Ümmet sarxillari. Adil podsho Nuriddin Zengi. Hijriya 511-yildan 569-yilgacha. Men İslamiyetdan burunqi ve keyingi podshohlarning tarixlarini o'qib chiqdim. To'g'ri yo'lda manga xalifalar va Umar ibn Abdulazizdan qilsa, adil podsho Nuriddindanmi izlari güzel birini ko'rmadim. İslam tarixchisi İbn Asir. U Şam diyarının Zinnati ve Salahiddin Eyyubi'nin ustazıdır. Müslümanlar Ömer ibn Abdülaziz'den keyin uningdek bir podshohni ko'rmagan bo'lib, ba'zi tarixchilar uning odilligi, diyonati va dono siyosati yuzasidan uni to'g'ri yo'lda mang'an xalifalarning 6-chisi deb atagan. Ko'pinchimiz tanimaydigan bu kishi Hittin Zepirining haqiqiy barpochisidir. Salahiddinni buyuk qo'mondon qilib yetishtirgan kishidir. Biz shundoq bir nur to'g'riliq so'zlaymizki, Allah musulmonlarning yurtlarini eng qiyin va qop-qorong'u zulmat ichida qolganda uning bilan yo'ritgan edi. Islom buyuki va turk qahramoni Nuriddin Mahmud Zengilar davlatining eng ko'z ko'ringan shaxslaridan biri bo'lib, uning hayot safari islomga yordam berish va uning bayrog'ini yuqori ko'tarish yo'lida ahli salib va ubaydiylar, Fatimiylar davlatiga qarshi uzoq mezgillik jihad qilish bilan to'lgan. Nuriddin Mahmud Hijriya 515-yili Shavvolning 17-kuni, milodiya 1118-yili 11-fevral yakshanba Alepda tug'ilgan. U cho'ng mujohid Imaduddin Zengining ikkinchi bolasi bo'lib, u Alep va Mosul qatorliq joylarning hukmdori bo'lgan dadasining tarbiyasi ostida cho'ng bo'lgan. Qur'on, chavandozlik ham o'qiy aytishni o'rgangan. Nuriddin aqlli, shijoatli, oliy himmatli, to'g'ri niyatli, hurmat sazovor va diyonatli kishi edi. Nuriddin xalqining manfaatiga ko'ngil beradi. U tijoratchilardan elinadigan boj soliqni bekor qilib o'tgan va sahro arablarga o'xshash hojilarning yo'lini to'smasligi uchun yerlarni suyrg'al qilib bergan. Sham zaminini mustahkamlab shoirlarga mudofaa tomirini solgan va ko'plagan madrasalarni qurgan. Adiliya, Nuriya va Darul Hadis madrasalari shuning jumlasidandir. U tunji bo'lib hadis madrasasi qurgan kishi hisoblanadi. Nuriddin Musulda Nuriy jamiasini qurgan. Shundoqla yo'l bo'ylariga karvon saroylarini solgan. U kamtar, surlik, ig'ir besiq kishi edi. Ulamolarni hurmatlaydi ham o'zimi Hanafi mazhabida faqih bo'lib, har haftada 4 kun faqihlarning o'zining huzuriga kelish uchun o'ltiradi. Kishilarning xohlagancha uning huzuriga kirib chiqish uchun qo'l ostidagilarni ularni to'smaslikka buyurdi. Faqihlar o'zlariga mujmal bo'lib qolgan masalalar haqida uningdan so'raydi. U kishilarning o'qib foydalanish uchun nurg'un kitoblarni vaqf qilgan edi. İmam İbn Kesir u to'g'risida mundoq deydi. U Alloh uningga rahmat qilsin. Xati chiroyli, diniy kitoblarni ko'p o'qiydigan, sunnatga ergashadigan, namozlarni jamoat bilan o'tashga ahamiyat beradigan, Qur'onni ko'p tilovat qiladigan, yaxshi ishlarni qilishni yaxshi ko'radigan, iffetlik, o'zi va oilasiga yemak-ichmak va kiyim-kechaklarda chiqim qilishda ixtisosli kishi ediki, uning zamonasidagi faqirlarning eng to'yimi o'zlariga chiqim qilishda uningdan ustun turadi deyilgan. U dunyo yig'maydi va uning cho'ngmi bilmaydi. G'azablangan va norozi bo'lgan chog'larda og'zidan qat'iy yomon so'z chiqmaydi. Kim so'z ig'ir besiq edi. Bir kuni u hamrohlarining biri bilan otliq ketyotdi. Bu chog'da quyosh nuri u ikkisining dumbasiga, ikkalarining soyasi bo'lsa oldiga tushyotdi. Ikkisi soyasiga yetilmayotdi. Birdamdan keyin ikkisi qaytdi. Bu chog'da u ikkisining soyasi ularning orqasiga o'tib qolgan edi. Ozroq o'tgandan keyin Nuriddin etini titrab turdi. Soyasi bo'lsa uningga erishyotdi. Shuning bilan o'rmonlarga mening bu soyani nimaga o'xshatganimni bilamsan? Men uni dunyoga o'xshatdim. Dunyo o'zini qo'llashgan odamdan qochadi. Uningdan qochgan odamni qo'llaydi degan. Mana bu voqelik uning dunyoga qiziqmaydiganligiga va qalbining uyg'oqligiga dalolat qiladi. Nuriddin cho'ng bir davlatni qurish va idora qilishda uni ashundoq katta muvaffaqiyatga erishish imkoniyatiga ega qilgan bir qancha sifatlar bilan sifatlangan bo'lib, ular zimmasidagi mas'uliyatni tunish, masalalarni aqliy yo'l bilan hal qilishga tayinish va xarakterining kuchlikligi qatorliqlar. Shuningdek, uning boshqalarga tepilmaydigan harbiy jihatdagi alohidliklarga ega bo'lishi uni zamonasiga eng katta qo'mondonlardan qilgan va kichik qo'shinni Iroq sharqidagi eng zo'r harbiy kuchga aylantirish imkoniyatiga ega qilgan. U yana eng yaxshi harakatchi bo'lib, diniy maqsadlarga xizmat qildirish maqsadida
At to'pi o'ynashni yaxshi ko'radi ham ov ovlash bilan shug'ullanadi. U taqvodor, ilmni suyadigan, ulamolarni hurmatlaydigan kishi edi. Ish beshidagilarni nihoyat ko'ngil qo'yib tollaydi. U adliya organlariga to'liq mustaqillikni bergan edi. Ham davlatdagi chong amaldorlarni sotlash uchun Oliy sud mahkamasining o'rnida turadigan Darul Adlni qurgan edi. U odillikni qo'g'lashadi va ijtimoiy jihatdagi farqlarga qaramasdan zolimdan mazlumning haqqini ilib beradi. Shuningdek, yana xalq uchun bo'lgan ijtimoiy xizmatlarning kafolatiga ega bo'lishiga eris edi. Nuriddin 30 yoshida amirlikni topshirib olgandan tortib, toki vafot bo'lgan kungacha nishoni aniq fikr ochiq bo'lgan edi. Chunki uning zimmasida tajovuzchi ahli salaflardan musulmonlar zaminini ozod qilish uchun jihad qilish majburiyati bor edi. Bu majburiyatning avvali bo'lsa Quddusni ozod qilish va kishilarga amirlik ato qilish edi. U ahli salaf ustidan g'olib kelishning faqatla uzoq muddatlik va mushaqqatli jihatdan keyin amalga oshadiganligini tunib yetgan edi. Bu jihat hal qilg'uch kishini yaqinlashtiradigan orqa-orqadan bosilmoqchi bo'lgan qadamlarda nurg'un qurbonliklarni o'z ichiga oladi. Birinchi qadami bo'lsa dadasi Imoduddin Zangi musulmonlar zamini bilan o'zaro kelishib ketgan Raha kenizligini ozod qilgan chog'da boshlab qo'llagandi. U buninglik bilan davlat ichki zaminlarini tozalash va ahli salaflarni dengiz sohil tarafga qistash imkoniyatiga ega bo'ldi. Endi u ikkinchi qadamni bosishi kerak edi. Shuning uchun u o'zaro birlashish siyosatining yo'lini soldi. Bu siyosat oldi bilan Sham zaminini birlashtirish, ondan davolg'ishlar va hukumatsizlikning dardini tortayotgan Misr bilan Shamni birlashtirish, ondan keyin ahli salaflarni bu rayonlardan qo'g'lashni o'z ichiga oladi. Uning nazarida birlashtirish birli vaqtda salaflarni birlashtirish bilan Misrni birlashtirishni o'z ichiga oladi. Salaflarni birlashtirish bo'lsa Sham bilan Misrni bir hokimiyat ostida birlashtirish edi. Nishonni birlashtirish bo'lsa, musulmonlarni ahli sunnatdan iborat bir mazhab bayroq ostida to'plash edi. U jihatga cho'kkan sari va vaqt o'tgan sari bu siyosatning to'g'riligiga bo'lgan ishonch oshadi. Uning bu siyosatni ishga oshirishga roli bo'lsa, siyosiy faoliyat bilan saf va nishonni birlashtirishga xizmat qiladigan harbiy yurishlarning o'zaro birlashishidan iborat edi. Lekin ishlar ichki jihatda davomli muqomalat surmadi. Chunki bu vaqtda islom dunyosida o'zaro raqobatlashadigan kuchlar ko'p edi. Bu raqobatlashish ba'zi keskin va shiddatli bo'lib ketadi. Lekin ahli salaflarning xatiri ko'p vaqtlarda islomiy kuchlarning o'zaro ixtiloflari va raqobatlarini tashlashiga turtki bo'ladi va ba'zi islomiy kuchlar go'yoda din dushmanlariga qarshi kuchini birlashtirish uchun vositachilik rolini o'ynaydi. Buning misoli Hijriya 560-yili, milodiya 1164-yili Nuriddin bilan Seljuqiylar sultoni Qilish Arslon orasida qattiq ixtilof yuz bergan chog'da bo'lgan voqelik bo'lib, bu ixtilof ularni urushga va o'zaro adovatga olib borgan edi. Bu ishning xabari Misrga yetib borganda Fatimiylar davlatining vaziri Salih ibn Ruzzik Qilish Arslonga uni ixtiloflashdan to'sib va Nuriddinga qo'shilishga ham agishga nasihat qilib xat yozgan edi. Rumlarning Nuriddinni ahli salafga qarshi jihad qilishdan qaytarish uchun Qilich Arslonni kishi ko'ritish orqali qo'zg'agan fitnaning o'tini o'chirishda bu xatning roli bo'lgan edi. Hijriya 562-yili, milodiya 1166-yili Manbijin hokimiyati G'ozi ibn Hassan o'z vaqtida uning Manbijning hokimligiga tayinlangan Nuriddinga qarshi isyon ko'tardi. Shuning bilan Nuriddin uningga qo'shin avatdi. Bu qo'shin uni muasirga elib, ondan uni Manbijdan chiqarib o'tdi. Nuriddin Manbijning hokimligini qirinishi Qutbiddinga topshirdi. Qutbiddin Yanal ibn Hassonni Manbijni boshqarishga tayinlagan edi. Yanal ibn Hassan odil, xalqiga ihson qiladigan, yurish turishi obdan va yaxshi kishi bo'lib, u Manbijning hokimligida toki milodiya 1177-yili, Hijriya 572-yili Salohiddin Ayyubi uningdan Manbijni olg'isha qo'ytirgan edi. Diyarbakir va Hasan Kayfining ko'p qismi ortiq o'g'li Soqman o'g'li Davud o'g'li Faxriddin Arslonning hukmronligi ostida edi. U Hijriya 562-yili, milodiya 1166-yili tuyuqsiz kasal bo'lib qoldi. U o'limni yaqinlab qolganini his qilib, Nuriddinga kofirlarga qarshi jihad qilishda o'zaro hamkorligimiz bor. Men sizning bu hamkorlikni o'g'lim bilan saqlab qo'yishingizni umid qilaman deb xat yozdi. Uzoq o'tmay Faxriddin Arslon vafot bo'ldi. O'rniga o'g'li Muhammad chiqdi. Nuriddin uni himoya qildi va qo'g'didi.
Musul hükümdarı Nuriddin'in qırınışı Qutbuddin Mevdud Fakhriddin Aslan'ın zımınlarını özünün zımınları qetebilişini təmin qilib, bu maqsını işqa sürüş üçün qoşunmağın uzğandı. Şunun bilan Nuriddin boşqa ciddi qarab qırınışı Qutbuddin'a, "Əgər sen onun yurtunu nişan qılğan bolsan, seni mən məcburi tusuman" deb xat yazdı. Şunun bilan Qutbuddin iradəsi yandı. Ja'bar qal'asi deydigan bir qal'a bar edi. Bu dal Imaduddin Zengi suiqasd kuchirgan qal'a edi. Bu qal'a intayin puxta va mustahkam qal'alardan bo'lib, sharqiy tarafi Furat daryosiga qaraydi. Bu qal'a Shahabuddin Malik ibn Ali ibn Malik Aqlining hukmronlik qasidi edi. Bu qal'aning Nuriddin hukmronlik qiladigan joylarning orasida bo'lishi uning urush va tinchliklarida tayinlagan bahs uchun tahdid manbasi bo'lib qolgan edi. Nuriddin bu qal'ani elishni iroda qildi. Shuning bilan u isbotlashlardan Bani Kilabni qal'aning sohibiga buktirma qo'yishga belgiladi. Buningga Aqlining o'g'i chiqish uchun qal'adan ayirish to'g'ri kelib qoldi. Shuning bilan milodiya 1168-yili, hijriya 563-yili Rajab oyida Bani Kilab uni tutib Nuriddinning qashiga olib keldi. Nuriddin uni ko'tarib oldi va yaxshi muomala qildi. Shundaqla qal'ani o'ziga o'tkazib bersa, uning qonunlik va yerlarni sug'urg'alik berdaligini aytdi. Lekin u bunga ko'nmadi. Shuning bilan Nuriddin qattiq qo'l bo'lishga o'tdi va uning tahdid soldi. U bunga ko'nmadi. Shuning bilan u Amir Fakhriddin Mas'ud ibn Ali Za'franning qo'mondonligi ostida qal'aga qo'shin mang'izdi. Bu qo'shin qal'ani bir mezgil muhosaraga elib, hech qanday natijaga erisholmadi. Shuning bilan Nuriddin ularga yana bir qo'shinni yordamga berdi va butun qo'shinga Ibn Daya ismi bilan tonish bo'lgan Majduddin Abu Bakrni amr qildi. U Nuriddinning emildishi va uning amallarining eng so'nggi edi. Majduddin qal'ani muhosaraga oldi, lekin yana foydasi bo'lmadi. Shuning bilan qal'a egasiga yumshoq qo'llik qilishini tutdi va uningga Nuriddinning qal'aga bedel elishni va qal'ani saqlab qolish uchun o'zini xatarga tutib bermasligini aytdi. U Majduddinning so'zini qo'lga ko'rib, qal'ani topshirib berdi. Uning o'rniga Surid va uningga tava joylarni, Alep bilan Babu Baza arasidagi Malahani ham naq 20 ming dinarni oldi. Bu nihoyat katta so'rg'onlik edi, lekin uningda qal'a yo'q edi. Mana bu Bani Malik Aqlining qal'aga qarta qilgan eng oxirgi ishi edi. Aqliga sana qaysi vakit suyimlik va yaxshi, Suruch va Shammu yak qilami deyilganda, u bular ya'ni Suruch va Sham nihoyat ko'p mulk, ammo biz shon sharaf va kuch-quvvatdan qal'a bilan tanla ayrildik degan edi. Ümmet sarxillari Adil Podsho Nuriddin Zengi Davomi Hijriya 566-yili, milodiya 1169-yili Nuriddin ko'p qiyinchiliklarga yo'liqdi. Bu yili nihoyat zo'r ko'lamlik, uzluksiz va qo'rqinchli yer tavrash yuz bergan bo'lib, kishilar buningga o'xshash yer tavrashni ko'rib boqmagan edi. Bu yer tavrash Sham, Jazira, Musul, Iroq qatorliq ko'p qism joylarda yuz bergan edi. Eng qattiqi Shamda bo'lgan bo'lib, Dimashq, Balabak, Humus, Hama, Shayraz, Bahrayn va Alep qatorliq ko'plagan joylar vayron bo'lib, tomlari va qal'alar o'lib tushgan edi. Uylar o'rilib, son-sanoqsiz kishilar jindan ayrilgan edi. Nuriddin bu xabarni olgandan keyin Balabakka o'rilib tushgan tom va qal'alarni qaytarish uchun mandi. U Balabakka yetib borganda uningga boshqa yurtlarning tomlari va qal'alarining vayron bo'lganligi ham u yurtlarning kishilaridan ayrilib qolganligi xabari yetib keldi. Shuning bilan u Balabakka uni qayta quradigan va saqlaydigan odam belgiladi va Humus qarab yo'l oldi. U yerda Balabakka qilgan o'xshash odam belgiladi. Ondan ama uningdan keyin Bahraynga bordi. U ahli salaflarning boshqa yurtlarga tegish qilishidan qattiq nazar aylatdi. Ondan u Alep shahriga keldi. Bu yerda boshqalarga o'xshamagan darki yer tavrash asoratlarini ko'rdi. Chunki yer tavrash Alepni butunlay vayron qilib o'tgan edi. Yer tavrashdan aman qolganlarning qo'rqinchi yuqori chekayotgan bo'lib, ular qayta yer tavrashdan ansirab turollarga qaytishga fitnalangan edi. Shuning bilan Nuriddin ularni shahar sirtiga o'rlashtirdi va uni o'zi bevosita qayta qurishga mas'ul bo'ldi. Taki shaharning tomlari va jamoalarini mustahkamlab bo'lguncha ish mushundaq davomlashdi. Ahli salaflarning yurtlariga kelsak, yer tavrash u yurtlarni o'xshashlar vayron qilayotgan bo'lib, ular Nuriddinning o'zlarining yurtlariga hujum qilishidan ham o'zaro bir-birini ansirab yurtlarni qayta qurish bilan oldirash edi. Nuriddin yer tavrash vayron qilayotgan joylarni tuzashdan bekor bo'lay deb turishiga ko'nglini buzilgan yana bir ishni angladi. Uning qarindoshi Musulning hukmdori Zengi o'g'li Qutbuddin Mavdud Musulda vafot bo'ldi. U o'zidan keyin
keyin Amirlikning cho'ng o'g'li Imaduddin Zangi ikkinchiga vasiyat qilgan edi. Lekin vafot bo'lishdan ilgari boshdagi vasiyatidan yenib, Amirlikning kichik o'g'li Sayfiddin G'ozi ikkinchiga qilishni vasiyat qildi. Buningdek sabab bo'lsa, davlat ishlariga riyosatchilik qiluvchi bosh vazir Faxriddin Abdul Masihning aralashilishi edi. U Imaduddin Zangini yomon ko'rdi. Chunki Imaduddin Zangi tog'asi Nuriddin Zangining uning nazaridagi o'rnining yuqorligi sababli uningga bo'ysunadi va u Nuriddinning qizining yo'ldoshi edi. Shundaqla Nuriddin Abdul Masihni yomon ko'rdi va o'chkiratdi. Ilg'ori o'g'li Isamiddin Temirtoshning qizi Sayfiddin ikkinchisining onasi xotin Faxriddin Abdul Masih bilan amirlikni Imaduddin Sayfiddinga elib berishga birlik qilib olgan edi. Shuning bilan Qutbiddin Mavdud vafot bo'lganda, uning o'g'li Imaduddin tog'asi Nuriddinning qiziga tog'asining uning amirlikni o'z qo'liga olishiga yordam berish uchun unga yordam so'rab keldi. Nuriddin Faxriddin Abdul Masihni uning xalqqa tutgan qattiq qo'l siyosati, zolimligi va cho'ngchilik sababli yomon ko'rdi. Nuriddin Faxriddin Abdul Masihning qarinishining o'g'lining ishida o'z beshinchilik qilganini uqqandan keyin qarinishimning bolalarining ishini o'rlashtirishga men naqliq dedi va qarinishiga ozod etdi. Ozod etish oyoqlashgandan keyin u chavandozlarning sarxillardan cheklangan bir guruhni tanlab, tizginlikda Xoburga yurish qilib, Xoburning hamma joylaridan va Nusaybini oldi. Ondan Nusaybinda turib askar to'pladi. Uning qishiga qora o'g'li Nuriddin Muhammad kelib askarlari texim ko'paydi. U o'zining askarlarining ko'p qismini chegarasini qo'g'dash uchun Shamga qo'yib qo'ygan edi. Shunday qilib askarlar yig'ilgandan keyin u Sinjarga yurish qilib, uni munosirga oldi va manchanoqlarni tiklab uni bo'ysundirdi. Ondan u yerning hukmronligini qarinishi Qutbiddinning o'g'li Imaduddinga topshirdi. Nuriddinga Musuldagi amirlardan ularning uningga bo'lgan toatini bildirib va uni milkka kelishga chaqiriq qilib maxfiy xatlar kelgan edi. Shuning bilan Nuriddin Musulga yurish qilib Balad shahriga keldi va Dajli daryosining sharq tarafga kesib o'tib, yo'lni davom qildi. Ondan Musulning sharq tarafidagi Ninava qo'rg'oni tushdi. Dajli daryosi Ninava qo'rg'oni bilan Musulning orasida edi. Sayfiddin bo'lsa Izziddin Mas'udni Amazon, Jibal, Ozarbayjon, Asfahan, Ray va shu yerlarga qarshi xalqlarning hukmdori bo'lgan Atabek Shamsiddinga taqsim Nuriddinga qarshi yordam qilib avatgan edi. Shuning bilan Shamsiddin Nuriddinga uni musulmonga chiqishdan to'sib elchi avatdi. Nuriddin buningga e'ron qilmadi va elchiga bundoq dedi: "Sen xo'jayiningga deb qo'y. Men qirinishimning bolalarining ishiga sendan loyiqroq. Sen bizning aramizga kirib olma. Ularning yurtlarini tuzashdan bekor bo'lganda sen bilan Ramazonning qo'yqi oldida so'zlashaman. Chunki sen mushundaq katta mamlakatga hukmronlik qilib turuqliq, chegaraga sal qarab go'zinlar bisib kirdi. Menga kelsak, mening davlatim sening davlatingning to'rtdan birichilik turib, kuchli Avropaliklar bilan urushib, ularning yurtlarining ko'p qismini oldim va podshohlarni asir qildim. Men uchun sana sukut qilib turish bo'lmaydi. Chunki bizga sen sal qaragan joylarni qo'g'dash va musulmonlardan zulmni yo'qish vojibdir. Shuning bilan Nuriddin Musulni muasirga oldi. Musuldagi amirlar isyon ko'tarish orqali Faxriddinni tark etishga va Musulni Nuriddinga topshirib berishga bel bog'ladi. Faxriddin bu ishni o'qib Nuriddinga uning Musulni Sayfiddinning hukmronligi ostida qoldirish, o'zining meliga va janiga amonlik berish bedliga Musulni uning topshirib berish to'g'risida kengashga odam avatdi. Nuriddin buni qo'shildi va uningga bu ishning bedliga uni o'zi bilan birga Shamga kuzg'onligi va uningga uni rozi qildik suyurg'anlik burdaligini shart qildi. Nuriddin Musulni topshirib oldi va qal'aga bir sir qo'rquvdan kirdi. Chunki uningga Abdullah Masihning uning qarshi isyon ko'targanligi xabari yetib kelganda, u Musulga faqat Musuldagi eng mustahkam o'rindan kirganligiga qasam qilgan edi. U Musulni olgandan keyin u yerdagi baliq tijoratchilardan elingan boj seliq tizimi va uningdan boshqa narsalarni yo'q qildi. Nusaybin, Sinjar va Xobur qatorliq joylarda shunday qildi. Uning bu ishi o'zining hukmronlikka qarshi yo'lga bo'lgan yurtlarda qilgan ishiga o'xshaydi. U Musulni muasirga elayotgan chog'da uningga Abboslarning xalifasi Hasan ibn Yusuf Mustazi bi Amrillah uning ko'rsatgan xizmatlarini olqishlash uchun uni tortiqlab bir ton kelgan va uni kiygan edi. Musulni olganda u kiyimni qarinishining o'g'li Sayfiddinga kiygizdi va uni o'zi musullik chog'da Nuriy jamoasini qurishga buyurdi. Ham o'zi jamoasini mo'sh bo'lgan o'ringa berib, u yerni ko'rdi va Abu Hozir masjidining munoriga chiqib, u yerdan jamoaning o'rniga ko'z yugurtib, ko'rgan o'ringa ash o'ringa qo'shni bo'lgan uy va do'konlarni qo'shib o'tishni va ulardan birasining egillarining roziligi olmasligini buyurdi. Ondan Shayx Mulla Muhammadni jamoani sayishga mas'ul qildi.
Şeyh Molla Muhammed Salih yaxshi kishilardan bo'lib, yerlarni egildirdan yuqori bazda setib oldi va jamiyani soldi. Nuriddin Musulda 4 oy turgandan keyin Sham qaytdi va o'zi bilan birga Faxriddin Abdulmasihni elib oldi. Ham uning ismini o'zgartirib Abdullah deb atadi. Uningga cho'ng suyurg'anlik berdi. Nuriddin davlat ziminining ko'p kengayib ketganligini his qildi va u ahli salaflarga qarshi jihad bilan mashg'ul bo'lg'achqa, davlatning orqachilar va chet yaqinlari bilan tijorat aloqalashib qiladigan bir vosita haqida o'ylashga boshladi. Hijriya 567-yili 567-yilga kelganda u Shamda aloqachi kaptar ishlatdi. Bu kaptarlar yirik joylardan o'g'illarga uchib kelayotdi. Bu kaptarlarni davlatning hamma joylariga ishlatishni yo'l qo'ydi. Nuriddin Mulayh ibn Liyon Armaniyni Arabga qo'shni bo'lgan Durubning hokimligiga tayinlagan edi va uningga cho'ng suyurg'anlik bergan edi. Nuriddinga nimishqa Mulayhini tayinlayla ham uningga Sham suyurg'anlikqa berila deyilganda, ularga men uning millati bilan bo'lgan urushda uningdan foydalanaman va uning qo'shni bo'lgan yurtlarga tajovuz qilishdan to'sish uchun uning qarshisida turgan bir bo'lik askarimni o'rlashtiraman deb javob bergan edi. Mulay Nuriddin sodiq bo'ldi. Uningdan ayrilmadi va Nuriddinning ahli salib bilan bo'lgan urushda uning hamdamdi bo'ldi. Nuriddin buning qarshisida uning bilan qo'shni bo'lgan Arman va Rum urushlarida yordam berdi. Adana, Mesis, Tarsus shaharlari Konstantinopolning hukmdori bo'lgan Rum podshohining qo'lida edi. Bu shaharlar Mulayhining yurtlariga qo'shni bo'lganlikdan Mulayhi bu shaharlarni oldi. Shuning bilan Rum podshohi Hijriya 568-yili, milodiya 1172-yili uningga nihoyat ko'p qo'shin mang'izdi va bu qo'shinga yaqinlardan bo'lgan cho'ng harbiy olimlarning ba'zilarini bosh qilib bitdi. Shuning bilan Mulayhi ham uning bilan birga Nuriddinning bir bo'lik askarlari ular bilan uchrashib jang qildi. Ular botirlik va chironchilik bilan jang qilib, Rumliklarni mag'lub qildi. Ularning orasida o'lganlar ham asirga tushganlar ko'p bo'ldi. Shundaqla Mulayhining sha'ni shavkati eshib, Rumliklarning bu yurtlardan umidi uzildi. Mulayhi Nuriddinga olgan g'animatlarning ko'p narsalarni va asirlar orasida ularning mashhurlari va cho'nglaridan 30 kishini avatdi. Orqadan Nuriddin bu narsalarni bir qismi xalifa Mustazi bi Amrullohga avatdi. Yuqoriqilar Nuriddinning isboqlashgan kuchlik ichki birlik qurish yo'lidagi jihodi va ko'rsatgan tirishchiliklarning bir qism ko'rinishlari bo'lib, bu birlikning turki odillik va barobarlik edi. Ular Allohga iymon etish va uning yo'lida jihad qilish edi. G'oyasi din dushmanlariga qarshi urush uchun musulmonlar kuchining hammasini bir yerga to'plash edi. Hijriya 568-yili, milodiya 1172-yili Nuriddin Qilich Arslan bilan urushib, Malaniya, Sivas, Aqsaroy, Kibson, Bahansi, Marash va Mirazban qatorli joylarni oldi. Ondan uning bilan musuliyalashib, uningga g'azotga askar chiqarish bilan o'ziga hamdam bo'lishni shart qildi va uningga sen Rumlar bilan qo'shna, qo'lingda musulmonlar ziminining cho'ng bir parchasi turuqliq, ularga qarshi urush qilmayapsan. Sen cho'qim men bilan birga urush qilishing kerak dedi. Ondan ikkisi musulmonga birlik keldi. Nuriddinning sharq chegarasidagi bazada ishlar muqimlashgandan keyin Shamga ketdi va mashtum burun uningga Bag'dodning xalifaning Nuriddinning Musul, Jazira, Erbil, Axlat, Sham hamda Qilich Arslanning yurtlari va Misr qatorliq diyorlarning hukmroni ekanligi ma'lumlangan yerlikni ko'tarib bir elchi keldi. Nuriddin Mahmudning Salohiddin Ayyubiy bilan bo'lgan munosabati uning hayotidagi yorqin ko'rinishlarining biri. Chunki Nuriddin Salohiddinni kichik vaqtidan tortib tarbiyalashni o'z ustiga olgan bo'lib, Salohiddinga ota va ustozning o'rnida edi. Uningga jang mahoratlarini mashq qildirdi va Alloh yo'lida jihad qilish sevgisini so'ndirdi. Keyin Nuriddin uni lashkar boshliq qilib tayinladi. Ondan uning tog'asi Asaduddin Shirkovning amasligida ahli salibdan yordam talab qilgan Zarg'amga qarshi Misr vaziri Shavirning tatbiqi bilan Misrga avatdi. Tog'asi Asaduddinning g'alabasi va vafatidan keyin Salohiddin garchi o'zi sunniy musulmon bo'lsa-mu, Misrda Ubaydi Fatimiylar davlatining vazirligini o'z ustiga oldi. U Ubaydi davlatini yo'qotib, Nuriddinning o'zining mutlaqo musulmonlarning orzusini ishga oshirdi. Misr va yana bir qatim sunniy davlati bo'ldi va mashriqqa yangidan nur chashdi. Fatimiylar davlati yiqilgandan keyin Nuriddin bilan Salohiddinning munosabati asosan yaxshi bo'lgan edi. Buning bir dalili Salohiddin Nuriddinning Misrdagi vakili va qo'shinning qo'mondoni bo'lish bilan Abbosiylar xalifaligining chaqiriqiga ovoz qo'shish kerakligi to'g'risida Nuriddindan o'zi kelgan farmonni ijro qildi. Shunday turuqliq bu yaxshi munosabat uzoq o'tmay tadrijiy yiriklashib ketdi.
Undaqda Nuriddin bilan Salahiddinning munosabatning yiroqlashib ketishiga sabab bo'lgan omillar nima? Ba'zi tarixchilar bu yiroqlashib ketishlik sabablarini eshitib beradigan ko'z qarashlarni o'tirib qo'ygan. Ulardan biri shuki, Asaduddin Shirkoda Misr hukmronlik qilish istiki paydo bo'lgan bo'lib, bu istikini yashirmaylik qilmasdan balki davomli so'zib beradi. Natijada Nuriddin ranjidi va uning bu istiki sababli undan andish qildi. Lekin biz siyosiy ko'z qarashni o'xshamaslikka Nuriddin bilan Salahiddinning munosabatining yiroqlashish sabablarining eng muhimlaridan biri deb qaraymiz. Chunki Nuriddin Shamni ahli tarafga qarshi urushning markaziy o'rni deb qaraydi. Misrni bo'lsa zapas odam kuchi va jihad chiqimlarini to'playdigan moddiy ta'minot manbasi, Baytul Muqaddas davlatini yo'qotishning tayyorlik qadami qatorida ko'radi. U faqat mushu maqsadni dastlab Misrni qo'rish uchun jihad qilgan edi. Ammo Salahiddin Iroq sharqidagi musulmonlar ahli salif va Vizantiniyadan iborat uch kuch orasida Misrni deb bo'layotgan talash-tarashning natijasida bu yurtning o'z navbatida harbiy yurishlardagi markazga aylanganligiga ishonadi. Siyosiy ko'z qarashga bu o'xshamaslikning natijasida bu ikkilarning birining ishtirokida yana biriga qarshi holatda ifodalanadi. Menda Islam Story Toy tarjimada izchi. Ümmet sarxillari Qudus Fatihi va Yettin urushining qahramoni Salahiddin Ayyubi. Hijriya 532-yildan 589-yilgacha. Alloh bilan qasamki, Masjid-i Aqsa ishg'oliyatda ekan, men kulishgimi Allohdan oyo qilyapman. Salahiddin Ayyubi. U Misr va Shamdagi Ayyubiylar davlatining quruvchisi. Allohning diniga yordam beruvchi podsho Abul Muzaffar Yusuf ibn Ayyub ibn Shazi ibn Marvan bo'lib, chavandoz, botir qahramon va insoniyat tunigan eng ulug' qo'mondonlarning biridir. Uning do'stlaridan burun dushmanlar bo'lgan ahli salaflar va uning tarjimaholini yozuvchilar uning isil axloqiga guvohlik bergan. U haqiqatan islom yetishtirib chiqqan gigant bir obrazning birdan-bir namunasidir. U bo'lsa Quddusni ahli salaflardan ozod qilguvchi va Yettin urushining qahramoni Palvon Salahiddin Ayyubidir. Salahiddin Ayyubining o'sib yetilishi. Salahiddin Ayyubi Hijriya 532-yili, milodiya 1138-yili Iroqning Tikrit shahrida bir kurd oilasida dunyoga kelgan. Uning dadasi Amir Bahruz tarafidan Tikrit qal'asining hokimi bo'lgan. Uning tog'asi Asaduddin Shirko Musulning hukmdori Nuriddin Mahmudning qo'shinidagi cho'ng qo'mondonlarining biri edi. Ajablanarli biri shuki, Salahiddin Yusuf ibn Najmiddin Ayyub ibn Shazining tug'ilishi dadasining Tikritdan chiqib ketishiga majburlanayotgan mezgilga to'g'ri kelib qolgan bo'lg'achqa, dadasi uni shumliqning bisharati deb qaragan. Uning huzuridagilarning biri uningga bu voq shuhrat qozongan bir katta podsho bo'lib ketamdi, texi sen nima bilasan degan edi. Keyin Najmiddin Ayyub oilasini elib Tikritdan Musulga ko'chib bordi. Musulga berib Imodiddin Zangining uyiga mehmon bo'lib tushdi. Zangi uni hurmatlab qarshi oldi. Shundan keyin shogirdlik Salahiddin u yerda sog'lom o'sib yetilib, ishlarga yorug'dek holga keldi. Ondan chavandozlikda tarbiyalanib, qurol ishlatish jihatida mashg'ullandi. Jihadni yaxshi ko'rib cho'ng bo'ldi, hamda yana Qur'on Karim o'qidi. Hadis sharif yozladi va arab tilini o'rganaliganicha o'rgandi. Misrda vazir bo'lishi. Salahiddin kelishdan burun Misr Fatimiylar davlatining qarorgohi edi. Bu vaqtda Misr turk mamlukiylar, Sudanliklar va Marokashliklardan iborat xilma-xil guruhlar orasidagi ichki to'qinishlarning bulang-to'lang nishoni bo'lib qolgan edi. Misr tilini bir qilib olgan bir qism vazirlarning tizgilishiga uchrab, qisqa muddat ichida ko'plagan Fatimiylar xalifaligining kayni-kaynidan olmish shodisida kelib chiqqan qolayimqonchiliklarning dastidan vaziyat muqimsiz edi. Ahli salaflar Misrga ko'z tikib turadi. Shuning bilan qo'mondon Nuriddin Mahmud bu ixtiloflarni ko'rib, shundaqla Xristian Qudus podshohining Misrni beslashga ko'z tikkanligini his qilib, Asaduddin Shirkoning qo'mondonligi ostida Dimashqdan Misrga bir qo'shin avatidi. Shirko uning jiyani Salahiddin yordamchi bo'ldi. Ahli salaflar Asaduddin Shirkoning kelganligini bilib, Misrni tashlab qochdi. Asaduddin Misrga kirdi. Shuningdan keyin Salahiddin Ayyubi uningga izbosar bo'lib, Misrda vazir bo'ldi. Manfaatparastlar va ochko'zlar tomonidan nurg'un suiqasdlar planlangan bo'lsa-mu, Salahiddin tashqi besimlar ustidan g'olib kelgandek, u suiqasdlar ustidan g'olib keldi.
Salahiddin Misrda Batiniya mazhabining tarqalayotganligini to'yib, kishilarni ahli sunna mazhabiga qaytarish uchun o'zi ko'ngliga pukkan o'zgarishga muqaddima ustida cho'ng ikki madrasa soladi. Biri Nasiriya madrasasi, yana biri Kamiliya madrasasidir. Oxirida Misrdagi butun huquq Salahiddinning qo'liga o'tadi. Hijriya 566-yili, milodiya 1171-yili Fatimiylar xalifasi Azid o'lgandan keyin Salahiddin ulamolarni Abbosiylar xalifasi Mustazini xalifa deb jakarlashqa, jumada uning uchun duo qilishqa, munbarlar ustida uning ismi bilan xutba o'qishga chaqiriq qiladi. Shuning bilan Misrdagi Fatimiylar xalifaligi oxirlashadi. Salahiddin xuddi oxirida Abbosiylar xalifini muqimlashtirgan Nuriddin Zangining rolini olgandek Misrga hukmron bo'ladi. Misr yana bir qatim islom xilofati tavalliga qaytadi. Misrda Salahiddin Ayyubiydan boshqa hukmron yo'q bo'lganlikdan Salahiddin Misrning xo'jasiga aylandi. Davlat qurish. Bu vaqtda Nuriddin Mahmud hayot edi. Salahiddin Nuriddinning o'ziga qarshi urush qilishidan ansirab turardi. Shunga u o'zining davlatini quradigan boshqa bir makon ustida o'ylanib, ba'zi yaqin odamlarni darhol Nuba, Yaman va Barqa qatorliq ellardagi ahvollarni tanqidlashga avatdi. Nuriddin Mahmud Hijriya 569-yili, milodiya 1174-yili vafot topgandan keyin ishlar Salahiddinga qoldi. Shuning bilan Salahiddin Misr va Shamni birlikka keltirishga harakat qilib, Nuriddinning vafotidan keyin Sham diyoriga qarab otlanib, Dimashqqa bordi va marhum Nuriddinning podshohlik taxtiga ko'zikish sababidan Shamda portlagan to'polonlarni o'ngishlikdan jiddiy hokimiyatni muqimmatga egilish uchun Shamda 2 yilga yaqin turib qoldi. U Dimashqni o'ziga qo'shgandan keyin Humus ondan Halabni egiladi. Shuning bilan Salahiddin Misr va Shamning sultoniga aylandi. Shuningdan keyin u Misrga qaytib, xususan Qoira va Iskandriyada ichki islohotlarni qildi. Salahiddinning hokimiyati texnik ko'p ellarga kengayib, janubda Nuba, g'arbda Barqadan boshlab, shimolda Armeniya diyorigacha, sharqda Iroqning jazira ellari va Musulgacha kengaydi. Salahiddin va jihad. Allah Salahiddinga rahmat qilgayki, uning qalbi jihad sevgisi bilan to'lib va jihadga o'tda qizg'in bo'lib, jihad muhabbati uning butun vujudini egallagan edi. Bu to'g'riliq Imom Zahabiy Siyar nomli kitobida mundoq degan: Salahiddin jihad qilib dushmanni yo'qotishda keskin irodali kishi edi. Undan burun undaq irodali kishining borligi anglanib boqmadi. U ana shu jihad uchun ayol bolalaridan va yurtidan ayrildi. Uning ko'ngli faqat jihodni tortadi. U faqat mujohidlarni do'st tutadi. Qozi Bahauddin mundoq degan: bir kishi Salahiddinga yaqinlashmoqchi bo'lsa, Salahiddin uni jihodga rag'batlantiradi va mundoq deydi: agarda bir kishi jihodga chiqqandan keyin hech qanday dinar va dirham xarjlamaydiganlikqa qasam ichib, faqat jihod va jihodga yordam berishga pul xarjlagan bo'lsa, u albatta qasamiga vafo qilgan bo'ladi. Qasami buzilmaydi. Her odamning bir g'oyasi bo'ladi. Insonning g'oyasining yuqori yoki tövelligi uni g'amga solgan ishga yaqin bo'ladi. Ibn Qayyim tövendiki so'zni xuddi Salahiddinni sifatlab aytgandek, ne'mat ishidagi kishi ne'matning qadrini bilmas. Xavf-xatarga oldini qilib, mushaqqatlarga bardosh qilsa, xushallik va huzur hosil bo'ladi. G'amsiz kishining xushalligi bo'lmas, sabrsiz kishining huzuri bo'lmas, jafo tortmagan kishining halovati bo'lmas. Salahiddinning butkul hayoti jihad bilan o'tgan bo'lib, bir g'azotdan qaytsa, yana bir g'azotga otlanadi. Bir urushdan qaytib, yana bir urushga mo'atdi. Ibn Asirning Al-Kamil fi Tarix nomli kitobida Salahiddinning tarjima holi 220 betni egallagan bo'lib, hamma bet jihadning bayoni bilan to'lib-toshgan. Yettin urushi nurli qalamlar bilan oltin qog'ozda yozilgandek, uning jihodi va fidokorligining shohid sifatida tarix xotirlangan urushlarning biridir. Ahl Salaf bilan bo'lgan urushi. Salahiddin Shamdagi nüfuzini kengaytirishga harakat qilayotganda, ko'pincha holda Ahl Salafni o'z peti qo'yib berib, ular bilan ilishishni kechiktirdi. Uning bu kechiktirishi uning irodasini bo'shab qolganligini darak bermaydi. Chunki odatda ular bilan ilishib qolsa yangilatdi. Hijriya 573-yili, milodiya 1177-yili 25-noyabr yuz bergan Montig Sard urushi qisman ahvol bo'lib, bu chog'da Ahl Salaf to'ydirma hujum qilgan edi. Salahiddin xatolashib, qo'shinning g'animatlarning orqasidan chepishiga chora bo'lmay qolib, qo'shin chechilib ketgan. Ondan Yerusalim podshohi Bolduvin 6 va Ernat kuchlari ham ibodatxon chavandozlari ularga hujum qilib, ularni yengib oladi. Shuningdan keyin Salahiddin Yevropa kuchlariga g'arbdan qaytarib hujum qilib, 575-yili, milodiya 1179-yili Marj o'yin urushida Bolduvin ustidan g'alaba qiladi.
Şundaqla keyinki yılımı Xalij Yaqub urushida g'alaba qiladi. Ondan keyin Hijriya 576-yili, milodiya 1180-yili Ahli Salib bilan Salohiddin o'rtasida tinchlik kelishimi tuzildi. Biroq Ahli Salib hujumlari yana qayta sodir bo'ladi. Buning turtkisida Salohiddin qaytarma hujum qo'zg'aydi. Ernat Qizil dengizdagi bir kema taraflar orqali musulmon azarga va Saud karvonlariga chiqilib, ig'vogarchilik qilg'achqa Salohiddin Hijriya 577-yili, milodiya 1182-yili Beyrutga hujum qilish uchun 30 kemadan tashkil topgan bir kema tarafni qurib chiqadi. Dal shu paytda Ernat Makka va Madinaga hujum qilganligi bilan tahdid soladi. Natija 1183-yili va 1184-yili Salohiddin Ernatning panogohi bo'lgan Kerak qal'asini 2 qatim muhosaraga oladi. Shuning bilan Ernat Hijriya 581-yili, milodiya 1185-yili musulmon hojilarning karvonlariga hujum qilish bilan javob qaytardi. Quddusning fath qilinishi. Hijriya 583-yili, milodiya 1187-yili Quddus podshohligining shahar qo'rg'onlarining ko'pinchisi Salohiddinning qo'liga o'tdi. Shundan keyin Hijriya 583-yili Rabiul Oxir oyining 24-kuni, milodiya 1187-yili 4-iyul Ittin urushida Salohiddin qo'shinlari Ahli Salib kuchlaridan g'alaba qozondi. Shu jangdan keyin Salohiddin va uning qardoshi Odilning qo'shinlari Janubiy Tripolni, Akka, Beyrut, Sayda, Yafa, Qaysariya va Asqalon qatorliq dengiz bo'yiga joylashgan butun shaharlarni ishg'ol qildi ham Latin Quddus podshohligining Yevropa bilan bo'lgan aloqasini uzib tashladi. Milodiya 1187-yili sentabr oyining oxirlarida Salohiddin qo'shinlari Quddusning qo'rishida. Quddusning kichik muhofizatchi qismi 60 ming kishilik qo'shinning bisimining Quddusni qo'llashga qurb yetmaydi. Natijada ular 6 kundan keyin taslim bo'ldi. Hijriya 583-yili Rajab oyining 27-kuni, milodiya 1187-yili 12-oktyabr Quddusning ishlari keng ochilib, Sulton Salohiddin Ayyubiyning seriq rangli bayrog'i Quddus ustiga qadaldi. Salohiddin Quddusga aholilarga ayni vaqtda Ahli Salib qo'shinlari taxminan shundan 100 yil burun Quddusni Misr hokimiyatidan tortib olgandiki, Quddus taklif qilgan muomalasidan ko'p siyliq va nihoyat muloyim muomala qildi. Odam o'ldirish, bulang-talang va cherkovlarni vayron qilish hodisalari yuz bermadi. Quddus podshohligi munqariz bo'lgandan keyin Rum Quddusni qaytarilish uchun 3-qatimliq Ahli Salib urushiga tayyorlandi-yu, biroq mag'lub bo'ldi. Ümmet sarxallari. Quddus Fatihi va Ittin urushining qahramoni Salohiddin Ayyubi. Davomi. Richard 1 va 3-qatimliq Ahli Salib urushi. Quddusning fath qilinishi 3-qatimliq Ahli Salib urushining o'rtaga chiqishiga turtki bo'ldi. Bu urushqa Angliyadan va Fransiyaning bir qism joylaridan g'arbda Salohiddin Beji deb tutilgan maxsus bir boj orqali pul mol to'plandi. Salohiddin Beji deb tonilgan maxsus bir boj orqali pul mol to'plandi. Urushqa shu vaqtdagi Yevropaning eng chong 3 podshohi qo'mondonlik qildi. Ular Angliya podshohi Richard 1, Fransiya podshohi Philip August, Germaniya podshohi Muqaddas Rum imperatori Frederick Barbarossa qatorliqlardir. Lekin bu oxirgisi safar jarayonida o'lgan bo'lib, qolgan ikkisi Hijriya 587-yili, milodiya 1191-yili qulidan ketgan Akka qal'asi tarafga to'plandi hamda u yerda ayollar va bolalarni o'z ichiga olgan 3000 musulmon mahbusni o'ttirdi. Milodiya 1191-yili 7-sentabr kuni Arsuf urushida Salohiddin qo'shinlari bilan Richard qo'mondonligidagi Ahli Salib qo'shinlari o'zaro giralashdi. Bu urushda Salohiddin mag'lub bo'ladi, ammo Ahli Saliblar qal'aning ichiga besib kirolmay sahilda qoladi. Ham Quddusni besish uchun qilgan urinishlarining unumi bo'lmaydi. Natijada 587-yili, milodiya 1192-yili Richard Salohiddin bilan Ramla ahdnomasini imzolaydi. Ahdnomaning talabi bo'yicha Xristian Yerusalim podshohligi Yafa bilan Sur orasidagi dengiz bo'yi joylarida asli keltirildi. Shundaqla Quddus xristian tavobchilar uchun echib berildi. Salohiddin Ayyubi bilan Richard o'rtasidagi aloqa harbiy to'qnashuvdan sirat shamandozlik va bir-birini hurmatlashning ulgusi edi. Richard qizib og'rib qolganda Salohiddin uningga o'zining maxsus ipini avatgan. Yana uningga yangi mevalarni va ichimlik sovutishda ishlatilishi uchun muzlarni avatgan edi. Shunaqla Richard Arsufda etini yuttirib qo'yganda Salohiddin uningga 2 kat avatgan edi.
Shunisi aniqki, Salohiddin bilan Richard yuzma-yuz qat'iy uchrashib boqmagan bo'lib, u ikkisi xat yoki elchi orqali aloqalashadi. Vafoti. Hijriya 589-yili, milodiya 1193-yili Salohiddin 57 yoshga kirgan edi. Biroq ahli salib bilan so'qishgan uzun jarayonda uningga yetgan herib-charchashlar uni alsiritib, bitob qilib qo'ygan edi. U Richardning ketganligini anglagan qadar Quddusda turdi. U Falastin rayonining ma'muriy ishlarini rad-etishni o'yladi-yu, biroq ahvol uning Dimashqqa berishini jiddiy talab qilgan edi. Shuning bilan birga urush qilib o'tkazgan 7 yil jarayonida dövlashib qolgan bir qator ma'muriy masalalar va tashkiliy ishlar uning Misr ziyorati va paradaj qilishini kechiktirishni taqozo qiladi. Shundaqla necha qatimliq urushlar vayron qilayotgan narsalarning o'rnini to'ldirish uchun texim ko'p tirishchilik ko'rsatishni talab qiladi. U bo'sh vaqtlardan foydalanib diniy masalalar ustida olimlar bilan kengash qiladi. Uning tonish bilishlaridan uni ko'rgan har qanday odam bir qarabla uning salomatligining nacharlashib ketganligini biladigan holatdami qoida shikarga chiqadi. U tez charchash va unutqoqlikqa mubtalo bo'lib qolgan edi. Hamda huzuriga kelgan kishilarning kutulishga mador qolmagan edi. Hijriya 589-yili Safar oyining 16-kuni, milodiya 1193-yili 21-fevral uningga seriq qizitim tegib, 12 kun qattiq og'rib qoldi. U ajalining yaqinlab qolganligini tushunib yetib, kasal og'riqlarga baturlarcha va tinch holda bardashib borgan edi. Hijriya 589-yili Safar oyining 24-kuni, milodiya 1193-yili 1-mart u sizlandi yotdi. Safar oyining 27-kuni 4-mart chorshanba kuni bomdod namozidan keyin Kulasaning imomi Shayx Abu Ja'far Salohiddinning oldida Qur'on o'qitib, u Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir, oshkor va yoshirini bilib turg'uchidir degan oyatga, Hashr surasi 22-oyat kelganda ko'zini ochib tabassum qildi va yuzi nurlanib ketdi. Abu Ja'far uning rost da'vat qilganini angladi. Ondan u Dimashq qal'asida Alloh taoloning huzuriga safar qildi. Qozi Fazil va tarixchi Qozi ibn Shaddad uning oxiratlik ishlarini bitirib qo'yish mas'uli bo'ldi. Dimashq xotibi uni yuvdi. Kishilar qal'aga yig'ilib uningga janozamiz o'qidi va uni qal'a ichiga dafn qildi. Cho'ng-kichik hammasi qayg'uga cho'mdi. Uning o'g'li Afzal Ali 3 kun ta'ziya bildirib o'ltirdi. Ali Misrdagi qarinishi Aziz Osman, Halepdagi qarinishi Zahir G'ozi, kerakli tog'asi Adil qatorliqlarga dadasining vafoti haqida maktub yo'llagandan keyin hammasi hozir bo'ldi. Ondan Salohiddinning qoldirgan mirosi hisoblanib 1 dinar 36 dirham chiqdi. Salohiddin uningdan boshqa hech qanday muqim mulkmi, ko'ch mulkmi qoldirmagan edi. Chunki u pul-mollarning ko'pinchisini sadaqa qilib sarf qilayotgan edi. Salohiddin qurgan davlat uningdan keyin uzun davomlashmagan bo'lsa-mu, Salohiddin musulmonlarning aniq Quddusni ozod qiluvchi deb sanaladi. Jangnoma va she'rlarda hatto arab davlatlaridagi vatanparvarlik tarbiyasi programmalarida uning obrazi o'rnak qilingan. Shundaqla yana uning tarjima hali to'g'riliq necha o'nlagan kitoblar tuzilgan bo'lib, uning obrazi gavdandirilib, opera, teatr va dramalar o'ynalgan. Salohiddin esil axloq va oliyjanoblikqa sal qaramay, musulmonlarning zaminlarini ozod qilish uchun dushmanlari bilan keskin elishadigan namunalik bir musulmon qo'mondonga misol qilinib kelmoqda. Manba Islam Story To'ri. Tarjimada Qaraxoni. Ummat sarxillari. Imom Navaviy va ilmga bag'ishlangan hayot. Hijriya 631-yildan 676-yilgacha. Nasabi va o'sib yetilishi. To'liq ismi Abu Zakariya Muhiddin Yahya ibn Sharaf Navaviy bo'lib, Hijriya 631-yili Suriyaning Havron rayoni Navadiya yezida solih bir oilada dunyoga kelgan. 10 yoshga kirganda bir qism ahli ilmlarning qo'lida Qur'on yodlash va fiqh o'qishni boshlagan. Hijriya 649-yili hadis yurti madrasasida bilim oshirish uchun dadasi bilan birlikda Dimashqqa kelgan va Umaviy masjidi yanidagi Ravahiya madrasasida turgan. 651-yili dadasi bilan haj qilgan. Hajni tugatib Dimashqqa yenib kelgan va Dimashqda turib u yerning olimlaridan izchil ilm olgan. Axloqiy va sifatlari. İmam Navaviy nihoyat surlik, oz kuladigan, o'yin tomosha bilan xushi yo'q, haqni ochiq bosim davradigan, Alloh uchun zolimning zulmidan qo'rqmaydigan kishi edi. Zohidlik va parhezkorlik uning eng muhim sifati bo'lib, tarixchi kitoblarning mualliflari uning zohidlikda boshlamchi, parhezkorlikda ulga, hukmdorlarga nasihat qilish, yaxshilikqa buyurib yomonlikdan to'sishda mislsiz ekanligiga birlikka kelgan. Alloh uningga rahmat qilsinki, u bir kunda faqat xuftandan keyinla bir vaqt tomoq yeydi. Hech kimdan hech narsa olmaydi.
Әмір və vəzirlərə talay xət yazıb, əl yurtның mənfəəti üçün onlara nəsihət qılıb turatdı. İlmi hayatı. Onun ilmi hayatı Dimashqqa kelgandan keyin tövəndəki 3 xil alaylıqqa ega bo'lgan. Birincisi, dastlabki o'smirlik va yoshlik mezgillarida astoydil bilim egallash. Ikkinchisi, bilim safosining keng bo'lishi. U astoydil bilim egallash bilan birga mo'l bilim va nurg'un ma'rifatni o'zida to'plagan. U har kuni shayxlarda sharh va tuzatish bilan 12 dars o'qiydi. Üçüncüsü, mo'l usulluq natijalari. U Hijriya 660-yili 30 yoshida o'zidagi bilimini namoyon qilishga boshlagan. Alloh taolo uning vaqtiga barakat bergan va uningga yordam qilgan edi. U katta va hayron qatorliq kitob va asarlarga butun zehnini chiqargan bo'lib, siz uning kitoblarining iborasining o'ng'ay, dalilining yorqin, ideyasining ro'shan ekanligini bayqaysiz. Uning asarlari hozirgacha butkul musulmonlarning olqishiga erishib kelmoqda. İmam Navaviy kecha-kunduz hech bir vaqtini bekor o'tkazmay, ilm bilan mashg'ul edi. Hatto darsga berish va qaytish yo'lida darslarni takrorlash yoki mutolaa qilish bilan bo'ladi. 6 yil mushu yo'sinda ilm tahsil qildi. Ondan keyin o'z nafsi bilan kurash qilish, fiqhning inchik taraflarigacha amal qilish va olimlarning ixtilofidan chiqib turib ijtihod qilish xarakteri bilan kitob yozish musulmonlarga va ularning hukmdorlariga nasihat qilish qatorliq ishlar bilan mashg'ul bo'ldi. U qalb amallarini inchik kuzatib, qalbini yomonlikdan saqlashtirishga ahamiyat beradi. Har ishda o'zini hisob etib turadi. Navaviy har xil ilmlarda tekshirib bekitguchi, Allohning payg'ambarining hadisini tadqiq qilguchi va yodga olguchi, hadisning butun turlarini, sahihi va zaifini, yod so'zlarini, to'g'ri ma'nolarini va hadisdan hukm olishni pishiq bilguchi edi. Shundaqla yana u butun vaqtlarini har xil ilmga va amalga ishlatadi. Bir qism vaqtini yozishchilikqa, bir qismini o'g'itishga, bir qismini namozga, yana bir qismini Qur'on o'qishga, yana bir qism vaqtini yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'sishga ajratadi. Uning as tutishi intayin yaxshi bo'lib, qisqa muddatda bir qancha kitobning yoziladi. Shunga u ustozi Abu Ibrohim Issoq ibn Ahmad Mag'ribiyning qiziqishi va sevgisiga erishgan bo'lib, ustozi uni darsxonasida yordamchi ustoz qilib olgan edi. Keyin u Ashrafiya hadis yurtida va boshqa madrasalarda dars o'tgan edi. İmam Navaviyning shogirdi Aloyiddin ibn Attar uning ilm tahsil qilish mezgili to'g'riliq uning tilidan mundoq so'zlab bergan. U har kuni shayxlarda sharh va tuzatish bilan 12 dars o'qiydi. Al-Vasit nomli kitobdan 2 dars, Al-Muhzib nomli kitobdan 1 dars, Umaydiyning Al-Jam'u baynal sahihayn nomli kitobdan 1 dars, Sahih Muslimdan 1 dars, Ibn Jinnining grammatik to'g'risidagi Al-Lama degan kitobidan 1 dars, Ibn Sikkitning til to'g'risidagi Islohul Mantiq degan kitobidan 1 dars, morfologiya haqida 1 dars, usul fiqh haqida 1 dars, hadis raviylar haqida 1 dars, aqida haqida 1 dars o'qiydi. U mushu darslarga aloqador mushkil masalalarning sharhisini, iboralarning izohatini yozib va ba'zi kelimalarga tovush belgisini qo'yib maqatdi. Nurg'un faqihlar uningdan dars olgan bo'lib, uning ilmi va fatvolari asrak taragan hamda barliq islomiy davlatlardagi kishilar uning asarlaridan foydalangan va uning kitoblariga alohida e'tibor bergan. Ustozlari İmam Navaviyning hadis anglagan ustozlari Abul Faraj Abdurrahman ibn Abu Umar, eng buyuk ustozi Muhammad ibn Ahmad Maqdisi, Abu Ismail ibn Abu Isaq Ibrahim ibn Abul Yusr, Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Daim, Abul Baqa Khalid Nabulusi, Abu Muhammad Abdul Aziz ibn Abdullah Muhammad ibn Abdul Muhsin Ansari, Ziya ibn Tammam Aisi, Hafiz Abul Fazl Muhammad ibn Muhammad Bakri, Dimashq Khatibi Abul Fazl Abdul Karim ibn Abdul Samad, Abu Muhammad Abdurrahman ibn Salim ibn Yahya Abnari, Abu Zakariya Yahya ibn Fatih Sayrafi Irani, Abu Ishaq Ibrahim ibn Ali ibn Ahmad ibn Fazil Vasiti ve başkalar. İlmi töhbirleri. Navaviy faqihdir. İbn Attar mundaq deydi. U Şafii mezhebiga, onun qoida prinsiplari, asoslari va shaxschilarga ham sahoba va tabi'inlarning mezheblariga, shundaqla yana olimlarning ittifoqlashgan, ixtiloflashgan va birlik kelgan butun masalalarga pishiq edi. Shuning hammasida salaf solihlarning yo'lini tutgan edi. Navaviy muhaddisdir. Qandaqli bir zaman kelsin, shu zamonga xos muhaddislarmi birga maydonga kelgan va ular hadis ilmida kamni to'liqlash yoki sharhlash yoki tuzishda kengaysh xizmatlarini topgan. Islomning o'rta asri mezgillarida Ibn Salah, Navaviy,
Mizzi, Zabi qatorliq ulug' muhaddislar o'tgan. Navaviy ularning orasida ummatning faqih bo'lish bilan alohida farqlangan. Bir olimning ham fiqhida chunqurlab, ham hadis bilimlarini puxta egallashi kam uchraydi. Ibn Attar rivoyat qilib aytdi. İmam Navaviy shayxlarda Sahih Buxoriy va Sahih Muslim, Sunan Abu Davud, Tirmizi, Nasai, Muatta Malik, Musnad Shafi'i, Musnad Ahmad ibn Hanbal, Darimi, Abu Avna Sirfiyani, Abu Ya'la Mawsili, Sunan ibn Majah, Daraqutni, Bayhaqi, Bag'aviyning Sharh Sunna, yana uning tafsir haqida kitobi Ma'alimut Tanzil, Zubayr ibn Makkarning Kitabul Ansab, Al-Khatib al-Nabatiyya, Risalat al-Qushayri, Ibn Sunnining Amal al-Yawm wal-Layla, Khatib al-Baghdadining Kitabu Adab as-Sami va Rawi va yana boshqa nurg'un kitoblarni o'rgangan. Men buning hammasini Shayx rahimahullohning xatidan naql qildim. Navaviy va hadis fiqhisi. Navaviy o'zining hadis sohasidagi ilmini muhaddislar uchun nafli ish hisoblangan rivoyat qilish sohasiga qaratib olmagan. Balki uning hadis sohasidagi g'ami Sahih Muslimga yozgan sharhisining muqaddimasida tilga olgandek, hadisning har xil taraflarini bilish, ondan hadisning fiqhiy jihatini tadqiq qilish edi. Uningdan nurg'ulgan hadis anglagan Abul Fathi, Mizzi va Ibn Attar qatorliqlar shularning jumlasidandir. Navaviy va til ilmi. Hech kim arab tilini, uning grammatikasini, morfologiyasini, turlanishlarni va yakki so'zlarning ma'nolarini pishiq bilmaguncha Qur'on va sunnatni yaxshi tushuna olmaydi, ham Qur'on va sunnatdan ahkam ola olmaydi. Ilgirki va keyingi imomlarining iboralarini egallay olmaydi. Mana bu Navaviyning qarashidir. U shu ilmlarni o'rganishga rag'batlantiradi. Alloh rahmat qilsin. U o'zining Tahsibul Asma va Lug'at nomli kitobining 5ida bunday deydi. Bu ilmlarni o'rganishga qiziqtirish haqida uzun gap qilishning hojati yo'q. Olimlar birdek shunga chaqiriq qilgan, balki texi mufti, imom va qozilar shu ilmlarning bo'lishini shart qilgan, hamda ularni o'rganishning farz kifoyalaridan ekanligiga birlikka kelgan. Imom Navaviyning Tahrirut Tanbih va Tahsibul Asma va Lug'at degan ikki kitobi uning o'z davridagi tanqidlardan qilishmoqlik darajada til ilmi egaligini ko'rsatadi. Tibobat va shug'ullanishga urinishi. Navaviy mundoq deydi. Tibobat ilm bilan shug'ullanish ko'nglimdan kechib, Ibn Sinonning Al-Qanuni fi Tib degan kitobini sotib oldim va shuning bilan shug'ullanishga bel bog'ladim. Tuyuqsiz qalbimni qorong'ulik bosib oldi. Bir necha kun hech nima qilolmay shundoq o'tdim. Natijada bu qorong'ulik menga naridan kelgandi deb bu ish haqida o'ylandim. Ondan keyin uning sababini tibobat bilan shug'ullanish kelgan Alloh menga ilhom qildi. Shuning bilan men darhol kitobni sotib etdim va tibobat ilmiga aloqador butun narsalarni uyimdan chiqarib tashladim. Neticede ko'nglim vallada yorib, o'z holiga qaytdi. Butun vujudim dastlabki holatiga qaytdi. Balkim uning qalbiga tushgan qorong'ulik uning tibobatga ko'nilmaganligiga berib taqalishi mumkin. Yoki tibobat masalalari uning tushuniksiz bo'lganligidan bo'lishi mumkin. U tibobat o'rganishga qiziqib qolishda Imom Shafiyning bu so'zidan ta'sirlangan bo'lsa kerak. Halol aram ilmdan qolsa, tibobatdanmi isil bir ilmni bilmayman. Muhim mansablari. İmam Navaviy Iqbaliya madrasasida Hijriya 669-yilgacha Ibn Xalqanning o'rnida mudarrislik bilan shug'ullangan. Shundaq yana u Falakiya va Rukniya madrasalarida naib bo'lgan. Muavin mudir mas'uldi. Navaviy Hijriya 665-yildan 676-yilgacha bo'lgan mezgilda Shamildagi eng atoqli hadis ilmi yurti bo'lgan Ashrafiyya hadis yurtiga bosh shayx bo'lgan. Uning bosh shayxligi faqat shu davrdagi ilmida xususan hadis ilmida eng kamolat ketgan kishilar ega bo'la oladi. Hadis yurtining bosh shayxi deb atalgan kishi ilm sohasida eng buyuk atoqqa erishgan bo'ladi. Navaviydan burun uningga bosh bo'lganlar Taqiyuddin ibn Salih va Shihabuddin Abu Shama Maqdisi qatorliqlardir. Tajiddin Subki aytadiki, dadam mundoq degan edi. Ashrafiyya hadis yurtiga Mizzidinmi olim va hofiz Navaviy va Ibn Salihdan farzkor kishi kirib boqmagan edi. Əsərləri. İmam Navaviy faqat 46 yil yaşagan. Shundoq bo'lsa qaramay u shu darajada ko'p kitoblarni yozib qoldirgan ki, agar qoldirgan kitoblari uning hayot kunlariga chizilgan bo'lsa, uning har bir kuniga 2 kurrasi to'g'ri keladi. Biz uning ilm o'rganishini 18 yoshda boshlaganligini bilsak, u holda qanchalikdan to'g'ri keladi? Nima degan o'tkirlik bu? Nima degan yuksak iroda bu? Nima degan barakatli umr bu? Mashhur asarlari. Birinchi, Sahih Muslimning sharhisi. Uningda sanat, lug'at
Mechul ravilarning ismini o'tirib qo'yish, ma'nini sharhlash, hadisdan ilingan hukmlar, hadisning zohiriga eslganlar va uningga qarshi fikrda bo'lganlar, ularning hujjati va yana nurg'un foydali taraflar tadqiq qilinadi. Ikkinchi, Ravdatul Talibin. Bu kitob Shafiy mazhabidagi mu'tabar cho'ng kitoblarning biri bo'lib, uni Navaviy Imom Rafi'ning Ash-Sharhul Kabir nomli kitobini iqtimlagan. Ko'plagan imomlar uning bu kitobini madihlagan. Al-Minhaj. Navaviyning eng ko'p olqishga erishgan kitoblardan biri bo'lib, uni Rafi'ning Al-Muharrar degan kitobidan iqtimlagan va Navaviyning uningda o'tirib qo'ygan tutishlari va talashlari bor. 4. Riyadus Solihin. Bu kitobi Yoshlar bog'chasi nomida Uyg'urcha tarjima qilingan. Hadis va nasr kitoblardan hech biri bu kitob erishgan olqish va keng tarqalishga erishib boqmagan. U kitobni Allama Muhammad ibn Ali Siddiqi Shafi'i Dalilul Falihin Littariq Riyadus Solihin nomli kitobida sharhlagan. 5. Al-Azkar. Navaviy uningda bir kecha kunduzda qilinadigan amallarni so'zlagan va uningga har xil munosabatlarda aytilgan zikrlarni qo'shgan. Yana boshqa kitoblari At-Tibyan, Tahrir at-Tanbih, Tasahih at-Tanbih, Al-Izah fil Manasik, Al-Irshad, At-Taqrib, Arba'in Nawawi, Bustan al-Arifin, Manaqib al-Shafi'i, Mukhtasar Asad al-Ghaba, Al-Fatawa, Adab al-Mufti wal-Mustasfi, Mukhtasar Adab al-Istisqa, Ru'us al-Masail, Tuhfat al-Tullab al-Fadail, At-Tarkhis fil Ikram wal-Qiyam, مسألة التخميس الغنائم مختصر التذنيب مسألة نية الاعتراف دقائق المنهاج والروضة التقريب والتيسير قتلقلر وفاتي İmam Navaviy Nava degan yerga qaytib kelib, vaqtlardan oyatga olgan kitoblarni qaytardi. Ustozlarning qabrisini ziyorat qilib, ularga duo qildi va yig'ladi. Hamda yana tirik yaralarni yo'qlab, ular bilan xo'shlashdi. Ondan Baytul Muqaddasni va Xalil shahrini ziyorat qildi. Shundan keyin Navoga qaytib keldi va yuzida og'rib qolib, Hijriya 676-yili Rajab oyining 24-kuni vafot bo'ldi. Alloh uningga cheksiz rahmatlarini bag'ishlagay va uni mo'l yaxshiliklar bilan mukofotlagay. Manba Islam Story Tory. Tarjimada Qaraxoni. Ümmet sarxillari. Mong'ollarni tezliktirgan sulton Sayfiddin Qutuz. Hijriya 658-yilgacha. Misrliklarning hali nima degan qiziqarliqa? Shundaq misrliklar borki, musulmon ekanligidan o'zlarining jinoyatchi fir'avnlarining varislari ekanligi bilan faxrlanmaydi. Al-ihramlar bilan faxrlanadigan bu kishilar shuni unutganki, shu al-ihramlar o'zlarining butun xalqini fir'avnga loyiq qabr yasash uchun necha 10 yil kecha kunduz ishlatib qul qilgan fir'avnlarning qabrlaridan boshqa narsa emas edi. Janobi Alloh fir'avn qavmini ajoyib joyida sifatlab rost aytgan. Fir'avn qavmini go'llaganlikdan qavmi uning itoat qildi. Ular haqiqatan fosiq qavm edi. Zuhruf surasi 54-oyat. Misr musulmonlari ichida yana bir qismlar borki, ular misrliklarning katta bo'lishining siri ulardan neni buyuk insonlarni yetishtirib chiqargan islomga emas, balki Misr zaminining o'ziga yo'shingan deb qaraydi. Ular misrliklarning buyuk bo'lishining siri Misr so'zining Qur'onda 5 qatim tillanganligidan kelib chiqqan deyishidi. Bular bilmadiki, Alloh Qur'onda Samud, Ad, Madian qatorliq so'zlarni Misrni tilga olgandan ko'proq tilga olgan. Misr zaminining gapi Qur'onda Allohning payg'ambarlari bo'lgan Musa va Yusuf qissalaridagi hikoya yo'sini kelgan bo'lib, ortiq ko'rish yoki qillash yo'sini emas. Endi 3-turlik misrliklar o'zlarining kattalik sirini Nil suyiga bog'lagan bo'lib, Yunon tarixchisi Herodotning Misr Nilning so'g'isi degan so'zi ularni nihoyatda qiziqtirgan edi. Lekin ashularning hammasi unutgan muhim narsa shuki, bu yerdagi sir Misr tuproqlarida o'sgan buyuk musulmon insonlarning dil o'zi edi. Yani şu Misr tuprog'ida o'sgan buyuklardan biri islomni Mo'ng'ullarning xatardan qutqizgan, balki butkul insoniyatni ularning yomonligidan saqlab qolgan, yengilmas Mo'ng'ul qo'shinining sha'ni shavkatini yerga urgan turk islom bohadiri, Misr turk mamlukilar sultoni Muzaffar podshoh Abdullah Muizzi o'g'li Sayfiddin Qutuzdir. Bu buyuk qahramonning qissasini va uning islomga bag'ishlangan tuhfatlarini so'zlashdan burun bir oz Mo'ng'ullar haqida to'xtalishimizga to'g'ri keladi. Mo'ng'ullarning hikoyasi Hijriya 603-yili Osiyoning sharqida joylashgan Mong'oliyaning Xanti tog'lari cho'qinlaridan boshlanadi.
U yerda Timochin ismli bir Mo'ng'ul kishi o'tirib chiqadi. U dal Mo'ng'ullar keyincha uningga Mo'ng'ulcha jahonni bo'ysundiruvchi degan ma'nodagi Chingizxon nomini qo'llangan kishining o'zidir. Bu kishi shu qadar qonxo'r jinoyatchi ediki, uning o'ltirish va vayron qilishdan boshqa g'ami yo'q edi. Mo'ng'ullarning qissadagi kishini hayron qoldirgan taraf shuki, Mo'ng'ul qo'shini zodila g'animatlarni olmagan bo'lib, ularning shu urushlardagi nishoni nuqul o'ltirish bo'lgan edi. Mo'ng'ullar oldiga uchirgan har qanday tirik mavjudiyatni o'ltirgan bo'lib, yoki ayol, buvoq yoki yosh, kichik yoki qari, fuqaro yoki jangchi deb ayirib o'ltirmagan. Go'yo ular qonning purqiga oshiq bo'lgan yovvoyi hayvonlar edi. Islom tarixchisi Muvaffaq Abdullatif ularni Xibrut Tattar nomli kitobida shunday sifatlagan. Xuddi ularning maqsadi inson turini yo'qotish va jahonni halok qilishdik. Podshohlik va mol dunyo maqsadi yo'qdek edi. Ozg'in yillarda Mo'ng'ullar o'zlarining vahiyliklari bilan qisqagan yillar ichida sharqda Koreyadan boshlab, g'arbda Polshagacha, shimolda Sibiriyadan boshlab, Kambodjagacha cho'zilgan cho'ng bir imperiya qurib chiqdi. Shuningdan keyin shialar sadoqatmandlik bilan Ulakodan sunniy islom dunyosiga hujum qilishni talab qilib xat yozishdi. Abbosiylar xalifasi An-Nasir Lid-Dinillah shialashgandan keyin uning tunji qilgan ishi xiyonat yo'lida menish va islom ummatiga ziyon urish bo'ldi. Büyük tarixchi Hafiz ibn Kasir o'zining qoltis kitobi Bidoya va Nihoya deganda shunday degan: Shia bo'lgan bu podshoh Mo'ng'ullarni musulmonlarning yurtlariga qiziqtirish uchun ular bilan xat aloqa qilgan. U so'zini davomlashtirib aytdi: An-Nasir li-dinillah fuqarolar orasida yomon atxabar bo'lib, ularga zulm salatdi. Uning kunlarida Iroq xarob bo'ldi va Iroq ahli boshqalarga chechildi. U bir-biriga zid ishlarni qilatdi va Shia mazhabini qabul qilgan edi. Deyilishicha, uning bilan Mo'ng'ullar orasida xat aloqalar bo'lgan bo'lib, Mo'ng'ullarni musulmon ellarga qiziqtirgan. Bu shundoq cho'ng musibatga har qanday cho'ng gunohmi u gunoh oldida kichiklik qiladi. Lekin Mo'ng'ul danishmanlarining nasihati bilan Ulako o'ziga ko'kdan la'nat tushishidan ansirab, shialarning islom xalifaligining poytaxti Bag'dodga besib kirish taklifini rad qildi. Shundaqdimi tarix bo'yicha Shia toifasining eng cho'ng shayxi hisoblangan Nasiruddin Tusi sadoqatmandlik bilan Ulakoni Bag'dodga kirishga xotirjamlantirdi. Shu vaqtning o'zida yana 12 imom shialari tarixdagi eng cho'ng xoin Shia vaziri Muayyiduddin Al-Qami müminlarning onasi Oyshaning qiblasini, Abu Bakr va Umarning qiblasini echish uchun Ulakoning o'zini Madina Munavvaradagi valisi qilish badaliga Bag'dodning eshiklarini Mo'ng'ullarga ochdi. Xoin Ibn Al-Qami Mo'ng'ullarning faqat sunniy musulmonlarni o'ldirish uchun Iroqdagi shialarning xoinlaridan tun nisbi bo'lganda uylarining ustida farqli bayroqlarni ko'tarishlarini talab qildi. Miladiya 1258 yil 20 fevral, Hijriya 656 yil Safar oyining 4-kuni Mo'ng'ullar shu chog'dagi dunyoning eng cho'ng shahri Bag'dodga kirdi. Shuning bilan Mo'ng'ullar shialarning xiyonatlik to'kpisi bilan faqat 40 kun ichida 1,5 million musulmonni o'ldirdi. Ammo shialar ichida bu shu tarix yana qaytalanmoqda. Bag'dod ko'chalarida ahli sunna va jamoaning jasadlari sesib ketgan edi. Yavuz Mo'ng'ullar dunyodagi eng cho'ng kutubxona Bag'dod kutubxonasini kuydirgan edi. Sha'an besib bo'lgandan keyin Mo'ng'ullarga endi Ka'bani vayron qilish yo'li ochilgan edi. Islom Rasulullohning vafotidan buyangi eng xatarli tarixiy payt qolgan edi. Ana shu paytda Alloh taolo ummatga turklardan Mamdud o'g'li Mahmud ismli tarixda Sayfiddin Qutuz nomidan tonilgan bir yigitni avatdi. Bu so'z hozir Uyg'urchada Qutuz deb kelsa-mu, ko'n turkchada Qutuz bo'lg'achqa, arablarmi shunday atagan. Turkchilar divonida shunday kelgan. Qutuzning Misrdagi qissasi Ayyubiylarning mujohid podshohi Najmiddin Ayyubning uni va ko'pchilik turklardan bo'lgan qullarni keyincha Muhammad umid tunagan eng buyuk batalyonlar ichidagi jihodparvar va xudogo'y batalyon bo'lsin uchun diniy va askariy jihatlardan tarbiyalash maqsadida setilishi bilan boshlandi. Bu alohida batalyon keyincha Mamlukiylar deb tanildi. Qutuzning tegi va uning kelib chiqishi. Qutuzning asl ismi Mahmud bo'lib, dadasining ismi Mamduddir. Sayfiddin uning sulton bo'lgandan keyingi taxallusidir. Qutuz Xavarazm davlatida musulmon amiri sifatida Samarqandda tug'ilgan bo'lib, uning onasi Xavarazmishah Sultan Jaloliddinning singlisi edi. Uning buvisi Xavarazm podshohlarining kattalaridan edi. Uning buvisi Mo'ng'ul podshohi Chingizxon bilan uzun janglarni qilgan, lekin mag'lub bo'lib hukmronlikqa Najmiddin ega bo'lgan.
Uning hokimiyatining dastlabki go'zal davomlashgan va Mo'ng'ullarga qarshi ko'plagan janglarda nusrat qozongan bo'lsa-mu, shuningdan keyingi janglarda bir necha qatim ketkizib qo'yishi bilan Mo'ng'ullar uning hokimiyat poytaxtigacha bostirib kelgan. Hijriya 628-yili, milodiya 1231-yili Mo'ng'ullarning qo'lida Xavarizm davlatining yemirishi orqasida Sayfiddin Qutuzning barliq ahli jamoati o'ldirilgandan keyin u elib qochilgan va boshqa bolalar bilan birga Dimashqqa opirilib, qul bozorida sotib Qutuz qul sifatida davomli elib setilib, oxirida Misrdagi Ayyubiylar xon jamoati amirlarining biri bo'lgan Izziddin Aybekning ilki to'xtagan. Hayron qolarliq taraf shuki, xuddi Fir'avn o'zini vayron qilgan Musoni o'z uyida cho'ng qilgandek, Mo'ng'ullar ashu balani O'rta Osiyoning yiroq joylaridan ularning imperiyasining uning qo'lida yemirilishiga shohid bo'lgan Sham zaminiga o'zlari akelgan edi. Bu bala Alloh taolaning bu so'zining amaliy namoyandasi edi. Ular to'zoq qurdi. Bizmi to'zoq qurdik. Vaholanki ular to'ymaydi. Naml surasi 50-oyat. Shamsiddin al-Jazari Sayfiddin Qutuzning tarixi haqida mundaq rivoyat qiladi. U Dimashqdagi Musa ibn G'anim al-Maqdisiyning quli bo'lgan chig'ida xo'jayini uni urgan va ota-bovasini tilga ilib tilganda u yig'lab ketgan. U shu kuni ertasigacha bir narsa yemagan. Xo'jayinning bolasi Chakarni uning ko'ngliga yasashqa va tomoq berish buyurgan. Chakar aytdi: "Shuning bilan men unga tomoq kelib, bu yig'lashimning hammasi bir qachotning sababidanmi?" dedim. Qutuz: "Mening yig'lashim faqat uning dadamni va buvamni tilashidan bo'ldi" dedi. "Dadan kim bir kafirdu desam, Alloh bilan qasamki men musulmonning bolasidirman. Men podshoh avlodidan, Xavariz shohning singlisining o'g'li Mahmuddirman" dedi. Sukut kuchimdim va uni bezladim. Yana rivoyat qilinishicha, u go'dak chig'ida tangshlarining birga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tushganligini, tushida payg'ambar alayhissalom uning yaqinida Misrga podshoh bo'lib, Mo'ng'ullarning ayvisini sundirganligidan bishorat berganligini so'zlab bergan. Demak, bu erkak o'zini vazifa o'rindag'ichi, Alloh o'zini shu vazifa tanlagan deb qaraydi. Qutuz Alloh uning rahmat qilsin. Dunyoni va Mo'ng'ul xatiri va yomonligidan abadiy xalos qilish uchun Alloh taoloning arab islom ummati va olamga vatga rahmati va ilohiy inoyati edi. Qutuzning oq seriq soqollari quyuq, shijoatli polvon ekanligi, harom ishlardan o'zini tortadigan, namoz, zakot va zikr tilovatni qo'ldan bermaydigan yigit ekanligi sifatlangan. U o'z qavmidan o'ylangan bo'lib, o'g'il farzand ko'rmagan, ikki qiz farzandi bo'lgan. Kishilar uningdan keyin u ikki to'g'liq bir narsa anglamagan. Ummat sarxillari, Mo'ng'ullarni bo'ysundirgan sulton Sayfiddin Qutuz. Davomi. Qutuz va uning hokimiyatga atadorchilik qilishi. Ayyubiylar sultoni Izziddin Aybek Turkmaniy Qutuzni saltanatining muavini qilib tayinlaganligi. Podshoh Izziddin Aybek Shajaruddur ismli xotinining qo'lida o'ldirilgandan keyin u xotinmi Aybekning birinchi xotinining dedaklari qo'lida o'ldirildi va hokimiyatni Aybekning o'g'li Sulton Nuriddin Ali qo'liga oldi. Shuning bilan Sayfiddin Qutuz 15 yoshga kelgan bu kichik sultonga atbarchilik qilishga ega bo'ldi. O'smir Nuriddinning hokimiyat taxtiga chiqishi Misr va islom dunyosida ko'p davolg'uchilarni paydo qildi. Davolg'uchining ko'pragi Podshoh Izziddin Aybekning kunlarida Misrdan Sham qochmay Misrda turib qolgan Bahri mamluklarining ba'zilari tarafidan keladi. Bu Bahr mamluklaridan Sanjar al-Halabi ismli biri qo'zg'olonga bosh bo'ldi. U Izziddin Aybekning o'limidan keyin o'zi hukm surishni o'ylab yuratdi. Shuning bilan Qutuz uni tutib sulab qo'yishga majbur bo'ldi. Shuningdek, yana Qutuz Bahr mamluklarining podshoh Aybekning zamonasida ilgari Shamga qochgan boshliqlarning keyindan berishlari uchun har xil to'polonlarning ba'zi boshliqlarini tutib, qolganlarini Shamga chiqardirdi. Natijada Bahr mamluklari Shamga yetib borgandan keyin Ayyubiy amirlarini Misrga hujum qilishga kuch kiritdi. Shuning bilan u amirlarning ba'zisi ularga ovoz qo'shdi. Qo'shini bilan Misrga hujum qilish uchun yurish qilgan kerakning amiri Mug'aysiddin Umar shularning jumlasidan edi. Hijriya 655-yili, milodiya 1257-yili Zulqa'da oyida Mug'aysiddin Umar Misrga yetib kelganda, Qutuz chiqib uni Misrga kirishdan to'sdi. Shundaqdimi Mug'aysiddinning shirin tushlari uni Misrga hujum qilishga maftun qilib oldi. Shuning bilan Qutuz uni Hijriya 656-yili, milodiya 1258-yillari Rabiul Oxir oyida yana bir qitim to'sdi. Qutuzning hokimiyatini qo'lga olishi. Bu chog'da Misrdagi ishlarni amaliyotda Qutuz idora qiladi, lekin hokimiyat taxtida o'tirgan podshoh kichik bir bola bo'lib, Qutuz buni bu Misrdagi hokimiyatning ayvisini ojizlashtirdi, kishilarning o'z podshohga bo'lgan ishonchini ta'virtirdi va dushmanlarning irodasini kuchlantirdi deb qaradi.
Bala Sultan aşı qiyin vaqtlarda dövlət işlərini yürüşdürüşünü anısığa və keyinki kişilərə təşləb qoyub, xoraz və quchqar soquşduruş, keptər beqish, qal'a ichida eshak minish, çakan və puchak kishilar bilan alınışlarga mahliyo edi. Bag'dod Mo'ng'ul qo'liga tushib ketgan, xatarlar zo'raygan bo'lishi bilan birga, bu qalaymaqon vaziyat 3 yil davomlashdi. Bu xatarlarni to'nib yetgan va uningdan qattiq anishlangan podshohning tentakligini ko'rib qayg'urgan kishi Amir Qutuz edi. Shundaqla davlatning boyliqlarini ayollarning tizginlab olishi, qo'mondonlarning istibdodligi va ularning shaxsiy manfaatlarini davlat va avomning manfaatini ortiq ko'rganligidan iborat bu ishlar Amir Qutuzni qayg'uga solatdi. Mana bu yerda Qutuz jur'atlik bir qarorni chiqarib, Bala Sulton Nuriddinni vazifasidan ayirdi va Misr taxtiga o'zi ega bo'ldi. Bu ish milodiya 1259-yili, Hijriya 657-yili Zulqa'da oyining 24-kuni yuz berdi. Ya'ni Hulakoning Halab besib kirishidan bir qancha kun burun edi. Qutuz hokimiyat taxtiga chiqqandan keyin Mo'ng'ullarga yurish qilish uchun tayyorlik qildi. Qutuz hokimiyatni egaliganda ichki siyosat vaziyatga ketgan bo'lib, Misrda taxminan 10 yil oralig'ida hokimiyat taxtida 6 hukmdor o'tirgan edi. Ular Salih podshoh Najmiddin Ayyub va uning bolasi Turanshoh Sajaruddin, Mu'iz podshoh Izziddin Aybek, Sulton Nuriddin Ali va Sayfiddin Qutuz qatorliqlar. Bu yerda yana hokimiyatni ta'min qiladigan va uning uchun talash tortish qiladigan mamluklar qullarim ko'p edi. Shundaqla ichki to'qinish va fitnalar ham Misr Sham o'rtasidagi urushlar, xristian qo'shinlarining takror harbiy yurishlaridan so'rilib kelgan iqtisodiy kriz davlatni chirmab olgan edi. Natijada Qutuz Mo'ng'ullar bilan uchrashishga tayyorlik ko'rish orqali Misrdagi vaziyatni o'ngishga harakat qildi. Qutuzning Mo'ng'ullarga yurish qilishga tayyorlik qilishi. Qutuz mamlukiylarning sepini birla nishonga birlashtirish orqali ularning hokimiyatdagi tamoyillarni uzib tashladi. U nishon bo'lsa Mo'ng'ullarning tajovuzchiligini to'xtatish va ularga taqobil turish bo'lib, u Misrdagi fikr egilari, cho'ng ulamolar va qo'mondon amirlarni yig'ib, ularga ochiq qilib, hokimiyatni qo'limga olishda men faqat Mo'ng'ullarga qarshi urush qilishga birlashishni maqsad qildim. Bu ish bir parcha siz ish qo'shmaydi. Chiqib dushman tarmar qilgan chig'imizda ish sizlarning saltanatga kimni xohlasanglar shuni tiklanglar dedi. Yig'in qatnashchilarning hammasi pastga o'xshashdi va ular shuningga rozi bo'ldi. Shu vaqtning o'zida yana Qutuz Dimashqqa kelib, Dimashq podshohi Nasir Yusufi asir olgan Mo'ng'ul qo'shinini to'sish uchun Qutuzga elchilarni avatgan Baybaris bilan sulhilashishni qabul qildi. Qutuz Baybarisni ko'p hurmatladi va uni vazirlik ordisiga boshladi. Yana uningga Qalyub viloyati atrofidagi yezlarni bo'lib berdi. Ham uningga ilgirki amirlarning birdek muomala qildi, balki texi uni ayib chalibdiki urushda lashkarlarning beshiri qilgan edi. Mo'ng'ullar bilan bo'ladigan hal qilish urushga tayyorlanish uchun Qutuz Sham amirlariga elchi avatdi. Ama hükümdarı Amir Mansur onun avaz qo'shdi. U o'zining ba'zi lashkarlari bilan Misrdagi Qutuz qo'shiniga qatnashish uchun Amadin keldi. Ammo kerak hükümdarı Mughaysiddin Umar va musulmon hükümdarı Bedriddin Lu'lu bo'lsa, Mo'ng'ullar bilan ittifoq tuzishni va xiyonatni a'lo bildi. Ammo Bani Yasning hükümdarı Baxtli podshoh Hasan ibn Abdulaziz Qutuz bilan hamkorlashishni keskin rad qilib qolmay, o'z qo'shini bilan musulmonlarga qarshi Mo'ng'ul kishilarga yordam berish uchun ularga qatildi. Qutuz lashkarlarini kuchlantirish uchun kishilarga boysiroq bekish taklifini o'tirib qo'ydi. Bu qaror shar'iy fatvoga muhtoj edi. Chunki islom davlatida musulmonlar zakotdan boshqani bermaydi va zakotni faqat qurbiyat. Bu qaror shar'iy fatvoga muhtoj edi. Chunki islom davlatida musulmonlar zakotdan boshqani bermaydi va zakotni faqat qurbiyatganlarlar zakotning muayyan shartlari bilan beradi. Ammo zakot ustiga yana bojlarni bekitish bu faqat intayin alohida ahvollarda bo'ladi. Shundaqla shuni durust qiladigan shar'iy dalilning bo'lishi zarur edi. Shuning bilan Sayfiddin Qutuz ulamolar sultoni Izziddin Abdusalomdan fatvo so'radi. U dushman elga oyoq bassa, xalq olamning hammasiga dushmanga qarshi urush qilish vojib bo'ladi. Shundaqla davlat xazinasida bir narsa qolmaslik, hamda sizlar amir va uzralar mol-mulk va saramjonlarni setib, har biringlar eti va qurol bilan foydalanib, bu ishda sizlar avom xalq bilan barobar bo'lish sharti bilan xalqdan dushmanni tarmar qilishga yetkazlik narsani joiz bo'ladi. Ammo qo'shin qo'mondonlarining qo'lidagi mollar va saramjonlar turuqliq avom xalqning mollarini elish joiz bo'lmaydi dedi. Qutuz Izziddin Abdusalomning so'zlarini qabul qildi-da, o'zidan boshlab ilkitki nasllarning hammasini sotdi, ham vazir amrlarining hammasini shunday qilishga buyurdi, hammasi bo'ysundi. Natijada mukammal bir qo'shin tayyorlandi. Mo'ng'ul elchilarining kelishi
Qutuz lashkarlari va xalqni Mo'ng'ullarga qarshi turish uchun tayyorlayotganda Qutuzga tahdid elib kelgan Ulako elchilar keldi. Maktubda Sharq va G'arbdagi podshohlar podshoyi eng buyuk qolgandan haq tangri bo'lgan Ko'ktanning oti bilan u bizni zimonga ega qildi va maxluqotlarga hukmron qildi. Bizning qilishlarimizdan qochib bu rayonga kelib olgan qullarning turdan bo'lgan Misr va uning atrofidagi joylarning hukmdori Muzaffar podsho va uning butun amirlari, qo'shinlari, katiblari, ishchilari, sahroliki va shaharliki cho'ng va kichiklari hammasi shuni bilsinki, biz zamonning ziminiga qo'shindurmiz. U bizni g'azabidan yaratdi. Bizni o'zining g'azab tushgan kishilarga hukmron qildi. Sizlar uchun hamma shaylar ibratdir. Bizning irodamiz signaldir. Boshliqlaringlardan saboq olinglar. Boshqalaringlardan saboq olinglar. Sizlarga mu xatolik takrorlanib pardanglar ichilishdan burun ishinglarni bizga topshiringlar. Biz yig'ilganning ko'z yoshiga boqmaymiz. Dard to'kkanning dardiga erib qolmaymiz. Shaharlarni ishg'ol qildik va zaminni buzuqchilikdan pokladik. Sizlar qachonlar biz izlaylik. Qaysi zamin sizlarga joy berdi ekan qani? Qaysi shaharlar sizlarni qo'dab qoldi ekan qani? Shularning qaysi sizlarga qarab qo'ydi ekan qani? Suv va boylik bizning qilishlarimizdan sizlar uchun yo'q nijotlik, qo'llarimizdan yo'q panohlik. Bizning otlarimiz tulpardir, qilishlarimiz chaqmoqlardir, nayzlarimiz yirtqichlardir, o'qlarimiz qo'g'lg'ichlardir, yuraklarimiz tog'dak, sonimiz qumdak, qo'rg'onlar bizni to'solmas, biz bilan urushga qo'shillar paylamas, bizni qag'ishinglar tutmas, chunki sizlar haromni yedinglar, kibrlik qilib salomni ilik olmadinglar va qasamga xiyonat qildinglar. Ishinglarda ota-onani qo'rqitish va gunoh taraldi. Endi sizlar xorlik va ojizlik bilan bishorat edinglar. Bugun sizlar zaminda naq kibrlik qilganlar sababli xorlik azobga jazolanasizlar. Zulm qilg'uvchilar uzoqqa qolmay qaysi joyga qaytganligini bilib qoladi. Shu aniqki biz kofirlardirmiz, sizlar fosiqlardirsizlar. Bizni sizlarga ishlarni planlovchi, hukmlarni taqdir qiluvchi zot hukmron qildi. Sizlarning ko'pliginglar bizning oldimizda ozdir. Azizlaringlar oldimizda xordir. Podshohlaringlarning xor bo'lishdan boshqa amali yo'q. Urush o'ti tutishib, uchqunlarni lavuldatishdan burun gapni uzatmanglar. Siz javob qaytaringlar. Neyzlarimiz sizlarni petiqlaganda bizdan na hurmat va na yuz xotira, na putum va na panoh topolmaysizlar. Eng katta musibatga bizdan uchraysizlar. Shaharlaringlar sizlardan xoli qiladi, ko'mtirilib kun bo'ladi. Sizlarga elchi avatib insof qildik, elchilarimiz orqali sizlarga yaxshilik qildik deyilgan edi. Shuning bilan Sayfiddin Qutuz sarkardalari va mushavirlarini yig'di va ularga maktubni ko'rsatdi. Sarkardalarning ba'zi Mo'ng'ullarga taslim bo'lib, urushning dad-daryatlaridan saqlanayli deb qaradi. Shu amon Qutuz ig'zini ochib mundoq dedi: "Men o'zim Mo'ng'ullar bilan uchrashaman, ey musulmonlarning amirlari. Sizlarning davlat xazinasidan yeb o'ltirgan zamonlar o'tib ketdi. Sizlar g'azotni yoqtirmayapsizlar. Men yo'lga chiqaman. Kimki jihodni tanlasa, menga marhab bo'lsin. Kimki jihodni tanlamasa, uyga qaytsin. Aniqki Alloh uni ko'rib turuvchidir. Musulmonlarning chegarasini qo'g'damaslik gunohi urushga chiqmay o'ltirib olganlarning gadinidir." Sarkardalar va amirlar Qutuzning o'zi qilib qo'shin avasi o'rniga Mo'ng'ullarga qarshi turish uchun o'zi chiqishni qaror qilganligini ko'rib, ularning qizg'inligi toshdi. Ondan u yig'ilgan holda amirlarga xitob qilib: "Ey musulmonlarning amirlari, islom uchun biz bo'lmasak kim bor?" dedi. Shundala amirlar o'zlarining qandoq bedel to'lashdan qat'iy nazar Mo'ng'ullarga taqob turish uchun jihad sepiga qo'shilganligini e'lon qilishdi. Mo'ng'ullar Shonni bosganda ularning qo'liga asir tushib qolgandan keyin ularning saflarida xizmat qilishni qabul qilgan Sarimiddin Ashrafiy O'zbek degan kishidan bir xatning kelishi musulmonlarning irodasini ham oshirdi. U xatida Mo'ng'ullarning sonining ozligini, kuchliqlagan musulmonlarni ulardan qo'rqmay urush qilishga rag'batlantirgan edi. Türk İslam qahramoni Sayfiddin Qutuz ko'p o'ylab o'tirmayla darhol Vaku tahdidi bilan avatgan 40 elchining kallasini oldida Mo'ng'ullarning qo'rqinchli jinoiy ishlarini anglab tushkilashgan Misr xalqining ro'yini o'stirish uchun ularning kallallarini Qoira ko'chalariga osdi va ularning birini jasadlarini Vaku aprishga qoldirib qo'ydi. Ondan Misr diyorida Allohning yo'lida jihad qilish, jihadning vojibligi va fazilatlariga chaqiriq qilgan elchilarni avatdi. İzzidin ibn Abdusalom o'zimi kishilar orasida chaqiriq qilgan edi. Natijada nurg'unlagan kishilar qo'shinning yuragi va so'lqanti bo'lish uchun qo'zg'aldi. Mamluklar qullardan bo'lgan munsin lashkarlar bo'lsa, uning qanotini tashkilladi. Qolganlari jang texnik keskinlashtirish uchun idirlarning keyniga yo'shirindi. Ümmet sarxillari Mo'ng'ullarni bo'ysundirgan sulton Sayfiddin Qutuz. Davomi. Aynjalut urushi. Hijriya 658-yili Ramazonning 25-kuni, milodiya 1260-yili 3-sentabrda ikki qo'shin Falastinning Aynjalut degan ism bilan tanilgan bir yerda uchrashdi. Jang shiddatli bo'ldi. Mo'ng'ullar uningga baliq imkoniyatini chiqardi.
İslam jangchi qismlarining so'l qanotiga besim tushirayotgan o'ng qanot Mo'ng'ul qo'shinining ustunligi ko'rinib turadi. İslam qismlari Mo'ng'ullarning surlik besim ostida orqaga chekinishga boshladi. Shuning bilan Mo'ng'ullar Islom qo'shinining so'l qanoti bosishga kirishdi va shiitlar yiqilishga boshladi. Navoda Mo'ng'ullar so'l qanotini to'liq bosib chiqsa edi, Islom qismlarining atrofini o'rab olgan bo'ladi. Qutuz sepning keynidagi egiz o'rinda maydonni to'liq yuzib turibdi va qo'shinning har qaysi qismlariga yo'chiqlarni itishga ko'rsatib beryapti. Ham cho'ng kichik hamma ish uchun plan tuzyapti. Qutuz musulmonlarning so'l qanoti duch kelgan qiyinchiliklarni ko'rib, uningga idillik orqasidan oxirgi bir turkum muntazam qismini soldi, lekin Mo'ng'ullarning besimi davom qilaverdi. Shuning bilan Qutuz lashkarlarining subatligi va ularning ma'naviy ro'yini ko'tarish uchun jang maydoniga o'zi tushdi. Ondan shiitlikka bo'lgan ishtiyoqi va o'limdan qo'rqmaydiganligini ifodalab, dubulg'isini yerga otdi-da, yuzini to'pig'midi va yig'lab turib mundoq nido qildi: "Ah islomim, ah islomim, ah islomim! Ya Allah, ya Allah! Mo'ng'ullarga qarshi bendan Qutuzga yordam bergin." Qutuz Mo'ng'ul qo'shini bilan shiddatli elishdi. Hatto Mo'ng'ullarning biri o'qni Qutuz tarafga chenivdi, o'q uning emas, u mingan otga tegib, ot shumaman o'ldi. Shuning bilan Qutuz yerda qilib, otsiz piyoda urush qildi. Amirlarning biri uning piyoda oldiq urushayotganligini ko'rib, oldirab kelib etidan tushib berdi. Lekin u unmadi va musulmonlarni sening foydangdan mahrum qilsa bo'lmaydi, dedi. U toki ular uning zapas otlardan birini elib kelguncha piyoda oldiq urush qildi. Amirlardan biri uning boshini koyib, uningga "Nemishqa palonchining aytini bilmaysan? Navoda dushmanlarning biri seni ko'rib qolsa cho'qim o'ltirgan bo'ladi va islom sen sababli tugashgan bo'ladi" deganda Qutuz: "Men bo'lsam jannatga boratdim, ammo islomning uni zinhor nobud qilib o'tmas bir parvardigori bor. Paloni, pustoni va palonlar qatl qilindi" deb Umar, Osmon va Aliga o'xshash xalifa va podshohlarning ko'p kishilarini sanab o'tdi. Shundaqdimi Alloh islomni muhofazat qiladigan, ulardan boshqa nurg'unlarni avatdi va islomni tashlab qo'ymadi. Shunday qilib, Batur Turk qo'mondan Sayfiddin Qutuzning qo'mondonligida musulmonlar ayni joyda nusrat qozondi. Qutuz ularning qoldiqlariga qaytarim zarb berdi. Musulmonlar Sham zaminini bir qancha haftada to'liq ozod qildi. Natijada Sham zamini islom va musulmonlarning idorachiligiga qaytib keldi. Dimashq fath qilindi. Salih podshoh Najmiddin Ayyubning vafotidan buyonqi shu 10 yillik bo'linishdan keyin Qutuz o'z rahbarligi ostida Misr va Shamni bir davlat qilib birlik keltirganligini e'lon qildi. Misr, Falastin, Shamda, hatto Sham elining ustun taraflari Furat daryosi atrofidagi shaharlarda munbarlar ustida Sayfiddin Qutuz uchun xutba o'qildi. Qutuz islom viloyatlarini musulmon amirlarga tarqatishga boshladi. U donolik bilan Sham shaharlarida ichki urush yuz berishini oldini olish uchun Ayyubiy amirlarning ba'zisini o'z mansablariga qaytardi. Qutuz o'zi va uning sarxil lashkarlariga qarshi uning kuchining yo'qligi oshkor bo'lgandan keyin ularning xiyonat qilishidan qo'rqmadi. Qutuzning qatl qilinishi Hijriya 658-yili Zulqa'da oyi, milodiya 1260-yili 24-oktyabrda qo'shinning Misrga qaytish yo'lida Ruknuddin Baybaris Muzaffar Sulton Qutuzni qatl qildi. Sabab shuki, ilgari Qutuzning urush oyoqlashgandan keyin Baybarisga Halabning valiyligini berishni va'da qilgan edi. Shundan keyin Sulton Qutuz saltanatdan voz kechib, hayotini zoitlik va ilm o'rganish bilan mukammallashtirishni, shaharlarni idora qilishni bo'lsa o'z lashkarlarining sardori Ruknuddin Baybarisga tashlab berishni o'ylagan edi. Keyin u Baybarisning shaharlarining jimisik podshoh bo'lish uchun Halab viloyatini uningga berishdan yongan edi. Baybaris Sulton Qutuz meni oldi deb o'ylab qoldi va uning amrohlarimi uningga ashundoq tasvirlab, uni sulton qarshi chiqib, uni qatl qilishga kuch kiritdi. Qutuz Mo'ng'ullarning qo'lidan Dimashqni elib qaytayotganda Bahr mamluklari va ularning jumlasidan bo'lgan Baybaris Misrga qaytish yo'lida uning suiqasd qilishga birlashdi. U Misrga yaqinlashganda ba'zi kunlari o'g'lashga ketib qoldi. Karvonlar o'z yo'liga mengayverdi. Ular Qutuzning keyniga tushdi va ular ichidan Anaz Isbahani bir do'st uchun shafaat qilgan bo'lib, Qutuzning qashiga keldi. Qutuz shafaat qildi. U Qutuzning qo'lini so'yishga inishib, qo'lini tutib oldi. Shu an uningga Baybaris qo'lchini urdi-da, u yerga yiqildi. Ondan qolganlar uningga o'q etib, uni o'ldirishdi. Shundan keyin Qutuz Qohiraga elib kelinib dafn qilindi. Bizga bu qissani saqlab bergan tarix chaptariga nazar tashlag'uvchiga shunisi aniqki, Sayfiddin Qutuz belgilik bir tarixiy muhim vazifani ado qilish uchun kelgan edi. Garchi u 11 oy 13 kun nihoyat qisqa hukm surgan bo'lsa-mu, ummatni mag'lubiyat holatidan nusrat holatiga o'tkazib, o'zining tarixiy o'rnini ajablanish va diqqatni tortadigan shaklda joriy qildirgandan keyin tarix sahnasidan yo'shirindi. O'limalar sultoni bo'lgan Izziddin ibn Abdusalom imom ummatining islom ummatining mudofaachisi bo'lgan Qutuzni buncha tez yo'qotib qo'ygandan keyin ummatdan qattiq ansirgan edi. Shunchalar zo'r zafarning yo'qab, ummatning qaytadan g'olab tushishidan andish qilgan edi. U Qutuzning o'limidan echinib, qattiq yig'lab turib shunday degan:
Allah uning yoshligiga rahmat qilsin. Agar u uzunroq yashagan bo'lsa, islomni yoshligiga qaytargan bo'lardi. Lekin Qutuz garchi uzun yashamagan bo'lsa-mu, amaliyotda islomni yoshligiga qaytargan edi. U qoldirib ketgan mamlukiylar davlati 3 asrga yaqin musulmonlarning chegaralarini qo'g'dab, islom bayrog'ini ko'tarib davomlashgan edi. İzzeddin ibn Abdussalam yana shunday degan. Umar ibn Abdulazizdan keyin musulmonlarning ishiga solihlik va odillikda Qutuzga teng keladigan biri ega bo'lib boqmadi. Qissa manba Qissatul Islom to'ri va Jihad Turbanining Mi'atun min Uzama Ummatul Islam G'ayyiru Majid Tarix nomli kitobi. Tarjimada Shamshar va Qaraxoni. Ummat sarxillari. Hindiston sultoni Raziya Hijriya 601-yildan 637-yilgacha. Ahmad Tammom. İslam tarixi Arva binti Ahmad Sulayhiyani İslam dünyasida davlat boshqargan tunji ayol deb so'zlaydi. U Hijriyat 477-yili, milodiya 1084-yili eri podsho Mukarramning vafotidan keyin Yaman davlatining taxtida o'tirgan va davlat ishlarini yurgizgan. O'ziga Hurra, Malika, Dona xonim degandek bir qancha nomlarni qo'llangan. Bu davlatga 55 yil hukmronlik qilgan. Allohning taqdiri bosh qahramonimiz Raziyaning podshohlik taxtida o'tirgan ikkinchi o'rnak bo'lib qolishni xohladi. Shuning bilan u Hindistondagi mamlukiylar davlatining hokimiyatiga ega bo'ldi. Raziyadan qolsa Misrda Shajaratudur podshohlik taxtida o'tirgan 3-chi ayol bo'lib, u Hijriya 648-yili, milodiya 1250-yili Misrdagi mamlukiylarning davlatining tunji sultoni bo'lgan va 80 kun hokimiyatda o'tirgan. Gerçi bu 3 malikaning hokimiyat tutgan vaqti farqli bo'lsa-mu, aqlning o'tkirligi, tadbirkorligi, tadalligi va chechanligi qatorliqlarda o'rtoqlikqa egadir. Hindistondagi mamlukiylar davlatining qurilishi. G'uriylar davlati Hijriya 543-yildan 613-yilgacha G'ur Afg'oniston va Shimoliy Hindiston ellariga hukmronlik qilib kelgan G'aznaviylar davlatining izini besib qurilgan. Sultan Muhammad G'uri o'z elining hokimiyatini tutib setib olgan mamluklar qullardan foydalangan bo'lib, ularga alohida ko'ngil berdi va ularni g'azot va jihodga tayyorlatdi. Ularning yaramli qolganliklarini sarkardalikka va xohlagan mansabga o'stiratdi. Mushu mamluklar orasidan Qutbiddin Aybek degan bir kishi tanilgan bo'lib, Sultan Muhammad G'uri uni Dehli viloyatining valisi qilgan edi. Türk Qutbiddin mahir, sarkarda va adil amallar bo'lib, islomga ching eslatdi. Zulm va zo'ravonlikni yomon ko'ratdi. Hindistonda hukm surgan tabiqlar tuzumini o'chkiritdi. Dehlidagi egiz munarliq katta bir masjid uningga mansub qilinadi. Bu masjid ilahami bor bo'lib, hozirgacha Qutbi munar deb taniladi. Munarning egizligi 250 qadam, 80 metr keladi. Sultan Muhammad G'uri uzun yashay olmay, Hijriya 603-yili, milodiya 1206-yili suiqasdga uchradi. Shuning bilan Dehli shahrining bosh ko'tarib chiqishiga sharoit hozirlanib, Hindistondagi mamluk sultonlari davlatining poytaxti davlatining poytaxti deb chakaladi. Lekin Qutbiddinning ta'limi undan kelmay, Hijriya 608-yili, milodiya 1210-yili etining ustidan yiqilib tushib, o'lim bilan quchoqlashdi. U o'rniga o'g'li Aramshahni qildirgan bo'lsa-mu, u uning elning ishlariga ega bo'lishga layoqati to'shmaydi. Shuning bilan Aramshahning dadasining ko'zi ko'ringan mamluklardan biri bo'lgan el tutmush boshqa amirlarning yordami bilan uni mansabdan qoldirdi va Hijriya 614-yili, milodiya 1216-yili taxtga o'ltirdi. El tutmushning hukmronligi. El tutmush Hindiston mamlukiylar davlatining haqiqiy qo'rg'uvchisi hisoblanadi. U aslida Sultan Qutbiddin Aybek G'aznavidan setib olgan bir qul bo'lib, uning talanti uni cho'ng mansablarga o'rlashga nasib qilgan edi. U xo'jasining ishonchiga erishgachga, xo'jasi uni muofizachilarning boshlig'i qilgan edi. Ondan uningga Hindistonning ba'zi viloyatlarini boshqarishni topshirgan edi. El tutmush davlatning tizginini qo'lga olibla, davlatni boshqarish va o'rlashtirishga nodir talantini ishga solib, adolat barpo qildi va mazlumlarning haqlarini olib berdi. Aytilishicha, u elni idora qilishda
hamkorlashish uchun 40 nomda mamluk amirlarining so'nglaridan tashkil topgan bir majlis qurgan. Rivoyat qilinishicha, u har bir mazlumni bo'yoqliq kiyim kiyishga buyurgan bo'lib, hindistonliklar hammasi oq kiyim kiyatdi. U kishilar bilan uchrashganda yoki biror to'p kishilarning benidan o'tganda bo'yoqliq kiyim kiygan birisini ko'rib qolsa, uning da'vosiga qarab zulm qilgan kishidan uning haqqini ilib beradi. El tutmuş etrafdagi ellarni vayron qilgan Chingizxon boshchiligidagi Mo'ng'ullarning hujumiga zamondosh bo'lgan. Lekin Mo'ng'ullar Hindistondan tezda chekingan va ko'zlarini g'azabga qaratgan. Natijada el tutmishning davlati xaroblik va vayronlikdan qutulib qolgan. Shuning bilan bir vaqtda bu Mo'ng'ul hujumi uning shimaldagi dushmanlarini yo'qotib bergan bo'lg'achqa, uni o'z davlatining chegarasini kengaytirish va burunqi xo'jasi Qutbiddin Aybekning Shimoliy Hindistondagi jami egallarini qo'lga tushirish imkoniyatiga erishgan. Uning ustiga yuksak pallaga yetib, Abbosiylar xalifasi uning Hindiston hukmroni ekanligini e'tirof qilgan va uning algi sulton ekanligini ma'qullagan. Shunaqla Abbosiylar xalifasi Mustansir Billah Hijriya 626-yili, milodiya 1229-yili uningga putuk, to'n va bayroqlarni avatgan. Shuning bilan u Hindistonda bu mansabni topshirib olgan tunji sulton bo'lgan va Abbosiylar xalifasining ismining yanıga o'zining ismi o'yilgan kumush pul yasashga boshlagan. Bu pul Hindistonda yasalgan to'liq arabcha xatlik tunji kumush pul hisoblanadi. Sulton Raziyaning hukmronligi Hijriya 634-yili, milodiya 1236-yili Sultan el-Tutmush vafot bo'ldi va o'rnida o'g'li Rukniddin Fayruzni qoldirdi. Lekin u o'yin tomoshaga berilib, davlat ishlarini o'zbeshimchi anasiga tashlab qo'yib, hokimiyatning nuddisidan chiqolmadi. Ahvol texim nacharlashib, uningga qarshi noroziliklar ulg'aydi. Oxirida ko'plagan amirlar el-Tutmushning qizi Raziyaga bay'at qildi va uni sultonlik taxtiga o'ltirg'izdi. Raziya aqli o'tkir, shijoatlik va nihoyat ziyrak, Qur'on yodlagan va islom fiqhisini obdan bildigan bir qiz edi. Otasi hayot vaqtida uningga ba'zi iltimoslarni topshirgan bo'lib, hatto uni o'yin tomoshaga berilib ketgan akillarining o'rniga valiahd qilishni o'ylagan edi. Lekin boshqalarning e'tirozini ansirab qilmagan edi. Shuning bilan oxirida dadasining ravo ko'rgani amalga oshdi. Raziya sultonlikni qo'lga olib, o'zining zerikligi va botirligini namoyon qilgan bo'lib, Hindiston tarixchilari uningga Jahon qo'shiqchisi malika degan nomni qo'llangan. Uning hukmronlik mezgili Raziya Dehli sultonligi taxtida Hijriya 637-yilgacha, milodiya 1236-yildan 1240-yilgacha 4 yilgacha o'ltirgan va bor kuchini aksining buzib ketishi tufayli xazinalari quruqlanib ketgan davlatni gullantirishga sarf qilgan hamda adil va hikmatli siyosat tutishda otasining yo'lida mangan. Lekin u 40 kishilik majlisni tashkil qilgan, huquqni qo'lga kirgizilgan cho'ng amirlar bilan to'qnashib qoladi. Malika tirishib ularni ayvashga keltirishga va ularning birligini parchalashga urinadi va o'ziga sarkashlik qilganlarni ta'qib qiladi. U aranj qiyofatda ko'rinadi va taxtda ustiga yaktak, beshiga bo'kkib o'ltiradi. Janglarda pilg'im minib olib, qo'shinlarga qo'mondonlik qiladi. U mamlakatning ahvolini muqimlashtirgandan keyin davlatning ishlarini ratlashga kirishdi. Davlatga yangi vazir tayinladi va qo'shin ishini Sayfiddin Aybek ismli eng qobil sarkarlarning biriga topshirdi. Raziyaning qo'shinlari Rintibor qal'asiga hujum qilib, qal'adagi qamal qilingan musulmonlarni qutqizdi. Hindiylar Raziyaning dadasi Sulton el-Tutmushning vafotidan keyin qal'ani qamal qilib olgan edi. Biroq bu siyosat o'zlariga bir ayolning hukmron bo'lishini yoqtirmagan mamluklarning olqishiga erisholmadi. Uning ustiga sultonning Jamoliddin Yoqut deydigan bir Paris erni o'ziga yaqin tutganligi ularning texnik o'chini qo'zg'adi. Bu er tevandozlarning sarkarchisi mansibiga erishgan edi. Sulton bu qatim o'ziga qarshi qo'zg'algan isyon harakatlarini jimiqtira olmadi. Natijada mamluklar uning qarshi birlashib to'polon qo'zg'adi. Raziya botirlarcha to'polonni bostirishga uringan bo'lsa-mu, mag'lub bo'ldi. Oxiri ish Hijriya 637-yili Rabiul Avvalning 25-kuni, milodiya 1239-yili 25-oktyabr uning o'ldirilishi bilan oyoqlashdi. Uningdan keyin taxtga qirinishi Sulton Muazziddin chiqdi. Manba Islam Online To'ri. Tarjimada Qaraxoni. Ummat sarxillari.
Büyük Moğol padişahı Berke xan. Hicriye 605 yıldan 665 yılgacha. Moğol degan söz tilga ilinsa, köpünç kişilerinin göz aldığa şu aman misli görülmeyen vahşilikler, bağır taşlıklar, kırgınçılıklar ve Hicriye 7. asırdaki Moğol tecavüzü İslam yurtlarında kaldırgan korkunçluk tragediyalar kilidi. Hatta İslam tarihçilerinin köpünçisi bu afetni ayaklaşış, İslam ve Müslümanların ölüm haberi dep oylap kalgan bolup, bu vaqtda kengrak ma'lumotga ega bo'lishni xohlaganlar qadimki tarixchi Ibnul Asirning cho'nqur qayg'uliq iboralar bilan yozgan qurlariga murojaat qilsa bo'ladi. Bu yovvoyi millatning islom diniga kirishida Allohdan qolsa zo'r to'kis bo'lgan bir buyuk erkakning islari Mo'g'ullarning shu zulmat suyurt orasida ko'milib qolgan bo'lib, emniyatda bu erkak islom yo'lida o'z urug'doshlariga qarshi urush qilganligi uchun islomning muhabbat va nafrat babida eng go'zal ulgu hisoblanadi. Moğol imperiyasining bo'linishi. Moğollar Sharqning eng chet yaqinlaridan boshlab Arab ellari chegaralarigacha va O'rta Yevropa chegaralarigacha bo'lgan bepoyon islom diyorlarini bosib olgan bo'lib, shu jihatdan Zo'ravon Chingizxon alohida tuzum tuzib, bu keng imperiyani birinchi xotinidan bo'lgan o'g'illarga tövendagidek bo'lib bergan. Birinchi o'g'li Juchi, Rossiya, Kavkaz, Bulgariya ellari va o'z ishg'ol qilgan g'arb taraflar. Ikkinchi o'g'li Chag'atay, Uyg'ur eli Almaliq, ya'ni G'ulji shahrini asos qilgan Jo'ng'ar oymonligining g'arbi, Balqash ko'lining janubidagi Yettisuv rayoni va Qashqarni markaz qilgan Tangirtog'ning janubidagi rayonlar, G'arbiy Turkiston va Mavaro-an-Nahr. Uchinchi o'g'li To'y, Xorason, Paris, Eron, Arab ellari va Kichik Osiyo. To'rtinchi o'g'li O'gday, Mo'ng'ul eli, hozirgi Mong'oliya, Chin, Sharqiy Turkiston, Jo'ng'ar oymonligining shimoliy, ya'ni Tarbag'atay, Altay rayonlari va o'zi ishg'ol qilgan sharq taraflar. Chingizxonning cho'ng o'g'li Jochining dadasining o'limidan keyin uning izbosari bo'lishi muqarrar edi. Lekin Chingizxon Jochining ochko'zligini va uning o'zining mansabga erishga aldirab ketganligini to'yib qilib, uni o'ldirishni planlaydi va uning o'rniga qarinishi O'gdayni valiahdlik mansabiga qo'ydi. Oltin O'rda ulushi. Bu ism Jochi ailesi ve onun iqtidorchilikdagi joylarga qo'llanilgan bo'lib, ular tarixda shu nom bilan tanilgan. Jochi ailesi qolgan aileler arasida alohida imtiyozga ega bo'lgan bo'lib, Mo'g'ullarning urushlarida erishgan g'animatlarning 3dan biri ularning bo'ladi. İslam dini Jochi o'g'illarining ko'ngillariga qattiq ta'sir ko'rsatgandi. Chunki ularning dadasi Jochi asirlikka tushib qolgan Xorazmshah qizi Malika Risolaga nikahlangan bo'lib, Risola Xorazmshahlar davlatining oxirgi sultoni Sultan Jaloliddin Mangubertning singlisi edi. Biz bu yerda garchi Jochining kofirlik tufayli bu nikoh batil va tegidan inoqsiz bo'lsa-mu, kuchlik parazda Risola o'lji tutib majburlangan va uzrlik bo'lib qolgan deganni ko'z tutib nikahlangan dedik. Dalili Risola o'zining islom e'tiqodini va diniy simvollikni saqlab kelgan bo'lib, undaq bo'lmaganda Jochining o'g'illari uning ta'siriga uchrab, ba'zilari islomga kirmagan bo'ladi. Berke xon kim? U bo'lsa Mo'g'ullardan chiqqan tunji buyuk sulton Chingizxon o'g'li Jochi o'g'li Berke xon bo'lib, Hijriya 7-asrda dunyoga qo'rqinch solgan qonxo'r zolim Chingizxonning nevarasidir. U Jochining 7 o'g'illarining biri bo'lib, ular Batu, O'rda, Shayban, qahramonimiz Berke, Jimnay, Barg'oqchar qatorliqlar. Jochidan keyin uning eng cho'ng o'g'li Batur dadasining mansabiga ega bo'lib, Oltin O'rda ulusining rahbari bo'lgan. Bu ulus Mo'ng'ul uluslari ichida eng dastlab islomga kirgan, musulmonlarga eng ko'p kuyingan va yaxshi muomala qilgan ulus edi. Batuning o'z elidagi musulmonlarga kuyinganlik sababidan Mo'ng'ul ellaridagi nasaralar, bo'libmi ularning roib va poplari, albatta islom ellaridagi qo'rqinchli urushlarda ularning cho'ng roli va ta'siri bor edi. Shimolning bulung puchqaklariga islom tarqatishdan burun buyuk Mo'ng'ullarning eng cho'ng rahbari O'gday o'g'li Kuyukni Batuga qarshi urush qilishga kuch kiritdi. Batu 657-yili vafot bo'lgan bo'lib, o'zidan keyin Oltin O'rda ulusining boshliqligiga o'g'li Sartaqni qoldirdi. Sartaqmi uzun o'lmay vafot bo'lib, 653-yili huquq qahramon tog'asi Berke xonga keldi. Berke xon Hijriya 650-yili islomga kirdi. Uningdan ilgari u dadasining xotini Risola orqali islomga moyil bo'lgan. Uning ta'sir uchirgandi.
Berkixon Mo'ng'ul poytaxti Qaraqum ziyaratidan qaytayotganda Buxoro shahrida Najmiddin Muxtor Zohiriy ismli bir musulmon olim bilan uchrashib qoladi. Shuning bilan u bu musulmon olimdan islom to'g'riliq savol so'rashga boshlaydi. Musulmon olim bo'lsa, uningga nihoyat ochiq va to'g'ri javoblarni beradi. Birka uningdan o'ziga islom dinini poklar bilan yo'ritib, Mo'ng'ullarning aqidalarining uch xudolik aqidasining soxtaligini yechib beradigan va islomni inkor qiladigan muxolifatchilarga radiya beradigan bir risola yozib berishni talab qiladi. Neticede Berkixon söygü ve kanaat bilen bu dinga yardım beriş istiki ve ihlası bilen İslam'a kirdi. Berkixonning eng muhim xizmatlari. Berkixon İslamga odatdagi odamlardek mundaqla kirgan emas, balki u bir Mo'ng'ul ulusining podshoyi, qahramoni sulton sifatida Islomga kirgan. Halbuki Mo'ng'ullar shu chog'da umuman butkul insoniyatga, xususan musulmonlarga qo'rqinchli bir qora ko'langa edi. Shunglashqa bu büyük kahramanın ko'rsatgan xizmatlari yüksek mas'uliyat ve yüksek rehberlik bilan ishga oshgan. Bu butparast podsho oxirida dinga ve din ahliga yordam berishda fidokor ve qizg'in islomning eng sodiq askarlaridan biriga aylangan. Hamda islomning muhabbat ve nafrat maydonida eng yaxshi namuna bo'lgan. Tövendikilari Berkixonning islomga yordam berishga ko'rsatgan eng muhim xizmatlardan bir qismlari. Birinchi, musulmonlarning xalifasiga bay'at berishi. Berkixon musulmon bo'lganligini e'lon qilgandan keyin tunji bo'lib qilgan ishi Bag'doddagi Abbosiylar xalifasi Mustasimga bay'at qilganligini bildirib, elchi avatish bo'ldi. Bu bay'at gerçi musulmonlarning xalifasi shu vaqtda zaminning tar bir yeridan boshqa hech qanday nufuz etmaydiganligi uchun oddiy va shakldagi bir ish bo'lsa-mu, lekin Berkixonning musulmonlarning xalifasining do'stligini, uning musulmonlar jamoatiga qo'shilganligini uqtirdi. Ikkinchi, islomning simvollarini namoyon qilishi. Berkixon Oltin O'rda ulusining boshliqlarini qo'lga olgandan keyin islomning simvollarini namoyon qilishga boshladi. Undan burun islom simvollari Chingizxonning kunidan boshlab o'chib ketgan bo'lib, Chingizxonning oshkora diniy faoliyat qilganlarni vahshiylarcha o'ltirdi. Berkixon Volga daryosi bo'yiga Saray shahri Rossiyadagi hozirgi Saratov shahrini bino qilgan va uni Oltin O'rda xonligining poytaxti qilgan. Hamda shaharda masjidlarni, hammomlarni solgan va shaharlarni qattiq kengaytgan bo'lib, bu shahar hatto shu chog'dagi dunyo shaharlarining eng cho'ngiga aylangan. U bu shaharni quyuq islomiy tusda qurgan. Uchinchi, musulmonlarga boshpana bo'lishi. Berkixon islomga mehr, qanoat va ixlos bilan kirganlikdan to'g'ri aqidaning ma'nolari va la ilaha illallohning talab taqozzolari uning qalbida bir gavda bo'lgan. Buning ta'sirida uning ish harakatlari islomni va musulmonlarning qo'g'dishi bizga sahobalarning va ilgirki salaflarning pozitsiyasini eslatgudek darajada eng go'zal shaklda yorliq kelgan. Chingizxon o'g'li Tuluy o'g'li zolim Mulako Bag'doddagi xoin Shia vazir Ibn al-Qami bilan xat aloqasi qilib, Ibn al-Qami uningdan bostirib kelishni talab qilgandan keyin Mulako Bag'dodga hujum qilishni o'ylaydi. Mulakoning aksi Makka Tuluy barliq mo'g'ullarning qog'oni edi. U bu masabga Berkixonning cho'ng aksi Batuning kuchli yardım bilan erishgan edi. Mulako aksi Makkani bu o'yga qoyil qilish urindi. Shuning bilan Makka uning o'yiga qo'shildi va musulmonlarning qolgan yurtlariga hujum qilishni qo'llaydi. Mulako hujum qilishga tayyorlik ko'rdi. Xabar Berkixonga yetib qolgandan keyin Berkixonning o'g'isi qaynaydi va darhol aksi Batuning qishga berib, aksidan musulmonlarga hujum qilmaslikni talab qilib chaqirib oladi va uningga biz Makkani qag'on qilib saylasak, buning mukofotida do'stlarimizga yomonlik yetkazishni, ahdnomani buzib, xalifaning egiliklarini qo'lga keltirishni o'ylayotdi. Xalifa mening do'stim, uning bilan aramizda ahdi to'xtamlar va do'stlik bor. Bunday qilsa baksat bo'ladi deydi. Natijada Batu uksining gapiga to'liq qoyil bo'lib, Ulakoni musulmonlar bilan urush niyatini to'sib xabarladi. Shuning bilan Ulako Batu o'lgunga qadar musulmonlarga hujum qilishni kechiktirdi. 4. Mamlukiylar bilan ittifoq tuzishi. Berkixonning musulmondorchiligidagi yorqin nuqtasi ushbu yuksak imoniy holatdir. İslamның muhabbet ve nefret prinsipinin onun qalbida mahkam o'rin tutishi va buning shu pokiz sog'lom aqidaning ko'kidan etilib chiqqan barliq pozitsiyalarida jilolanishidir. Berkixon Hijriya 658-yili Ayn Jalut jangida Mo'ng'ullar ustidan g'alaba qilib, olamni hang-tong qildirgan va shuning bilan birga islom arab dunyosini ulardan qutqizib qolgan mamlukiylar bilan ittifoq tuzdi. Mamlukiylar sultoni Baybars bilan Berkixon o'rtasida xat aloqalari ko'paydi. Bu aloqalarning Berkixonni Ulako bilan urushga, bunday qilishning muhabbat va nafrat aqidasining taqozolarida ikkaligi qarshi chiqish uchun ta'sir bo'lgan edi. Shuning bilan Berkixon Ulakoga qarshi turish uchun
Baybaris bilan isbotlashdi va Baybaris qumida xat yozdi. Sen islomga bo'lgan muhabbatimni bilasan va Ulakoning musulmonlarga qilgan atganlarini bilasan. Uningga sen bir tarafdan, men bir tarafdan kelayli. Shunday qilsak, uni ya mag'lub qilamiz, ya eldan qulab chiqaramiz. Men uning ilgariki barliq joylarini sana beraman. Allah Taala apirin sana Berkixon, oq ko'ngillik va ixlosing qo'shilgan muhabbat va nafratingga, jihading va zohidingga apirin. Allah. Apirin sana Berkixon, oq ko'ngilliking va ixlosing qo'shilgan muhabbat va nafratingga, jihading va roziligingga apirin. Ish izlari oltin el bilan yozilgan qahramonlar mana shunday bo'ldi. 5. Uning Ulako va Mo'ng'ullar bilan urush qilishi. Berkixon musulmonlarning jamoatviy ittifoqiga kirish, ularni qo'llash bilan bo'lmaydi. Balki sevgi va nafrat aqidasiga asosan barliq butparast Mo'ng'ullarga, bo'libmi Ulakoga qarshi qattiq urush qo'zg'aydi. Chunki Ulakoning Abbosiylar xalifligi qilganlarini hargiz unutmagan edi. Ulako zo'r qo'shinlar bilan Bag'dodni bosgan chog'da Berkixon turli vasitlar bilan islomni ko'kidan yo'qotmoqchi bo'lgan bu ulug' salni to'xtatishga urinadi. Lekin uning askarlarining ko'pinchisi butparastlikda ching turib kelgachga, Ulako bilan urush to'g'risidagi farmonini ijro qilishni rad qiladi. Uning ustiga ular bunday qilsa, Ulakoning Bag'dod hujum qilishiga qo'shilgan Mo'ng'ullarning eng buyuk xoniga xiloflik qilgan bo'ladi. Shuning bilan Berkixon Ulakoga qarshi urush qo'zg'ash uchun bahona izlashga boshlab, uning chorasining g'animatlar masalasida ekanligini his qildi. Butkul Mo'ng'ullarning har qanday bir jangda erishgan g'animatlarining 3dan biri Julchi oilasiga, ya'ni Oltin O'rda ulusiga tava bo'lishi Chingizxonning ko'na odatlaridan edi. Berkixon o'z tarafidan elchilarni avatib, elchilarning g'animatlarini talab qilganda, Ulakoga qattiq qo'pol bo'lishga buyurdi. Uning bunday qilishiga turtki bo'lgan omil hargizmi g'animatlar bo'lmasdan, balki uning islomni so'yganligi va zo'ravon Ulakoga urush ish qizg'inligi edi. Amalda bu hiyla ish eshib, Ulakoning g'azab tashidi va Berkixonning elchilarini o'ldirdi. Ham Berkixonga urush ish uchun qo'shin mang'izdi. Natijada Hijriya 660-yili Ulakoning qo'shini eg'ir mag'lub bo'ldi. Ulako ikkinchi qatim uningdan zo'r bir qo'shin bilan hujum qildi. Bu qatimda Berkixonning qo'shini yengildi. Qo'shinga qo'mondonlaridan Tug'an ismli bir rahbarlik qilgan edi. Keyin Ulako Berkixonni butunlay qo'ritib tashlamoqchi bo'lib, askarlarning ko'pincha qatnashgan g'oyasor bir qo'shinni avatidi. Qo'shinga uning qoriniyat o'g'li Abaqa qo'mondonlik qilgan edi. Shuning bilan Berkixon qo'shinga bosh bo'lib o'zi bir qo'lliq chiqdi va Hijriya 661-yili Kavkaz rayonida Ulakoning qo'shinini terib-eran qildi. Ulardan ozg'iniston boshqasi qutulib qola olmaydi. Butparast Mo'ng'ullarning birligini parchalashi. İnsan o'z nishoni uchun harakat qilganda, nishoniga yetish yo'lida jon ko'ydirganda, Allohning izni bilan nishoniga yetalaydi. Qahramonimiz Berkixonmi islomga yordam berish va islomning dushmanlariga qarshi turish uchun jon ko'ydirgan edi. Shu sababdan biz uning mushu nishoni uchun bir qancha nuqtada harakat qilganligini, mamluklar musulmonlari bilan ittifoq tuzib, Mo'ng'ul urug'doshlariga qarshi urush qilganligini ko'rib olamiz. U yana nihoyat ziriklik bilan butparast Mo'ng'ul davlatini parchalab ojizlashtirish uchun intayin muhim bir nuqtada harakat qilgan. Berkixon qolgan Münkaning qirinishi Qublay bilan billa o'ziga qarshi chiqqanlarga urush etish uchun chiqib ketganligi, qaytib kelgicha ishlarni surishtirib turish uchun o'rniga yana bir qirinishi ortiq buqani qo'yib qo'yganligi, ondan Münkaning yo'lida o'lganligini fursat bilib, ortiq buqa bilan Qublay o'tirsida ziyatdir edi. Qo'shin va amirlar Qublayning bosh bo'lishiga isbotlashdi. Shuning bilan Berkixon ortiq buqaga buyuk xonlik mansibining tortilishi uchun askariy kuch avatidi. Hamda yana O'gday jetkisi ot buqaga yordam berishga kuch kiritdi. Natijada Hijriya 658-yili ikki taraf orasida urush portlaydi. Bu ish ayni Jalut urushidan bir oz burun yuz bergan bo'lib, Ulako ichki nizomni to'sib qolish uchun Shamdan aldirab qaytdi. Urush ularning orasida bir necha yil davomlashdi. Berkixon shu vaqtning o'zidagi Shamdagi Ulako qo'shini askarlaridan ko'pini islomga kelishga va Baybaris qo'shiniga qaytishga qiziqtirgan va qoyil qilgan edi. Shuning bilan ulardan ko'pi qoyil bo'lib, Ulakoning dushmaniga aylangan edi. Ulako bo'lsa o'zi va butun Mo'ng'ullarga kelayotgan barliq unuqsizlik va musibatlarning sababini Berkixon ekanligini his qilgan va Berkixonga g'azabi va nafrat kuchaygan edi. U Berkixon bilan bir necha qitim urushgan bo'lsa-mu, lekin echinishlik qilingan edi.
Bu onun qalbidagi o'chmanlikni texim ulg'aytdi. O'chmanlik uning aqli va jamiyatini iskanjik oldi. Natijada u Hijriya 661-yili bolasi Abaqaning Berkixon oldida yengilib qolganlik xabarini anglagandan keyin mingsiga qon tushib, shuning dardida Hijriya 663-yili o'ldi. Berkixon islom xalifaligi davlatini vayron qilgan va millionlagan musulmonlarning qonini to'kkan bu qonxo'r zolimdan islomning va musulmonlarning intiqomini oladi. Qahramonimizning oxirat safari. Berkixon umr bo'yi har zaman, har makon islomga va musulmonlarga madadkor mujohid bo'ldi. U islom uchun g'am yeb, qalbi budini xizmat qilish uchun sug'atdi. Shunga bu qahramonning nusrat va jihad yo'lida o'lishi uning uchun tabiiy ish edi. Zalim Ulako Berkixonning qo'lida yengilganlikka qattiq hasrat chekib o'lgandan keyin uning o'rniga o'g'li Abaqa chiqdi. U Berkixonga qarata o'chlik va hasadni dadasidan miros olgan edi. Bo'libmi Berkixonning uni Hijriya 661-yili ig'ir mag'lubiyat qilganiga ichida qattiq qum saqlagan edi. Shu jihatdan Ulako o'g'li Abaqaning tunji qadami va birinchi qarori Berkixonga urush etish bo'ladi. Shuning bilan Abaqa Berakaga qarshi urush qilish uchun zo'r qo'shin tayyorlaydi. Berke başta sardisi To'g'ayni emasdi, lekin To'g'ay mag'lub bo'ladi. Berkixon To'g'ayning musulmonligi va har vaqt o'zi bilan birga jihad qilganlik uchun uni yaxshi ko'radi. Berkixon Abaqa bilan uchrashish uchun o'zi chiqdi. Ko'ngilda islomning dushmaniga qarshi turish va asosda musulmonga aylanishga boshlayotgan Mo'ng'ul daraxidan bu yavashaqni kesib tashlashni maqsad qilgan edi. Yo'lda uning ajal yetib, buyuk qahramonimiz 15 yillik haqiqiy hayotini islom xizmati, musulmonlarning muhabbati va ta o'lguchilik islom dushmanlariga qarshi g'azab nafrati bilan o'tkazgandan keyin Hijriya 665-yili mujohid holatida vafot bo'ldi. Alloh uningga rahmat qilg'ay va uni o'z mag'firati bilan o'rg'ay. Berkixon garchi Saljuqilar sultoni Aloyiddin Kayqubatning qizi Malika xotinga uylanib, hech bir farzand qoldirmagan bo'lsa-mu, lekin u Alloh uchun do'st tutish va Alloh uchun dushman tutishdan iborat to'g'ri aqida va ulug' din uchun xizmat qilishdek mo'l xotirlarni qoldirib ketadi. Hatta Mamluklar sultoni Zoir Bayparis ko'pincha musulmonlarimiz bilmaydigan bu buyuk qahramonga bo'lgan muhabbatidan cho'ng bolasining ismini Berkixon deb qo'ygan edi. Manba Sharif Abdulaziz Zuhayriyning Abdal Saqatu Minaz Zakira nomli kitobi. Tarjimada Qaraxoni. Ümmet sarxillari. Ahli Salib va Mo'g'ullarni tizib turgan sulton Zohir Baybaris. Hijriya 620-yildan 676-yilgacha. Biz endi eng buyuk islom qahramonlaridan, balki butkul insoniyat tarixi davridagi eng buyuk qahramonlardan bo'lgan solih va islohotchi, pishqon sarkarda muzaffar jangchi qahramonliklari va shon-sharaflari bilan sharq tarixiga, g'arb tarixiga tunishlik bo'lgan bir qahramon haqida to'xtalamiz. Bu gigant qahramon keyni-keynidan maydonga kelgan 3 buyuk kishining biri bo'lib, birinchisi usalgan, ikkinchisi qo'pirgan, uchinchisi tamomlagan. Natijada ular islom diyorining bir parchasini mustamlikalardan tozalagan va uningda izzat va sharaf qurgan barpo qilib, mardlik va qahramonliklar dunyosiga asrlar aro o'chmas bir sado qoldirib ketgan. Ular bo'lsa-mu Nuriddin, Salohiddin va baş qahramonimiz Zohir Shoh Baybarisdir. Zohir Baybaris aslida mamluklar, qullardan, ya'ni tariximizda hayron qolarlik ajoyib sahiflarni ochgan ana shu toifadan edi. Xuddi tovar mollarga o'xshash bozorlarda sotiladigan qullarning hayal o'tmay, hur kishilarni patongidan tutib boshqaradigan podsholarga aylanishidanmi hayron qolarlik ish bormi? Mamluklar davri davlatni, hokimiyatni qullar hurlardan tasib olib olg'achqa islom tarixidagi rasvochilik davridir. Lekin bu davr mundaq uch xil ortiqchilikdan xoli bo'lmagan. Birinchisi, bu davr ko'pincha holda yaramliq hukmdorlar davri bo'lgan. Chunki podshohlik ularda otadan bola qiladigan merosxo'rlik bo'lmagan. Balki podshohlik eng kichikka, eng yaramliqqa mas'ul bo'lgan. Podshohlikqa qudratli batur yoki chaqnagan siyosatdan boshqasi erisholmagan. Ikkinchisi, ularning tarixiy buyuk fatihlar bilan to'lgan. Sizga bu bosh qahramonimizning fatihlarini so'zlab bersam, yetib eshib qoladi. Uchinchisi, Misr va Shamdagi qadimki iznalarning to'lisi mamluklar davriga tava. Ularning Hindiston va boshqalarida nurg'un iznalar bor. Ularning Dehlidagi iznalardan Qutbi Munar va Islom kuchi masjidi qatorliqlar. Zohir Shohning tegi Kavkazlik
Qıpçaq türklərdən olub, u yerdən Suriye'ye keltirilgan və Hama şəhərində 800 dirhemga setilgan. Lekin setib algan xaridar uning ko'zida aqbarliqni ko'rib, xuddi maldan ayib chiqsa qaytirib o'tgandek, aybi barkan deb qaytirib o'tgan. Shuning bilan uni Salih podshoh Najmiddin Ayyubining bir quli setib olgan. Neticede o podshoh Najmiddinning mamluklari, qullari qatori qo'shilgan. Uning hayoti bir-biriga qat'iy o'xshamaydigan, balki bir-biriga zid ikki xil bosqichga ega bo'lgan. Podshohlikdan burungi hayoti uning zo'rlik, zumbuluq, suiqasd, xiyonat va odam o'ldirish bosqichi. Podshohlikdan keyingi hayoti uning isloh, botirlik, mardlik va buyuklik bosqichi bo'lganki, bu bosqichga barliq ummatlarning buyuklaridan faqat ozg'inisidan boshqasi yetolmagan. Podshoh Najmiddin uni setib olib, uni askarlar qatori qo'shgan tunji kundan boshlabla uning qobiliyati va shijoati ko'rilishga boshlagan. U izchil o'rlab bir bo'liq qo'shinga sarkarda bo'lgan. U o'z qo'shini bilan Fransiya podshohi rahbarlik qilgan ahli salib qo'shinlarini mag'lub qilib, podshohini asir olgan edi. Ondan u podshoh Najmiddinning o'g'li Turan shohni qaslashga qatnashib, qisqa muddat Yaman tarzida hukm surgan Shajarat Durning yo'l ko'rsatishi bilan Turan shohga xiyonat qilgan. Ondan ular Shajarat Durni Izziddin Aybakka atliq bo'lishga qistagan. Ondan bu ayol eri uchun taxtdan tushib bergan. Natijada hokimiyat sherikchilikka aylangan. Zohir Baybars shu ishlarda ularga sherik edi. Bu uning sheriklik, parxo'rlik va zulm davridir. Hatto tarixchi Maqrizi u vaqtda Yevropa podshohlari sheriklikni bundan oshira olmas edi deb rost aytgan edi. Ondan sheriklar o'rtasida ixtilof yuz berib, Shajaratuddur eri Izziddinni o'ldirdi. Ular qo'pib Shajaratudurni o'ldirdi. Shirkin va davolliq bu davrda Sharqning eng yiroq tarafidan Misrgacha oldiga yo'liqqan barliq islom davlatlarini yo'qotgan, Abbasiylar xaliflikning taxtini o'rib tashlab, Bag'dodni qarab qilgan, jimi kishilar islom dunyosida taqobil turg'ida kechkim qilindi deb qaragan Mo'ng'ul qo'shinlarining Misrga qarab yo'zlanganligi to'g'risida Misrda cho'qonlar ko'tarildi. Shu yerda Shayx Izziddin ibn Abdusalom o'tirib chiqib, kishilarning qalbidagi iymon ruhini urg'utib, ularning ko'ngillarida qahramonlik ko'klarini boslantirdi va ularga mahir sarkarda Qutuzni podshoh qilib tikildi. Qutuz Misr qo'shini bilan yurish qilib, Ayn Jalut jangida Mo'ng'ullar bilan ro'barolashdi. Neticada Alloh u orqali madaniyatni va islomni qutqizib qoldi. Zoir uning cho'ng sarkardalarining biri edi, lekin u jangdan keyin Qutuz bilan qarshilashib, uningga qiltoq qurdi. Ojiz kelib qolganda bo'lsa, uning do'stligini va tavbasini izhor qildi. Qutuz uni afv qilib, uni Misrga qaytarib kelib, uning hurmat ko'rsatdi. Lekin u bu marhamatga vafosizlik qilib, uni o'ldirish bilan javob qaytardi va Qutuzdan keyin o'zi shoh bo'ldi. O'zini Zohir shoh deb atadi. G'olib shoh degan ma'noda. Mana bu yerda uning tarixidagi ikkinchi bosqich boshlandi. U qalaymaqon, hukumat xodimlari chirik va parxo'r, naqshliklar avvatgan, dushmanlar elning ichi va teshida hadab quturayotgan holatda davlatni qo'lga oldi. Davlatning ichida podshohlikqa ko'rsatayotgan amirlarmi bor edi. Ular uni paylab turib, uningga o'ch qo'pishga hozirlik qilyotdi. Davlat sirtida bo'lsa, Mo'ng'ullar bilan ahli salibdan iborat islom tarixida tanilgan eng kuchli ikki dushman bor edi. Shundoq besimlar oldida bu bir odam qanaqlar u haqiqatan hayron qolarlik ajoyib bir ishni qildi. U chaqchikidan ketgan bu davlatni, bu chirik hukumatni eng cho'ng islom davlatlaridan biriga aylantirdi. Sharq va g'arb ikkili tarafga qarshi turib, Mo'ng'ullar bilan ahli salibga birli vaqtda teng urush ochdi. Natijada u ikkilisi ustidan zafar quchdi. Ana shularning hammasi Hamadagi qulbozorda 800 dirhamga setilib bo'lgandan keyin ayb bor ekan deb qaytarib qul Zoir shohning to'kpisi bo'ldi. U dastlabda podshohlikka ko'z tikkan amirlarning nuxulisini tortdi. Ular uni ojiz ko'rib, uni taxtga ko'z tikkan va uni to'plan ko'targanda bo'lsa, ularni qarmoqqa ilib to'polonni bo'shkidla ujuqtirdi. Ondan buning vasitasida mamluklarni tartibga solib, ularni birlashtirdi. Ularni izzatlab, ularga inomlarni berdi. Lekin ularni kishilarga azor berish va chaqirishdan to'sdi. Ularga elde bir podshohning, bir hukumatning borligini, qoyimqonchilik davrining oyoqlashganligini ko'rsatib qo'ydi. Ondan u islohot qatilinib, bir yurist yasoqlarni chiqarib,
o'lpollarni bekor qildi, naqshliklarni chekladi, boj ishlarida yo'lliq, adil qonun chiqardi. Sudni isloh qilib, 4 mazhabga 4 so'ch bekitdi. Azarni qaytadan ochdi. Ilm taqisi kuchab, maktablarni ochib, uningga muallimlarni oldi. Ijtimoiy adolatni barpo qildi. Kambag'allarni sanab chiqib, ularning turmushini kafolatlantirdi. Yo'l o'stanglarni, ko'riklarni ramz qildi. Ondan qo'shinga yuzlanib, qo'shinni qaytadan tuzab chiqdi. Askarlarni bulang-talangdan, ziroatlarni vayron qilishdan ma'ni qildi. Ularni o'zining bayroq ostida jamlab, ularni mashg'ullantirdi. Aroq-sharob va buzuqchilikni tark etdi. Ondan u nazarini tashqi siyosatga qaratdi. Vizantiya, Rum Seljuqlari, Mo'ng'ullar, Sikiliya podshohligi qatorliq qo'shni davlatlarning o'ziga qarshi birlashib olib, dushmanlarini qo'llashidan ansirab, ular bilan ittifoqlik o'rnatdi. Ondan bir qator cho'ng urushlarni boshladi. Sizlarga bu janglarni sifatlab, uzun-uzun so'zlab beralsamchu, kashki. Hayhat, zaman bo'yi tarixchilarni, qisqonlarni va avom xalqni o'ziga band qilgan shu voqealarni qandoqmi men bir necha minut xulosalab o'ylay. U qo'shinni boshlab Misrdan Falastinga yurdi. Xristian yoq hukmdor bilan tuzishgan kelishimning vaqti tutgan va amirlarga ve yanılanmagan idi. Ahli salib uni ilgari o'zlari to'nigan amirlarga o'xshatib qolgan edi. U o'zlarining tarixdagi eng buyuk harbiy istedod egilarining biri bo'lgan jangovar bir harbiy sarkardani oldib turayotganligini bilishmagan edi. Natijada u Hashpash degichilar Yafani fath qildi. Uning ergashib Tarablos va Antakiyani fath qildi. Ahli salib o'zlarining podshohlarining eng chong bo'lgan Boimondoning yengilib, uningdan Antakiyaning tortilib ilinganini ko'rgandan keyin cho'chib ketishdi. Ular yig'ilib Zahir Baybarisga qarshi Mo'ng'ullar bilan ittifoqlashish uchun Mo'ng'ullar bilan kengashdi. Baybaris o'z yo'lini davomlashtirib uningga ibodatxona chavandozlarini qarshi turdi. Halbuki ular Yevropaning eng botir chavandozlari edi. Shundaqdimi ular mamluklarning chavandozlari oldida hech narsa qila olmadi. Bu urushlar 10 yil davomlashdi. Baybaris bir qatim birli vaqtda Mo'ng'ullar bilanmi, ahli saliblar bilanmi birga urush qildi. U qat'iy yengilmadi. Hech bir qo'rg'on uningga dal bo'la olmadi. U o'zining botirligi va keskin irodasida bir mo'jiza edi. U 40 dona harbiy kemani tashkil topgan flot qurib chiqdi, lekin uning hammasi parchalanib ketdi. U umidlanmadi, bo'shib qolmadi, balki qayta yasab chiqib, o'zi bir qo'lliq nazoratchilik qildi. U davomli qo'shinning oldida edi. Yerdalarni yo'qlaydi. O'lib ketganlarning oilasiga tasalli berdi va ularga maosh bekitib berdi. Bir qitim Konstantinopolning imperatori ahdini buzib, Mo'ng'ullar bilan ittifoqlashdi. U hech qaysi parvo qilmagan bo'lib, kiyimlarini yasadi. Ondan kiyimlarini tugalarning ustiga atib, Humus ko'lidan Qufrat daryosiga to'shidi va Rumlar bilan Mo'ng'ullar bilan tang urushdi. İmparator onun qaytisiz tüküp, onun bilan aplashdi va uning yüzü uchun ayni vaqtda Maslama ibn Abdulmalik Konstantinopolga bino qilgan masjidni yangiladi. Baybaris Kilkiyada turishliq Ermenilar ahdini buzganda ular bilan urushdi. Uning dushmanlarga yozgan putuklari qisqaligi, ajiyligi va amaliyligi bilan bir mo'jiza edi. U qalam tili bilan emas, qilich tili bilan xitob qiladi. Amerikan odam gapdan bo'lmaydi. Gapi ko'p odamning amaliyati oz bo'ladi. Baybaris ishidan daz ketgan, buzuq va chirik hukumatlar hukmron bo'lib olgan, dushman buzuqchilik qilib, atrofini egilib olgan bir davlatni qo'lga olib, uni Suriya, Misr, Nuba, Hijoz va Iroqning atrofini o'z ichiga olgan Konstantinopol imperatori va Ispaniya podshohlari sharq va g'arb hukmdorlarini xushomat qiladigan kuchli bir davlatga aylantirdi. U buningdan yuqori cho'qqilarga intiladi. U butun islom allarini qaytadan birlashtirishni, xalifalikni asliga keltirishni orzu qiladi. U Abbosiylarning bir amrini keltirib, uningga xalifa deb bay'at qildi. Lekin uning salbiy bir tarafi xalifalikning ismi bor, jismi yo'q. Xalifani bo'lsa huquqsiz bir rais qilib qo'ydi. U islom tarixidagi eng kichik ikki dushmanni tuzib turdi. Ichki islohot tarixida va harbiy qahramonliklar tarixida eng go'zal o'rnaklarni, eng asl izlarni qoldirdi. Avam fuqarolar qahvaxonalarda o'tirib qissasini anglaydigan, o'quvchilar maktablarda tarjimaxon dars qiladigan, kishilar Sham va Misrda nega borsa iznalarini ko'ra oladigan buyuk kishi mana shu. Mana bu islom illari har qancha parchalanib, ojizlashib ketsa-mu, atrofini dushmanlar o'rib olsa-mu, chuqur u allarda yiqilgan yerdan qo'pirgan bir kishining bo'lganligining dalilidir. Zahir Shohning qabrisi Dimashqdagi kitobxonaga va ilm saynasiga aylanib ketgan o'z madrasasiga joylashgan. Allah onun mağfiret ve rahmetlerini bağışlagay. Şundaqla mol sevaplarını ata qılay. Mənbə Şeyx El-Tantavi'nin Ricalum Minet Tarix namlı kitabı. Tercümede Qarafani.
Ümmet sarxillari. Hulaku o'g'li Sultan Ahmad Takudar. Hijriya 645-yildan 683-yilgacha. Ahmad Tammam. İlhaniye xanlığının 3-cü xani və İlhanilərdən tuncu Müslüman bolğan Sultan Hulaku xan oğlu Ahmad Takudar Mesir və Şamdakı məmlukilər bilan quyuq əlaqədə idi. Şunundan keyin Monqollar onunğa suiqasd qilib o'ltirib etdi. Natijada u islomga e'tiqod qilish uchun hayotini qurbon qilgan tunji Monqol ilxon bo'lgan edi. Takudar kim? Hulakuning o'limi bilan uning o'g'li Takudarning musulmon bo'lishining orasini 18 yil ayirib turdi. Hulaku cho'ng bir davlatni qurgandan keyin Hijriya 663-yili, milodiya 1275-yili 48 yoshida vafot bo'ldi. Uning davlati zo'rlik, zo'mbo'liq va tajovuzchilik bilan, xiyonat va yovuzlik bilan, ko'ngillarga qo'rqinch va tashvish selish bilan barpo bo'lib, shonliq madaniyatlarga va yuksak taraqqiyotlarga ega islom davlatlarining xarobalari ustiga qo'pirilgan hamda Iron, Iroq, Kichik Osiyo, Suriya qatorliqlarni o'z ichiga olgan edi. Takudar Hijriya 681-yili Muharramning 26-kuni, milodiya 1282-yili 6-may aksi Abaqaxonning o'rniga Mo'ng'ul ilxoniylar saltanati taxtida o'tirgandan keyin musulmon bo'ldi. Uning saltanati Hijriya 683-yili Jumadil Ulaning 26-kunigacha jami 2 yil davomlashdi. Takudar Hulakuning 7-o'g'li bo'lib, dadasi Iron, Iroq va Shamga hujum qo'zg'agan chog'larda Chinda edi. Keyin aksining saltanati davrida aksining davlat ishlarini idora qilishiga yordamlash uchun Eronga kelgan. U kichik chog'ida xristian bo'lib, xristianlikqa kirish qoidasini qilgan edi. Lekin uning ko'ngli yanada musulmonlar bilan birga edi. Takudarning musulmon bo'lishi. Takudar davlat taxtiga chiqibla o'zining ahli sunna va jamoa mazhabi bo'yicha musulmon bo'lganligini e'lon qildi va o'zini Ahmad Takudar deb atadi. U islomni qabul qilgan tunji ilxon bo'lgandan keyin Mo'ng'ullarning musulmon bo'lishiga ko'p tirishchilik ko'rsatdi. Natijada uning qo'lida Mo'ng'ullardan nurg'un kishi musulmon bo'ldi. Axloq tuzlanib, xuypaylari ruslandi. Albuki ular o'zlarining yavoyligi va yovuz harakatlari bilan dunyoni cho'chganlar edi. Islom dunyosi, bo'libmi Eron rayoni Takudarning musulmon bo'lganligi xabari bilan qattiq xushalandi. Ularni texnik xushallantirgan yeri Takudarning ish faoliyatlari uning ixlosini va islom diniga mahkam eslaganligini ko'rsatgan edi. Chunki u Bag'dod olimlariga o'zining musulmon bo'lganligini, islomni himoya qilishni e'tiborligini uqtirib maktub yo'llagan edi. Bag'dod olimlari ilxonning musulmonligini qattiq quvonch ilkida qarshi oldi. Bu tarafı ularning uninga qaytargan javob maktublaridan ayondir. Chunki ular uni islom va musulmonlarning qo'riqchisi deb ta'riflagan ham Allohning dinini yayuvchi deb sifatlagan edi. Takudar va uninga qo'shni davlatlar Mo'ng'ul ilxon islomning ta'sirida musulmon qo'shinlari bilan tinch o'tish tarafdori bo'ldi. U husumat va jangi jidalning o'rniga ular bilan inoqlik o'rnatishni tanlab, Hijriya 681-yili Jumadil oxir oyi, milodiya 1282-yili sentabr oyi da Misrdagi mamlukiylar sultoni Mansur Qalavuniga bir o'mak avatdi. Bu o'makda Shayxul Islom Kamoliddin Abdurrahman Rafi'i, Sivas shahrining qozisi Alloma Qutbiddin Shirazi, Rum Saljuqlari sultoni Bahauddin Atabek Mas'ud qatorliqlar bor edi. O'mak sulton Qalavunni Takudarning musulmon bo'lganligi, Mo'ng'ul jamiyatida islom shariatini ahyo qilishga qiziqadiganligi, shundaqla masjid maktablarini selish, haj yo'llarini qulaylashtirish, hojlarning ishlariga ko'ngil bo'lishdak uning jamiyatda elib borgan islohotlardan xabarlantirib, bir maktub elib borgan edi. Maktubda Takudarning ikki davlat orasida tinchlik va yaxshi qo'shnilarchilik munosabat o'rnatish umid borligi, qurultayning Sham eliga harbiy hujum qo'zg'ash to'g'risidagi qarorini rad qilganligi bildirilgan edi. Sultan Qalavun Hijriya 681-yili Ramazon oyi, milodiya 1282-yili dekabr oyida Takudarga javob xat yozib, uning islomga kirganligini olqishladi va uning islom mahkamlarini yurgizganlik tirishchiligiga madhiya o'qib, uningdan ahli talabga qarshi mamlukiylar bilan Mo'ng'ullar orasida ittifoqlik tuzishni talab qildi. Ikki pozitsiya o'rtasidagi farq. Hulakuning Hijriya 658-yili, milodiya 1260-yili Misr sultoni Sayfiddin Qutuzga yo'llagan xati bilan uning o'g'li Ahmad Takudurning Takudarning Hijriya 681-yili, milodiya 1282-yili Misr sultoni Mansur Qalavuniga yo'llagan xatini o'qigan odam hayron qoladi.
Birinci jihat türlü gaybi təhdidlərini öz içine alğan və məmlukiylərinin sultanını bu egişkə təslim bolışqa çağırğan. U xətini mundaq başlagan. Şərq və Qərbdəki padişahlar padişahı ən büyük qağandan haq tanrı bolğan kök tanrının adı bilan Muzaffar padişah və onun bütün əməlləri şunu bilsin ki, biz tanrının zimindəki qoşundurmiz. U bizning tarafimizdan yaratdı. Bizni özünün qalbi düşkən kişilərə hökmran qıldı. Anna xətini mundaq tügetken. Bizden uruş istegenler pişaymanlık kalır. Amanlık dilegenler tinç kalır. Halbuki ikinci xat bolsa Mısır sultanıga bütünlüğe hürmet bildiriş ma'nilerini öz içine algan ve Mongol temirinin musulman boğalıqdan kuşkar berip ittifaqlıqqa ixtilaflarını çörüp taşlaşık çakırgan. İki pozisiya oturski farq İslamның bir Mongolның xuy peylinin tüzülüşüge, ahlakının güzelleşige qançılık təsir gösterkenlikin eniq ifadələydi. Bütün g'imini qon to'kish, elni vayron qilish qaratgan heyliqi yavoyi Mongol endi qolmagan edi. Balki u musulmonlarning qarindoshlarim aniq ijil o'tishim kerak deb qaraydigan bo'lgan edi. Takudarning keyingi ahvoli. Sultan Ahmad Takudarning tinchlikqa qarab yuzlanishi, mamlukiylar bilan ittifoqlashishi Mongol qo'mondonlarining olqishiga erisholmadi. Ular onun ustidan qolgan Qublayga shikoyat qilib, Mongollar mamlukiylar oldida takrar yengilganlardan keyin Qurultayning Suriya va Misrga qayta hujum qilish to'g'risidagi qaroriga Takudarning qarshi chiqqanligi va mamlukiylar sultonining xat yozganligi ma'lum qildi. Natijada qolgan Qublay va Qurultay amirlarining qo'llashi bilan Takudarga qarshi yangi birlik tashkillandi va uningga Takudarning akasining o'g'li Arg'un Abaxon rahbarlik qildi. U Xorasonni qo'mondonlik markazi va askarlarni tayyorlash, yordamchilarning kutilish lageri qildi. Arg'un hozirliklarini tayyorlab bo'liblar tog'asi bilan urush uchun atlandi. Hijriya 683-yili Safar oyining 3-kuni, milodiya 1284-yili 21-aprel ikki taraf dahshatli bir jangga giralashdi. Takudar jiyani ustidan cho'ng nusrat qozonishga muvaffaq bo'ldi va uni o'z qo'li bilan asirga oldi. Bu zafer Qurultay emirleri ve Mongol komandanları xalımgan tarzı bolğaçqa, ular toplashib Takudarni hakimiyetinden qoldirib, azg'unni asirlikdan qutqilishni va Takudarning o'rniga Ulakoning o'g'li Ulakoni İran'a ilhom qilib tiklashni qaror qilishdi. Ish ularning plani bo'yicha bo'lib, Takudar kuchlar bilan uningga suiqasd qilganlar orasida qisqa bir jang bo'lgandan keyin Arg'un asirlikdan qutuldi. Jangda Takudarni qo'llagan ko'plagan amirlar o'ldirildi. Kuchini to'plab raqiblari bilan qaytadan tutish umidida u o'zi Xorasondan Ozarbayjonga qochdi. Mongol qurultayining Ironga Ulakoni ilhom qilib bekitish qarorining aksicha uning o'rniga Arg'un tayinlandi. U tayinlangandan keyin tog'asi bilan urush uchun Ozarbayjonga o'zlandi. Takudarning o'zining ta'virlaridan bir to'p kishilar Arg'unning mupozining ustunligi kuchining ortqanligini ko'rib, Arg'u Ozarbayjonga yetib berishdan burun Takudarni uning tutib berishdi va Takudar tezda qatl qilindi. Natijada Ahmad Takudar shiitligi bilan islomga e'tiqod qilish uchun hayotini fido qilgan tunji Mongol ilxon bo'lib qoldi. Manba Islam Story To'ri. Tarjimada Qaraxoni. Ummat sarxillari. Osmaniylar davlatining quruvchisi Ertuğrul o'g'li Osman. Hijriya 656-yildan 726-yilgacha. O'z hayotida yuqori shon-sharafga nail bo'la olganlar ko'p, lekin bu shon-sharafni bolalarga mas qoldira olganlar oz uchraydi. Bo'libmi, bu shon-sharafni avlodlar ichida necha asr davomlashtira olganlar texim ozdir. Osmaniylar davlatining quruvchisi Ertuğrul o'g'li Osman ana shularning qatoridandir. Undaqda ushbu Osman zodi kim? U bo'lsa Sulaymon Shoh Turkman o'g'li Ertuğrul o'g'li Osman bo'lib, Osman birinchi deb tanilgan. Nasabi Mongollarning dasidan yurt makonlarini tashlab qochgan ko'chman turkmanlarga tutishdi. U Hijriya 656-yili Jamadil Avval oyining 4-kuni, milodiya 1258-yili May oyining 9-kuni payshanba tug'ilgan. Bu Bag'dod, ya'ni Abbasiylar xalifaligi Mongollarning qo'lida yiqilgan yil edi. Allah Taala Abbasiylarning oxir xalifasi o'ldirilgan kunda qirib arzlab ketgan xilofatni navqirini yoshlikka qaytargan bir kishining tavallud topishini taqdir qilgan bo'lsa kerak. U Suud shahrida yoki Pasida tug'ilgan. Osman oilasining bu joyga kelib hukmronlik taxtiga chiqib qolishining sababi shuki, Saljuqiylar Mongol podshohi Chingizxonning
Zulmü tüpeyli özlerinin yurtunu taşlap Rum devlet tarafı kelgen. Ertuğrulmu şular bilen birlik kelgen. U batır kişi bulup, onun kabilesinden 340 kişi onun gamrah bulup kelgen idi. Keyin u Karaman diyarının sultanı Sultan Alaeddin Keykubat ibn Keyhusrav ibn Kılıç Arslan ibn Tuğrul Salcuqiga hizmet kılgan. Sultan Alaeddin onun batırlıqını yaqtırıp qilib, uni öz yanına tartıdı. Andın onun qulida nurgun eller fatih qılıngandan keyin uni köpligen soğuk inamları bilen tartıqlaydı. Eytilişçe Ertuğrul'un dadısı Mongollardan kaçıp ketip bir deryadan ötüp atkan çağda su g'arq bulup ölüp ketken. Şuningdan keyin Ertuğrul Ajam yurti, ya'ni Iran va uning atroflariga ketib o'tib, geralashib ketgan ikki qo'shinni ko'rdi va egizrak yerga chiqib, urushqoq ko'chman qabilalardagi bu ko'nik manzarani ko'zladi. Ikki qo'shinning birining ojizligini, mag'lubiyatni muqimlashib qolganligini va yordamsiz qolganligini ko'rgan Ertuğrulning urush qizg'inligi tutib, mag'lub bo'lgan qo'shinga yordam berish uchun chavandozlar bilan jangga otlandi. Hamda yana bir qo'shinga nihoyat botirlik bilan kuchli hujum qildi. Natijada g'alabaga erishay deb qolgan qo'shinning qalbiga qo'rqinch tushdi. Ertuğrul ularni qilish nezlari bilan qirib tashlab, ichinishli holda mag'lub qildi. Ertuğrul yordam bergan bu qo'shinning qo'mondoni Amir Alaeddin Keykubat edi. Shuning bilan Amir Alaeddin uning bu katta to'kis uchun uningga bir necha rayon va shaharlarni so'yirg'al qilib berdi. Shuningdan keyingi qo'shni ellar bilan bo'lgan urushlarda Ertuğrul va uning odamlariga tayindigan bo'ldi. Har qatimli qalbining orqasida uningga yangi zaminlarni so'yirg'al qilib berdi va ko'p pul mol tartib qildi. Uning qabilasi doim qo'shinlarning oldida bo'lganligi uchun uning qabilasiga sultonning avangard qismi degan nom berildi. Ertuğrul shuningdan keyingi umrini jihad va jihad tayyorliqida o'tkazgan bo'lib, tarixiy manbalarda Chigara g'azisi deb atalgan. Taxminan Hijriya 697-yili Ertuğrul vafot bo'lgandan keyin Sultan Alaeddin uning o'g'li Osmonga dadasidan keyin amir bo'lish to'g'risida xat yozdi. Ham amirlarni mansabga qo'yganlik odati bo'yicha uningga bir sharaf to'ni va bir qilich avatidi. Osman dadasining yaxshi izbosari edi. U o'z qabilasiga qo'mondonlik qilib, jihodlarni davomlashtirdi. Miladiya 1289-yili, Hijriya 688-yili Alloh uningga Qoraqal'asini fath qilishni muyassar qildi. Shuningdan keyin Sultan Alaeddin uningga Beg degan nomni berib, u fath qilgan barliq yerlarni uningga so'yirg'al qilib berdi. Shundaqla uning o'z nomi bilan pul besishiga, juma xutbasida uning ismining tilga ruxsat qildi. Shuning bilan Osman Beg degan nomni elib aytmaganda amaliyot bir podshohga aylandi. Osman fatihlarni uzluksiz davomlashtirib, İnegöl, Yeni Şəhər, Kubro Hisar, Beləcik qatarlıq şəhərlərini fəth qildi. Shuningdan keyin Allohning taqdiri bilan uningga Sultan Alaeddinning butun mamlakatiga sulton bo'lish sharoiti hozirlandi. Miladiya 1300-yili, Hijriya taxminan 699-yili Mo'ng'ullar Qo'nya shahriga hujum qildi. Bu hujumda Sultan Alaeddin va uning o'g'li G'iyosiddin o'ldirildi. Osman kuchlik va qobiliyatli bo'lganligi hamda uningdan boshqa Sultan Alaeddinga izbosar bo'lgandek odam qolmaganligi uchun uningga sultonlikning eshiklari ochilib, Sultan Alaeddin ilgari egdorchilik qilib kelgan zaminlarning hammasiga ega bo'ldi va o'zini Osman xondoni podshohi deb ataydi. Yangi shaharni podshohlikning poytaxti qilib, shaharning mudofaasini kuchaytirib gullantirdi. Aytilishicha, Sultan Alaeddin Saljuqi Qonyada vafot bo'lib, uning hech bir farzand qolmagandan keyin vazirlar va amirlar kengash o'tkazib, saltanatiga Osman G'oziydan boshqa birining loyiq kelmaydiganligini qaror qilib, uningga sulton bo'lish taklifini berdi. Shuning bilan Osman ularning taklifini qabul qilib, bu vaqtdan boshlab sulton bo'lib, yangi shaharni saltanatning qarorgohi qildi. Osman saltanat taxtida o'tirgandan keyin juma namozi o'qishga buyruq qildi. Ahli ilmlardan Tursun ismli bir faqih kishi uning ismi bilan xutba o'qiydi. Ondan keyin boshqa beyliklarning amirlarini uning qishig'iga kelib, uning himoyasi ostiga kirdi. Shuning bilan Osman ular bilan bo'lgan aloqasini mustahkamlashga tirishib, ularni hurmatlaydi va bolasi O'rxonni Yarhisar qal'asi amirining Nilofarxonlik otliq qiziga o'ylab qo'ydi. Shuningdan keyin Osman G'oziy o'z mamlakatining doirasini kengaytirishga harakat qilib, Iznik qatorliq ikki qal'ani fath qilishga otlandi. Lekin bu ikki qal'ani fath qilish imkoniyati bo'lmay, poytaxtga qaytib keldi. Ondan bir mezgil o'z elining ishlarini tartibga solish bilan mashg'ul bo'lib, elning muqimsizligi tugab xotirjam bo'lgandan keyin yana bir qatim urush qilishga tayyorlanib, Kichik Osiyo ellaridagi musulmon bo'lmagan Rum bekliklarining hammasiga elchi avatidi. Ularga musulmon bo'lish yoki jizya to'lash yoki urush etishdan iborat 3 xil tanlashni berdi.
Natijada ularning ba'zisi musulmon bo'lib, uning sepiga qo'shildi. Yana ba'zisi jizya to'lashni qabul qildi. Qolganlari ilgari sulton Aloyiddin qilgandek Osmonga qarshi Mo'ng'ullardan yordam so'raydi. Lekin Osmon ularga parvo qilmay, ular bilan jang qilish uchun o'g'li O'rxonning rahbarligi ostida cho'ng qo'shin hozirlaydi. Shuning bilan bu kichik Arslan son jihatda Rum birliklarining qilishmoqdek zo'r qo'shin bilan yurish qiladi. Ularning orasida keyincha musulmon bo'lishni tanlagan Osmonning do'sti Ko'sa Mixailmi bor edi. Osman qo'shinlari bilan o'ziga qarshi to'plangan Mo'ng'ul seplarini o'ngishli yemirib tashlaydi. Bu tez g'alaba uni Bursa shahrini darhol fath qilishga ilhomlantirdi. Shuning bilan u milodiya 1317-yili, hijriya 717-yili Bursaga qarab otlanib, uni 10 yilcha qamal qildi. O'rxon Bursaning atrofidagi butkul qal'a qo'rg'onlarni fath qilgandan keyin oxirida Bursa ahli uningga urushsizlik taslim bo'ldi. O'rxonmi ularga hech qanday yomonlik yetkazmaydi. Bursa hakimi Afranus yangi fatihlardagi yaxshi muomala va esil axloqlarni ko'rib, o'zining musulmon bo'lganligini e'lon qildi. Shuning bilan Osman uningga Beg degan nom berdi. Keyin u O'rxonning yangi davlatining mashhur qo'mondonlaridan biriga aylandi. Andin O'rxon otasining buyrug'i bilan qo'shinlarini boshlab, Vizantiya imperiyasiga tava joylarga ichkilib kirishni davomlashtirdi. Buningga bir jihatdan uning jihadga bo'lgan qiziqishi, yana bir jihatdan umumiy vaziyatning taqozosi turtki bo'ladi. O'rxon bu joylarga Qora dengiz va Marmara dengizi orqali ichkilib kirdi. Andin u joylarning mudofaasining ojizlashib, fatihining o'ng'ay bo'lishi uchun u joylarni bir-biridan ayirib, o'ttirishga munosabatni uzib tashlaydi. Osmanning Vizantiya davlatiga ichkirlab kirishdagi siyosati bo'lsa, har bir rayonga ayrim taqobil turish, uzun muddat qamal qilish uslubini qo'llanish, andin isyonning oldini olish uchun fath qilinib bo'lgan rayonlarda harbiy muhofizatchi qismlarni turg'izish, andin fuqarolar orasida islomni tarqatish hamda yaxshi muomala qilish qatorliqlarni asos qilgan bo'lib, Osman o'zining qo'lida yiqilgan har bir rayon xalqiga yaxshi muomala qiladi. Uning tez qo'lga kelgan fatihlari ko'pincha dushmanlarni o'ziga qarshi ittifoqlashishga qistaydi. Uning qo'shinlari Köbrü Hisar shahrini muhosirga elib, shaharning hokimi taslim bo'lib, andin Iznik qal'asiga qistab kelgandan keyin Bursaning hokimi Atranus, Avadribanos shahri va Kustal Vikta shahrining hokimlari bilan Osmanning davlatini butunlay yo'qotish uchun uning podshohligining yangi poytaxti bo'lgan Yeni shahriga hujum qilishga tutishdi. Lekin Osman ahvolni to'yib qilib, ular hujum qilib kelishdan burun ularga hujum qilishga tayyorlandi va qo'shinga o'zi qo'mondonlik qilib, ularga yurish qildi va ular bilan Qo'yin Hisar qal'asi yanida uchrashdi. Osman ularni mag'lub qilmay, balki ularning keynidan qo'lab, Dimbuz deb atalgan joyda ular bilan yana bir qatim tushdi hamda ularni ig'ir mag'lubiyatga uchratdi. Bu mag'lubiyatda Kustal shahrining amrini o'ltirdi. Atranus amri bilan Bursa amri bo'lsa, qochib o'limdan qutulib qoladi. Osman mushu g'alabalardan keyin davlatga qaytib az vaqt dam oladi. Andin hijriya 717-yili Bursa shahriga yaqin joyga ikki qal'a soladi. Bir qal'aga qirnishning o'g'li Oq Temurni, yana birisiga o'zining qo'l ostidagilardan birisini amal qildi. Shuningdan keyin u davlat ishlariga O'rxonning mas'ul bo'lishi uchun uni o'rniga o'zbasar qildi. Ondan o'zi Lablavichi va Lafka Jadirlik qal'asiga yurish qilib, qal'ani urushsizlik qo'lga tushirdi va shuningdan keyin Yekcha Hisar, Oq Hisar, Takfur Bakariya qatorliq joylarni urushsizlik o'ziga el qilib, hammasini o'z ziminiga qo'shdi. Ondan poytaxtga darhol qaytib, o'g'li O'rxon va ba'zi qo'mondonlarni Qora Jaysh qal'asiga avatdi. Ular qal'ani qurshab egallaydi va qal'aning hokimini asirga oladi. Ondan keyin yana urushni davomlashtirib, mazkur qal'aga qo'shin joylarni fath qildi. Ular Tuz bozori shahri va Qora Tekiba qal'asini egallaydi. Shundaqla Izmit taraflaridagi bir qancha joylarni fath qilib, ishlarini Iznik shahrini fath qilish bilan oxirlashtirdi. Ular fatihlarini davomlashtirayotgan va olg'a o'rgilayotgan paytda Osman og'rib qolgan edi. O'rxonga uning og'rib qolganligi xabar kelgandan keyin dadasining qishig'i oldirab qaytdi. O'rxon uning oldiga hozir bo'lgandan keyin Osman o'g'liga mamlakatni yaxshi qo'g'dash, fuqarolarga yaxshilik qilish va adil muomala qilish to'g'risida nasihat qildi. Rivoyatlarda kelishicha, u vasiyatida mundoq degan: "Ey o'g'lim, olimlarning parvardigori Alloh buyurgan ishlar bilan ovora bo'lishdan saqlangan. Hokimiyatingda biror qiyinmaslik yo'liqsang, diniy olimlarning maslahatini olgin. Ey o'g'lim, sana itoat qilganlarni qadrligin, askarlaringga in'om qilib turg'in. Shayton seni qo'shuning va mol-mulking bilan aldab qo'ymasin. Shariat ahlidan yiroqlashmagan. Ey o'g'lim, senmi bilasan, bizning g'oyamiz olimlarning parvardigori Allohni rozi qilishdir. Dinimizning nuri butun olamga jihad bilan tariladi. Shundala Alloh taolaning rozisiga qo'liq keladi. Ey o'g'lim,
Biz hükümranlıq yoki kishilarni idora qilish havasi uchun urush qildiganlardan emasmiz. Biz islom bilan yashaymiz, islom bilan o'limiz. Ey bolam, senmi mushu g'oya ahlidinsan? Allah uningga rahmat qilg'ay. U saltanat taxtida 26-27 yil atrofida hukm surib, g'azot va jihad qutulgan hayotini oxirlashtirib vafot topdi. U o'z davlatini kichik bir beylikdan qudratli bir davlatga aylantirdi. Allah Taala uning vafotidan keyin uning davlatining islomning homiysi va mo'minlarning umid manbasi bo'lishini taqdir qildi. Shu jihatdan Osmoniylar davlatining hamma sultonlari uningdan faxrlanadi, ham davlatlarini uningga nisbat berishni yaxshi ko'radi. U dunyo nasibasi bilan oxirat nasibasini jamlashni istaydigan har bir hukmron uchun go'zal ulgu qoldirgan edi. Shundaqla u adolat ulgusi edi. Hatto u to'g'riliq mundoq deyilgan. Uning dadasi Ertuğrul milodiya 1285-yili, hijriya 684-yili Qaraca Hisar shahrini Vizantiyaliklardan tortib olgandan keyin hayot vaqtida Osmonning u shaharning qoziligini ustiga olishini vasiyat qilgan. Keyin Osmon qozilik qilayotgan mezgilda Osmonning oldiga ikki odam arz qilib kelgan. Biri turk musulmon, yana biri Vizantiyalik nasara. Shuning bilan u turkka qarshi Vizantiyalikka foydali hukm chiqargan. Vizantiyalik hayron qilib uningdan "Men sening diningda bo'lmasam, nemishqa menga foydali hukm qilasan?" deb so'raganda, u javoban "Nemishqa senga foydali hukm qilmoqdakman? Vaholanki biz ibodat qilayotgan Alloh bizga, shubhasizki, Alloh sizlarni omonatlarni o'z egalariga topshirishga, kishilar orasida hukm qilganlarda adil hukm chiqarishinglarga buyurdi" degan tursa, degan. Natijada Vizantiyalik bu ishdan ta'sirlanib musulmon bo'lganligini e'lon qilgan. U yana fiqr miskinlarga ko'p yaxshilik qiladi. Bu to'g'riliq mundoq deyilgan. U fiqr miskinlar uchun turli taomlarni va har xil tatli turumlarni to'playdi va ular uchun har 3 kunda bir katta dasturxon soladi. Chaqirilgan va chaqirilmagan hamma kishi uningga daxil bo'ladi. Uning xayr ihsonni yaxshi ko'rishi shu darajaga yetganki, u o'lganda bir ot, bir qilich, bir savut va kiyim-kechak, ko'rpa qatorliq narsalardan boshqa hech qanday mol-mulk miros qoldirmagan. Shundaqla uning ot, qo'y vaqflari uzun asr mobaynida ko'payib tomlashgan bo'lib, farzandlari vaqflarni tavarruk va yodnoma ustida saqlab kelgan edi. Manba Islam Story To'g'ri. Tarjimada Qaraxoni. Ummat sarxillari. Sulton Murod II. Hijriya 806-yildan 855-yilgacha. Ey Parvardigorim, ular mening kichikligimni tarbiyalaganidek ularga marhamat qilgin degan. İsra suresi 24-oyat. Dada, men sizdan siz menga tashlab bergan saltanat taxtini asli keltirishingiz uchun taxtga qaytishingizni umid qilaman. Chunki men bu cho'ng mansabni tutishga texi kichik. Shunga siz haqiqiy sulton bo'lsangiz, keling va davlatingizning ishlarini idora qiling. Agar men sulton bo'lsam, men haqiqatan sizning saltanat ishlarini mustahkamlashingiz uchun taxtga qaytib kelishingizga amr qilaman. Sulton Muhammad Fatih. Bir Arab yigit mendan Murad degan ism arabcha ismmi yoki emasmi deb so'rash uchun yanimga kelgan vaqtda qalbim shundoq azoblangan edi. Chunki mening mushu alamlik his tuyg'ularim bo'lsa, tövandagi 3 sababning ichiga yoshirilgan edi. U 3 sababdan biri shaxsan men bilan munosabatlik. Qolgan ikkisi bo'lsa butun ummatning ahvoliga munosabatlik edi. Men bilan munosabatlik sabab bo'lsa, Murad degan ismning o'zi mening qalbimda nihoyat buyuk ism bo'lib, biz 9 qarindoshdan mendan 1 yosh kichik inimi qo'yilgan ism edi. Azoblanishimning ikkinchi sababi bu ummat yoshlarining Muhammad sallallohu alayhi va sallamning tili va Qur'on tili bo'lgan arab tiliga qanchalik ojiz ekanligini his qilganligim. Murad degan ism arabchada istalgichi degan ma'noda bo'lib, arablarning asosiy bir bo'lkini tashkil qilgan bir qabilaning dadasining ismidir. U kishi bo'lsa Murad ibn Malik ibn Zayd ibn Kahlan ibn Saba ibn Yashjub ibn Ya'rubdir. U sab arablarning elchisidir. Azoblanishimning 3-chi sababiga kelsak, bu ummatning yoshlari azobini chekayotgan yo'qotishning qanchalik og'ir ekanligini his qilishim. Murad degan ism bo'lsa, Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ummati yetishtirib chiqqan bir buyuk islom qahramonining ismidir. U qahramon bo'lsa, Sulton Bayazid o'g'li Sulton Muhammad I-ning o'g'li Sulton Murad II-dir. Alloh ularning hammasidan rozi bo'lsin. Qahramonimiz Murad II o'g'lini doktorxonalarda ismining qishiga ismi yozilsin deb doktor qilmadi. O'zidan keyin zavod va konkorxonalarni boshqarsin deb savod tijoratni o'rgatmadi. O'zidan keyin mashhur tomoqxonaning uzluksiz eqishidan xotirjam bo'lish uchun hayotini o'g'li tomoqlarning maxfiy retseptlarini o'rgatish bilan o'tkazmadi.
balki bu buyuk sultan nihoyat ulug' bir qahramonni tarbiyalab chiqdi. Bizden kim o'zining 6-chi buvisining ismini biladi, kim buvisining ismini biladi, kim dadasining buvisining ismini biladi. Dunyoda insonning hayotini mangu qoldiradigan narsa faqat uning qilgan amalidir. O'zining qilgan amali bo'lmasa, avlodlarning qilgan amalidir. Nurg'un kishilar buyuk odamlarning bolalari buyuk bo'ladi deb o'ylaydi. Halbuki bunday kishilar xiyol dengiziga g'arq bo'lgan xiyolparastlardir. Buyüklük degan faqatla oila tarbiyasi, jamiyatning ko'ngil bo'lishi va shaxs o'zini shu buyuklukka tayyorlash bilan bo'ladi. Uning sirtidagi ishlar Allohning tavfiqi bilan bo'ladi. Ko'pincha kishilar zaminning nurg'un taraflarida islomni tarqatgan va nurg'un shaharlarni fath qilgan, shundaqla injenerlik, adabiyot, she'r va nurg'un tillarni pishiq bilgan Sulton Muhammad Fatihning kichkida shundaq beparvo bo'lib ekanligini bilmaydi. Uning dadasi Sulton Murod II o'z holatiga tashlab qo'ydimi? Sultan Murod o'zining kichik o'g'li uchun davlatning har qaysi taraflaridagi yaxshi ustozlarni taklif qilib berdi. Lekin bu kapsiz Muhammad o'zining bang'ashligida davomlashib ketaverdi va o'yin tomosha uchun darslardan qochaverdi. Shuningdan keyin Sultan Murod II Molla Go'rani deb atalgan katta shayxning qishiga o'g'lini olib berdi va u shayxga o'g'li kapsizlik qilgan vaqtda urush uchun kaltakdan birini berdi. Amaliyotda Sultan Murod II tarbiyasi g'albalik bo'lgan bo'lib, Muhammad Sultan Go'ranning qishida yaxshi tarbiyalangan edi. Masalan, u shayxning qishida Qur'on yozildi, she'r yozishni o'rgandi va nurg'un tillarni puxta egiladi. Muhammad jang mahoratlarini o'rgatish uchun janglarga birga elib oladigan dadasining qo'mondonlik mahoratlarini o'rgandi. Bizning ko'pincha dadalarimiz o vaqtda o'zining bolalaridan oddiy uy ishlaridan xotirjam bo'la olmaydi. Biz Sultan Murod II o'g'li Muhammadning kichik bir bola turib, butun imperiyaga qo'mondonlik qilishidan xotirjam bo'lganligini ko'ramiz. Sultan Murod II o'zining kichik o'g'lining hokimiyat ishlarini mashq qilishi, o'zining ibodatga texim obdan vaqt chiqarishi va o'g'lini ashundoq botir chavandoz qilib tarbiyalab chiqish uchun taxtdan tushib bergan. Muhammad Fatihning jami fathlarning pardarqisiga haqiqiy qahramon Osmoniylar imperiyasining botir sultoni Murod II edi. Manba Cihat Turbanining Mi'atun min uzama va immatul islom g'ayyiru majrid tarix nomli kitobi. Tarjimada Haydar. Ümmet sarxillari. Konstantipolning ma'naviy fatihi Sheyx Aqshamsiddin. Hijriya 792-yildan 863-yilgacha. To'liq ismi Muhammad ibn Hamza Dimashqiy Rumi bo'lib, dadasi bilan Romga ko'chib borgan, hamda turli ilmlarni o'rganib, puxta ilm egallagan va Osmoniylar davrida islom madaniyatining bayroqlarlaridan biriga aylangan. U Fatihning murabbiysi va muallimi bo'lib, nasabi xalifa Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu tutishdi. U Hijriya 792-yili, milodiya 1389-yili Dimashqda tug'ilgan. Qur'on Karimni 7 yoshida yodlagan. Amasiyada, andin Alepda, andin Anqarada ilm o'qigan va Hijriya 863-yili, milodiya 1459-yili vafot bo'lgan. Shu zamonlarda Sheyx Aqshamsiddin Amir Muhammad Fatihga Qur'on Karim, payg'ambar sunnati, fiqh va boshqa islomiy bilimlar hamda arabcha, farscha va turk tillardan iborat asosiy ilmlarni o'rgatgan. Shundoqla fanniy bilimlardan matematika, astronomiya, tarix va jang bilimlarini o'rgatgan. Sultan Muhammad Fatih davlat boshqarish va huquq tutish usullarini o'rganish uchun Magneziyaga vali bo'lgan. Magneziya hozir Gretsiyaga tavajjuh. Shu yerga vali bo'lgan chog'da Sheyx Aqshamsiddin uningga yetakchilik qilgan ulamolar qatorida edi. Sheyx Aqshamsiddin kichik amrni uning payg'ambar alayhissalomning tuvandagi hadisida deyilgan amrning o'zi ekanligiga qanoatlantirilgan edi. Konstantipol chuqur fath qilindi. Uni fath qilgan amir nimaga yaxshi amir, uning qo'shini nimaga yaxshi qo'shin. Amir Muhammad Osmoniylar davlatiga sulton bo'lgan chog'da uning ustozi darhol uning payg'ambar alayhissalomning hadisini rivoyat chiqarish uchun qo'shinlarni harakatlantirishga yo'l yo'riq berdi. Halbuki Muhammad texi yoshi kichik yigit edi. Shuning bilan Osmoniylar quruqliq va dengizdan Konstantipolni qamal qildi va 54 kun qattiq jang qildi. Vizantiyaliklar vaqtli g'alabani qo'lga keltirib, o'zlariga papa avatgan 4 kimning yetib kelishi bilan Vizantiya xalqi satlangan va ularning ro'y ko'tarilgan bir holatda Osmoniylar amirlari va vazirlari yig'ilib Sulton Muhammad Fatih bilan ko'rishdi va uningga "Sili bir shayxning gapiga kirib, bu qamalgan shundoq zo'r askar chiqardilar. Askarlar o'ldi, nurg'un ozroqlar barbod bo'ldi.
qal'a ichidagi kofirlarga Yevropa ellaridan yordamlar kelyotidi. Endi bu fatihdan hech bir umid qolmadi dedi. Natijada Sultan Muhammad vaziri Valiyiddin Ahmad Pashani Chidirda turayotgan Shayx Aqshamsiddinning qishiga uningdan chora so'rash uchun avatdi. Shayx Alloh cho'qim bizga fatihni nasib qiladi deb javob qaytardi. Sultan bu javob qanoat qilmay vazirni Shayxdan texim aniqroq tushuncha berishni talab qilib, yana bir qatim avatdi. Shuning bilan u shogirdi Muhammad Fatihga mundoq deb xat yozdi. Aziz qilg'uchi va yordam berguvchi Allohdir. Shu kiyim ishi bizda qalblarda sulg'unlik va malomat, kofirlarda bo'lsa xushallik va ko'ranglash paydo qildi. Shubhasizki, shundoq bir o'zgarmas qonuniyat bor. Banda tadbir qiladi, Alloh taqdir qiladi. Hukm Allohga mansubdir. Biz haqiqatan Allohga sig'indik. Qur'on Karim tilovat qildik. Shuning bilan meni bir mugdak besib ilgir ko'rilgan bisharatlar ayon bo'ldi. Bu xitob amirlarning va askarlarning ko'nglini taskin topqizdi. Shuning bilan darhol Osmoniylar urush majlisi Konstantinopolni fath qilish uchun urushni davomlashtirishni qaror qildi. Ondan Sultan Muhammad Shayx Shamsiddinning chadiriga bordi va uning qo'liga suyib, "Hazratim, men bir duo o'gitib qo'ysangiz, Allohning meni muvaffaqiyatga erishtirishi uchun shu duoni qilsam" dedi. Shuning bilan Shayx uningga bir duoni o'gitib qo'ydi. Sultan Shayxning chadiridan chiqib, umumiylik hujum qilishga buyruq tushirdi. Sultan hujum jarayonida Shayxning o'z yanında bo'lishni istadi-da, uni chaqirish uchun odam avatdi. Lekin Shayx hech kimning chidiriga kirmasligini talab qilgan edi. Chidir muofiqchilari sultonning elchisini kirishdan to'sdi. Muhammad Fatih ochiqlanib, uni chaqirish uchun Shayxning chidiriga o'zi bordi. Muofiqchilar Shayxning amriga binoan sultonni kirgizmadi. Shuning bilan Fatih xanjirini chiqarib, chidirning devorini bir tarafdan yerdi va ichga qardi. Qarg'udak bo'lsa ustozi Allohga uzun sajda qilayotgan, sallasi beshidan tushib ketib, oq sochlari yerga sanglab turgan, oppoq soqoli chechi bilan qo'shilib nur aks etayotgan edi. Ondan sulton ustozining sajdadan turgandan keyingi holatini ko'rdi. Ustozining manzilidan yoshlar taramlaydi. U haqiqatan o'z Rabbiga munojat qilib, Rabbining yordam tushirishini va tez g'alaba ato qilishini tilovat etdi. Shuningdan keyin Sultan Muhammad Fatih qo'mondonlik markaziga qaytib, qamal qilingan sepillarga nazar tashladi. To'satdan Osmoniylar askarlari sepildan yo'chiqlarni ochdi-da, shu yo'chiqdan Konstantinopolga etilib mangdi. Sultan buningdan xursand bo'ldi va "Mening xushalligim shaharning fathi bo'lganligi uchun emas, balki zamonimda mushundaq bir odamning bo'lgani uchundir" dedi. İmam Şevkani Al-Badrut Tali nomli kitobida Shayx Shamsiddinning barakati va fazlining namoyon bo'lib, uning Fatih sultonga Konstantinopolning uning qo'lida fath bo'lgan kunni belgilab berganligini zikr qilgan. Osmaniylar qo'shinlari shaharga qahramonlarcha etilib kirayotgan chog'da Shayx Allohning urushdagi belgilamalarini va islom shariatidagi fath qilingan xalqlarning haq-huquqlarini eslatish uchun Shayx Fatih sultonning qishiga keldi. Sultan Muhammad Fatih fatih askarlarini hadiya va ata ihsonlar bilan tatiqlab, ularga 3 kun mo'l ziyofat berdi. 3 kun jarayonida faoliyatlar va ko'ngillichiliklar o'ylashtirildi. Qavmning boshlig'i ularning xizmatkoridir degan so'zga asosan sulton o'zi askarlarga xizmat qildi. Ondan parhezkor olim Shayx Aqshamsiddin o'rnidan turib, ularga xutba so'zlab mundoq dedi: "Ey islom askarlari, bilinglarki va aslanglarki, payg'ambar alayhissalom sizlar to'g'riliq Konstantinopol cho'qim fath qilinadi. Uni fath qilgan amir nimaga yaxshi amir, uning qo'shini nimaga yaxshi qo'shin degan edi. Alloh subhanahu va taolo bizga tavfiq berishni va mag'firat qilishni tilaymiz. Diqqat, erishgan g'animat mollarini isrof qilmanglar, buzib chachmanglar. Uni mushu shahar ahli uchun yaxshi ishlarga ishlatinglar. Sultonlarga quloq solinglar, uningga bo'ysuninglar va uni yaxshi ko'ringlar." Ondan u Fatih burilib uningga: "Ey sultonim, endi siz Osman xonadonining ko'z qarshishiga aylandingiz. Davomli Alloh yo'lida mujohid bo'ling" dedi. Ondan jiranliq ovozda Allohga takbir aytdi. Shayx Aqshamsiddin Konstantinopol fathidan keyin Konstantinopol sepillariga yaqin bir yerdan ulug' sahoba Abu Ayyub Ansariyning qabrasini topdi. Shayx Aqshamsiddin Ayasofya masjidida tunji juma xutba so'zlagan kishi bo'lgan edi. Shayx Aqshamsiddinning sultonning mag'rurlanib qolishidan ansirishi. Sultan Muhammad Fatih ustozi Aqshamsiddinni qattiq yaxshi ko'radi. Uning ko'nglida ustozining cho'ng o'rni bor edi. Sultan fathdan keyin atrofdagilarga mundoq degan edi: "Sizlar meni xushallik holatda ko'ryapsizlar. Mening xushalligim bu qal'aning fathi bo'lganligi uchun emas, balki mening davrimda oliyjanob bir shayxning bo'lganligida gavdalandi. U shayx mening tarbiyachim Shayx Aqshamsiddindir." Sultan vaziri Mahmud Pasha bilan bo'lgan bir suhbatda ustozining aymindiganligini ifodalab mundoq degan: "Mening Shayx Aqshamsiddinga bo'lgan hurmatim ixtiyorsiz bir hurmatdir. Uning yanida bo'lganimda bir xil hayajon va ayminish his qilaman." İmam Şevkani Al-Badrut Tali'da mundoq degan: "Bir kun o'tgandan keyin Sultan Aqshamsiddinning sidriga keldi. Halbuki shayx yenichi yetib o'tdi.
Şeyh onun için ornudan turmadı. Sultan onun kuluğu söyledi ve onunla yanınızga bir hacet için geldim dedi. Nime hacet dedi o. Yanınızda taat ibadet için hılvet kiray deymen dedi. Şeyh unumedi. Sultan telpede çıng turub aldı. Yok deydi şeyh. Neticede sultan açıklanıp, kaşınızga Türklerden biri gelse bir gibi billah hılvet kirgisiz. Bana kelgende unumaysız dedi. Şeyh cevaben siz hılvet kirip kessiniz bir lezzetni his qilasiz-da, ko'zingizda saltanatning e'tibori qolmaydi. Shuning bilan ishlar qalayim qolishidi. Neticada Alloh bizga g'azab qiladi. Xilvatdan maqsad adolat hosil qilishdir. Siz mundaq ishlarni qiling dedi va uningga bir muncha nasihatlarni qildi. Ondan shayxga 1000 dinar berildi, qabul qilmadi. Sultan Muhammad xon uning huzuridan chiqqandan keyin yendiki birga shayx men uchun o'rnidan turmadi-ku dedi. U balkim u her türlü sultanlarga nisb bo'lgan bu fatih sabablik sizning bir az mag'rurlik qilganliklarini ko'rgan bo'lsa, sizlardan shu mag'rurlikni yo'qotishni o'ylagan bo'lsa kerak dedi. Muhammed Fatihni iymon, islom va ihson ma'nolari bilan tarbiyalashga ko'ngil bo'lgan bu ulug' olim mana shundoq edi. Bu shayx yolg'iz bir din bilimlarida bo'lmasdan, balki o'simlik, tibobat va doğrgirlik jihatlardami olim edi. U o'z zamonasida dunyoviy ilmlarni, o'simlik ilmi tadqiqotlari va o'simlik bilan kasal davolash bilan dong chiqargan bo'lib, kishilar orasida u har o'simlikning orqasida bir oqshamsiddin bor deydigan darajada masalaga aylanib ketgan edi. Shavkani o'to'liq munaq degan. U qalb doktori bo'lish bilan birga badan doktori bo'lgan edi. Daraxtlar uni chaqirib, "Men paloni kasalga shifoman" deydiganligi kishilar orasida mashhur bo'lib ketgan. Ondan uning barkati kengayib, fazli oshkora bo'lgan. Shayxning qalb kasalliklariga ko'ngil bo'lgandek, badan kasalliklariga ham ko'ngil bo'lishi. Shayx Aqshamsiddin oshqozon kasalliklariga alohida ko'ngil bo'lgan bo'lib, uning davrida bu xil kasalliklar necha ming odamning o'lishiga sabab bo'lgan edi. U bu to'g'riliq Maddatul Hayot nomida turkcha bir kitob yozgan bo'lib, kitobida mundaq degan: "Kasalliklar odamda o'zligidan paydo bo'lib qoladi" deb o'ylash xatodir. Kasallik bir odamdan yana bir odamga yuqish orqali yuqiladi. Bu yuqish oddiy ko'z bilan ko'rgil bo'lmagandek daraja kichik va inchikdir, lekin bu jonliq danchilarning vasitasi bilan paydo bo'ladi. Demak, Shayx Aqshamsiddin milodiy 15-asrda mikrobning aniqlamasini o'tirib qo'ygan. U mikrobga aniqlam bergan tunji kishi bo'lib, mikroskop texnik chiqmagan edi. Shayxning hayotidan 4 asr keyin fransiyalik ximik va biolog Louis Pasteur maydonga kelib, tadqiqot elib berib, o'xshash natijani chiqargan. Shayx Aqshamsiddin yana rak kasaliga ko'ngil bo'lgan bo'lib, shu haqda kitob yozgan. Shayx tibobat haqida Osmoniylar turkcha bilan 2 kitob yozgan. Biri Maddatul Hayot, yana birisi Kitabut Tib. Uning arab tilida 7 kitob bor bo'lib, ular Hillul Mushkilat, Ar-Risalat Nuriyya, Maqalatul Awliya, Risalatun fi Zikrillah, Talhisul Mata'in, Risalatun fi Sharh Haji, Bayram Vali qatorliqlar. Vafoti. Shayx yurti qaytishga ojiz tushgandan keyin sultonning uning Istanbulda qolishini qattiq talab qilib turganligiga qaramasdan yurti Ko'niyukka qaytdi va Hijriya 863-yili, milodiy 1459-yili vafot bo'ldi. Uningga Alloh rahmat qilib, mag'firat va rizvolar bo'lsin. Allohning maxluqotlaridagi qonuniyati mana shunday bo'ladi. Qandaq bir xudogo'y qo'mondan, qandaq bir botir fatih chiqsin, uning keyinda cho'qim uningga ta'lim tarbiya bergan va to'g'riga yetakilgan tuhfkor olimlar bo'lgan. Buning misollari ko'p. Masalan, Murabitullar davlatining boshlig'i Yahya ibn Ibrohimning keyinda Abdullah Yasin, Ayyubiylar davlatining boshlig'i Salohiddinning keyinda Qozi Fozil bor edi. Mana bu Osmoniylar davlatining boshlig'i Muhammad Fatihning keyinda bo'lsa, Aqshamsiddin bor edi. Alloh hammasiga rahmat qilsin. Ularning tirishchiliklari va amallarini qabul qilsin. Ularning nomini solihlar qatorida ustun qilsin. Manba Sharif Abdul Aziz Zuhayrining Abdal Saqatu Minaz Zakira nomli Suqitu Minaz Zakira nomli kitobi. Tarjimada Qaraxoni. Ummat sarxillari. Filippinning musulmon palvoni Lapu-Lapu. Hijriya 896-yildan 948-yilgacha. Musulmonlarning sultoni Lapu-Lapu'dan Portugaliya popi Magellanqa: "O'zinglarni aqtallik madaniyat egillari, ana tuproqlarimizga o'zinglarni bizdan bekrak haqliq deb da'vo qilib, tuproqlarimizni sana topshirishimizni Masih nomi bilan talab qilgan ogohlantiruvchilaring menga yetib keldi. Lekin men sana Alloh nomi bilan shuni aytib qo'yayki, haq din Allohning dinidir. Biz musulmonlarning ibodat qilayotgan ilohiy bo'lsa, har xil irq, har xil jinsga bog'liq insonlarning ilohidir. Erkak bo'lsang maydonga tush." Lapu-Lapu'ning Magellanga yozgan xati.
Bizni shuncha o'ldirilib kelayotgan saqt tarix kitoblarimizga la'natlar bo'lsin. Kichik vaqtimda Portugaliya qahramoni ekspeditsiyachi Magellan to'g'risida yozilgan bir parcha kitobni o'qigan edim. Bu kitob avtorining qarashicha Magellan yer sharining yumaloq ekanligini tunji bo'lib payqagan shaxs bo'lib, Tinch okeanga berish uchun kemalarni haydab Janubiy Amerika bilan o't orali, keyin Magellan oroli deb atalgan o'ttirski bo'g'izdan o'tganda shu yerki Filippin orollarida yashaydigan odamxo'r qabilalar tomonidan o'ldirilib, bu Portugaliya buyuk ekspeditsiyasining hayoti shuningda ayollashgan. Ayni vaqtda Portugaliyalik bu qahramon ekspeditsiyasidan qattiq ta'sirlangan edim. Hali ham esim turibdi. Lekin hozir nurg'un yillar o'tib, o'zimni ayni vaqtda qanchalik sodda ekanligimni chunqur isbot etdim. Mayli arab tarix kitoblarida bo'lsin yoki g'arb tarix kitoblarida bo'lsin, shu buyuk ekspeditsiyachi to'g'risida o'xshashlik tilga olinmagan bir haqiqat bor. Bu haqiqat shuki, aslida bu botir ekspeditsiyachi bir o'g'ri xristian popi bo'lib, u Portugaliyadagi o'zi turishliq sirkovda xristian kambag'allarning mol-mulkini o'g'irlashdan iborat bu satchilikli kishilar tomonidan bayqalib qolgandan keyin sirkovdan qochib chiqib, ayni davrda Portugaliya dushmani bo'lgan Ispaniya podshohining qo'yniga o'zini etib, o'z davlati Portugaliyaning ziyniga xizmat qilgan bir jasusga aylangan. U Ispaniya tepish mahkamalarida begunoh musulmonlarning qonini to'kishda zo'r to'hfalarni ko'rsatgan bo'lib, Ispaniya qo'ldan ketgandan keyin o'z dinini saqlab qolish uchun Marokashga qochib berib olgan Yevropalik musulmonlarni qo'g'lab borganda, shu yerdagi Marokash muhojirlar tomonidan dakkisini yegan edi. Milodiya 1519-yili bu pop Ispaniya podshohi bilan iflos bir kelishim tuzdi. Bu kelishimga asosan u tinch osoyishlik bilan o'tayotgan musulmon diyorlariga sharq yo'li orqali hujum qo'zg'ab, Sharqiy Janubiy Osiyo taqim orollaridagi musulmonlarni qurol kuchi bilan xristianlashtirmoqchi bo'ladi. Bu xristian missioner milodiya 1524-yili qo'shin boshlab, bugungi kunimizda Filippin deb ataladigan orolga yetib berib, bu orolda tinch osoyishlik ichida turmush kechirayotgan xalqlarning mol-mulkini bulab talab, qiz ayollarning nomusiga tegib dafsanda qiladi. Buningga chidamagan xalqlar tashkillanib, bu tajovuzlarga iqtidoiy qurollar bilan qarshilik ko'rsatdi. Shuning bilan İspanlar oroldagi butun fuqarolarning uylariga o't qo'yib o'tdi. Oroldagi musulmon va musulmon emaslardan tarkib topgan xalq Lapu ismli bir musulmon podshoh hukmronlik yurgizayotgan Maktan oroliga qochib berib oladi. Filippinning boshqa orollaridagi barliq butparast podshohlarning taslim bo'lishiga qaramay, Lapu o'zi yolg'iz holda bu xristian popiga jon jahli bilan qarshi turdi. Bu vaqtda Magellan o'zining ular Andalus, Marokashlarda yaxshi tunib ketgan musulmonlar to'pidan iborat boshqa har qanday bir to'pga o'xshamaydigan alohida bir to'pga duch kelganligini tunib yetib, podshoh Lapuga muni tahdid xatini avatidi. Men Masih nomi bilan sendan taslim bo'lishingni talab qilaman, chunki bizlar bo'lsak madaniyat sohiblari bo'lmish oq tanliklardirmiz. Biz bu zamonlarga sizlardan makrak aqllidirmiz. Bu büyük İslam komandani ularning qabih irqiy kamsizligiga to'lgan bu dinini ko'rgandan keyin u dinini milodiya 1380-yili Hazramiylik ummonlik arab savdogarlar, shundaqla Chin va Sumatralik da'vatchilar orqali yetib kelgan Filippin xalqi hech qanday zo'rlik uchirmasdan o'z ixtiyorligi bilan qabul qilgan tinchlik dinini solishtirdi va butun Filippin taqim orollarida tajovuzlarga qarshi umumiylik qo'zg'olonga chaqiriq qildi. U bu irqiy ayrimchi xristian Magellanga mundaq mazmunda xat avatidi. Bu musulmonlar ibodat qilayotgan iloh haqiqatan barliq Iroqdagi xalqlarning ilohidir. Bu buyuk islom qo'mondoni ibtidoiy qurollar bilan qurollangan fuqarolardan qo'shin hozirlab, ayni davrda dunyodagi eng kuchli qo'shin bo'lgan Ispaniya imperiyasi qo'shiniga qarshi jangga otlanadi. Filippinning Maktan orolida ikki qo'shin uchrashishi bilan tang Filippin musulmonlarining og'zidan ko'tarilgan Allahu akbar sadolari ko'knlarda soladi. Bu buyuk qo'mondan Lapu takbir sadolari ichida o'zliksiz olg'a o'lgirlab, to'xu yurak pop Magellanning muhofazachilarini bir-birlab yertishiltib, Magellanning beshiga qilich urib, beshini tinidan judo qiladi. Shuning bilan musulmonlar ispan tajovuzchilari ustidan g'alaba qozondi. Lapu qo'mondoni Magellanning o'likini orqaga qoldirib, badar tikayotgan xristian qo'shinlarni qo'g'lab, terib-eran qilib o'tdi. Sultan Lapu ulardan qutulib qolganlarga Magellanning o'likini topshirib berishni rad qilgandan keyin ular o'zlarining Lapuning qo'lida uchirgan mag'lubiyatini ispan podshohiga yetkazish uchun qochdi. Magellanning qabrisi bu ishlarga shohid bo'lib, hali ham shu yerda turmoqda. Buyuk islom sultoni Lapu bo'lsa, butun Sharqiy Janubiy Osiyo orollaridagi xalqlar orasida milliy qahramonga aylandi. Ahli salib kuchlarining bu zo'r mag'lubiyatidan keyin ispan tajovuzchilari zo'r dengiz qo'shini bilan bu orolga yana bir qatam hujum qildi.
U tajovuzlar bu oroldagi begunoh xalqlar ustidan tarixni yerga qarab qolgudek darajada dahshatli qirg'inchilikni ilib berib, bu yerdagi musulmonlarni qurol kuchlarga majburiy xristianlashtirdi. Ular bu orolda millionlagan begunoh jonlarga zaman bo'lish bilan bo'ldi qilmasdan, bu orolning nomini o'zlarining podshohi qilib ikkinchiga nisbat berib, Filipqa bu orolning islomiy poytaxti Amanullohni bo'lsa Manillaga o'zgartirdi. Manila hozirmi Filippinning poytaxtidir. Shunday qilib Filippin Osiyodagi birdan-bir katolik davlatga aylanib qoldi. Biz bu ma'lumotlarni to'lib ketgandan keyin musulmon bo'lish sutimiz bilan arab ellariga ishlamchilik uchun kelgan, bir chog'larda islomiy davlati bor bo'lgan, ota-bobolari bir zamonlarda bizning diniy qarindoshlarimiz bo'lgan bechora filippinlik ishlamchilarga nachar muomala qilish o'rniga ularga o'zlarining islomiy aslamasini tunutib, qurol kuchi bilan xristianlashtirilgan bu bechoralarga islomning go'zal suratini namoyon qilib, ularga yaxshi muomala bo'lishimiz zarurdir. Manba Jihad Turbaniyning Mi'atun min uzma ummatul Islam g'ayru majrid tarix nomli kitobi. Tarjimada Dilipak. Ummat sarxillari. Sultan Sulaymon Qonuniy. Hijriya 900-yildan 974-yilgacha. Tamir Bedr. U Ertuğrul o'g'li Osman o'g'li, Orxon G'ozi o'g'li Murat birinchi o'g'li, Bayazid birinchi o'g'li Muhammad, birinchi o'g'li Murat, ikkinchi o'g'li Muhammad Fatih o'g'li, Bayazid ikkinchi o'g'li Selim, birinchi o'g'li Sulaymon Qonuniydir. U g'arbda Kat Sulaymon deb tanilgan bo'lib, Osmaniylar sultonlarining eng mashhurlaridandir. Sultan Sulaymon Hijriya 926-yildan boshlab 46 yillik hukmronligi bilan Osmaniylar sultonlari orasidagi eng uzun mezgil hukm surgan sulton hisoblanadi. Sultan Sulaymon Qonuniy Osmaniylar xalifaligi davlatida 46 yil saltanat surgan. Shu jarayonda davlat kuch-qudrat jihatda eng yuqori pallaga chiqib, davlatning har qaysi taraflari ilgari ko'rilib boqmagan shaklda kengaygan edi. Davlat Osiyo qit'asi, Yevropa qit'asi va Afrika qit'asidan iborat dunyodagi nurg'ulg'an davlatlarga huquq yurgizgan. Davlatning surayvisi har qatorlab jahonni qoplagan va har qaysi davlat va mamlakatlar do'stlikni izhor qiladigan dunyoning xo'jasiga aylangan. Shundaqla yana davlatda islom shariatiga uyg'un hayotlikni tartib qiladigan qonun tuzumlar taraqqiy qilgan edi. Osmaniylar islom shariatiga hurmat qiladi va davlatning har qaysi taraflarida islom shariatini ching tutadi. Uningdan sirt yana davlatda ilm-fan va adabiyot taraqqiy qilgan, minbarchilik va binokorlik gullangan edi. O'sib yetilishi. Uning dadasi Sultan Selim birinchi bo'lib, onasi Qrim Xaqoni Minkolining qizi Afisa sultondir. Sulaymon Qonuniy Hijriya 900-yili, milodiya 1995-yili Trabzon shahrida tug'ilgan. U tug'ilganda uning dadasi Trabzonga vali edi. Dadasining uning nihoyat ko'ngil bo'lib yaxshi tarbiyalash natijasida u ilm-fan va adabiyotni, olim adib va faqihlarning yaxshi ko'rib cho'ng bo'lgan. U yosh vaqtidan tartibla astoydilligi va tamkinligi bilan dong chiqargan. Hokimiyatga ega bo'lishi. Sultan Sulaymon Qonuniy Hijriya 926-yili Shavvolning 9-kuni, milodiya 1520-yili 22-sentabr otasi Sultan Selim I-ning vafotidan keyin xalifalikka ega bo'lib, davlat ishlari va davlatning siyosatini boshqarishga boshlaydi. U maktublarni tövandagi ulug' oyat bilan boshlaydi. Sulaymondan nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Sultan o'z hokimiyati mezgilida davlatning hayotiga bevosita munosabatlik nurg'un muhim ishlarni o'rinlaydi. U hokimiyatning dastlabki mezgilida o'ngishli holda davlatning surayvisini atrofga yaydi. Shundaqla 26 yoshli sultonning yashini kichik chog'lab, mustaqil bo'lish uchun amalga oshirishning obdan fursati deb qarab davlatga qarshi chiqqan, mustaqillik tamasidagi valilarning harakatini tarmar qiladi. Sultan o'zining sunmas qat'iy irodasi bilan ularning o'ylamagan yerdan chiqib, Shamning valisi Jamberda G'azali, Misr valisi Ahmad Pasha, Qonya va Mar'ash rayonlarining valisi Qalandar Chalabi qatorliqlarning isyonini bostirdi. Bu oxirgi vali Shia bo'lib, davlatga qarshi to'plan ko'tarish uchun atrofiga 3000 kishini to'plagan edi. Uning jihodi. Osmaniylar davlati nupuzini kengayish uchun elib borgan urush maydonlari Sulaymon Qonuniyning davrida texnik kengayib, Yevropa, Osiyo va Afrikalarni o'z ichiga oldi. Sulaymon Qonuniy Hijriya 927-yili, milodiya 1521-yili Serbiyaning poytaxti Belgradni egallaydi. Hijriya 935-yili, milodiya 1529-yili Avstriyaning Vina shahrini qorshaydi, lekin uni fath qilishga muvaffaq bo'la olmaydi.
Keyin yana bir qatim hujum qo'zg'agan bo'lsa-mu, natija avvalgisidan ancha farqlanmaydi. Sulaymon qonuni Vengriyaning poytaxti Budapeshtni o'z ichiga olgan. Vengriyaning ko'p qism joylarini o'z davlatiga qo'shib, uni Osmoniylar davlatining bir viloyati qiladi. Sultan Sulaymon Safaviylar davlatiga qarshi 3 qatim cho'ng ko'lamli hujum qo'zg'aydi. Birinchi qatimli hujum Hijriya 941-yili, milodiya 1534-yili boshlanadi. Bu qatimli hujumda Iroqni o'ngishli holda Osmoniylar davlatining kontroliga kirgizdi. Hijriya 955-yili, milodiya 1548-yili ikkinchi qatimli hujumni qo'zg'ab, Eronning Tabriz shahri, Van va Arivan qalalarini davlatning ig'dorchiligiga qo'shdi. Üçüncü qatimli hujum bo'lsa, Hijriya 962-yili, milodiya 1555-yili yuz bergan bo'lib, bu qatimli hujumda Safaviylar davlatining shohi Tahmasibni Suleymanishga Osmoniylarning Arivan, Tabriz va Sharqiy Anatol qatorliq joylarga egalik huquq qilishga majbur qildi. Shundaqla Osmoniylar Sultan Sulaymonning davrida Portugaliyaliklarning Hindiy okean va Paris qo'ltiqidagi nufuziga taqobil turdi. Osmanlılar tepesinden tayinlangan Yaman valisi Uvays Pasha Hijriya 953-yili, milodiya 1546-yili Yamandagi Taiz qal'asini egallaydi. Sultan Sulaymonning davrida Umman, Qatar va Ahsa, Saudiyadagi bir rayon Osmanlılar xalifaligining idorachiligi ostiga kirdi. Osmanlılarning bu siyosiy Portugaliyaliklarning O'rta Sharqqa bo'lgan ta'sirini to'sib qoladi. Afrikada Liviya, Tunisning zo'r qismi, Eritreya, Djibouti va Somali qatorliq joylar Osmanlılar xalifaligining idorachiligiga o'tdi. Osmanlılar dengiz armiyasining taraqqiy qilishi. Osmanlılar dengiz armiyasi Sultan Bayezidning davridan boshlab zo'r darajada taraqqiy qilgan bo'lib, davlatning idorachiligi dengizlarni qo'g'dash vazifasini ustiga olgan. Sultan Sulaymon davrida Xayriddin Barbarosning Osmanlılarga qo'shilishi bilan dengiz armiyasining kuchi ilgari ko'rilib boqmagan darajada zo'r edi. Xayriddin Barbaros kuchli bir flotga qo'mondonlik qilib, Ispaniya sahillari va O'rta dengizga ahli salib kemalarga hujum qildi. U Osmanlılar davlatiga qo'shilgandan keyin Sultan Sulaymon uningga qo'mondon degan nomni berdi. Xayriddin Sultan Sulaymon qonunidan erishgan yordamlar orqali Ispaniya sahillariga zarb berdi va Ispaniyadagi necha minglagan musulmonlarni qutqizib qoldi. U Hijriya 935-yili, milodiya 1529-yili 70 ming musulmonni Ispaniya hukumatining changalidan qutqizib, Algeriyaga to'shish uchun Ispaniya sahillariga 7 qatim safar qildi. Sultan Sulaymon G'arbiy O'rta dengizdagi dengiz urushlarining qo'mondonligini Xayriddin Barbarosga topshirgan edi. Ispaniya hukumati uning flotini yo'qotishga uringan bo'lsa-mu, har qatimda o'zlari mag'lub bo'ladi va ig'ir ziyon tortadi. İspaniyanın en qattiq mag'lubiyati Hijriya 945-yili, milodiya 1538-yili yuz bergan Piravaza urushi bo'lishi mumkin. Xayriddin Fransiyaning Aysborik qanunligiga qarshi urushida Fransiya floti qo'shilib, Hijriya 950-yili, milodiya 1543-yili Fransiyaliklarning Nis shahrining qaytarilishiga yordam bergan. Shu vajdan Fransiya o'z roziligi bilan Fransiya Toulon portini Osmanlılarning boshqarishiga o'tkazib bergan. Shuning bilan Fransiyaning harbiy porti Osmanlılar davlatining G'arbiy O'rta dengizidagi islomiy harbiy bazasiga aylangan. Uning davridagi Osmanlılar davlati, uning davrida Osmanlılar dengiz armiyasining boshqarish doirasi texnik kengayib, Qizil dengizni o'z ichiga oldi. Osmanlılar Eritreyaning Massao shahri va Sudanning Savakin shahrini egallab, Portugaliyaliklarni Qizil dengizdan quvib chiqardi hamda yana Efiopiya sohillarini egallaydi. Buning natijasida islom ellari orqali Osiyo bilan Yevropa o'rtasida savdo harakati jonlanadi. Osmanlılar davlatining rahbarligini e'tirof qilgan, Qrimga hukmron bo'lgan musulmon tatarlarning o'rtasida ixtilof yuz berganda, Osmanlılar davlati aralashib, Hijriya 939-yili Qrimni Osmanlılar davlatining bir viloyati qildi. Madaniyat taraqqiyoti. Sultan Sulaymon qonuni ajoyib san'at so'qi var shoir va talantli xattat bo'lib, arab tilini o'z ichiga olgan bir qancha sharq tillarini bilatdi. Esil taşlarni bir qarabli farqlantira oladigan, binokorlik va me'morchilikqa intayin qiziqadigan kishi edi. Uning davlatida buning ta'siri ochiq ko'rilgan bo'lib, u cho'ng inshootlarga ayamay pul xarjlaydi. Rodos, Turkiyaning janubiy sohiliga yaqin, hozir Gretsiyaga tava orol, Belgrad, hozirgi Serbiyaning poytaxti va Boda, Vengriyaning bir shahri qatorliq joylarga qo'rg'on va qal'alarni solgan. Shundoqla poytaxtda go'zal imoratlarni qurish bilan birga davlatning har qaysi taraflarida bo'libmi Dimashq, Makka va Bag'dodlarda masjidlarni, cho'ng ko'llarni va agmi ko'riklarni qurgan. Iroqlik tarix tadqiqotchi mutaxassis Jamoliddin Falih
Kaylani Sultan Süleyman Kanunining davrining Osmanlılar davlatining oltin davri ekanligini, uning davrida Osmanlılar davlatining dunyodagi eng kuchli davlat va O'rta Dengizning hukmroni bo'lganligini ta'kidlamoqda. Uning davrida injener Sinan Pashadek islom tarixidagi eng donliq qurilish injeneri borliq kelgan. Sinan Pasha Osmanlılar urushlariga qatnashgan hamda nurg'ulg'an binokorlik uslublaridan xabardor kishi bo'lib, o'ziga xos uslub yaratgan. Hijriya 964-yili, miladiya 1557-yili uning Sultan Süleyman uchun salgan Istanbuldagi Süleyman Kanuni masjidi yoki Süleymaniye jamiyasi islom tarixidagi eng mashhur me'morchilik san'at asarlaridandir. Uning davrida Osmanlılar kichik rasmlar san'ati gullanib, voyaga yetgan. San'atkor Arifi Süleyman Kanunining davrida yuz bergan siyosiy va ijtimoiy hodisalarning kichik tipdagi nafs rasmlari bilan ifodalab jamoatchilik sungan. Bu davr yana nurg'ulg'an katta xattatlar chaqnagan bo'lib, Süleymaniye jamoasining husn xatlarini yozgan xattat Hasan Chalabi Qarahisari apandi ularning oldin qatorida turdi. Uning ustozi Ahmad ibn Qarahisarining qo'lyozma bir Qur'oni bor bo'lib, bu Qur'on arab xattatligi va go'zal san'atining vakilli xarakteriga ega asarlardandir. Hozir Topkapı muzeyida saqlanmoqda. Sultan Süleyman'ның davrida ko'plagan olimlar yetib chiqqan bo'lib, Irshadul Aql Salim ila Mizayal Kitabul Karim nomli tafsirning muallifi Abu Suud Abadni ana shularning oldin qatorida turdi. Qonun bilan idora qilishi. Sultan Süleyman Kanuni o'zining buyuk davlatida hayotlikni tartibga solgan qonunlarni tuzganlikdan Qonuni degan nom bilan mashhur bo'lgan va bu nom uning ismining oxiriga qo'shilgan. Sultan bu qonunlarni Shayxul Islom Abu Suud bilan birga tuzgan bo'lib, o'z davlatidagi har qaysi rayonlarning sharoitlariga rioya qilgan, ham bu qonunlarning islom shariatiga va urf-odat qoidalariga uyg'un bo'lishiga alohida ko'ngil bo'lgan. Sultan Süleyman Qonun nomisi deb tanilgan bu qonunlar milodiya 19-asrgacha, hijriya 13-asrning boshlarigacha tatbiq qilinib kelgan. Xalq Sultan Süleymanға uning faqat qonunlarni tuzganlik uchun Qonuni degan nomni bermagan, balki uning bu qonunlarni adolat bilan yurgizganlik uchun bergan. Shu jihatdan Osmanlılar ayni davrda Yevropaliklar Süleymanға qo'llangan buyuk katta degandek nomlarni adolatning yordamchisi bo'lgan Qonuni degan nomning oldida ahamiyati va ta'siri tuban hisoblanadi. Süleyman Kanunining davri davlatning chegaralari eng ko'p kengaygan davr emas, balki eng cho'ng davlat, eng ilg'or qonun. Süleyman Kanunining davri davlatning chegaralari eng ko'p kengaygan davr emas, balki eng cho'ng davlat, eng ilg'or qonuniy tuzumlar bilan boshqarilgan davrdir. Vafoti. Sultan Süleyman Kanuni jihodni qat'iy tark etmagan. Sultan Süleyman oxirgi kunlarida bo'g'im yo'lligiga giriftor bo'lgan bo'lib, ot minolmaydi. Shundoqdimi u dushmanlarining oldida kuchini ko'rsatish uchun o'ziga ig'ir yuklarni ortdi. Sultan Süleyman Kanuni Habsburg podshoning musulmonlarning bir chegarasiga hujum qilganligini bilgan chog'da o'zining 74 yoshga kirib yashnab qolganiga va kasal azob tortayotganiga qaramay darhol jihodga otlanadi. U o'zi qo'shin qo'mondonlik qilib, Hijriya 973-yili Shavvolning 9-kuni, milodiya 1566-yili 29-aprel zo'r qo'shinni boshlab, Vengriyaning Sigetovar shahriga keladi. Sigetovar xristianlar solgan eng cho'ng qo'rg'onlardan biri bo'lib, partlash dora va zamraklar bilan to'lgan edi. Sultan jihodga otlanishdan burun uning maxsus doktori uning kesilini nazarda tutib jihodga chiqmaslikka nasihat qilganda, Sultan Süleyman tarixda xotirlangan bunday javob berdi. Men Alloh yo'lida g'ozi bo'lib o'lishni yaxshi ko'raman. Subhanallah. Bu sultan qirib mukchiyib ketgan edi. Dunyoning yerimi uning changildi bo'lib, zaminning podsholari uning digini bo'yicha ish qiladi. U qasr saroylarda huzurlanib, xotinlarining hujurlarini aralab, shirin lazzatlardan bahralansa bo'ladi. Biroq u ularga parvo qilmasdan Alloh yo'lida g'ozi bo'lib chiqdi. U haqiqatan qo'shinga bosh bo'lib chiqdi. Uning bo'g'im yo'lligi kesili ig'irlab ketganlikdan ot minolmaydi. So'nglashqa u aravaga solinib, Sigetovar shahri sepillarga keldi. Ondan shaharni muhosiraga elishni boshlab, 2 haftadan oz vaqtda shaharning oldi qo'rg'onlarini ishg'ol qildi. Urush boshlanib, ikki taraf yuzma-yuz elishdi. Sepillar mustahkam bo'lganligi va xristianlar qo'rg'onni qattiq qo'rg'onligi uchun bu urush musulmonlar duch kelgan eng qiyin urush bo'lgan edi. Shunday qilib, urush va qo'rshav to'liq 5 oy davomlashdi. Fatih qilish borgan sir ta'sirlashib ketdi. Fatih ta'sirlashib ketgach, musulmonlarning g'ammi oshidi. U yerda sultonning kesili texim og'irlashdi. Sulton ajlining yaqinlab qolganligini his qilib, Allohga yo'nalib duo qildi. U duosida mundaq degan edi: Ey olamlarning parvardigori, musulmon bandalarga nusrat ato qilgin va yordam bergin. Kafirlarni yer bilan yeksan qilgin. Allah Sultan Süleymanning duosini ijobat qildi. Natijada musulmonlarning otgan bir to'p o'qi qo'rg'onning ichidagi portloq dori silatiga tegib, qo'rqinchli portlash yuz berdi. Shuning bilan qo'rg'onning cho'ng bir tarafi portlab ko'kka so'rildi. Musulmonlar qal'aga hujum qilib, qal'ani fatih qildi. Hamda qal'aning eng egiz yeriga Osmanlılar xalifaligining bayrog'i qadildi. Sultan Fatihning xush xabar etgani xushallanib, bu katta ne'mat uchun Alloh hamdini aytdi va mundaq deydi:
Endi ölüm şiirin bo'ladigan bo'ldi. Bu мәңгүлек xuşallıqdan xuşal bo'lganlarga muborak bo'lsin. Parvardigordan memnun, Parvardigorim rozi bo'lgan jonlarga qutlug' bo'lsin. Shuning bilan Hijriya 974-yili Safar oyining 20-kuni, milodiya 1566-yili 5-sentabr Sultan Allohning huzuriga safar qiladi. Alloh uningga мәңгүлек jannatlarni ato qilg'ay. Vezir Muhammad Pasha sultanning vafot bo'lganligi xabarini yo'shirin tutib, valiahdi Sultan Salim II odam avatidi. Salim kelib Sektivarda sultonlik huquqini o'tkazib oldi. Ondan keyin u shehid dadasining jasadini olib Istanbulga kirdi. Bu shundoq bir xotir kun bo'lganki, Sultan Muhammad Fatihning vafotidan boshqasida undaq bir manzara ko'rilmagan edi. Musulmonlar Sultan Sulaymon Qonunining vafot xabarini anglab qattiq qayg'urdi. Yevropa tarafda bo'lsa, xristianlar Sultan Bayazid I va Sultan Muhammad Fatihdan qolsa hech kimning o'limiga mujohid G'ozi Sultan Sulaymonning o'limiga xushal bo'lganda xushal bo'lib boqmagan edi. Ular uning vafot kunini bayram qildi va 10-asrdagi ummatning jihadini yengilg'uchi Sultan Sulaymonning o'limidan shodlanib, cherkovlar qo'ng'iroq chalishdi. Alloh uni o'z rahmatiga olg'ay. Uning xotini Hürremning suiqastlari. Qrimdagi tatar musulmonlar Rusga qarshi olib borgan g'azotlarning birida Ruxsadan ismli nihoyat go'zal bir ayolni asir oladi. Ondan uni Xalif Sulaymonga hadiya qilib avatidi va Xalif uni xotinlik oladi. Aytilishicha, u Rossiyalik Yahudi edi. Ondan bu ayol hokimiyat ishlariga aralashishga boshlab, Xalifaning Andalusdan qulab chiqarilgan dinma Yahudiylarning Osmaniylar davlatining orqasi tarafida musulmonlar bilan birga turishiga ruxsat qilishni talab qiladi. Keyin bu Yahudiylar o'zlarini butun dunyo rad qilib, zamin ularga tarqalgan chaqda Osmaniylarning ularga quchoq ochib, ularga panoh berganlik yaxshiligiga yuzsizlik qiladi. Keyincha bu dinma Yahudiylarning Osmaniylar xalifaligining yiqilishida cho'ng roli bo'ladi. G'arb manbalariga ko'ra Rossiyalik Ruxsalan, turk manbalariga ko'ra Hürrem sulton kelgusida o'g'li Salimning Sulton Sulaymонning taxt varisi bo'lish uchun yo'l azalashni planlab, bir qator suiqasdlar bilan mashg'ul bo'ladi va uningga bosh vazir Rustam Pasha yordam beradi. Rustam Pasha sultonning Paris iliga qo'zg'an harbiy yurishiga chiqib ketgan fursatdan foydalanib, Sulton Sulaymонning uning o'g'li Mustafaning Safaviylar shohining yordamida o'ziga qarshi qo'zg'olon ko'tarmoqchi ekanligidan xabar berdi. Natijada sulton ularning oldidan falsoq tushib, o'g'lini o'zining chidiriga chaqirdi va kirgan amallar uni qatl qildi. Sulton Sulaymонning Jahongir ismli yana bir o'g'li bor edi. Bu Jahongirning qirinishi qatl qilinib, oz o'tmay qattiq alam bilan vafot bo'lib ketdi. Sulton Sulaymонning obrazini xunuklashtirish urinishlari. Ba'zi Avropaliklar va ilmoniy turklar saltanatlik 100 yil Hürrem filmi orqali Sulton Sulaymонning obrazini bulg'ashga urinib, filmda uni ayollarga bog'lanib qolgan sulton deb tasvirlaydi. Davlatdagi vazirlar va qo'mondonlarning bo'lsa sharobga va ayollarga bilib ketgan deb tasvirlaydi. Albuki Sulton Sulaymon Qonuni bo'lsa hayotini davomli jihad bilan o'tkazgan zot edi. Manba Islam Story Tory. Tarjimada Qaraxoni. Ümmet sarxillari. Osmanlılar memarchilikning bayroqdori Sinan Pasha. Hijriya 895-yildan 996-yilgacha. Memar Sinan Pasha mayli Osmanlılar davlatida bo'lsin yoki islom dunyosi miqyosida bo'lsin, Hijriya 10-asr, milodiya 16-asrdagi eng mashhur va eng ko'z ko'ringan binokordir. Uning binokorlik va memarchilik san'atlari ko'p bo'lish, kuchli va mustahkam bo'lish bilan birga güzellik ve ko'rkamlik ko'rinishlari birlashgan g'oyat zo'r bo'lish alohidaligiga egadir. Vina Universiteti binokorlik tarix ustozi professor Klok mundoq deydi. Sinan san'at jihatdan Yevropa madaniyatiga eng cho'ng san'atkor Michel Angelloni besib tushdi. Shu jihatdan turklar uningga turk me'morchiligining otasi degan nomni qo'llangan. U tarix kitoblarida bir necha ism bilan tanishtirilgan bo'lib, ulardan Sinan Pasha, Sinan Ag'a, Me'mor Sinan, Xo'ja Pasha qatorliqlar. Biz tuvanda bu buyuk me'morning tarixini, uning davrini hamda uning ana shunday yuksak me'morchilik san'atlarini vujudga chiqarishiga ta'sir ko'rsatgan omillarni o'ttirib qo'yishga tirishimiz. Tug'ilishi va o'sib yetilishi. Sinan Pasha nomi bilan mashhur bo'lgan Jaloliddin o'g'li Xosrabek o'g'li Yusuf Hijriya 895-yili, milodiya 890-yili Muhabbat Fatih o'g'li Sultan Bayazid II davrida Anatoliyaning Qaysariya viloyatiga qarashli Og'rinis yezida bir xristian oilasida dunyoga kelgan. Keyincha u yeza uning nomi bilan Sinan Pasha yezi deb atalgan. U kichkidilla bog'larda irq qazishni yaxshi ko'rganligi,
KP ve qatorlarni yasash amroqligi bilan tanilgan. Sinan Paşa'nın algı intilish ro'yi bek küçük bo'lganlikdan o'qish fursatiga erishish va davlat cho'ng vazifani qo'lga keltirish uchun Osmanlılar armiyasi qaytarildi. Sinan poytaxtga yetkilib bir boshlang'ich maktabga kirdi va u yerda o'qish yozishni amaliy fanlarni o'rganadi. Ondan u Ocaq maktabida o'qishni tamomlaydi. Ocaq maxsus binokorlik maktabi bo'lib, uningda Sinan Paşa va Davud Ağa qatorliq Osmanlılar va dunyo binokorlik tarixida eng katta asarlarni qoldirib ketgan cho'ng me'morlar tarbiyalangan edi. Sinan Ağa Sultan Bayazid II qo'zg'algan harbiy urushlarga qatnashgan bo'lib, tarixchilarning biri Hijriya 918-yili, milodiya 1512-yili uning Davshirma tuzumi bo'yicha majburan askarlikka ilinganligini rivoyat qiladi. Uning askarlikka o'qish muddati tugagandan keyin Hijriya 927-yili, milodiya 1521-yili Belgrad urushida jang qiladi va Sultan Selim I Paris, Sham, Iroq va Misr ellariga qarshi urushlarda bir kishilik hissasini qo'shadi. Shundaqla yana u Balqon davlatlarini, Vengriya va Janubiy Fransiyani ziyorat qiladi. Sinan Paşa Sultan Selim I hokimiyati davrida Hijriya 918-yildan 927-yilgacha, milodiya 1512-yildan 1520-yilgacha bir necha xil vazifalarni o'tagan. Sinan Paşa Osmanlılar armiyasining o'ltiraq rayon va markazlari, har xil ko'rik, qal'alar va harbiy qo'rg'onlarning qurilish loyihasini tuzishdagi tirishchiliklarning natijasida armiya ichida cho'ng martabaga erishdi. Uning me'morchilikda ustunlik qozonib, yo'lsizlik parlashi Osmanlılarning oltin davri deb tanilgan Sultan Sulaymon Qonunining davrida barliqqa kelgan. U 13 kunda Pirot daryosi ustiga bir ko'rik yasab bitirgan. Shundaqla yana Danub daryosi ustiga yana bir ko'rikni yasagan. Bunun ta'sirida Hijriya 944-yili, milodiya 1538-yili Sultan Sulaymon Qonuni uningga Osmanlılar davlatining bosh me'mori degan nomni bergan. Uning pishib yetilishi va uning ta'sir ko'rsatgan omillar. Shaksizki, me'mor Sinan Paşa'ning parlab chaqnagan mezgili Osmanlılar davlatining butun davrlar ichida eng kuchlangan davr edi. Milodiya 15-asrning o'rtalaridan 16-asrning oxirigacha bo'lgan mezgil Osmanlılar davlati tarixidagi gullanish va kuchayish mezgiliga vakillik qiladi. Sinan Paşa Sultan Sulaymon Qonunining davlat sohasida o'sib yetilishi bilan teng atrofda yuz bergan har xil sohalarga ketishli hodisa va ishlarning shu qatorida binokorlik san'atining ta'siriga uchragan. Uning binokorlik aqliyatiga ta'sir ko'rsatgan tashqi omil. Osmanlılarning shu davrdagi gullanishi adabiyot va san'at bilan cheklanib qolmagan, balki butkul sohalarga, shuning qatorida me'morchilikning kengaygan. Osmanlılar davlati tarixidagi ro'shan haqiqatlarning biri harbiy maktablarga ko'ngil bo'lishdir. Sinan Paşa'ning Istanbuldagi harbiy maktabni o'qib bitirishi shu vajidan bo'lgan. Me'mor Sinan harbiy injener deb qaralib, Sultan Sulaymon Qonunining Balqon rayonidagi Yevropa fathlarida uning hamroh bo'lish orqali yo'g'on va katta buzilgan Yevropa qurilishlarida xabardor bo'lish fursatiga ega bo'ladi. Mana buni Sinan Paşa'ning me'morchilik aqliyatiga ta'sir ko'rsatgan tashqi omil deyishga bo'ladi. Uning me'morchilik aqliyatiga ta'sir ko'rsatgan turklik omili. Uning qurilish va binokorlik nazariyasiga turklik omilining ta'sir ko'rsatishining sababi shuki, u Anatoliya rayonlarining hech biri xoli bo'la olmaydigan Saljuqiylarga oid imoratlarni ko'rib cho'ng bo'lgan. Sinan Paşa Yevropani ziyorat qilganda zo'r va egiz qurishlarni silish fikridan ta'sirlangan bo'lsa, islomiy tushunchaga ega butun binokorlikni Saljuqiylar me'morchiligidan qabul qilgan. Aya Sofiya cherkovining Sinan Paşaga ko'rsatgan ta'siri. Bu yerda Sinan Paşa'ning me'morchilik fikriga ta'sir ko'rsatgan uchinchi bir omil bor. U bo'lsa Istanbuldagi Aya Sofiya cherkovi bo'lib, bu cherkov Hijriya 857-yili, milodiya 1453-yili Sultan Muhammad Fatih Istanbulni fath qilgandan keyin islomiy bir jamoaga aylangan. Me'mor Sinan Aya Sofiya ustida cho'nqur izlanish va tekshirishlar orqali kallasiga o'rnagan zo'r ko'lamli diniy me'morchilik san'ati fikrini Aya Sofiyadan olgan. Yig'inchoqlab deganimizda Osmanlılar Türk me'mori Sinan Paşa'ning diniy qurilishlar sohasidagi injenerlik fikri uch iqlimning ta'siriga uchragan. Ular tartib bo'yicha Saljuqiylar binokorligi, Yevropa binokorligi va Vizantiya binokorligidir. Osmanlılar davlatining bosh me'mori bo'lishi. Osmanlılar davlatining burunqi bosh me'mori Ajam Ali vafot bo'lgandan keyin Hijriya 944-yili, milodiya 1538-yili Sinan Paşa o'zining talanti bilan uning mansibiga tayinlanadi. U bu mansabga ega bo'lish bilan saroylar, maktablar, maqbaralar, suv yo'llari, hammomlar va xayriyat taomxonalari
karvonsaroy qatorliq qurilish ishlarini o'rlashtirishga mas'ul bo'lgan hamda yana poytaxtda yangi yo'llarni echish, piyoda yo'llarni yasash, Osmanlılar davlatining har qaysi joylarga qurilish ishlariga nazoratchilik qilish qatorliq ishlarga ega bo'lgan edi. Uning qonun xilof qurilishlarni chiqarishga oid qarorlarni chiqarish salohiyati bor bo'lib, qal'a qurilishlariga riyosatchilik qiladi. Davlatdagi qurilish injenerlariga riyosatchilik qilish ishi uningga topshirilgan bo'lib, u Sinanning davrida eng muhim qurilish san'atkorlari edi. Masalan, Istanbuldagi yangi jamining yasagan me'mor Davud Ag'a, yangi jami uning katta asari hisoblanadi. Yana dunyodagi o'chmas binokorlik san'atkorlarining biri hisoblanadigan Ko'k jami nomi bilan mashhur bo'lgan Sulton Ahmad jamisini qurib chiqqan me'mor Muhammad Ag'a Salabkor qatorliqlar shogirdlari. Uning shogirdlari Ahmad Ag'a, Davud Ag'a, Yetim Baba Ali, Kichik Sinan va me'mor Yusuf qatorliqlar. Ko'p kishilar Kichik Sinan bilan injener Cho'ng Sinan ikkisini aralashtirib qo'ydi. Yusuf Sinanning yaxshi ko'radigan shogirdi deb qaraladi. Hindistondagi mashhur Mo'g'ul sultoni Jaloliddin Akbarning Lahor, Dehli va Akra saroylarining aslishi uning nisbat beriladi. Qurilish ishlari. Sinan Pasha injenerlik tadqiqoti ahamiyat berib, gumbaz texnikasi va qurilishning keng bo'shliqlarini tutashtirish qatorliq jihatlarda moyil bir ustoga aylangan edi. Me'mor Sinan bizga 441 katta yodgorlikni olib ketgan bo'lib, ulardan 80 jami, 50 masjid, nurg'un doktorxonalar, katta saroylar, danglik turli hammomlar, ko'rik, maqbara, karvonsaroy, ichimlik suv saqlaydigan omborlar, maktab, kutubxona, dariltam, suv yo'li qatorliqlardir. U bizga uni ulug'lig'idek nurg'un tarixiy izohlarni miros qoldirgan bo'lib, uning me'morchilik uslubi va fasonini bo'ylab ma'lum maktablar qurilmoqda. Sinanning me'morchilik faoliyatlari poytaxt bilan cheklanib qolmagan, balki uning faoliyatlari Osmanlılar davlatining ko'plagan taraflariga so'zilgan. U Bulgariyaning poytaxti Sofiyadagi Muhammad Pasha Bosniy jamiyati, Alepdagi Xisraviylar jamiyati deb tanilgan Xisrav Pasha jamiyati, Dimashqdagi Sulton Sulaymon jamiyati va Sulton Xayriyat taomxonasi qatorliqlarni yasagan. Shundoq yana Makka haramining gumbazlarini ravnat qilgan. Hijriya 945-yili, milodiya 1939-yili Xosaki Sulton nomidagi bir Xayriyat taomxonasini yasagan va qurilishga sadaf shaklda ko'ringan ko'zlik bulon agma shaklini qo'llangan bo'lib, buningdan 17 yil burun Misrning sobiq valiylarining biri bo'lgan Cho'pon Mustafa Pasha uchun solgan Kabzadagi bir masjidga shu shaklni qo'llangan edi. Sulton Sulaymon madrasasini shu yo'sinda yasalgan. Uning yana Basra, Qudus va Madina Munawvar qatorliq shaharlarda qurilish iznolari bor. Eng muhim me'morchilik bosqichlari. İnjener Sinan Ag'a me'morchilik taraqqiyotida 3 xil bosqichni mas'ul etgan bo'lib, uning har biri uning solgan qurilishlardan biridan qurilishda aks etadi. U o'zi to'g'riliq bundoq degan. Birinchisi shogirdlik bosqichim, ikkinchisi yetilgan me'mor bo'lgan bosqichim, uchinchisi usta bo'lgan bosqichim. Birinchi qurilish bo'lsa Istanbuldagi Shahzoda jamiyati. Hijriya 951-yildan 955-yilgacha bo'lib, Muhammad jamiyatining usulda yasalgan ikkinchisi, ya'ni Istanbuldagi Sulaymoniya jamiyati. Hijriya 957-yildan 964-yilgacha bo'lib, Sinan uningda Aysofiyaning uslubini asos qilib, jamiyani to'liq va puxta solgan. Uchinchisi bo'lsa, uning Adirnadagi eng mukammal san'at asari bo'lgan Salimiya jamiyatidir. Hijriya 975-yildan 982-yilgacha. Uning bu asarlari uning ismini tarixning eng usta binokorlari qatorida tuzgan edi. Sinan Shahzoda masjidi qurilishini mundaq sifatlaydi. U mening xos loyihamni qubbillik bo'shliqlariga qo'llanishdagi tajribamning yakunidir. U Adirnadagi Salimiya masjidining qurilishini o'zining qoltis planining o'rnida deb qaraydi hamda Sulaymoniya kulliyasining qurilishini gumbaz va gumbazlik bo'shliqlar qurilishiga qarata kesib tupishgan bosqichim deb ko'rsatdi. Shahzoda masjidi. Sinan Pasha Sulton Sulaymon qonunining bolasi Shahzoda Muhammadni xotirlash yuzasidan sultonning buyrug'i bilan Hijriya 951-yili, milodiya 1544-yili Shahzoda jamiyatini qurib chiqqan. Bu jamining yasalishiga 4 yil vaqt ketgan. Jamiga ihrom shakllik bir bino qo'shilgan bo'lib, u bino madrasa yo'qsullarga taom tarqatgan ziyoratxona va karvonsaroy qatorliqlardan tashkil topgan. Biz uningdan Sinan Pashaning markaziy gumbazni va yarim gumbazlarni yasashga tirishchiliklarni bayqay olamiz. Uning markaziy gumbaz uchun va markaziy gumbazning cho'rasiga yarim 4 gumbaz uchun ulgi kashf qilgan edi. U buning bilan gumbazlarning birinchi qiyinchiligini hal qilgan. Jamining cho'ng gumbazining diametri 19 metrga, egizligi 37 metrga yetgan. Qurilmaning sirtdan muzishini tuzatish uchun tashqi 4 gumbazning to'riklarining puchini
Üçünü bunlar şekillik dolqunsman gümbezler bilen urgan. Sulaymaniye Camiasi. Sulaymaniye Camiasi Sinan Paşa'nın Sultan Süleyman Kanuni'nin devrinde tamamlanan en meşhur binakarlık sanatlarından biridir. Sinan onunda Osmanlılarca İslamça binakarlık sanatında zor buluş hasıl kılgan yanıcı bir planını oturup koygan idi. Sinan Sulaymaniye Mescidinin kuruluşunu bitirgiçe 60 yaş kirip kılgan bulup, onu selişqa Hicriyet 950 yıldan 964 yılgacha 7 yıl ketken. Bu mescid onun Ayı Sofya çirkavının layihasini tadqiq qilib, onun gümbüzünün katta buluş sürerini bilgenden keyin, şundaqla yana onun gümbüzünün yer tevaşka uçurganını yerlep kiriştiki yüzün acizliqini bayqab chiqqandan keyinki uzaq müddetli tecrübesinin mesulü ve nadir eser üstüde meydana kelgen. Bu mescid hazır yuqur tepelikte altın eserini esli tutturdu. Kambag'allarga taam berish uyi, doktorxona, tibbiy medrese, hammam, kitobxona, 4 oliy medrese ve nurg'un sondagi do'kon qatorliqlar masjid doirasiga qo'shilgan. Jamianing orqa tomda 2 qabrlik bir mazar bor bo'lib, uning biri Sultan Süleyman'ның, yana biri uning xotinining qabrisidir. Shundaqla yana Sinan Pashaning o'zi yasagan qabrisimi shu jamiaga yaqin yerga joylashgan. Sinan jamiani silishda egizligi 53 metr, diametri 27 metrlik o'ttira gumbaz texnikasini ishlatgan. O'ttira gumbazning ikki tarafida yarim gumbaz deb atalgan bir qator qo'shimcha gumbazlar bor. Gumbazdan tövenge qarab sangilgan chiroqlar va uning orsiga o'rlashtirilgan to'ga qushi tuxumlari Mimar Sinanning tangdoshsiz binokarlik maharati va donoligini namoyon qilib berdi. Shamlar yiqilgandan keyin chiqadigan ishlarning hammasi Mimar Sinanning ustalik bilan jamiaga tarqalgan emas, balki havo iqim orqali jamiaga kirish eg'iziga yaqin yerdagi bir uyga toplanadigan shaklda sistemlashtirilgan. Jamianing bulunlariga o'rlashtirilgan 4 munar bor bo'lib, oldingi 2 munar keyingisiga nisbatan sal pakar, har ikkisining 2 peshayoni bor. Ammo orqaki munar xeli egiz bo'lib, har ikkisining 3 peshayoni bor. Jamianing 4 munari Sultan Süleyman Kanunining Istanbul fathidan keyingi Osmanlılar sultanlarining 4-sultani ekanligi ismol qilingan. 10 peshayvon bo'lsa Sultan Süleyman'ның Osmanlılar davlat qurulganidan tortib Osman xondan sultanlarining 10-sultani ekanligini ko'rsatdi. Shu orqali Sinan Sultan Süleyman Kanunining qiziqishini qo'lga keltirgan. Masjidning gumbizi ovoz yangratish uskunasining rolini o'ynagan. Töven ovoz o'qlarini simirib oladi. Kichik gumbazlar bo'lsa yuqori ovoz o'qlarini simirib oladi. Ya'ni mikrofon ijod qilinishdan 300 yil ilgari bu gumbazlar ovoz yangratgich sifatida ishlatilgan. Uningdan sirt yana jamianing yo'riq derazalari ranglik aynaklar bilan go'zallashtirilgan. Uning 4 yoqdagi 4 minora tepalikni o'rab turgan go'zal manzara ustida shaharga qarab turadi. Ankat asri Salimiya Jamiasi. Qurilish mutaxassislarining qarshida Sinan yasagan Ankat asar deb sanalgan Salimiya Jamiasida Sinan qurilish va binokarlik dunyosining eng yuqori cho'qqisiga yetgan. Sinan uni Osmanlılar davlatining hokimiyatida Dalsi Süleyman Kanuniga o'zbasar bo'lgan Sultan Salim II-ning farmoniga binoan yasab chiqqan. Sinan jamiani selish uchun Edirne shahrining ham yoqlaridan ko'rgili bo'lgan eng egiz bir tepalikni tanlagan. Sinan qurilishini Hijriyat 976-yili, milodiy 1568-yili boshlab 6 yilda bitirgan. U shu chog'da 80 yoshga qilish bo'lgan edi. Sinan bu jamiani bundoq qoldirib bitirib chiqishga turklar to'g'riliq mundaqdaydi. Boshqa me'morlar biz musulmonlardan ustunmiz, chunki islom dunyosi Aya Sofiyadagi katta bir gumbazdan xoli, bundoq yo'g'on bir gumbazni yasab chiqish nihoyat ta'sir ish deyishgan ekan. Ularning bu so'zi kamina ajbandan qalbida alamlik ta'sirini qoldirgan edi. Shu jihatdan men bu jamiani yasashda oliy himmat ko'rsatdim. Allohning yordami bilan ondan qolsam Sultan Salimxonning rag'batlantirishi bilan butun kuchimni chiqardim. Ham bu jamianing gumbazini Aya Sofiyaning gumbazidan 6 gaz egiz va 4 gaz cho'nqurroq qildim. Sinan ilgari Shahzoda va Sulaymaniya jamialarida qo'llangan yerim gumbaz texnikasini qo'llanmay, balki bu jamianing butun yerlarini diametri 31-125 metr keladigan birli gumbazlar o'rg'at. Jamianing 4 munarining har biri 70 metrdan oshadi. Bu munarlar inchki bo'lib, dunyodagi eng egiz munarlardir. Uning har biri jamianing 4 bo'limiga joylashgan bo'lib, har bir munarning 3 dan peshayvoni bor. Cho'ng ikki tarafga joylashgan ikki munarning har biri 3 peshayvonida birdan peshtoq bor. Jamianing munbiri va taratxonasi marmardan yasalgan bo'lib, jamianing xushxatlari Qarahisar o'g'li Hasan Mahlivi yozgan. Vafoti. Sinan Pasha uzun ömür ko'rgan bo'lib, 100 yoshga yaqinlashgan edi. U Osmanlılar sultanlaridan 5 bilan zamondosh bo'lgan. Ular Bayazid II, Salim I, Sultan Süleyman Kanuni, Salim II, Murat III qatorliqlardir.
Sinan Paşa ulug'vor xizmatlarga to'lgan hayotini ayoqlashtirib, unutilmas asrlarni qoldirgan holda Hijriyat 996-yili, milodiyat 1588-yili Allohning dargohiga safar qildi. Alloh egam uningga mo'l ajrlari va cheksiz rahmatlarini bag'ishlagay. Manba Islom Story To'ri. Tarjimada Qaraxoni. Ümmet sarxillari. To'g'ri yo'lda mang'un xalifalarning davomi Avrangzeb Alamgir. Hijriya 1028-yildan 1118-yilgacha. Hasrat qalbimni o'rtmoqda. Ayol qarindoshlarimning bu shaxsni tanımaganligi, uning buyuk shaxs ekanligini bilmaganligi va uni yaxshi tushunmaganligi ishimni achchiq qilmoqda. Avrangzeb Alamgirdek ilmi mo'l, o'rni yuqori, katta martabalik ulug' kishining esimizdan ko'tarilib ketayotganligi qalbimni azoblamoqda. Tarix tadqiqotchisi doktor Muhammad Musa Sharif. Hindiston to'g'risida nimalarni bilasiz? Hindiston to'g'risidagi asosiy ma'lumotlarimizdan Sharqdagi Hollywood deb atalgan Bollywood kino shirkati ishlagan, ko'pincha film qahramonlari inson aqli qabul qila olmaydigan harakat va sakrash qatorliq xiyoliy ko'rinishlarni qilsa-mu, ko'p sonliq musulmon yoshlari ko'rishga xumor bo'lib qolgan Hindiston filmlari bilan shakllanganligiga ozroq shak qilmayman. Navoda musulmon yoshlari bizning Hindistonga 1000 yilga yaqin hukmronlik qilganligimizni, Hindiston zaminida islom bayrog'ini lapillatib Allohu akbar degan azon sadosini yangrayotganligimizni bilgan bo'lsa edi, o'z ummatining bu shaharlarga 1000 yilda hukmronlik qilib, o'rmonliqlarida tavhid sadosini yangratgan, Himalaya cho'qinlaridan Hind okean sohillarigacha azon sadosini yangratgan tarixni o'qigan sari film qahramonlarini do'rashga yiris qilmagan bo'ladi. Ba'zilar Hindilar orasida islomning keng tarqalishining siri nima deb so'rashi mumkin. Amaliyotda bu savolning javobi Alloh azizligimizning shunga ega bo'lishimizga putgan dinimizning ta'limotlariga yoshirilgan. Islomning keng qo'lligi, odilligi Hindilarning islomni qabul qilishiga turtki bo'lgan. Biz ilgari Arius to'g'risida so'zlagan vaqtimizda Hindilarning eng nachar narsalardan boshlab jinsiy a'zolargacha bo'lgan tabiatga hamma narsaga ibodat qilganligini so'zlab o'tgan edik. Lekin Hindistonda keng tarqalgan din Hindi dini edi. Bu dinmi boshqa butparastlarga o'xshash 3 muqaddas birlik aqidasi ustiga qurilgan edi. Hindi ilohiy 3 ilohga bo'linadi. Birinchi Brahma, yaratuvchi, paydo qiluvchi iloh. Ikkinchi Vishnu, qo'g'duvchi iloh. Uchinchi Siva, halok qiluvchi iloh. Hindilarning ko'p qismi qabul qilgan bu din irqiy ayrimchilik dini edi. Bu din islom nuri bu shaharlarni yoritishdan ilgari Hindistonda hukmron bo'lgan tabiatchilik, irqchilik ustiga qurilgan edi. Aryan qabilalari Yevropadan Hindistonga ko'chib kelgandan boshlab Hindistonda yer yuzida ko'rilib boqmagan tabiat tuzumi shakllangan edi. Hindilar insonlarni to'rtga 4 tabiatga bo'ladi. Birinchi Brahmanlar. Ular iloh Brahman o'z og'zidan yaratgan kishilar bo'lib, muallim, kahin, sotchilar shulardan chiqadi. Hamma kishilar nikoh, o'lim ishlarida ularning qishig'i boradi. Qurbonliklar faqat shularning huzurida qilinadi. Ular aqtallik Aryanlar edi. Ikkinchi Kashir. Ular iloh ikki qo'lidan yaratgan kishilar bo'lib, ilm o'rganish, qurbonlik qilish va davlatni qurolliq muhofaza qilish qatorli ishlarni qiladi. Uchinchi Vaysh. Ular iloh ikki yo'lsizni yaratgan kishilar edi. Ular tirikchilik, tijorat qatorli kasblarni qilib, pul mol tepib, uni diniy o'rinlarga xarjlaydi. To'rtinchi Shodir. Ular iloh ikki putidan yaratgan kishilar. Ular tashlandiqlar deb ataladi. Ular Hindistonning asli aholisi bo'lgan ko'pchilik xalqdir. Ularning xizmati faqat yuqorqi sharafli 3 tabaqaga xizmat qilish edi. Ular faqat Hindistonning jamiyatiga eng to'g'ri kasblarni qiladi. Shundoq bo'lg'achqa musulmonlar insonlar orasida ayrimaydigan Muhammad alayhisolamning dinini elib kelgan vaqtda tashlandiqlar din iborat ko'p sonli xalq Allohning dinini top-top bo'lib kirdi. Shuning bilan bu din 1000 yilga yaqin Hindiston xalqining asosiy dini bo'lib qoldi. Hindistonda hukmron bo'layotgan murakkab ijtimoiy vaziyatning oddiy kartinasini ko'rib bo'lgandan keyin Hindistondagi islom hikoyasi to'g'risida qisqa bir necha abzal so'zlaydigan vaqtimiz kelib qoldi. Amaliyotda Hindi yarim qit'asidagi islom hikoyasi intayin uzun zamonlar ilgari boshlangan. Bu hikoyaning yiltisi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamoniga tutishdi. Aniq qilib aytganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning tog'asi Abu Talib vafot bo'lgandan keyin o'zi va sahobalarga tarqalgan Makkadan boshqa yana bir da'vat zamini uchun qilgan Toif safariga tutishdi. Payg'ambar alayhissalom bu safarda Toif ahlidan qarshi turish, masxir qilish, xo'rlashdan boshqa ko'rilmay intayin qayg'urgan holda qaytgan vaqtida suyimli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning yoniga tog' muakkil kelib, "Ey Muhammad, Alloh qavmining sondiganlarini angladi. Men taqqa mas'ul farishta, Parvardigoring
Parvardigoring meni sening yoningga berishga buyurdi. Nimani xohlasang shuningga buyurgin. Agar xohlasang bu ikki tog'ni ularning ustiga dum ko'mtiray deganda, rahmat payg'ambari Muhammad alayhissalom men Allohning ularning pushidan bir Allohga ibodat qiladigan, Allohga hech narsani shirk keltirmaydigan avlodlarni chiqarishni umid qilaman degan. Darvaqa kunlar, oylar o'tib, butun Makka ondan Toif islomga kirdi. Koinotga eng ulug' da'vatchi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning savr daraxti meva berib va arzusini amalga oshib, bu gunohkorlar kofirlarning pushidan o'zining musulmon bo'lganligini oshkorlik qilmay, balki zaminning har qaysi taraflarida la ilaha illalloh bayrog'ini egiz ko'taradigan avlodlar maydonga keldi. Mana gunohkor Valid ibn Mughiraning pushidan Xolid ibn Valid, Abu Jahlning pushidan Ikrima ibn Abu Jahl, As ibn Va'ilning pushidan Amr ibn As, Utba ibn Rabi'aning pushidan Abu Zayfa ibn Utba chiqdi. Necha 10 yillardan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga jahiliyat vaqtida azor bergan Saqif qabilasidan 17 yoshli bir yigit chiqib, Hindi yerim qit'asida Umaviylarning islom bayrog'ini ko'tardi. Hindi qit'asining har qaysi taraflarida islomni tarqatgan botir kishilar uningga ergashdi. Bu yoshning ismi Muhammad ibn Qasim Saqafi. U Hindistonni fath qilgan musulmon qo'mondan. Tunishtirmoqchi bo'lgan ulug' kishimiz mu islom va islom ahliga qarshi nurg'un tarixiy jinoyatchilar kelib chiqqan oilaning avlodi. U Tömeriylar oilasi deb atalgan Turk-Mo'g'ul oilasiga tava. Bu oila Turk-Mo'g'ul sulton Zoriddin Bobur qurgan Osiyadagi buyuk bir imperiyaga 300 yildan ortiq milodiy 1526 yildan 1858 yilgacha hukmronlik qilgan oila. Bobur ona tarafdan qonxo'r Mo'g'ul kattavishi Chingizxonga, dada tarafdan islom dunyosiga baloyofat bo'lgan mashhur jinoyatchi Tömürlenge tushirgan turk qo'mondondir. Tömüriylar oilasi mush Tömürlenge nisbat beriladi. Zoriddin Boburdan keyin uning o'g'li Humayun, uningdan keyin uning o'g'li Jaloliddin Akbar yurt so'radi. Jaloliddin Akbar islom tarixidagi eng xatarli shaxslardan biridir. Jaloliddin Akbar dadasi imperiya tarixidagi eng bilimli teksib qo'yib bergan bo'lsa-mu, o'qishni yaxshi o'rganmagan savotsiz kishi bo'lish bilan birga ko'plagan bid'atlarni paydo qilgan tariqatchi so'p kishidir. Bu kishi tangdassiz dötlikka giribtor bo'lgan kishi bo'lg'achqa, imperiya taxtiga o'tirgandan keyin asonlar niyat yomonlarning o'lsiga aylanib qoldi. Uning atrofiga nurg'un shiya ulamolari, Hindi birahmonlari, Portugaliya xristianlari ulashdi va uning mushu ozg'un firqalardan ilingan yot nazariyalarga qoyil qildi. Neticede bu bilimsiz padişah dünyada hiç kim ko'rib bakmagan ilahi mezhep ismli yangi bir dinni ijod qilib, Hindi birahmonlari va shiyalarning atrofiga yig'ib, bu yangi dinni tarqatishga boshladi. Shiya ulamolari uningda islomiy poklik borligiga qoyil qolgandan keyin uning ilohning zimindagi soyasi ekanligiga iymon etishni bu dinning asosiy prinsiplarining biri qildi. İlahi mezhep ismli bu din Hindistonda mavjud bo'layotgan barliq dinlarning aralashmasi edi. Bu aqlsiz podshoh vafot bo'lgandan keyin hokimiyat uning o'g'li Jahongirga qoldi. U dadasining buzuq aqidasi bo'yicha mangdi. Uningdan keyin buzuq aqida jihatda dadasi va bo'g'sim yaxshiroq Jahongirning o'g'li Shohijon podshoh bo'ldi. U hokimiyatning dastlabki mezgillarida Portugaliya ahli salib qo'shiniga qarshi ba'zi harbiy o'tiqlarni qo'lga keltirgan bo'lsa-mu, chiroyli ayoli Mumtoz Mahal qazo qilgandan keyin Majnunga aylanib, Havoy emas sohiblarining doimli qo'atiga o'xshash o'z hissiyatini shariat ustiga qo'yib, ayrilgan chiroyli ayolga atab islom shariatiga xilof holda qabr yasashga buyruq qildi. Vafot bo'lgan mahbubasiga maqbar yasash uchun 20 ming ishchini 7 yil asharga silib, musulmonlarning nurg'un pulini sarf qildi. Hindiston islom davlatining atrofdan islom dushmanlari qo'shib olgan chog'lardimi, bu Majnun oshiq etdigan kechlarda mashq uchun yig'lab yurdi. Uning jismini yig'a va qattiq qayg'u sababdan kasalliklar chirmab oldi. Ahli salaf va safaviylardan iborat islom dushmanlari Hindiston davlatining har qaysi taraflariga hujum qildi. Saltanat ajrashib, fitna va qo'zg'olon alomatlari ko'rishga boshladi. Shohi Jahonning o'g'li Darashko dadasi kasal bo'lib qolgandan keyin hokimiyat tizginini qo'lga olib, imperiyaning haqiqiy hukmronligiga aylandi. Lekin haqiqiy xatar Darashkoning ilohiy mazhabni yangidan tirildirmoqchi bo'lganligiga yoshirilgan edi. Hindistonda islom mangulik oxirlashay deb qoldi. Lekin Alloh bu ummatga har doim o'z ummatining ahvolini tinch va savrchanlik bilan qalaymonchilik chiqarmasdan o'zgartirgan nomsiz qahramonlarni maydonga chiqarib beradi. Bu voqealardan uzun zamonlar ilgari podshoh Akbar Hindistonning har qaysi taraflarida kishilarni o'zining yangi diniga chaqirib yurgan vaqtlarda o'zi vijik, hurmat ulug', Allohga bo'lgan iymoni kuchli, islomga g'ayrati zo'r shayx harakatga kelgan edi.
Bu shayxning nasabi islom qahramoni Ömer Faruk, Allah onundan razı olsun ve razı olsun. Ömer Faruk şepti. Bu ulug' shayxning ismi Ahmed Sarhandi bo'lib, bu ulug' shayx amir va qo'mondonlar orasida ularni Allohning ulug' diniga boshlash uchun qo'mondonlar orasida ularni Allohning ulug' diniga boshlash uchun chepib yurib, Akbarning da'vatining Hindiston musulmonlariga bo'lgan ta'sirini ozlatdi. Undan keyin Hindistondagi islom bayrog'ini uning o'g'li Muhammad Ma'sum Sarhandi ko'tardi. Sheyx Muhammad Ma'sum Sarhandi necha 10 yillardan keyin meva bergan g'oyasor bir islom daraxtining urug'ini tikdi. Bu namus qahramon sulton Shohi Jahonning go'dak o'g'lini tarbiyalashni ustiga olib, uni Allohning kitobi va Rasulullohning sunnati bo'yicha bidatdan yiroq tarbiyaladi va uningga Hanafiy fiqhini o'rgatdi. Oxiri bu bola Hanafiy fiqhida kamolatga yetdi. Arabcha, Farscha, Turkcha qatorliq bir nechta tilni puxta o'rganadi. Xattatlikni o'rganib, mohir xattatga aylandi. Chavandozlik va jang ilmini o'rganib, mohir chavandoz bo'lib yetishib chiqdi. Mana bu bolaning ismi Sulton Avrangzeb Alamgirdir. Uning to'liq ismi bo'lsa Abu Muzaffar Muhiddin Muhammad Avrangzeb Alamgirdir. Avrangzeb fors tilida shohlik zinnati, Alamgir bo'lsa dunyoning tizginini suqchi degan bo'ladi. Islom qahramoni Avrangzeb Alamgir qirnishi Darashko hokimiyatini o'tib turayotgan va ilohiy mazhabni tirildirishga chaqiriq qilayotgan bo'lsa-mu, yanada olg'a ilgirladi va Darashkoning qarshiligini yo'qotdi. Ondan keyin dadasining ojizlik sababidan shaharlarda yamragan esallarni besib turib bo'lib, ayoliga ko'p yo'lab majnun bo'lib qolgan dadasi Shohijonning vazifasidan qoldirishga majbur bo'lib qoldi. Avrangzeb Alamgir dadasini bir saroyga o'rlashtirib, saroyga dunyodagi eng yo'g'on bir aynakni bekitdi. Dadasi uning qarab ayoli ko'milgan Taj Mahal muqbarasini ko'ralaydi. Bu aqldan ozgan oshiq shu aynak orqali 8 yilga yaqin ayolining muqbarasiga qarab, hayotini afsunanlik shaklda oxirlashtirdi. Musulmon sulton Avrangzeb Alamgir hokimiyatni qo'lga olibla imperiya beshidan kechirgan ojizlik mezgiliga xotim berishga boshlab, shaharlarning ahvolini isloh qildi. Avrangzeb Alamgir davrida milodiy 1658-yildan 1707-yilgacha Hindiston Mo'g'ul imperiyasi eng chong kengayiga shohid bo'ldi. Bu sulton Avrangzeb sarf qilgan askariy tirishchiliklarning natijasi edi. Hindiston rayoylaridan uning hukmronligiga bo'ysungan bir rayon qolmadi. Avrangzeb Alamgir Hindi yarim qit'asini islom Mo'g'ul hukmronligiga aylantirishga sharqdan g'arbgacha, shimoldan janubgacha bir hukmronlik ostiga birlashtirishga qodir bo'ldi. Uning davrida musulmonlar 30 qatimdan ortiq jang qildi. Uning ichida 11 qatimliq jangga o'zi rahbarlik qildi. Qolganlarini qo'mondonlarga topshirdi. Uning davrida islom imperiyasi zaminlarining kengayishi eng yuqori pallaga chiqib, hozirgi Hindiston, Pokiston, Bengal, Afg'oniston, Iran, Nepal, Bhutan, Birma qatorliq 8 davlatni o'z zamin doirasiga kirgizdi. Sulton Avrangzeb kishilarning yilikini quritayotgan 80 turlik bajni amaldan qoldirib, ajdodlari amaldan qoldirib o'tgan jizyani asli keltirdi. Masjid, hammom, xonaqo, madrasa, doktorxonalarni soldi. Yo'llarni renovat qildi. Bog'chalarni barpo qildi. Uning davrida Dehli dunyoning poytaxtiga aylandi. Shundoqla qozilarni tayinladi. Har viloyatga o'zining o'rinbosarlarini tayinlab, kishilarga kimning sultonda haqqi bo'lsa, sultonga yetkazgan ashu o'rinbosarga yetkazsin deb chekarladi. Avrangzeb imonning mustamligi, islom shariatiga amal qilganligini izhor qilib, Navro'z degandek butparastlik bayramlarini amaldan qoldirdi. Sulton oldida yer so'yish, egish qatorliq qoida usullarni amaldan qoldirdi. Sultonga salom berish uchun deyiladigan uzun xutbalarni amaldan qoldirib, islom salom bilan kifoyalandi. O'z shaharlariga aroqning kirishini chekladi. O'z ordusidan naqshchi sovchilarni qaytarib o'tdi. Bu haqda bunday bir qissa rivoyat qilindi. Bir kuni Avrangzeb qasrining sirtida edi. Sovchi va naqshchilarning qora kiyimlarini kiyib, jinoz ko'tarib yig'ilishayotganligini ko'rib, "Nima bu?" deb so'radi. Ular naqsh va chalg'u so'zlari dafna qilish uchun ketyapmiz dedi Avrangzeb. Undaqda yaxshi ko'ngillar qayta o'rnidan turmasin dedi. Avrangzeb sulton bo'lib bo'lgandan keyin 40 yoshida Qur'onni yodladi. Qozilarga Hanafiy mazhab bo'yicha fatvo beradigan bir kitob belgilab berib, o'z nazoratchiligida bir kitob tuzishga buyurdi. Bu kitob Hindi fatvolari yoki Alamgir fatvolari degan ism bilan mashhurdir. Bu kitobni hozirgi zamondagi shar'iy ilm o'quvchilarining hammasi biladi. Sulton Avrangzeb hozirgi Pokistonning Lahor shahridagi Podshoh masjidini bino qildi. Bu masjid ilm musulmonlar kuchaygan qudrat topgan asrning shohidi bo'lib turmoqda. U Hindi okeanidagi Portugaliya ahli sarf kuchlarini yo'qotdi. Hindistonning o'tdak issiqida Ramazon oyida to'liq ro'za tutib, o'z qo'li bilan ishlab topgan arbunida yiqilgan girdida iftor qiladi. O'z qo'li bilan Qur'on ko'chirib tirikchilik qiladi.
Musulmonlar xazinasidan maaş almaydi. Her haftada 3 gün taraf kılmay roz tutatdi. Farz namazlarının hamısını öz vaqtida cemaat bilan okumasa ko'ngli unmaydi. Taravih namazini musulmonlarga imom bo'lib o'qib beradi. Ramazonning oxirgi 10 kunida masjidda etkaf qiladi. Sultan Avrangzeb alamgir ulug' ibodat sahibi edi. Ulamo mashayixlarga bo'ysunadi. Ularni o'z yoniga tortadi. Ularning maslahatlariga quloq soladi. Hurmatlaydi va amirlarni ularning maslahatini nihoyat kamtarlik bilan anglashga buyurdi. U Bengaldagi o'rinbosarlarni taxt yasitib o'tirganligini anglagan vaqtida uni to'sgan. Kaygan va kishilar orasida hamma kishi o'tirgandek o'tirishga buyurgan edi. Fuqarolarning boshiga kelgan hamma ishlarni yezib yetkazgan maxsus xizmatchilarni belgilagan edi. Ilgirki ajdodlarga qilgandek sultonga sovg'a taqdim qilish odatini amaldan qoldirgan edi. Har kuni 3 qatim kishilarning adab shikoyatlarini tanlash uchun darvozansiz o'ltiradi. U insonning hamma yerda sunnatni tirildirib, bid'atni o'ltirgan. Zaminning hamma yerida tavhid dinini tarqatib, Alloh yo'lida jihad qilgan edi. Irqchi Hindi dini podsholar bilan shialarning xiyonat qilganligi va Hindi podsholar bilan birlashganligini bilgandan keyin Safaviy shialarga qarshi jihad qilgan edi. U o'z davridagi dunyo podsholaryning eng buyuk edi. Ana shu musulmon imperator Batir Mujohid bo'lib qolmay, ulug' shoir, hissiyatchan adib bo'lib, islomning g'alabasi to'g'risida nurg'un she'rlarni yozgan edi. Kishilar uni yaxshi ko'radi. Uning zamonasida odillik keng tarqalgan. Millionlagan Hindi fuqarolar tabiqasi uning odilligi, saodatligini ko'rib islomga kirgandan keyin musulmonlarning soni hayron qolarlik darajada ko'paygan. Himalaya tog'lari cho'qqilaridan Hindi okean sahillarigacha, Bengaldan Tojikistongacha azon ovoz olinadigan cho'ng bir imperiya bo'lib kelgan edi. Bu sultan intayin mayır xattat bo'lib, Qur'on Karimni o'z qo'li bilan ko'chirib, shuning bilan tirikchilik qiladi. Shaharlar har tarafdan qidirib duch kelib turganlik uchun mamlakat ishlarini tashlab qo'ya olmaydi. Shunga haj qilish qodir bo'lmaganlik uchun Haram Baytullohga va Rasululloh masjidiga yaqinlashtirilgan bir ish qilishni iroda qilib, Qur'on Karimni cho'ng 2 nusxa yozib, birini Makkaga, yana birini Madinaga avatdi va Hindiston imperiyasining hokimiyatini mustahkam tutib turaverdi. Yaşı 90'ga yetken bolsunuz roz tutuş, keçiz qiyam turuş, fuqarolarning arz shikoyatlarini anglashni davomlashtirdi. Nihoyat ayrilish minutlari keldi. Hijriya 1118 yili Zulqa'da ayının 28 kuni, miladiya 1707 yili 2 fevral shu yirik shaharlarda Allohning dinini qo'g'dab, yarim asrdan ortiq jihad musofasini davomlashtirgan ulug' sulton Avrangzeb alamgir ajalining yiqilishi xaloqligini his qilib, bolalarini o'z qo'li bilan yung to'qib, shuning bilan turmushini qamdash uchun yoshirincha bozorga olib setib yoqqan 5 rupiyaga sotib olgan kepallik bilan o'zini kepallashga buyurdi va o'zi uchun maqbara yoki qabr bino qilmaslikni vasiyat qildi. U vafot bo'lishdan ilgari bolalarga o'z boyliqlarini yig'ib saqlagan xazinani deb berdi va u boyliqni yetim misr tilla ayollarga sarf qilishga vasiyat qildi. Bolalari dadasi safarga yerak berib 300 rupiyani topdi va bu 300 rupiya Hindiston imperiyasining eng ulug' imperatorining boyligi edi. Bolalar boyliqni elib qaytib kelmay turib, dadasining islom va musulmonlar xizmatida bir teri, bir ustqon bo'lib qolgan ojiz dindan ayrilganligini xabar topdi. Şeyh Ali Tantavi rahmetullah aleyh biz tarixdan hech narsani bilmaydigan bu ulug' islom qahramoni to'g'risida mundaq deydi. U to'g'ri yo'lda ma'gan xalifalarning davomi edi. Allah ulug' sulton shohlik sunnati Abu Muzaffar Muhiddin Muhammad Avrangzeb alamgirga rahmat qilsin va o'zining keng jannatida o'rin bersin. Manba Jihad Turbanining Mi'atun min ummatul Islam g'ayru majid tarix nomli kitobi. Tarjimada Murshid. Ümmet sarxillari. Yaman allamisi İmam Şevkani. Hijriya 1173 yildan 1255 yilgacha. Yaman ahli, sizlarning qishinglarga bulutlardek yaxshilik keladi. Halbuki ular zamin yuzidagi kishilardir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Yaman xalqi nima degan katta kishilar? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamin ahlidan hech birini Sham va Yaman ahli maqtagandek alohida maqtab boqmagan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularga barakat tilab ko'p duolarni qilgan edi. Ibn Umar radhiyallohu anhuma Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilgan bir hadisda mundaq kelgan: "Ey Alloh, bizning Sham va Yamanlarimizga barakat ato qilgin." Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda mundaq kelgan: "Sizlarga qalbi sof, mijozi muloyim, iymonliq va hikmatga boy Yaman ahli keldi." Bu hadisning ma'nosini men Yevropada Yamanlik yoshlar bilan bo'lgan suhbatlarda amaliy his qildim. Yaman yoshlaridagi o'zgacha
adab-axloq va sipoyilik boshqalarda kam topilatdi. Men bularni ko'rgandan keyin bu zaminning musulmonlarga Tufayl ibn Amr Dusi, Abu Hurayra, Abu Musa Ashari, Uvays Qarni va uningdan boshqa sahoba kiramlarni o'stirib berganligiga, mushundaq esil axloqqa ega islom erkaklarining insoniyat tarixiga qo'shganligiga shaksiz ishondim. Bu zamindan Sham, Misr, Iroqlarni fath qilgan nurg'un mujohidlar chiqqan. Bu zamindan yana Sharqiy Afrika, Indoneziya, Malayziya va Sharqiy Janubiy Osiyolarga din tarqatgan da'vatchi savdogarlar chiqqan. Qismimizning bosh qahramoni Imom Shavkani mana shu zaminda o'sib yetilgan. Hijriya 1173-yili, milodiya 1759-yili Yamanning Xovlan degan shaharning hijrati Shavkan degan yerda cho'ng bir Zaydiya oilasida bir buvoq dunyoga ko'z ochdi. Dadasi uningga Muhammad deb ot qo'ydi. Keyinchi bu bola shu yerga da'vo qilinib, tarixda Imom Shavkani deb ataldi. U islom tarixidagi muhim ulamolardan bo'lib, insoniyatga islom aqidasiga eng buyuk kitoblarni taqdim etdi. Biz bu yerda Nailul Avtar Sharh Muntaqil Axbar nomli kitobning sohibi mujtahid imom, faqih mufassir Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn Shavkani San'ani Yamani to'g'risida so'zlamoqchimiz. Biz Imom Shavkanining tarjimonining dengizga cho'kishdan ilgari biz bu imom texi mazhablar shakllanishdan burunqi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatiga va sahoba tobilardan bo'lgan salaf solihlarning yo'liga qaytishning oldida mansub bo'lgan Zaydiya mazhabi ustida biroz to'xtalamiz. Zaydiya Shialarning bir mazhabi bo'lib, ular vaqtliq nikohni halol sanamaydi. Abu Bakr va Umar radhiyallohu anhularni tillamaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ayollariga to'shpan chaplamaydi. Eng muhimi, ular xiyonat qilmaydi. Ular Shia firqalari ichida ahli sunna va jamoaga eng yaqin bir firqadir. Ularning qarshida Ali radhiyallohu anhu, Abu Bakr va Umar radhiyallohu anhulardan afzaldir. Bu qarash ularni islom doirasidan chiqarib o'tmaydi va ularni diniy qarindoshligimizdan cheklab qo'ymaydi. Ularning nimishqa Zaydiya deb atalganligiga kelsak, ular Imom Zayd ibn Ali ibn Husayn ibn Ali ibn Abu Talibga tava qilingan. Zayd o'z zamonidagi barliq shaylarning imomi edi. Uning ergashuvchilaridan bir toifa uningga Abu Bakr va Umar to'g'risidagi qarashini so'radi. Zayd u ishga Allohdan rahmat tiladi. Ular buni o'nimay imomdan u ikkilangan la'nat aytishni va u ishkisi to'g'risidagi qarashini yendan talab qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning navrisi buvisining yorillariga la'nat o'qishni rad qildi. Natijada ular uning firqasidan bo'linib chiqib ketdi. Ana shu la'natchi toifa Zayd ibn Alining qarashini rad qilganlik uchun tarixda Rafiza rad qiluvchi deb ataldi. Shuningdek keyin bularning ichidan bir bo'lik kishilar 12 imom mazhabini qurib chiqdi. Ana shular zamonimizga Shialarning ko'p qismini tashkil qilgan Shialar bo'lib, ular Paris Shialaridir. Imom Zayd ibn Aliga xiyonat qilmagan Shialar bizning Yamanga markazlashgan Zaydiya qarindoshlarimizdir. Lekin biz Zaydiya mavzusidan o'tib ketishdan ilgari muhim bir nuqtaga diqqat qilishimiz kerak. Yaqinqi yillarda Umayni va uning ergashuvchilari Majusi Paris imperiyasining shon sharafini tirildirishga yuzlandi. Ayni yerda Yaman Samaniylar zaminning bir parchasi bo'lgan edi. Iran Husayn Badriddin Usi deyiladigan Zaydiya mazhabining kattalaridan biriga para berib Hum shahriga akeldirdi va u yerda uningga Rasulullohning sahobalarni tillashni, Rasulullohning ayollariga so'zgan chaplashni o'rgatdi. Shuning bilan bu kishi Parislarning bergan pulini elib Yamanga qaytdi va Zaydiya mazhabini tashlab 12 imom Rafizi mazhabini qabul qildi. U Yamanning qaytadan Parislarning qo'liga o'tishiga yo'l tozalash uchun Yamanning Sa'da shahrida qurolli guruhlarni tashkilladi. Shuningdek keyin uning qarinishi Abdulmalik Usi shu Rafizi guruhining rahbarligini qo'liga oldi. Natijada Iran ashu g'alchilar orqali Yamanda fitna o'tini yoqdi. Imom Shavkaniga kelsak, u Zaydiya mazhabining kattalaridan biri edi. Lekin Usining dal aksi edi. U Parislarning Yamanni besilish chaqiriqlariga va Yamanni yangi Paris imperiyasiga qo'shilish chaqiriqlariga ovoz qo'shmagan edi. Balki u aqlning nidosi quloq solib, taqlidchilikdan uzil-kesil adajdo bo'ldi va solihlarning qabri to'g'risida tarqalgan bidatlarga qarshi kurash qildi. Shundaqla Muhammad alayhisolamning sahobalarni tillaydiganlarga qarshi turdi. U o'zidan tarix sahifasida mangu yodlanishga sabab bo'lgan mundaq mantiqli bir savol so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qaysi mazhabga ergashgan? U Shi'amidi, Zaydiyamidi yoki 12 imomga imomlikqa ergashganmi? Umar Malikimidi, Bilal Hanafimidi, Ansariylar Shafimidi? Siz ularni Abu Hanifaning mazhabi deb o'ylamsiz? Mushu mantiqli savollar orqali islom Shavkani firqa va mazhablar maydoniga kelishdan burunqi islomning asli manbalariga qaytish kerakligini bildi. Shundaqla Nailul Avtardan iborat
Qur'on va sunnatni taqdim rasulləştirib berdigan, musulmonlar uchun to'g'ri aqida asoslarını gavlandirib berdigan kitobni yozdi. Allah bu kitobning musulmonlar tarafından alqishlanishini bitgan bo'lib, Imom Shavkaniyning xabari Hindiston, Marokash, Misr, Sham rayonlariga keng tarqalishi bilan uning nomi tarix betiga oltin el bilan xotirlandi. Manba Jihad Turbaniyning Mi'atun min uzma va ummatul Islam g'ayru majlis tarix nomli kitobi. Tarjimada Say o'g'li. Ümmet sarxillari. İslam da'vat osmonida chaqnagan yulduz Abdurashid Ibrohim. Hijriya 1263 yildan 1363 yilgacha. Muhammad Fazil Qaraxoni. Bu olamda shundoq kishilar bor. Ularning hayot kechmishlarini o'qiydigan bo'lsangiz, ularning hayoti oddiy bir odamning qila olishi ta'sir bo'lgan ajoyib botirlik, qaltis fidokorliklarni o'z ichiga olganlikdan o'zingizni rivoyat yoki cho'chak o'qiyotgandek his qilib qolasiz. Siz Jamoliddin Afg'oniyning tarixini o'qisangiz, bu odam bir mo'jiza ekan deb qolasiz. Chunki u o'zining o'tli sadosi bilan islom dunyosini butun bulung puchqoqlargacha zilzilaga keltirib o'tgan edi. U o'zi yolg'iz Afg'oniston, Eron, Misr va Turkiyalarni titirtib, yolqinjab atrofga yo'riqlashgan bir mash'al yiqish uchun har qaysi islom yurtlarini kezib chiqqan edi. Oxiri u islom ummatining farzandlari qabul qilgudek yangi ma'nolarni o'tirib qo'yib, dinning javhirida qaralib qolgan yo'llanilish, qatmanlik va bekinmachilikka o'xshash pasif hukmlarni o'chirib tashlagan edi. Jamoliddin Afg'oniy haqiqatan bir mo'jiza edi. Agar kishilar uni o'z ko'zlari bilan ko'rmagan, quloqlari bilan eshitmagan, u o'z qalami bilan kitob yozmagan munbarlarda o'z tili bilan xutba so'zlamagan bo'lsa edi, undaqda bir kishining bo'lishi hargiz mumkin emas deyishgan bo'ladi. Biz Jamoliddin Afg'oniyning hikoyasiga qaltis yangiliklarni yaratgan, ajoyib xizmatlarni ko'rsatgan yana bir kishining hikoyasini qo'shamiz. U bo'lsa yurt kezar da'vatchi, chidamchan mujohid ustoz Abdurashid Ibrohimdir. U 100 yoshga taqilgan bereketlik ömrünü taki 1944-yili 31 avgustda Janobi Allohning dargohiga ketgan qadar Alloh yo'lida haqiqiy jihad qilib o'tkazgan edi. Jamoliddin Afg'oniy ko'zni yumib ochqicha dunyoning realligini o'zgartmoqchi bo'lgan o'tliq inqilobchi bo'lib, hech bir qaror uni yo'lidan to'xtalmagan edi. Chunki u islom dunyosiga mahkumlik, yog'i bosh egish, xar zavulluq qatorliq ochiq haqiqatlarni ko'rgandan keyin o'zining ruhi bilan quvvatlab, g'ururi bilan yetildirilgan vafodor shogirdlardan qo'shin tashkillab, inqilobning o'tini yoqqan edi. Ammo ustoz Abdurashid Ibrohim bo'lsa, Allohning diniga ilm, hikmat va go'zal nasihat bilan da'vat qilib, jimjitlik ichida kitob yozadigan va sukunat ichida vaz aytadigan, chidam va g'ayrat bilan yurt kezadigan, chachqan uruqlarining usulini ko'rishga oldirmay, uni kelajak qoldiradigan bir fidoyi bo'lishni tanlagan bo'lib, Alloh uning oqibatini xayrli qilgan edi. U uzun ömür ko'rib, yondirgan nur chirg'ining qorong'u zulmatlarda qolgan nihoyat yiroq makonlarga so'zilganligini ko'rishga muyassar bo'ldi. U hayotini tugatmay turibla 1939-yili Yaponiya parlamentining islomni davlatning rasmiy dinlaridan biri sifatida e'tirof qilishga majbur qilgan edi. Mushu e'tirof qilishning turtkisida u Yaponiyaga 2 masjid salgan edi. Axborot jurnalining 1939-yildagi 3-oylik bir sonida u haqda mundaq bayonlar e'lon qilingan. Tokyodagi islom jamiyati raisi ustoz Abdurashid Ibrohim xabar yo'llab mundaq deydi. Yaponiya Maarif ministri 1939-yili 1-mart kuni Budda dini bilan Xristian dinini Yaponiyaning rasmiy dinlari qilib bekish to'g'risida Silzar Araki deyiladigan bir qonun loyihasini Yaponiya parlamentiga sungan. Ba'zi parlament a'zolari islom dini qani deb e'tiroz bildirishgandan keyin parlament o'zaro qarshi xudolar guldirilib, u vaqtda 3 kun udu munozara qilindi. Oxirida mazkur loyiha Maarif ministrligiga qaytarilib, Budda va Xristian dinlari bilan birga islom dinimi e'tirof qilinish kafolatiga ega bo'ldi. Natijada parlament islom dinini e'tirof qilib qaror ma'qulladi. Bu xabar yeyilib, Yaponiya gazetlari o vaqtki muhokimlarni xabar qilgandan keyin kishilar masjidga to'p-to'p bo'lib kelishga boshladi va Tokyodagi islom jamiyatidan islom to'g'risida yaponcha kitoblarni talab qildi. Biz bir kuni jumani ustoz doktor Abdulvahhab ibn Azzamning masjidida o'qigan edik. Abdulvahhab Azzam 20-asr islom mutafakkirlaridan biri bo'lib, 1894-yili Misrning Bani Suvayf o'lkasida tug'ilgan. U namozxonlarga yangi davlatdagi islom da'vatchilari to'g'risida so'zlab, ustoz Abdurashid Ibrohim haqida to'xtaldi. U shu chaqda monolarni degan edi. U hayotning hamma bosqichlarida izchil tirishib kurash qilishning jonliq ulgusi bo'lib, iymon va iroda quroli bilan Rossiyaga qarshi jihad qilgan edi.
Şeriat ve til bilimlerinde çoğunluklaş için Hicazga bargan idi. Xalifelerning diqqat e'tiborini ezilgan musulmon xalqlarga qaratish uchun Turkiyaga borgan edi. İslam to'g'risida nihoyat oz ma'lumotga ega yiroq joylardagi kishilarga Allohning kalimasini anglatish uchun Hindiston, Chin va Yaponiyaga borgan edi. Shuningdan keyin u necha ming kishini islom dinini qabul qilishga qanoatlantirdi va aktiv da'vatchi bo'lish bilan ularga tahorat, namoz va zakot ibodatlarini o'rgatdi. U Allohning nomini ustun qilish uchun islom dunyosining har qaysi yerlaridan iyon to'plashga kuch chiqarib, masjidlarni solgan edi. Ondan keyin u islom mutafakkirlari bilan aloqasini kuchaytirish hamda Turkiston, Yaponiya, Manjuriya va Koreyadagi Osiyoning yiroq joylaridagi musulmonlarning ahvolini anglatish uchun Misrga kelgan edi. Shu joylarning hammasi uning da'vat safarining saynasi bo'lgan edi. Birer namozxon Tokiodagi islom masjidiga kirib, 95 yoshli bu qahramon erkakni ko'rsa, hayron qoladi. U tong otishdan burun turib, tahajjud namozi o'qiydi. Ondan bomdod namozida jamoat imom bo'ladi. Tesbih aytib bo'libla, uning bir turkum ergashuvchilari uni cho'rdib o'ltiribdi. Ondan u ularga Qur'on suralari va payg'ambar hadislarini sharhlab beradi. Kun chiqqandan keyin masjidga yondosh darsxonaga kirib, bir qancha nafar musulmonning bolalarini kutib oladi. Ondan ularga muallimlik qilib, ularning biriga qog'oz yozib tushundirsa, yana birining surasini tingshaydi. U shundoq cho'ng yoshda turib, shunchalar uzoq davomlashgan kurashlardan keyinmi kichiklarga arab tilining dastlabki savodlaridan dars beradigan, o'smirlarga amma parisning qisqa suralarini va payg'ambar alayhissalomning ba'zi mashhur hadislarini yodlatadigan bir bolalar muallim bo'lishdan yoltaymagan edi. Halbuki u bir asrga yaqin davomlashgan 3 avlod islom rahbarlarining cho'ng'aridan biri edi. Sözümüzün başında Jamaliddin Afg'oniyni tilga olishimiz bu ikki da'vatchining o'rtasidagi cho'nqur do'stlikni ta'kidlash va ularning qaysi jihatda birlashganligi, qaysi jihatda bir-biridan farqli yo'l tutganligini oydinlashtirish uchundir. Ular musulmonlarning gullanishi va islom ellarining uyg'onish kerakligi, qobillarni uyg'otish uchun har xil islomiy yurtlarni kezishning zo'rligini jiddiy to'nib yetish jihatda birlashgan. Da'vat yo'li va yo'nalishda bir-birlaridan farqli yo'l tutgan. To'liq qiziqarli Ustoz Abdurashid Ibrahim o'zining Alamiy Islom nomli asrini nashr qilib chiqarsa, keng tarqalmadi, tarjima qilinmadi va islom kitobxonlariga umumlashmadi. Halbuki u Osiyo, Yevropa va Afrikadagi har xil islom ellarida o'z ko'zi bilan ko'rganlarini to'plab, musulmonlarning kasallari va illatlariga diagnoz qo'ygan ediki, bularni egallab chiqish shakl alashgandan boshqa hech kimga qulay bo'lmagan edi. Biz hozir Ibn Battuta va shunga o'xshaydiganlarning safarnomasining takror bosmalarini ko'rib turibmiz. Ibn Battuta uylanish va jon ko'rib faxrlanish uchun anglagan ajoyibotlarni to'plashdan boshqa hech bir nishoni yo'q safarga chiqqan edi. Ammo ustoz Abdurashid Ibrahim Allohga da'vat qilish uchun quruqlik, dengiz va havo safarlarini qilgan edi. Jaholatparastlarning dashnamlariga, ozg'unlarning aqlsizligiga talay qatilmoq bardoshlik bergan edi. Shularni beshida o'tkazgandan keyin foydali kitoblarni yozgan va esil safarnomalarni yo'tkab tutgan edi. Biroq uning safarnomalari xurofotlik va g'aroyib ishlar safarnomalari erishganchilik tarqalishga erisholmadi. Yuqoriqilar doktor Azzamning so'zidan esimda qolganlari. Uning bu peshqadam ustoz bilan aloqasi qo'yiq edi. Ayni chog'da ustoz Abdurashid Misrga kelganda, uning bilan boldirli tanishib, uni Alvondagi uyga chiqib boshlagan ekan. Keyin ustoz Abdurashid tugab ketgan chog'da o'z qalami bilan bir marsiya yozib Medeniyet jurnalining 312-sonida e'lon qilgan edi. U yana mundoq degan edi. Uning so'rini qiziqish va hayronlik ilkida har xil fikr va har xil iqlimdagi kishilarni o'ziga tortadi. Uning yeshining cho'ngligi uni uzoq safarlardan to'solmaydi. Men bolalarning zaminning sharq va g'arblarini kezib chiqqan bu turk sayyoh buvayni ko'rish uchun uning so'riniga intilib turganligini ko'rdim. U ichadiganga suv talab qilganda, ularning hayronlik bilan darhol suv kelganligini ko'rdim. Chunki ular uning choy bilan kifoyalanib, suv ichmaydiganligini biladi. Uning orzularining biri Tokioda bir masjid ko'rish edi. Alloh uni orzusiga yetkazib, Yaponiyada uning bir emas, ikki masjidni ko'rsatdi. Doktor Abdulvahhab Azzam ustoz Abdurashidga qiziqqan arab yozuvchilarining biri bo'lsa, Turkiya islom shoiri Muhammad Akif Ersoymi bu sayyora da'vatchiga qiziqishdan nesivdor bo'lib, uni o'zining vakillik adabiy asarlarining birida bosh qahramon qilgan edi. U ikkisi yaqin do'stlardan edi. Qissada u olijanob bir vazxon sifatida tasvirlanadi. Vazxon Sulaymoniya jamoasida musulmonlarning oldida turib, kishilarga musulmonlarning ma'naviy kasalliklari va illatlarini tushuntiradi. Ularni ozg'inlikdan keyin to'g'riliqqa, uyqudan keyin uyg'onishga chaqiradi. Qissaning tafsiloti mundaq.
Şunun bilen cemaat orunluq tarafga aldırışıp kelişdi. Vay qaranglar, orunluqda o'tirib olgan kimdi bu? Qarag'dek bo'lsa, farishta sifat bir bo'ya turatdi. Go'yo uning yuragi peshonasida so'qilgandekla qilatdi. Pokiza retliq saqli va qad ko'tarib turgan oppoq sallasi uning kang peshonasini ham tong nurida keltirib turgan yuzini o'rib olgan edi. Xuddi oy qutini to'lin ayni o'rib olgandek. Ah xudo, nima degan salofat bu? Nima degan hayvat bu? Pah pah, bu ikki ko'zga qara, yo'q. Bu ikki samoviy yulduzga qara. Vah, bu ikki ko'zingdan xo'sh jush urib turgan qat'iylikingni. Vah sana, telmirib turgan bu miskin jonlarni. Meni bu o'rindiqda vaziyat qilib o'tirdimkin deb o'ylab qolmanglar. Men olim emas. Bu ko'rinishim sizlarni aldab qo'ymasin. Sizlarga dininglarni tushundiradigan, ushirgan masalalaringlarda fatvo beradigan olimlaringlar sizlarga yetarlik. Lekin mendan olimiy islom to'g'riliq so'rasanglar bo'ladi. Men islom dunyosidagi hech bir yerni qoldirmay ziyorat qildim. Hamma taraflarni aylanib chiqdim. Sharqning eng yiroq joylaridan eng yiroq mag'ribgacha kezdim. Asiya, Yevropa va Afrikadagi musulmonlarning hech bir yerini qoldirmay aylandim. Ham u yerlarning o'tmishi va hoziri bilan tanishib chiqdim. Uzun so'zilgan safarlar meni mag'durimdan ketkizdi. Olimni qo'ymadi. Agar ko'nglimning so'nqir qatlamlaridan to'xtama, ilgirla yo'ling davom et deb to'xtamasdan itlib chiqayotgan bir nida bo'lmasa edi, shundoqla qo'rg'ularim orasida volqondek yanayotgan diningni qo'g'da degan bir sado bo'lmasa edi, yo'limni davomlashtirishga sabr qila olmagan bo'lardim. Men to'xtashga toqat qila olmayman. Hech bir joyda tura olmayman. O'zini suyish, vatan va balachoq sevgisi deganlar meni bog'lab qo'ya olmaydi. Maqsadimdan chetnatilmaydi. Men buningdan boshqa istamayman. Ana shular mening orzularim, uningdan boshqa istamayman. U o'zining uzun safarlar to'g'risida yana mundoq degan. Men Qur'on Karimning ziminda sayr qilinglar, qaranglar degan buyruqqa bo'ysunib, uzun sayohat qilishni tanladim. Oldimda meni yetaklaydigan, yoki keynimda menga haydakchi bo'ladigan biri yo'q edi. Men faqat ishimga bel bog'lab, qo'limga tavakkul asini olgancha xolis niyat bilan Allohning arg'amchisiga ching aslish idisini rivojlantirish uchun buyuk orzularim orqasiga yugurdim. Ahlim va suyimlik bola-chaqalarimni Allohga omonat qilib tashlab qo'ydim. Ya Alloh deb yo'limga chiqdim. Mana bu ushbu cho'ng da'vatchining hayotidan fasohatlik va ixcham bir bayon. Endi biz bu qahramonlarimizning hayotini texim yoritish uchun uning shaxsiy hayoti to'g'risida so'zlashga o'tkilamiz. Ummat sarxillari. Islom da'vat aslini chaqnagan yulduz Abdurashid Ibrohim. Davomi. Rossiyaning irqiy zo'ravonligi eng yuqori pallaga yetgan bir paytda Sibiriyaning noma'lum joylaridagi musulmonlar eng og'ir xo'rliq va izlashning dardini tortib o'tdi. Ustoz Abdurashid Ibrohim 1847-yili Sibiriyaning Tara shahrida musulmonligidan faxrlanilgan, irqiy zo'ravonliklar kuchaygan sari aziz diniga teximching asildigan bir solih oilada dunyoga kelgan. Tara hozir Tataristonning poytaxti Qozonga tavajoy. Islom dinini haqiqiy ravishda tushunadigan kishilarning qo'lida dars olish fursatiga ega bo'lgan, ondan ijozda islom madaniyati buloqlaridan sharbat ishni o'ylab 12 yoshida Makkaga borgan va 20 yil o'zini arabcha manbalardan oziqlantirgan. İslamның birinchi bölüşküdə bu dinning bayroqdor kishilar bilan suhbatlash bo'lib, o'zining o'tliq bahar chog'larida parlaq tarixga ul solgan. U Madina Munavvarda Dog'istonlik mujohid Shayx Shamil bilan tanishgan bo'lib, Shayx Shamil uning musulmonlarning birligi va o'rlik yo'lida xizmat qilishga ta'sir ko'rsatgan. Uning Makka Madina aralarındagi har bir chamdimi uningga salaflarning tarixini eslatdi. Da uning qalbida qaynoq qizg'inlik va uyg'oq irodaning o'tlarini yoqatdi. Roşan logika ve doğru iman bilen özlerge yaxşı-yamanını ayırıp beradigan adamdan tapılmasdan batıl şübihler ve ahil yalgan yavdaklar bilen aqideleri təvrinishga uchrayotgan Sibiriyaning ma'lum joylaridagi vatandoshlarni tashlab qo'yganligi yoq yurtda uningga ig'ir kelatdi. Shunga u to'g'ri diniy ilm-irfonlardan yetarli qurollanib o'z yurtiga qaytdi. Bir necha yil o'tmayla uning xush hidi atrofga tarab shar'iy mahkamaning qoziligiga andin diniy fatvo ishlarining vakilligiga saylandi. U yuqori mansabga mas'ul bo'lib ketadiganlardan emas edi. Shunga rohatdan kurashni ortiq ko'rib, o'zining mansabini isloh quroli qildi. Natijada ruslarga musulmonlarning manfaatini qo'g'dash va boshqalar bilan barobar muomala qilish kerakligini jigorladi. Lekin haq so'z quloqlarini pang qilib, nafsoniyatchilarning ochiqini qo'zg'aydigan bo'lg'achqa, ular buningga suiqasd qilishni planladi. Lekin u ma'lum bir kechasi elib berilmoqchi bo'lgan suiqasdni oldin to'yib qilib, Osmoniylar xalifaligining qarorgohi Istanbulga qochdi. Hamda Rossiyaning zulmi ostida qolgan millatining qayg'ularini kishilarga anglatdi.
U vaqtda reallik va faktlar bilan kuchaygan risolalarni nashr qilib tarqatdi. Vaziyat azroq boshqandan keyin xalifalik davlatidagi mansabga rozi bo'lib o'tirmay, vatandagi jihad maydoniga ikkinchi qatim bordi. U bo'shashmay kurash qilib, jurnalchilikning o'rnida turadigan vaqtliq risolalarni nashr qilish ruxsatiga ega bo'lgandan keyin risolalarni Qozon turk tilida Aynak, Cho'qon va Ulfat nomlari bilan nashr qilishga boshladi. Ondan uning dindoshlaridan ilg'or fikrli kishilar uning sepiga qo'shildi. Ular Rossiyaning har shaharlaridagi musulmonlarni to'plab, ularga ustoz Abdurashidning nashr afkorlarini o'qib berdi. Bu nashr afkorlar diniy islohot, islomning prinsiplariga ching aslish, rus xristianlarining planlagan o'ch-qashqar suiqasrga sagak bo'lish qatorliqlarni cho'rdi. Ondan keyin u risolalarni arab dunyosidagi islom qarindoshlariga yetkazish uchun arab tilini o'zining da'vatidan nisbador qilishni xohlab, At-Tilmiz nomida ba'zi risolalarni nashr qildi. Hamda qavmning dardini butun arab aqimlarida anglatdi. Biroq quloq soladigan birasini topa olgan bo'lishi kashki. Musulmon arab o'qirmonlarimi o'zlarining mustamlika fojialari bilan avar bo'layotgan bo'lib, rus ellardagi qarindoshlarga ko'ngil bo'lmaydi. Taqdirning taqozosi bilan rus armiyalari Yaponiyaning oldida mag'lub bo'lgandan keyin zulmda azvaylashdan azroq to'xtab, o'zining holi bilan bo'ldi. Shuning bilan ustoz Abdurashid rahbarligidagi musulmonlar xalqni uyg'otadigan maqolalarni yozib, ozodlik chaqiriqlarini tarqatishga otlandi. Ondan keyin ustoz Abdurashid din tarqish jihatini ilib berishni o'ylab, 1905-yildan boshlab Turkiston, Manjuriya, Mo'ng'ul eli, Yaponiya, Koreya, Chin, Singapur, Hindiston va Hindiya okean orollariga ko'p qatim safar qildi. Ondan Arab yarim orolidan o'tib berish qildi. Shu vaqt boshlangan Osmoniylar poyezdi bilan u yerdan Sham diyoriga, ondan Beyrutga safar qildi. Ondan keyin u yerdan Istanbulga safar qildi. U safarlarida go'zal kelajakning islomga mansub ekanligini, islomning erkinlikka, qarindoshlikqa va barobarlikka chaqirgan tunji din ekanligini o'rgatish uchun bu yo'lda kuchli bir to'pqimi ig'ir keladigan xatarlik mushaqqatlarga yo'liqdi. Hatto gayda paraxod yoki poyezd bilet setib oladigan pulim topolmaydi. Pulmal bo'lsin yoki amroh bo'lsin, hech bir tayanchsiz holda mavhum yiroq joylarga safar qiladigan yolg'iz bir shaxsga bu mushaqqatlar ig'ir kelmaydi demsiz. Lekin u nishonni islom dinini tarqatishga qaratib, o'zining bexatarligini o'ylashib qo'ymadi. Alloh taolo amal qiluvchilarning ajrini bekor qilmaydiganligi uchun bu peshqadam mujohid o'zining imoniy va qizg'inligini texmi oshiradigan g'alib bishoratlarni ko'rdi. Natijada Osiyadagi xristian din tarqatuvchilari uningdan cho'chib, garchi u qo'lida to'mirning sunuqim yo'q kambag'al bir kishi bo'lsa-mu, uni din tarqatish jamiyatlariga va davlat iqtisodiga xatar ilib keladi deb qarashgan edi. Islomning faqat o'zining prinsiplari bilan keng tarqalganligi, uning mavjudlik kuchining o'zining ta'limotlariga yo'shinganligining eng yaqin dalilini ustoz Abdurashid Ibrohimning jihodidan topishimiz mumkin. Undaq demasak, bu g'ayratli da'vatchi necha ming kishini logika, go'zal nasihat va ilm hikmat qurolidan boshqa qaysi qurol bilan islomga qo'shdi? Chindagi xristian din tarqatquchilarining ba'zi so'zlari ustoz Abdurashidning qaltis utuqlarini ko'rgan edi. Shunga ular shu davlatning tashqi ishlar ministrligiga xristian dinining bir yovuz dushmanning hujumiga uchrayotganligi to'g'risida maxfiy xat yozgan. Shuning bilan tashqi ishlar ministrligi ahvolni jiddiy tushunib, dushmanning qanchalik kuchi va qanchalik urush tajribasi borligini surishtirib odam evatgan. To'satdan ushbu dushmanning logika va imondan boshqa narsa yo'q, oddiy bir shaxs ekanligi oshkor bo'lgan. Ustoz Abdurashid o'zining da'vatdagi tajribalarini va ko'rgan bilganlarini e'longan jonliq ma'lumotlarini hech kimdan ayamay, o'zining safarlarini Olamiy Islom nomida 2 tomlik kitob qilib nashr qildirgan edi. U Turkiyada ma'lumot, to'g'ri yo'l degandek oldin qatordagi cho'ng islomiy jurnallarning tahrirlik xizmati bilan shug'ullangan. Bu kishining munbar va qalam sohasini tashlab, islomga yordam berish fikri bilan urush maydonlariga kirganligini bilganingizda hayron qolasiz. U 1912-yili İtalyanlarning tajovuzchiligiga qarshi Liviyaning Tripoli urushida qatnashgan. Halbuki shu chog'da uning yoshi 70 ga yaqinlashgan edi. Birinchi dunyo urushi portlaganda islom qo'shini sepiga qatilib, Osmoniylar armiyasi bilan Kavkazga atlanib, Balqon urushiga qatnashgan. Ondan keyin Birinchi dunyo urushi jarayonida musulmon turk asirlarining ahvolini egilash va ularga yararlik bo'lish uchun Germaniyaga borgan. 1916-yili Berlinda turk tilida Islom jihodi jurnalini chiqarib, Rossiya uchun urush qilayotgan musulmon asirlarga qarshi xitob qilgan. 1917-yili Rossiyada oktyabr inqilobi qo'zg'alganda Turkiston va uning atrofidagi musulmonlarni o'z aqidalaridan tavritish harakatlariga qarshi turish uchun zo'r tirishchiliklarni ko'rsatgan.
U sharqdan g'arbgacha butun rayonlarni kezib yurib, oxirida urush u kutmagan shaklda oyoqlashgan. Lekin u hech bir umidlanmay urush maydonini tashlab, Yaponiyaga din tarqatquchi bo'lib ketgan edi. U Yaponiyaga berishdan burun taxminan 1931-yili Makkaga borgan bo'lib, u yerda Turkiya va Misr ziyoratlarini tugatib Makkaga kelgan Sabit Damollam bilan tanishib, yaqin do'st bo'lgan edi. Sabit Damollam u yerda yana ustoz Abdurashid Ibrohimning sabdishi Tatar olimi Musa Jarulloh bilan do'st bo'lgan edi. Ustoz Abdurashid Ibrohim Sabit Damollam bilan Yaponiyaga ketgandan keyinmi xat yozib turgan edi. Sabit Damollamning yozgan xatini Abdurashid Ibrohim Tokioda Muhammad Amin Islomiga ko'rsatgan ekan. Muhammad Amin İslami Uyg'urlardan chiqqan tefkar olimlardan biridir. U 1934-yildan boshlab 1944-yil vafot bo'lgan qadar Yaponiyada turgan. U Yaponiyada yuqori martabaga sazovor bo'lgan bo'lib, vafot bo'lganda Yaponiya radiolari uning o'lim xabarini tarqatgan va dafn ishlariga davlat alohida ko'ngil bo'lgan. Uning janozasiga Yaponiyaning hamma taraflaridan va qo'shnilardan nurg'un sonda kishilar kelgan edi. Doktor Fevziya Bayramova tarix to'g'rida mundoq deydi. U yangi davrdagi tatarlarning birinchi siyosiyoni, Qur'on yodlagan qori va islom olimi. Abdurashid Ibrohimning aloyiligi shuki, ilm bilan siyosatni va ilm bilan shariatni birlashtirgan. U mundoq ikki g'oya bilan harakat qilgan. Biri musulmonlarning birlashishi, yana biri tatarlar uchun bir davlat qurish. U bu g'oya uchun jurnalchilik va kitob yozishda shu chog'i qo'ldan keladigan barliq vositalarni qo'llangan. Uning ajdodi Buxorodan kelgan. U ko'plagan arab islom ellari, sharq va g'arb ellarida Allohga da'vat qilish uchun 43 ming kilometr safar qilgan. Uning uzluksiz tirishchiligi natijasida uning qo'lida yuzlagan, minglagan kishilar musulmon bo'lgan. Tokio jamoasida islom da'vatini tarqatishga asas qo'shadigan bir turkum yaponlik o'quvchilar yetishib chiqqan. Yaponiyada islom e'tirof qilinishga erishgan va Tokioda cho'ng ikki masjidning egiz minoralari qad ko'targan bo'lib, bu minorlarda har kuni 5 qatim islomning o'chmas shiori yangrab turmoqda. Allohu akbar, Allohu akbar, ashhadu an la ilaha illalloh. Uning muhim asalari: birinchi, islom dunyosi va islom da'vatining Yaponiyada tarqalishi. 2 qism. Ikkinchi, aynak. Uchinchi, mening shaxsiy tarjimalim. To'rtinchi, Zuhra yulduz. Beshinchi, vijdon soti va insof mezoni. Oltinchi, Osiyo xatar ichida. Sayohatnoma Abdurashid Ibrohim nomli ko'n turk tilidagi bir kitobi Misr madaniyat oliy majlisi tomonidan Al-Alamul Islomiy Al-Munsi fi bidayatil qarn al-20 nomida arabcha nashr qilingan. Foydalangan manbalar: birinchi, Muhammad Rajab Bayyumiyning An-Nahda al-Islamiyya fi sayr a'lamaha al-mu'asirin nomli kitobi. Ikkinchi, Tordagi ba'zi maqolalar. Uchinchi, Shirin Kalam nomli kitobning beshidagi Sabit Damollamning tarjimali. Ummat sarxillari. Kavkaz burkuti Shayx Shamil, Hijriya 1212-yildan 1287-yilgacha. Tamir Bedr. Shayx Shamil Rossiyaning Kavkazda hukm surishiga keskin qarshi turuvchilarning eng mashhuridir. Shundaqla Kavkazning diniy, siyosiy qo'mondoni bo'lib, Kavkaz urushidagi ruslarga qarshi yo'lboshchidir. U Dag'iston va Checheniyaning milodiya 1834-yildan milodiya 1859-yilgacha bo'lgan imomlarning uchinchisi edi. U Kavkaz yo'lovchi va tog' burkuti deb madhilangan. Ayol podsho Viktoriya Shayx Shamilga 3 yulduz tushirilgan bayroq qavatgan bo'lib, bayroqdagi yulduzlar Cherkes, Dag'iston va Gruziya qatorliq rayonlarga vakillik qiladi. O'sib yetilishi. Shayx Shamil nomi bilan tanilgan Ali Dingov milodiya 1797-yili, Hijriya 1212-yili Dag'istonning Gemiri yezida dunyoga kelgan bo'lib, avar millatidan edi. Uning onasi Baho Misadumo shu millatdan edi. Shayx Shamil kichkidan kasalchan bo'lg'achqa Kavkaz odati bo'yicha Shamil deb atalgan. Uning ismining o'zgartirishi yomon ruhlardan saqlanish uchun bo'lib, shuning bilan Shamil yoki Samoil deb atalgan. Uning Konak ismli jon-jigar bir do'sti bor edi. U kishi Shayx Shamildan bir necha yosh cho'ng bo'lib, keyincha Shayx G'ozi Mavlami bilan mashhur bo'lgan. Shayx Shamil bug'doy o'ng, egiz bo'yliq odam bo'lib, bo'yi egizligi 1.90 m keladi. Uning bir nasllik qora tulpori bor edi. U oq ko'ylakni, qora to'nni kiyib, qisli sallisini yog'ib, boshqalardan alohida farqlanib turadi. U arab tili, falsafa, islom qonunshunosligi va arab adabiyoti qatorliqlarni ustoz Jamoliddinda puxta egilgan edi va sopizmga cho'nqur cho'kib tadqiq qilgan edi. Shayx Shamil Dag'istonliklarning qalbida mangu hayot. Uning surati Dag'istonning har qanday bir yerda ko'zga chaliqadi.
Ular Şeyx Şamilga o'xshab bolalarning ko'pinchasini Şamil nomi bilan atashadi. Shundaqla ular Şamilni Rossiyaning Kavkaz musulmonlari ziminiga qilgan harbiy yurishga qarshi jang qiluvchi yo'lboshchi, dahisi va chavandozi deb ta'riflashadi va hurmatlashadi. Ba'zi kishilar Muhammad Şamilning urushlarini nomratlarning bayrog'iga qarshi qilgan hurlik jangi deb tushuntirgudek darajada yo'qsul oilada tug'ilgan emas. Milyonlagan rus dehqonlari milodiy 18-asrning oxiri Rossiyada feodallarning qul qilishiga uchrayotgan chog'larda Şeyx Şamilning dadasi Dingo hur dehqonlardan edi. Uning onasi bo'lsa avarlarning oqsoqolining qizi edi. G'ozi Mavla İmam Mansur Ashurma milodiy 1794-yili, hijriy 1209-yili qamoqda vafot bo'lgandan keyin Checheniya tragediyasi faqat 20 necha yillar tinchlandi. Shuningdan keyin G'ozi Mavla İmam Mansur boshlagan yo'lni tamomlash uchun ergashkichlarga qo'mondon yo'lboshchi bo'ldi. U milodiy 1829-yili, hijriy 1224-yili Kavkaz xalqini Rossiyaga qarshi muqaddas urushga qo'zg'agan. Gerçi uning urushga qatnashmaganligi ma'lum bo'lsa-mu, o'zining qo'shinlarini fasohatli so'zlar bilan jangga otlantirganligi bilan mashhurdir. Shundaqla u Checheniya tog' aholilarini mutparastlikdan islomga da'vat qilish uchun Dog'istonlik da'vatlarni avatib zo'r muvaffaqiyat qozongan edi. Ergashkichlarning kuchli qarshi ko'rsatish ostida Rossiya ularni sirtqa chiqishga majburlash uchun ularning uy turarliklariga o't qo'yish usulini qo'llandi va Shayx G'ozi Mavloni yo'qotish uchun keng ko'lamli gemiriy urushini qo'zg'ab, ozg'in kishilardan boshqa minglagan ergashkichlarni yo'qotdi. Shu qatimliq urushda hayot qolganlarning ichida 2 kishi yo'shinib yurgan bo'lib, ularning biri jangda yaralanib nimjon bo'lib qolib, yo'shinib yurish jarayonida kesilish shifo topgan Şeyx Şamil edi. Qo'mondan Hamzabek G'ozi Mavla vafot bo'lgandan keyin yurt oqsoqollari maslahatlashib, Hamzabekni G'ozi Mavlaning ergashkichlariga qo'mondonlik qilib sayladi. Hamzabek qo'mondon bo'lgandan keyin qo'shinlarni radga solish va askariy kuchlarni mashqlantirish qatorliq tayyorliklarni olib bordi. Afsuslanarliki, u ilgari ishg'oliyatchi ruslar tomonidan mag'lub qilindi. Keyincha u Dog'istonning Hunzadagi qarshilik ko'rsatish qurg'inida cho'ng jamiyatda imomlik qilayotganda dushmanlar tomonidan suiqasd bilan o'ldirildi. Şeyx Şamilning qo'mondonlikka tayinlanishi milodiy 1834-yili, hijriy 1250-yili Hamzabekning vafotidan keyin ergashkichlar Şeyx Şamilni qo'mondon qildi. Şeyx Şamil ergashkichlarni dushmanlarning usuli bo'yicha muntazamlashgan zamonaviy armiya qilib tayyorladi. Shundaqla davlatining har qaysi joylarida puxta ishlarni yurishtirdi. Şeyx Şamil armiyaning rasotini masjidga vaqf qilingan tariqchilik yerlarining daromadini yig'di. Shuningdek, qo'shin tayyorlash uchun zakat to'plashni yo'lga qo'ydi. Şeyx Şamilning davlatni kuchlantirish uchun borgan faoliyatlari birinchi davlat ul asollarini markazlashtirishi. Şeyx Şamilning Checheniya va Dog'iston, shundaqla boshqa rayonlarda ta'sir doirasi kengayishga boshladi. Ta'sir doirasi sharqda Qazvin dengizidan g'arbda Qora dengizgacha kengaydi. U millatlar aro til, irq va tabiiy ayrimay barobarlikni ishga oshirish uchun tirishchilik ko'rsatdi. Rossiyada shu vaqtga qadar qulchilik tuzumi hukm surayotgan bo'lib, Şeyx Şamil islom qonunlaridan turmushning har qaysi sohasiga chetilgan bir program tuzib chiqdi. Davlat erkinlarini puxtalashga alohida ahamiyat berdi va mustahkamladi. Shundaqla davlatning erkinlarini asrash umidida ba'zi islom mazhablaridagi bekrak o'ttiral bo'lgan bir qism qonunlarni ching'itdi. Ikkinchi, qo'shinni ratlab tartibga solishi. U armiyani 20 nizom bo'yicha tartibga soldi. Birinchi qadamda 100 vakil Şeyx Şamilning eng yuqori darajali harbiy amaldorlari bo'ldi. Ondan yetakchi ofitserlar bo'lib, ularning soni 1000 atrofida edi. Shayxning yanında qo'g'dug'isi bo'ladi va askarlarning ko'p qismini uning murtlari tashkil qiladi. Askarlar 10 dan 100 dan va 500 dan qilinib qismlarga bo'lingan bo'lib, har bir atraf uchun yetakchilik turg'iziladi. Askarlar qo'ng'ir rangli harbiy forma, soqchilar bo'lsa qora rangli forma kiyadi. Ba'zilari qora uzun chapon, yeshil sallisni yegib qora bayroq ko'tarib oladi. 3. Razvedka qilishi va Misr bilan aloqa qilishishi. Şeyx Şamil urushda asirga tushgan rus askarlaridan va ruslar bilan hamkorlashdan yolg'on kishilardan unumli foydalandi. Ularning tajribalaridan foydalanib, o'zining askarlarini zamonaviy qurollari bilan qurollangan Yevropaning uslubida taraqqiy qildirdi. O'zining plani amalga oshmay qolganda, Rossiya bilan urush qilishdan qilishga qolmay, kuchli davlatlarning yordamini qo'lga keltirishga tirishdi. Biroq, urush qilinadigan maydonda yetim qolganligi uning planining ishga oshishiga to'sqinlik bo'lgan edi. 19-asrning o'rtalarida Turkiya, Angliya, Fransiya qatorliqlarning yordamini qo'lga keltirish maqsadida aloqa yo'lini ochishga tirishdi. 4. Uzluksiz qarshilik harakatlari. Şamilning qo'mondonligi bilan tuyuqsiz hujum qilib qo'yishdik zanjirsimon qarshilik ko'rsatish partizanlik urushlari uzluksiz davomlashdi. Ular taktikalik qochishni tog'larda elib berib, ruslarni quyuq o'rmonliqlarga qo'llab berishga qiziqtirdi. Shuning bilan burun ruslar bilan hamkorlik o'rnatib, keyin uningda yangan ko'n askarlar fursat tepib, har tarafdan ruslarga hujum qildi. Ikki taraf urush tumoqlarini
çalatdi va dumbuq ovozlari bilan urushga otlanatdi. Rus qo'shinlari urushga boshlab kirib ketdi-da, shuning bilan rus askarlarining yarmidan ko'proqi o'ldirilib, tarmar qilinatdi va gangirab qolgan rus askarlariga orqa-orqadan hujum qilib, faqat 5 dan 1 qismlar hayot qolatdi. Tarixchilar bu o'rmonlikda davomlashgan 4 yillik urush haqida ma'lumot berib, ruslarning 10 minglagan askari o'ldirilgan deydi. 5. Top zembereklerden önümlük faydalanışı. Şamil Ruslardan ganimet algan 4 zemberekten faydalanıp, ularning sepillerini topuq tutatdi. 2 yılda minglarcha düşmanni öldürüp, 14 zemberek ganimet aldı. Şunun bilan Ruslarning zemberekleri bilan qurollangan armiya hazırladı. Ularda ilgari bu xil qurollar bo'lib boqmagan edi. Amaliy ahvoldan xabardor bir Rus generali xotirasiga voy esit, ig'ir talafot tortdik. Bu yerdagi 3 ay bag'illar chulib, nimja yotgan kishilar aslida Yaponiyadan Ukrainaga so'zilgan keng zaminlarni azod qila oladi deb yozgan edi. 6. Urush g'animatlarini bartaraf qilishi. Şamil askarlarning g'animatlar uchun urush qilganligini sezganda, g'animatlarni tog'ning ichkarisidagi bir ko'lga tashlab etdi. Kent aholilari hozirmi tog'ning ichkarisidagi ko'lchak suyining ostida oltin taxtalar, tugmalar, oltin g'ilab tuqilishlar, zumrad bilayzik, zib-zinatlar va marjon kahvalardan yasalgan jamlar bor deb qaraydi. Kavkaz urushlarining g'animatlari birlikni saqlash uchun ko'lchaklardagi biliqlarga tashlab berildi. Şamilning kallasining olganlarga berilgan mukofot. Rossiya Sheyx Shamilni tutib berganlarga 45 ming rubl mukofot berganligini e'lon qildi. Buni anglagan Sheyx Shamil Rus generali xat yozib, "Kallamning buncha ko'p pul yaraydiganligini bilganimda o'zimni to'lim baxtli his qildim. Lekin sening, ya'ni Char podshohning kallasini 1 kubik 1 rubl 100 kubik qitang. Qumi yarmaydiganligini bilganingda hargizmi o'zingni baxtli his qila olmaysan" deydi. General Baryatinskyning strategiyasi. Sheyx Shamil xalqaro tartibning qurboni bo'ldi. Miladiya 1856-yili, Hijriya 1272-yili Osmanlı Rossiya urushi oxirlashdi. Urushdan keyin Rossiya kuchini Kavkazning oldingi saflariga markazlashtirib, yosh general Aleksandr Ivanovich Baryanskiyni 200 ming kishilik qo'shinga bosh qilib Kavkazga avatdi. Bu vaqtda Sheyx Shamil allaqachon 60 yoshlarni eshib qolgan edi. Baryanskiy Sheyx Shamil bilan urush qilish uchun uzun muddat urush jo'grafiyasini tadqiq qilib o'rgandi. Oxirida Sheyx Shamilning g'albalarining ochiqchilik joylarda emas, balki tog'liq, o'rmonliq qatorliq doiralarda amalga oshganligini yakunlab chiqdi. Shuning bilan u ilgirkilarga qaraganda oqilona siyosat qo'llanib, aholilar bilan yaqinlashib, ularga siliq muomala qildi. Askarlarni ayollarga, urush qatnashgan aholilarga ziyon zahmat yetkazishdan to'sdi. Shunday qilib Sheyx Shamil bilan bo'lgan urushda fuqarolarning uningga moyil bo'lib ketishining oldini oldi. General Baryanskiyning besim ostida Sheyx Shamilning askarlari o'rmonlikda panohlanishga majbur bo'ldi. Bu vaqtda general Baryanskiydagi bir diviziya askarini tog'dagi daraxtlarni kesishga buyurdi. Askarlarning qo'li qurol va palto tutqizib, Checheniya va Dog'iston o'rmonliklarining ko'p qismini vayron qildi. Bu o'rmonliklar dal Rossiyaning qal'a qurollariga yaqin yo'l bo'yida edi. Baryanskiydagi qal'a mudofaasini kuchaytirgachga va qorovullar har doim o'sha turg'achqa Sheyx Shamilning askarlari hujumni mag'lub bo'ldi. Shunday qilib, Baryanskiy paydin-pay Sheyx Shamil qarshi qurollarga mazmun qadamlar bilan yurish qildi va urushda mag'lub bo'lgan 10 nechta qabilani o'ziga moyil qilib ko'nglini oldi. Natijada bu qabilalar o'zlarining nomrodlik va musofirlikni Sheyx Shamildan ko'rishga boshladi. Asirga tushib qilishi. Yashinib qolgan Sheyx Shamil harbiy ishlarda ajalli xatoliklarni sodir qilishga boshladi. Sheyx Shamil muayyan bir manbadan Rus hujumi to'g'risida axborot kelishini kutib turdi. Vaholanki bu vaqtda Ruslar allaqachon axborotning maxfiyatligini chaqirgan edi. Ruslar bir qism askarlarni harakatlantirib qo'yib, Sheyx Shamilni Ruslar texi yarim yo'lda ekan degan o'y keltirdi-da, bosh tarafdan tiz hujum qo'zg'adi. Hujumda tadbirkor bir kishi o'ylamay yerdan ilgari Ruslarga olinib asirga tushib qoldi. Sheyx Shamil uzun yo'llarni besib Moskvaga olib berildi. Bu safar jarayoni qahramonning ko'zini kechirgan harbiy paradga o'xshab qolgan edi. Starpoldan Moskvagacha bo'lgan bu uzun musofada yo'l bo'yidagi askarlar bu qo'rqinchli dushmandan gap so'rilishni orzu qildi. Manba Islam Story To'g'ri. Tarjimada Uduni. Ümmet sarxillari. Mujohid Amir Abdulqodir Jazoiri. Hijriya 1322-yildan 1300-yilgacha. Tamir Bedir. Amir Abdulqodir Jazoiri bugungi Algeriya Demokratik Xalq Cumhuriyatining asoschisi, diniy olimi, shoiri, faylasufi, siyosiyoni, shunaqla kurashchisi bo'lib, Fransiya ishg'oliyatiga qarshi inqilob qilish bilan tanilgan. Nasabi. To'liq ismi Amir Abdulqodir ibn Amir Muhiddin ibn Mustafa bo'lib,
Peygamber aleyhisselamның nevrisi Hasan ibn Ali pushtidandir. Abdülkadir Cezayir'nin nesebi 9. asırda Marrakeş devleti hükümranlık kılgan İdrisiler xandallığı cemaati suçudu. Üsp etilişi. Abdülkadir Cezayir'i Aljeriyanın muasker rayonu Vadi Hammam'daki Qaytanay yısıda Hicriye 1222 yılı Recep ayının 23. günü, miladiye 1807 yılı 5. ayda dünyaya kelgen. Keyin onun dadisi Vaharan şehriga köçüp kelgen. Әмір Абдулқадырның дадысы Muhiddin беғам кіші болмастын, бәлки зұлымға сүкіт қылалмайдығалардан иді. Şu sebepten Varan şəhərinin Osmanlılar hakim bilan təbiiyli sürkülüşüb qalatdı. Bu xil sürkülüşünün aqibati uyga nazarband qilinish bilan xotimlanatdi. Şoňa u Aljeriyaning ziminini tashlab uzun safarga chiqishni tanladi. Hijriye 1241 yılı, miladiye 1825 yılga kelgende onun haj qilish uchun Aljeriyadan chiqishga ruxsat qilindi. Şunun bilan dadisi o'g'li Abdulqadirni elib safarga atlandi. Emir Abdülkadir'nin seferi aldı bilen Tunus'a, andın Mısır, Hicaz, Şam ve Bağdat rayonlarına ahırda Hicaz rayonuga beriş bilen tamamlanıp, Hicriye 1243 yılı, miladiye 1828 yılı, ahir yana Mısır, Berqa, Tripoli ve Tunuslardan ötüp Alceriyaga qaytib geldi. Bu qıtımlıq sefer onun bu mezgildeki Arap ellerinin ahvalini öz gözü bilen görüp biliş seferi hem de yaşa seferi bolğan idi. Ular öz iyisi Qaytanaga o'rlashib uzun o'tmayla Fransiya Aljeriyaga tajovuz qilib kirdi. Hijriya 1246 yılı Muharram, miladiya 1830 yılı 5 iyunda poytaxtni ishg'ol qildi. Osmanlılar hakimi nihoyat tezda taslim bo'ldi, lekin Aljeriya xalqining boshqacha o'yi bor edi. Jihad qilishga bay'at berish. Rahbarlar orasidagi talash tortish xalqning birligini bo'lib o'tgan bo'lib, G'aris aholilari va ulamoları bayroqni qo'lga oldigan va qo'mondonlik ostida jihad qilishga bay'at qilgan bir qo'mondon izladi. Ko'pchilikning qarashi birdek Muhiddin Husaynda muqimlashdi. Uningga amallik taklifi o'tirib qo'yganda bu kishi amallik taklifiga o'zra aytib, jihad ishlariga qo'mondonlik qilishni ma'qul ko'rdi. Ular Marrakesh podshohining amallikida bo'lish uchun podshohga odam avatdi. Marrakesh podshohi Sultan Abdurrahman ibn Hisham bu taklifni ma'qul ko'rib, tog'asining o'g'li Ali ibn Sulaymonni Varan shahriga amr qilib avatdi. Ishlar texi izoh tushmayla Fransiya taraf Marrakesh sultoniga urush qilganligi bilan tahdid silib to'silg'i bo'ldi. Shuning bilan sulton chekinib, tog'asining o'g'lini qaytarib keldi. Natijada vaziyat qaytadan 06 ga tushib qoldi. Muhiddin askarlarga qo'mondonlik qilish mas'uliyatini o'z ustiga olgandan keyin, bo'libmi bir qancha qitim dushmanlarga qarshi janglarda zafar quchgandan keyin atrofiga yangidan bir turkum kishilar yig'ildi. Abdulqadir bu g'albalarning ko'pinchisida qo'shinning oldingi safida edi. Dadasi Muhiddin bu o'ringa, ya'ni amirlikka o'g'li Abdulqadirni qo'yish taklifini berdi. Ko'pchilikmi bu taklifga qo'shildi. Shunday qilib bu yosh yigit bu ig'ir mas'uliyatni zimmasiga oldi. Kishilar onunga bay'at qildi. Dadasi uningga dinning yordamchisi degan nomni berdi. Kishilar onunga sulton bo'lish taklifini bergan bo'lsa-mu, lekin u amir degan nomni tanladi. Shunday qilib, Hijriya 1248 yili Rajab oyining 13 kuni, miladiya 1830 yili 11 oyning 20 kuni dadasining yordamchisi Amir Abdulqadir ibn Muhiddin maydonga chiqdi. Amir Abdulqadir hayotining texmi mukammal bo'lish uchun bir qator ilmlarni egalladi. U falsafa, fiqh, hadis qatorliq ilmlarni o'rgandi. Shundaqla Buxoriy va Muslimdan iborat ikki sahih kitobni o'rgandi va o'rgatdi. U grammatikaga oid alfiyani, aqida ilmiga oid sanusiyani, Qur'on ilmiga oid al-itqonni o'rgandi. Shuning bilan Amir Abdulqadir shar'iy va aqliy bilimlar jihatdan ham yurtkizib amaliy ko'zdan kechirish va jang tajribalar jihatdan mukammal yetishib chiqqan edi. Demak, bu yosh amirda uni mushu o'ringa layoqat qilgan salohiyatlar to'liq hozirlangan edi. U o'zining barliq amaldorlariga yo'llagan tunji maktubida mundaq deydi: Men ularning, ya'ni Varan va uning atrofidagi rayonlar aholisining bay'atini va itoatlarini qabul qildim. Gerçi bu qilish ularning orasidagi talash-tortish, jidal majrolarning tugishi, yo'l aminligi, pak shariatga zid amaldan cheklash, davlatni dushmanlardan qo'g'dash, shundaqla kuchliklar va ojizlar o'rtasida haq, huquq va adolatni barpo qilish qatorliqlarning sababchisi bo'lishni orzu qilib qabul qildim. Bilinglarki, mening eng oliy g'oyam islom ummatini birlashtirish va islom shiorlarini o'rlash. Ana shu ishlarning hammasida Allohga tavakkul qildim. Hijriya 1250 yili, miladiya 1834 yili Fransiya Amir Abdulqadir bilan dinchil kelishimni tuzishga majbur bo'ldi. Bu kelishimda Fransiya taraf Amir Abdulqadirning davlatini e'tirof qildi.
Şunun bilan Emir Abdülkadir dövlet işlerini tertip selish ve onu güllendirish, şundaqla taraqqiy qildirishdan iborat dövlet ishlariga yuzlanishga boshladi. Emir Abdülkadir dövletning amanlıqı jihatda Fransiya tarixshunoslari uning dövletida bir kichik bola beshiga oltindan toj kiyib olgan holatdami hech qanday taxil-tajribga uchramasdan o'zi yolg'iz ilinalaydi deb aytganidek shu darajada muvaffaqiyatlarga erishgan edi. Abdülkadir emirlikka tayinlangan vaqtda iqtisodiy va ijtimoiy vaziyat bakil nachar bo'lib, uningda davlatning asosiy ehtiyojlarini qondirishga yetarli iqtisod yo'q edi. Yana kelib uning emirlikka qarshi chiqishlari bor edi. Biroq u o'zining umidini yo'qotib qo'ymadi. Chunki u davomli birlikni saqlashga, ichki ixtiloflarni tugatishga, shaxsiy manfaatlarni bir chetga qayirib qo'yishga chaqirdi. Amir o'z mansibini sharaf emas, balki mas'uliyat deb qaraydi. U muaskar masjidda xutba o'qib mundoq degan edi: "Mening amirlikka rozi bo'lishim qo'shinning oldida minish va sizlarning Alloh yo'lidagi janglarga yetaklash uchundir. Amirlik mening nishonim. Amirlik mening nishonim emas. Men sizlar mendan yaxshi rahbarlik qila oladi. Mendan muqobilati deb qaragan har qanday bir qo'mondonga din uchun xizmat qilish va vatanni ozod qilish shart asosida bo'ysunishga tayyorman." Amir Abdulqodirdan bayonot. U amirlik tayinlangan tunji kundan boshlab texnicha o'ziga bayat qilmagan har xil qabilalarga bayonot yozib o'tdi. Tövendikisi shu bayonotning abzaslaridan. Bismillahirrohmanirrohim. Barliq hamd sanolar yegana Allohga xosdir. Keynidan payg'ambar kelmaydigan zot Muhammad alayhissalomga durud va salomlar bo'lsin. Har qaysi qabilalarga Alloh sizlarni hidoyat qilsin va to'g'ri yo'lga boshlasin. Shundaqla yaxshi natijaga yetkazsin. Maqsadga kelsak, nurg'ulg'an qabilalar mening amirlikka tayinlashimga birda qo'shilib, meni hukumatni idora qilishga tanladi. Mayli xushal yoki xobaliq, bayashatchilik yoki g'urbatchilikda bo'lsin, menga itoat qilishga, o'zining va bolalarining hayotini, mol-mulklarini bu muqaddas ish uchun fido qilishga ahd berdi. Shu vajidan musulmonlarning birligi, o'zaro bo'linib ketmasligi, barliq fuqarolarning xotirjamlikdan to'liq bahramand bo'lishi va shariatga uyg'un bo'lmagan barliq ishlarning cheklanishining sababchisi bo'lib qolishini umid qilib, bu ig'ir mas'uliyatni nihoyat qiyin sharoitda turibmi o'z ustimga oldim. Biz bu mas'uliyatni qabul qilishda menga hukmronlikni bergan va har bir ishlarda hamish itoat qilganligini bildirgan shu kishilarga, kuchlik va ojizlarga, boy va kambag'allarga barobar muomala qilishda Allohning kitobidagi oyat va ta'limotlarga mahkam eslashni, Allohning payg'ambarining sunnatiga ching eslib minishni shart qildik. Shu sababdan sizlarni mushu ahdiga o'rtoq bo'lishga chaqiramiz. Sizlarning mukofotinglarga Alloh kepildir. Mening maqsadim bo'lsa isloh qilishdir. Men Allohga ishonaman va Allohdan bu ishning muvaffaqiyat bo'lishini so'rayman. Amir Abdulqodir ummatning birligini, davlatning gullanishini asos qilgan bo'lib, u siyosiy eng tuban bir qism qabila boshliqlari tomonidan har turli qiyinchiliklarga va mustamlikachilik to'siqlariga uchragan bo'lsa-mu, bu birlikni ishga oshirish uchun izchil tirishdi. Amirning bu ishni amalga oshirishga yo'li bo'lsa, avval qanoatlantirish, iymon va jihatning taqozzolarini aslatish edi. Amir avam xalqning safosini umumyuzga yuqori ko'tarishda ig'ir qiyinchiliklarga duch keldi. Chunki nurg'un qabilalar mustaqil turmushga ko'nib ketgan bo'lg'achqa, markaziy hukumatga bo'ysunishga ko'nmagan edi. Uning kuchlik imoni sababli ko'plagan qabilalar biror pay o'q ishlatmasdilar, uning hukmronligiga bo'ysunish uchun qo'shilgan edi. Uning fasodati va dalil paketlari birlikni ishga oshirish va dushmanga qarshi jang qilishga maqsadlarini kishilarga tushuntirib berishga yetarli edi. Ummat sarxillari. Mujohid Amir Abdulqodir Jazoiri. Davomi. Davlat qurishi. Amir Abdulqodir nasihat qilish va qanoatlantirish uslubi unum bermagan chog'da musulmonlarning saflaridan chiqib ketgan va musulmonlarni parchalab o'tish uchun dushmanlarga yordam bergan kishilarga qilichini yalang'ochlaydi. Amir Abdulqodir ulamolardan din va vatan dushmanlariga qarshi jang qilishda foydali fatvolarni berishni talab qiladi. Amir ikki asosiy maqsadni nishonlagan bo'lib, biri muntazam armiya tashkillash, yana biri birlikka kelgan davlat qurish edi. Uning bu ishlardagi yordamchilari ixlosmand kishilar edi. U va uning xizmatchilari xotirjamlikni amaliyalashtirish uchun nihoyat ko'p tirishchiliklarni ko'rsatdi. U tuzib chiqqan soqchi qonuni orqali yo'lovchilarga hujum qilgan va boshqalarning haqlariga tajovuz qilgan yo'l qaroqchilariga xotim berilib, kishilarning yo'l yurish xotirjamlikka erishgan o'g'irlik qilmishlari oxirlashgan edi. Amir nurg'ulg'an ijtimoiy islohotlarni elib berib, axloqiy buzuqchiliklarga qattiq zarba berdi ham aroq va qimorni taltikus chekladi.
Şunaqla cemiyetning isrofgarlikdan yiroq bo'lishi uchun tamaki chekishni va erlarning oltin kumush iltilishini chekladi. Chunki u manmanchilik va haqoratlikqa to'lgan hayotni yomon ko'radi. Amir vatan tuproqlarini Milyana, Muaskar, Tilimsan, Ag'vat, Madiya, Berj, Buarrej, Berju, Hamza, Buvayra, Baskira va Satifdan iborat bir qanchalig'an o'rinlarga bo'ldi. Shundoqla qurol-yarog' zavodlarini qurib, Taqadamat, Muaskar, Saatga o'xshash sepil qo'rg'onlarni soldi va 5 ministerlikdan tuzgan ministerlik apparatini tuzib chiqib, Muaskar shahrini uning qo'mondonlik markazi qildi. Axloq fazilatli bo'lish bilan birga ilmiy qobiliyat va siyosiy ong'a ega ixtisosli kishilarni tanlab ishlatdi. Jihad chiqimlarini hal qilish uchun davlat moliyasini zakot prinsipiga uyg'un holda tartibga soldi. Shundoqla davlat bayrog'ini tanlab chiqdi. Davlat shiori Allohning nusrati va yaqin g'alaba edi. Qurolliq kurash. Demchil kelishimga 1 yil bo'lmayla Fransiya qo'mondoni kelishimini buzdi. Bu qatim Amir Abdulqodirga qarshi chiqqan bir qism qabilalar Fransiya qo'mondoniga yordam bergan edi. Amir o'z qavmini jihodga chaqirib, hammalarni jang saflariga hozirladi. Tunji qatimliq janglar bo'libmi Maqta jangi Fransiya tajovuzlariga ajallik sabab bo'lgan edi. Chunki Fransiya askari kuchlari ig'ir mag'lubiyatlarga uchrab, Fransiyaning tarzil qo'mondonligidagi harbiy kuchi bitchit qilindi. Lekin Fransiya intiqomni olish uchun yangi askariy kuch va yangi qo'mondon avatdi. Yangi avatgan qo'shin Amir Abdulqodirning poytaxti Muaskar shahriga kelib, uni kuydirdi. Agar Alloh mushkullarda yomg'ir yog'dirmagan bo'lsa-da, bu shahar kuyib butunlay xarob bo'lgan bo'lardi. Lekin Amir bir qadar g'alablarni qo'lga keltirib, Fransiyani qo'mondonini almashtirib, ilgari qo'mondon general Bejuni avatishga majbur qilgan edi. Amir Tafna vadisi rayonida yangi qo'mondonga qarshi g'alabani qo'lga keltirib, yangi qo'mondonni Hijriya 1253-yili, milodiya 1837-yili Tafna kelishimida to'nilgan tinchlik kelishimini tuzishga majbur qildi. Amir davlat ahvolini yaxshilash, janglarda buzilgan sivil qo'rg'onlarni ravnat qilish va davlat ishlarini taraqqiylashga kirishdi. Dal shu vaqtda Fransiya qo'mondoni Bejo qaytadan qo'shin tashkilladi va Hijriya 1255-yili, milodiya 1839-yili yana bir qatim tinchlik kelishimini buzib, begunoh shahar aholilariga hujum qilib, ayollar, bolalar va yashnog'larni vahshiylarcha o'ldirishga boshladi. Shuning bilan birga Amirga yordam bergan yeza va shaharlarni ko'ydirib, tashlab Amirga qarshi bir turli qabilalarni qo'lga keltirdi. Shuning bilan Amir Abdulqodir Marokashga panohlashga majbur bo'ldi. Fransiya hukumati Marokash podshohiga taklif qilgan bo'lsa-mu, podshoh ularga dastlabki va'da qilmadi va Amirning vatanini qaytarilishi uchun harakat qilishga yordam berdi. Lekin Fransiya dengiz hujumlari orqali Tanja Mogadorga hujum qildi. Marokash podshohi Fransiya hujumlarining besim ostida Marokashning ishg'oliyat ostiga tushib qolishiga sabab bo'lgan qo'g'dash kelishimini imzolashga majbur bo'ldi. Mag'lub bo'lishi. Amir Abdulqodir raqibda yangi siyosat olib berib, bir qaysi qabilalarning qo'llovchilarini tezlik to'plashga kirishdi. Amir Abdulqodir Fransiyaliklarni qo'llab chiqarishda Tijaniya tariqatidagi shayxlardan yordam talab qilganida, ular siyosatga aralashishga qo'ymaydigan sopizm ro'yi tufayli uning qo'shiniga qo'shishni rad qildi. Amir bu to'qnashuvlarga qarshi chiqqan Ayn mavzidagi Tijaniya markaziga bir qancha qatimliq hujumlarni olib bordi. Fransuzlar Hijriya 1255-yili, milodiya 1839-yili Amirni aldab, Demchil kelishimini buzgan vaqtda Amir bilan uning agashkilari orasini ayirib o'tgan uzunga bo'lsa-mu, uringan bo'lsa-mu bu maqsadlar amalga oshmagan edi. Shuning bilan ular ziroatlar va asos shaharlarga buzg'unchilik qilib, vayron qilish taktikasini ishlatdi. 4 yildan keyin ular Amirni kurashdan yiroqlashtirgan bo'lsa-mu, Amir taslim bo'lmadi. Hijriya 1259-yili, milodiya 1843-yili Amir o'zining qirnashlari bilan Marokashda panohlandi. Undan keyin Algeriyaga qaytib, Ansar harakatiga qo'mondonlik qildi. Islom dunyosidagi ishg'oliyatga qarshi barliq kurashlar xiyonat qilinish sababli mag'lub bo'lganidek, Amir Abdulqodirmi boshqalarning uningga xiyonat qilish sababli mag'lub bo'ldi. Marokash askarlari uningga orqa tarafda hujum qilib kelgachga, u taslim bo'lishni to'g'ri deb qarab, mujohidlar bilan mushaqda maslahatlashdi. Ishg'olchilar uni Hijriya 1263-yili, milodiya 1847-yili asirga olib Fransiyaga avatdi. Asirlik mezgili. Amir Abdulqodir 1868-yili, milodiya 1852-yilga qadar ig'ir qiyinchiliklarga ilinib Fransiya turmusga yotdi. Keyin Napoleon 3-taxtga chiqib, Amirni chaqirib kelib, izzat ikrom bilan kutib oldi. Shundaqla Fransiya vazirlari va ibroyli kishilar bilan uchrashish uchun esil dasturxonlarni hozirladi. Amir shu so'rinda siyosiy, harbiy va ilmiy ishlar to'g'risida gap qildi. So'rinliklar uning donoligi va tajribalaridan hayron qoldi. Bu Amir
Fransiyani ikkinchi vatani qilish taklif qilingan bo'lsa-mu, lekin rad qilgan edi. Amir Fransiya hukumatidan xarajat olib Sharqqa safar qildi. U Sulton Abdulmajid xon mezgilida Istanbulda turdi va u yerda chet el elchilari bilan uchrashdi. Undan keyin Hijriya 1272 yili, milodiya 1856 yildan boshlab Dimashqda muqim turdi va u yerda hukumatga sazovor bo'lgan nufuzli kishilar va ulamolar orasidan bir kishi o'rin oldi. Ilgari Ashraqiyya madrasasi va Haqiqiyya madrasalarida mudarrislik qilgandek, Umayyi madrasasida mudarrislik qildi. Hijriya 1276 yili, milodiya 1860 yili Sham rayonida musulmonlar va xristianlar o'rtasida ig'ir fitna yuz berdi. Shu chog'da Amirning 15 mingdan ortiq xristianni uyida turg'izish orqali ularni qo'dab qo'yishda amaliy rol bo'lgan edi. Vafoti. U 76 yoshga yaqinlashib qolganda Hijriya 1300 yili Rajab oyining 19 kuni, milodiya 1883 yili 5-oyning 26 kuni yarim kechada uning ajali keldi. U qoldirgan vasiyat bo'yicha Dimashqdagi Solihiyaga Shayx ibn Avrabiyning qishig'i dafn qilindi. Aljeriya mustaqil bo'lgandan keyin uning jasadi Hijriya 1385 yili, milodiya 1965 yili Aljeriyaga yetkazilib, faqat davlat raislarila dafn qilingan Liya qabristonligiga dafn qilindi. Manba Islam Story Tory. Tarjimada Efendi. Ümmet sarxilari. Mazlum xalifa Sultan Abdulhamid II. Hijriya 1258 yildan 1336 yilgacha. Her qatim mushu ism quloqlarim tövbe takrorlansa, shu ism sohibining mundaq bir so'zini eslayman. Har bir makondagi barcha musulmonlar bilan aloqamizni kuchaytirishimiz kerak. Bir-birimizga texmi bak yaqin turishimiz kerak. Mushundaq birlik bo'lmay kelajagimizdan umid yo'q. Birlashish vaqti bizga texi kelib bo'lamidi. Ammo u vaqt shundaq bir kunga keladi-ki, u kunda jimi mu'minlar birlashib, o'rnidan dast turib, birdan bo'lib uyushidi va xo'ridagi o'sib ketgan kafirlarni yer bilan yakson qiladi. Xo'rga o'sib ketgan kafirlarni yer bilan yakson qiladi. Bu so'z sahibi bo'lsa, Buyuk Osmoniylar davlatining 34-sultoni, ulug' Osmoniylar sultonlarining oxirgisi, dunyo Yahudi qisoschilari arkisining doisi Teodor Herzlni tiz tuktiruvchi Sulton Abdulhamid II.dir. Sulton Abdulhamid II. Milodiya 1842 yili 9-oyning 22 kuni chorshanba tug'ilgan. U 8 yosh chog'ida onasi sil kasali sababdan tugab ketgan. Ondan uni dadasining kuchli diyonati bilan tunilgan ikkinchi ayoli tarbiyasiga oladi va Abdulhamidga barcha mehr-muhabbatini bag'ishlaydi. Cho'ng bo'lib Abdulhamid boqib olgan onasining mehr-muhabbatiga javob qaytardi. Abdulhamid u to'g'riliq mundaq deydi: "O'z onam hayot bo'lgan taqdirdimi, u ko'ngil bilgandinmi ortiq ko'ngil bilmas edi." Boqib olgan onasi vafot bo'lgan chog'da jimi boyliqning so'ygan bolasi Abdulhamidga qilishiga vasiyat qilgan edi. Sultan yoshligini uning dushmanlari o'qish, yozishni bilmaydigan qaraqo'saq shaxs deb tasvirlaganining aksicha ilm o'rganish bilan o'tkazgan. U turk tilidan boshqa faris tili, arab tili va fransuz tillarini o'rgangan bo'lib, she'r aytadi va kitob o'qishni to'g'ri yaxshi ko'radi. Shuningdek, yana taqvoligi, dinda mustaqimligi bilan mashhur edi. Uning qizi Aisha u vaqtda mundoq deydi: "Dadam 5 vaqt namozni vaqtida ado qiladi, Qur'on o'qiydi, jami masjidlarni ko'zdan kechiradi, bo'libmi Ramazonda ko'p ko'zdan kechiradi." Sultan Abdulhamid II. milodiya 1876 yili 31 avgust payshanba kuni davlat taxtida o'tirgan bo'lib, u chog'da davlat qarzga bo'g'ilib, ig'ir yuklar bosilgan hamda ichki va tashqi masalalar yamrab ketgan edi. Ichki jihatdan millatchilik ideyalari, vayron qilg'ich ideyalarga ega ilmonizm partiyalari, yahudiylarning masonizm yig'ilishlari jonlanib ketgan edi. Yosh Turkiya, Osmonli yoshlari birlik va taraqqiyot harakatlari maydonga kelgan edi. Ularning hammasi xalqni g'ariblashishga, islom xilofasini vayron qilishga chaqirdi. Tashqi jihatda bo'lsa, orqa-marqa yuz bergan ikki urush orqali Rusning kuchli tahdidlari, inglizlarning Misr, Sudan va Qibroslarni besilishi, fransuzlarning Aljeriya va Tunisni besilishi, buning qo'shilib yana ruslarning ochiq-oshkora kuch ko'rsatish natijasida islom xilofatiga tava Balqonda, bo'libmi Bulg'ariya, Serb, Qaratoq qatorliq joylarda xilofatga qarshi portlagan qo'zg'olonlar yuz bergan edi. Bu zulmatlik muhit ichida Sulton Abdulhamid 30 yildan ko'proq hokimiyat yurgizdi. U bu jarayonda son-sanoqsiz ichki va tashqi dushmanlarga yo'liqdi. U Rossiya bilan bo'lgan urushdan keyin davlatning imilashini saqlab qoldi. Islom xilofati boshqarishidagi girtliklarni, isyonni yo'qotdi. Yunonlar ustidan g'alaba qozondi va armiyani zamonaviy urush usullari bilan mashqlantirdi.
Shundaqla yana islom xilofati tushunchisini asli keltirish va musulmonlarning islom xilofati bayroq ostida qo'yish uchun islom birligi qurishga chaqirib, g'arblashish to'lqinlari va ilmonizm ideyalariga taqobil turdi. Turli maktablarni va har xil fakultetlari bor universitetlarni ochdi, qurilishlarni kengaytdi va 1327 kilometr uzunlikdagi Dimashqdan Madina Munavvaragacha bo'lgan Hijaz temir yo'l liniyasini qurib chiqdi. Uning Falastin masalasidagi maydonga kelsak, Yahudiy qissotchilari bu qissotchilik harakatini boshlagandan tortibla Sulton Abdulhamidni Yahudiylarning Falastinga ko'chish uchun Falastinni ichitishga va Falastinda o'ltirishga ruxsat qilishga qoyil qilish maqsadida uning bilan aloqa qilishga tirishdi. Yahudiy Herzl bu aloqalarni Yevropa mustamlakachiligi davlatlarining qo'llashi ostida olib borgan edi. Herzl Osmoniylar davlati uchrayotgan moliya qiyinchiligini yaxshi bilardi. Shunga u sultonni Yahudiylarning talablarini qondirish badiliga davlatning moliya masalasini hal qilishga kuch ko'rsatdi. Ammo sulton kuch ko'rsatishlar, va'da va tahdidlar oldida hech bir vaqt qat'iy tavranmadi va bo'shib qolmadi. Yahudiylar oxiri Sulton Abdulhamid sultonlik taxtida bo'lgan o'zlariga bir milliy vatan qurish tushishining reallikka aylanmaydiganligini bilib yetdi. Sulton Abdulhamid Herzlning urinishlarini rad qilish uchun yozgan xatida mundoq deb kelgan. Doktor Herzlga nasihat qilib qo'yinglar. Bu to'g'riliq jiddiy planlarni so'qib yurmasin. Men haqiqatan Falastin zeminidan bir g'arch yardimni voz kechmayman. Chunki Falastin zemini mening mulkim emas, balki u barcha islom ummatining mulki. Mening xalqim bu zemin uchun kurash qilib, uni o'z qo'llari bilan sug'organ. Yahudiylar millionlagan pullarni chekiga tangsin. Bu xilofat davlati bir kun boshlansa, ular shu chog'da Falastin zeminini haqsiz, pulsiz ola oladi. Ammo menga nisbatan hayotliqimda xilofat davlatidan ayrilgan Falastinni ko'rganimdan birining kesib tilinishi afzaldir. Bu mumkin emas ishdir. Biz hayotli bo'lganmiz, Falastinni o'z ichiga olgan badanimizning parchalanishiga hargiz qo'shilmaymiz. Shuningdan keyin islomga qarshi ichki va tashqi dushman kuchlarning oldida Yahudiylarning Falastinni bulantalan qilishi yo'lida igiz davon kabi to'sog'i bo'layotgan kuchlik erkak Abdulhamid II hokimiyatini uzib tashlashdan boshqa chorasi qolmadi. Asosiy qonunni o'zgarish to'g'riliq Abdulhamidga besim qilish uchun Silank va Manastirga o'xshash bir qancha yerlarda qalayimqonchilik tug'diradigan namoyishlar planlanib, xilofatni ag'darish planlari boshlandi. Abdulhamidni mushundaq bosimlar urib olg'achqa, u parlamentni va asosiy qonunni o'zgartirganligini e'lon qildi. Birlik va taraqqiyot jamiyati odamlarning o'zlarining yaqinlari va qo'l ostidagilariga qilgan tajovuzlarga sukut qildi. Osmoniylarning qalbida hurmatga va yuksak o'ringa ega Abdulhamiddek bir odamni o'ldirib tashlashga bu planlar yetarli bo'lmaydi. Shuning bilan Istanbulda 1909-yili 31-mart voqeasi planlandi. U vaqada Istanbulda Birlik taraqqiyot jamiyatining bir qism askarlari o'ldirildi. Yahudiylarning planlashi bilan poytaxtda zo'r qalamqonchilik yuz berdi. Uning orqasida Birlik va taraqqiyot jamiyatining askarlari Silankdan Istanbulga kirdi va xilofat sarayida begunoh demay cho'ng qirg'inchilik olib bordi. Ondan Osmoniylar harbiy ishlar ministri Ismoil Haqiqiyni o'ttirdi. Sulton Abdulhamidga islom shariatini qayta asliga keltirishni planlagan degan qarashlarni ortishdi. Xalq majlis deb atalgan bir majlis qurib chiqilib, Birlik va taraqqiyot harakati majlisi bilan birlashtirildi. Shayxul Islom Muhammad Ziyoddinning tahdid ostida chiqarilgan fatvosidan keyin ular Sulton Abdulhamidning mansabdan ilinganligini jikorlaydi. Bahri Arif Hikmat, Aram Ermeni, Asad Tubtani, Immanuel Qarasu, Yahudi qatorliq bir guruh kishilar xilofat sarayiga berib, sultonga huquqdan ilinganlik xatini topshirdi. Sulton buyruqni tinchlik bilan qabul qildi, ammo musulmonga xos izzat g'urur bilan, musulmonlarning xalifasiga xos hurmati bilan qabul qildi va ayatini sarayga palindi. Uni texim qarlash uchun sarayga bir Yahudi odam ega bo'lgan edi. Sulton bütün bayliqlardan ayrilgandan keyin u yerda qattiq muofiqat qilinib, kishilardan ayrim kun kechirdi. Undan keyin Bilri sarayga palindi va shu yerda milodiya 1918-yili 10-fevral 76 yoshida vafot bo'ldi. Xilofatning oxirgi biti mushunda qatlanib ketdi. Sulton Abdulhamidning ag'darilishi bilan Osmoniylar davlati haqiqiy yiqildi. Yahudiylar va islomning barcha dushmanlari bu kunni o'zlariga bayram qilib qaraydi hamda buni tabriklab pochta marqilib besishdi va Falastinga hujum qilishga tayyorlandi. Kishilarning Sulton Abdulhamid haqida e'tiqodlari. Professor va Budapest universitetining raisi Arminus Vambri Yahudi mundoq degan.
Sultan Abdülhamid bo'lsa mustahkam iroda, sog'lom aql, o'zgacha salohiyat, nihoyat yuqori adab axloq sohibidir. U Osmoniylarning asl tarbiyasini aks ettirdi. Sultan meni hayron qoldirgudek darajada kamtar va tamkin shaxs edi. Yevropa podshohlari qilg'ani qilmay, balki har qanday munosabatda yonida o'tirgan odamga o'zining sulton hukmdorligini to'ydirmaydi. Oddiy kiyinadi, maqtanishni yaxshi ko'rmaydi. Uning din, siyosat va ma'arif haqidagi ideyalar ilg'or edi. Shuning bilan birga u dinga nihoyat ching aslatdi. Olimlarga va diniy zotlarga ko'ngil biladi. Mo'l ata-ajdodlarda hatto Rum papasini unutib qolmaydi. Jamoliddin Afg'oniy mundoq degan: Sultan Abdulhamid agarda uning zamonidagi ko'z ko'ringan istedodli 4 shaxs bilan solishtirilsa, u zerikligi, o'tkirligi va siyosatshunosligi bilan hammasini o'sib tushadi. Mo'run xristian dinidagi bir mazhab papasi Ilyas Uvik mundoq degan: Livan va bizning Mo'run mazhabimiz Sultan Abdulhamid ikkinchining davrida mo'l yaxshilik va xotirjamlik ichida yashagan edik. Uningdan keyin bizni qanday kunlar kutayotdi bilmaymiz. Manba Islom web to'ri. Tarjimada Qaraxoni. Ümmet sarxillari. Sahra Shiri Ömer Muxtar. Hijriya 1275-yildan 1350-yilgacha. Ömerga qaraganimda uning ustidan yaqindikimi, yiroqdikimi ko'ra oladigan darajada nur yog'ib turganligini bayqadim. Shuning bilan ikkiligim titrashga boshladi. Men qalbimni o'rib olgan bu qo'rqinchning sababini bilolmaydim. O'z-o'zimga bu bir muqaddas ruhkan dedim. İtaliya qismlari qo'mondoni general Geraziani. İslam ümmeti yoshlarning ummati emas, kichiklarning ummati emas, cho'nglarning ummati emas, balki u bir parcha musulmonlarning ummatidir. İslam ümmetidagi bir buyuk shaxs bo'lishingiz uchun sizning yosh bo'lishingiz shart emas. Chunki islomdagi buyuk shaxslar har yoshdagilardan chiqqan. Muhimi sizning bu dinga yordam qilaligidek cho'ng bir davoni qalbingizga ko'tarib yurishingizdir. Liviya qahramoni Ömer Muxtarning qissasi buning jonliq dalilidir. Ushbu qissamiz nasabi Adnan Quraysh qabilasiga berib taqiladigan badaviy qabilalarning birining chediridan boshlanadi. U yerda Muxtar ibn Ömer deb ataladigan bir kishi Allohning uyi haramga birlikda haj qilish uchun ayoli Aisha bint Muaribni o'zi bilan birga olib oladi. Muxtar Makkaga ketib o'tib, sahoba Ömerning ismini tabarruk qilib qo'yilgan bir buvoqni qoldirib, yo'lda vafot topadi. Shuning bilan kichik Ömer ilgari qahramon sahobalarni chiqargan badaviy sahra muhitida yetim oldi cho'ng bo'lib, mislsiz shaharnozga aylanadi. 19-asrning oxirlari, 20-asrning boshlarida Ömer Muxtar Fransiya bosqinchilariga qarshi Chad musulmon qirg'inchilari bilan birga jihad qilish uchun O'rta Afrikaga bordi va u yerda Fransiya generallariga tajovuzchilarga qarshi jihatdagi islomiy taktikalardan ozroq dars berib qo'yishdan burun ularga arab chang mahoratlaridan savob berib qo'ydi. Shu chog'da Ömer Muxtarning nomqi Afrikaning har qaysi joylariga taraldi. Ondan u bolalarga Allohning kitobini va uning payg'ambarining sunnatini o'rgatgan bir muallim bo'lishni, o'zini bag'ishlashdan burun Afrika qabilalari orasida yo'tkilib yurib islom tarqatdi. Lekin 1911-yili 29-sentabr kuni Italiya Liviyani besilish uchun dengiz flotini avatdi. Shuning bilan Ömer Muxtar italyanlarga qarshi yana bir qatim ta'lim-tarbiya jihatga o'tkeldi. Mujohidlarning saflarini tashkillab, tajovuzchilarning saflariga qarshi arqa-marqa hujumlarni qo'zg'adi. Natijada italyanlar o'zlarining askarlariga pat-pat to'yqis hujum qiladigan, shu yashagan oqsoqollik kishining salohiyatini surishtirishga boshladi. Ömer Muxtarning ismi Rum gazet jurnallarida ko'p tilga ilinishga boshlab, Ömer Muxtar va mujohid sabdoshlarining qo'lida Italiya armiyalarining arqa-marqa mag'lub bo'lish natijasida Italiyada 4 hukumat almashdi. Natijada Ömer Muxtar italiyaliklarni xotirjam uxlatmaydigan qo'rqinchli bir qora ko'langiga aylandi. Mujohid shayx Ömer Muxtarning ismi Italiya tajovuzchilarining qalbida qo'rqinch qo'zg'aydigan bir ismga aylandi. Bu asnoda liviyalik cho'ng bir aslan Liviyaning qiziq sahrolarida harakatga o'tdi. Uning ismi Sheyx Ömer Muxtar bo'lib, bolalarga Allohning kitobini o'rgatadigan yosh cho'ng bir muallim edi. Shuning bilan bu peshqadam kishi cho'ng bir mujohid qaylandi va mujohidlar bilan birga Liviyaning qiziq sahrosida yo'tkilib yurib, Italiya askarlariga to'zaqlarni qurdi. U vaqtini jihad bilan kichiklik darajada belirtdi. Har haftada bir qatim Qur'onni o'qitdi. Ko'p bo'lganda 2 yoki 3 soatlar uxlaydi.
U faşist İtaliya kuchlari oldida uzluksiz g'alaba qozondi. Liviya tarixidagi ashu qiyin mezgilda Ömer Muxtar Rum bosqinchilariga qarshi Liviya jihad tarkibiga rahbarlik qilish uchun bir Qur'on o'rgatuvchidan islom yo'lidagi cho'ng bir mujohidga aylandi. U Chatta fransuzlarga qarshi urush qilish jarayonida Sahra urushlar uslubi va taktikalar jihatda ko'p tajriba egallagan edi. U Sahra yurtining jo'grafiyasini, cho'ng kichik yo'llarini va shunga munosabatlik narsalarni burundan yaxshi biladi. Şuna o təcavüzçilərə əcəllik sərib berib, Tızıl Səhra işi göçürünü aldığan fidai ətrətlərini qurub çıxdı. Liviyalik mücahidlər hərəkət kelib, çöllük ətraflara joylashgan hərbi gazarmlarga hücum qildi. Mashina ətrətlərini arq-marqa tozaqqa tushirdi. İtaliya armiyasi kelayotgan yordam ta'minotlari va arqa yo'llarini uzib etdi. Bu hücumlar İtaliya hərbi mas'ullarını necha qatim hayratda qoldirdi. Hərbiy cəhətdən tərbiyelenməyən aşı bir qism bədəvi inqilabçılarının hərəkətini bestirolmağandan keyin İtaliya armiyasi dövlət içində cemaat fikir aldıda osal ahvalga tushib qoldi. Bir qatim İtaliyaliklar Ömer Muxtarning hərəkətlərini gözətib, onu yo'qotish va inqilobning o'tini o'chirishning birinchi fursatini kutib turibdi. Tuyuqsiz cho'ng mujohid Ömer Muxtar va uning hamrohlari dövlətning quduqi deb atilgan bir joydan o'tib qoldi. Shuning bilan Italiyaning bir hərbiy qismi ularga etilib kelib, ularni qo'rishib oldi. Neticede Liviya mücahidleri aşı İtalya kısmını bütünlüğe yemirip taşladı ki, Ömer Muxtar'dan ibaret çoğun bir kölengenin hikayesini katılaştırarak sözüp bitiş için kışıp gittiğinden bir onu öktün başkası kutulmadı. Büyük Liviya mücahidleri 1927 yılı Rahibe urusida Rum kişiler üstüden nusrat kazanğandan keyin İtalya'ya bu mağlubiyetler nihayet iğir geldi. Özlerinin armiyasi başka Avrupa armiyaları aldıda mesxir obyektiga aylanıp qolgandan keyin İtaliya hökumətinin əmdə heç qandaq bir məğlubiyyətini qəbul qilishga taqib qalmagan idi. Shuningdek, Liviyadagi İtaliyalik hakimlarımı bu təkrar məğlubiyyətlərə chiday olmagan yerga kelib qolgan idi. Shunga ularning o'zlarining inoatini esga keltirishi va tushkunlashgan askarlarning ma'naviyatini o'stirish kerak edi. Shuning uchun İtaliya fashizm rahbari Mussolini uzluksiz g'alabalari İtaliyadagi Yevropadagi nomning osal ahvolga tushib qolishiga sabab bo'lgan Ömer Muxtar afsonasini yo'qotish vazifasini ustiga oldida Liviyaga Graziani deb atalgan bir urush jinoyatchisini avatdi. Bu jinoyatchi Graziani tarixda misli ko'rilmagan qirg'inchilik planini yurgizdi. Uning tunji bo'lib qilgan ishi Liviya Misr chegaralarida dunyodagi eng uzun sim to'rtchisi tim yasash bo'ldi. Shuning bilan Misrdan Liviya mujohidlariga keladigan yordam ta'minotlar uzildi. Ondan bu urush jinoyatchisi tarixdagi eng cho'ng qamoq lageri qurib chiqdi va uningga musulmon Liviya xalqi sonining 20 yaqinini qamadi. Yani aslida 10 ming kishi sig'ilgan bu lagerga 80 ming ayol liviyalikni so'ladi. Graziani buning bilan bo'ldi qilmasdan ularning chorvalari va tugullarini bu tar lagerga so'ladi. Shuning bilan kishilar go'yo qiyomat kunini boshdan kechirayotgandek holat kelgan edi. Natijada liviyaliklar odamni ko'ydirgan issiqda asta-asta o'lishdi. 80 ming liviyalikdan faqat kasal va ojizlikdan tulg'anayotgan 15 mingni qoldi. Ondan Graziani Liviyaning Kafara shahrida fuqarolarning bolalariga 20 tonna bombalarni tashladi. Yaşanğan fuqarolarga kelsak, bu qatil ahli taraflar ularni put-qo'llari bog'lanib holda aeroplanga chiqarib, aeroplanlardan bir-birlab tashlaydi va ularga badaviy payg'ambarlar Muhammaddan sizlarni qutqarishni tilashni unutmanglar deydi. Bu qatillar ularning bolalarining yurkiga qo'rqinch kirgizish uchun ularning yosh bolalarini ko'z oldida yerilsin deb, ularni 400 metr egizlikdan shaharning quram tashlari ustiga tashlaydi. Bu huquq da'vochilari bolalarni ularning onalarini bulab ekelgandan keyin onalarining quchoqlaridan tortib oladi. Ondan faşizm perdesi arkasına oluşturulan bu ahli salaflar musulmonlarning bolalarini xristianlashtirish uchun Vatikanga avatish etdi. Bu vaqtda liviyalik buyukimiz o'zining yashinib qolganiga qaramay, tajovuzchilarga qarshi islom jihad harakatiga qo'mondonlik qilishni davomlashtirdi va fashist kuchlarni orqa-marqa mag'lubiyatlarga duchor qilib kelib, oxirida tuyuqsiz italiyaliklarning bir to'g'isiga tushib qoldi. Ular uning etini yerlandirgandan keyin u qo'licha yiqilib, qo'li sinib ketdi. Shuning bilan u cho'llikning qiziq qumida o'limlashga boshladi. İtalyanlar onu bayqab qilib esirga oldi va Italiyaning birinchi nomzod dushmani esirga tushdi degan xat bilan uni Grazianiga yo'lladi. Graziani Sahra sheri bilan ko'rishga oldirdi. Grazianining o'zining Birqal Mihda nomli kitobida aşı uchirishni qanday sifatligiga qarab boqayli. U mening ishxonamning oldiga kelganda, uning qo'li zanjirlar bilan bog'langan edi. Qisqacha qilib aytsam, oldimda turayotgan kishining boshqa erlarga o'xshamaydigan bir er ekanligi xayolimdan kechdi. U garchi asoratning ochiqini tetigan bo'lsa-mu, o'ziga xos ko'rinishi va haybati bor edi. Mana u ishxonamning oldida turmoqda.
Men so'ravatıman. U temkin ve roşan ovozda javob berib Sen nimishqa faşist hökumetiga izchil qattiq qarshi tursan, sheyx? Dinim ve vatanim uchun. Sen yetmoqchi bo'lgan narsa nima? Sheyx: Hech narsa. Faqatla sizlarni qo'llab chiqarish. Chunki sizlar bulangchi. Urush qilish bo'lsa bizga farzdir. G'alaba faqat Allohdandir. Agar sen badaviy qo'zg'olonchilarning qurollarini topshirishga buyursang, bir necha kun ichida nopozing va yuzabro'ying asliga kelsa bo'lmasmi? Geraziyani qistirib aytdi. Uningdan bu savolni so'rashimg'ila u manga qo'rqituvdek nazar bilan qaradi va hayron qolarlik ishonch bilan biz hargizmi taslim bo'lmaymiz, yo o'limiz yo nusrat qozonamiz deb javob berdi. Geraziyani so'zini davomlashtirib aytdi. U qaytishga hozirlanib turganda uning peshonasi go'yo bir nur uni qorishib olgandek yorib ketgan edi. Shu an bu holatning hayotidan qalbim titradi. Men xalqaroliq va cho'llik urushlarga qatnashgan kishi bo'lsam-mu, ishkilibim titrayotdi va bir og'izma gap qila olmadim. Shuning bilan ko'rishni oxirlashtirib, kechqurunda uning sotqi tortilishi uchun turmaga qaytarilishga buyurdim. Umar Muxtor amaliyotda uningga oldin ola o'lim jazosi qaror qilib bo'lgan bir mahkamada sotlanadi. 1931-yili 75 yoshni oshgan bu shayxga o'lim jazosi ijro qilindi. Umar Muxtor xalqning ko'z oldida shahid qilindi. Lekin u xuddi Ibn Badis ketishdan burun Aljeriyliklarning qalblariga jihat o'yin tikkandek, Liviyliklarning qalblariga jihat o'yin tikkan edi. Lekin her ikkisi ularning jihatlarining natijasida qo'lga kelgan o'z davlatlarining mustaqilligini ko'ra olmadi. Sana Alloh rahmat qilsin ey Sahra shiri, ey mujohidlar shayxi. Manba Jihad Turbanining Mi'atun min uzma ummatul islam g'ayru majid tarix nomli kitobi. Tarjimada Qaraxoni. Ummat sarxillari. Musulmonlar uchun ayrim davlat qurish tashabbuskori Muhammad Iqbal. Hijriya 1294-yildan 1357-yilgacha. Dunyoga kelishi va tarbiyalanish ahvoli. Muhammad Iqbal Pokistonning Panjab rayonining Sialkot shahrida Hijriya 1294-yili Zulqa'da 3-kuni, milodiya 1877-yili noyabrning 9-kuni dunyoga kelgan. Muhammad Iqbalning oilasi asli Hindi dini brahmanlarning yuqori tabaqasiga tava kishilardan bo'lib, uning ajdodi u dunyoga kelishdan 300 yil burunla iymon etib musulmon bo'lgan edi. Muhammad Iqbal imondan ne'matlanib, uningga mahkam eslag'an holda o'sib yetilgan hamda kichkidilla Qur'onni yodlagan edi. U boshlang'ich, to'liqsiz, to'liq o'rta maktablarini o'z shahrida o'qib tamomlagandan keyin qonun fakultetiga o'qishga kirdi. Ve uzun o'tmayla o'zining o'qishga alohida e'tibori bilan, iqtidori bilan 1905-yili Londondagi Cambridge universitetiga o'qishga kiritildi. U yerda falsafa va iqtisod fanlarini oliy darajada tamomlab, falsafa fanlari bo'yicha doktorlik olish uchun Germaniyadagi Myunxen universitetiga o'qishga bordi. Hamda qonunchilik kasbining eng yuqori darajasini qo'lga keltirish uchun beradigan eng oxirgi imtihon uchun Londonga qaytib keladi. U Londondagi vaqtda o'zi o'qiyotgan universitetda arab tili dars berishga boshlaydi. Hamda islomni tushuntirish va da'vat ishlari uchun nurg'un kuch sarf qiladi. U yana musulmon faylasuflardan Ibn Sina, Ibn Rushd, Ibn Arabiy va Jaloliddin Rumiy qatorliqlar bilan g'arb faylasuflardan Hegel, Nietzsche, Schopenhauerning o'tirida selishtirib bordi. Shuningdan keyin uning nomi har taraflarga tarilib, Turkiya, Rossiya, Afg'oniston qatorliq davlatlarda mashhur bo'ladi. Uning ilmiy emgaklari bo'lsa har xil tillarga tarjima qilinadi. G'arb faylasuflari uningga intayin diqqat qiladi va uni Nietzsche bilan selishtirganda Goethe bilan selishtiradi. Hatto shuningdan keyin Germaniyada Iqbol jamoati nomida uning asarlarini tarjima qilib nashr qiladigan maxsus organ quriladi. Shundaqla bundaq o'rinni Italiyada Miso Iscariya, Amerikada Nick Lawson, Misrda Abdul Wahhab Azzam qatorliqlar qurib chiqdi. Islomni qo'g'dishi. Muhammad Iqbalning butun ilmlari, emgaklari islomni dushmanlarning zarbasidan qo'g'dash nishonidan qilingan edi. U Alloma Shayx Abul Hasan Nadaviy vafot bo'lishidan 6 oy ilgari o'zining falsafiy ko'z qarashlarini uningga bayon qilib bundoq degan edi. Tabiiy fanlar bilan islom tirishchanlikda, amaliyotchanlikda va manfaatsiz ideyalardan yiroq turishda birlikka ega. Bu xil ruh musulmonlarning aqida, amal, adab, axloq va boshqa ijtimoiy turmushida toki musulmonlar Yunon falsafasiga g'arq bo'lib ketganga qadar keng tatbiqlangan edi. U yana ilohiyat falsafasi to'g'risida so'zlab bundoq deydi. Sharqliklar ilohiyat falsafasiga qandoq ketib qoldi? Bularning kuch-quvvati falsafaning deb qandoq xurab tugidi? Yevropaliklar bo'lsa falsafa babida tabiiy fanlardan keyin butkul dunyoni bo'ysundirdi.
Ular shundan buyon tabiiy fan bilimlariga alohida qarab, uningga boshchilab kirib ketishdi. Lekin sharqliklar bo'lsa buningga qarabla, Yevropaliklar bu asarda vayron bo'ladi deyishdi. Amaliyotda bo'lsa, aqli o'sha joyda bir arab islomni haqiqiy tushunishga va bu buyuk omonatni o'z ustiga olishga hammadan bakrak aqliq edi. Iqbolning she'rlari bo'lsa, butun olamga nur va harorat ato qilgan islom mash'alining soyasida uning butun aloylikini o'zida mujassamlashtirgan edi. Uning hayoti aşı o'tgan shon-sharaf va qadimining zulmatli bayonlarida yashab o'tgan qahramonlarni izlash bilan o'tgan. U she'rlariga ko'z yoshlarini va qon terlarini iqtib, uningga ruhini va duolarini qatqan edi. Uning she'rlari aqlni uyg'otib, izzat g'ururini qo'zg'atdi. Qalblaridagi o'chayli deb qolgan arzu armonlarini canlandırıp, qalbini imanға moyil qiladi va qahramonlikqa qiziqtiradi. Muhammad Iqbal o'z navbatida yana butkul hayotini islomiy fikrlar uchun hayotini taqdim qilgan nihoyat oz sondagi shoirlarning biri va qalamidan to'kilgan bayonlari bilan islomning buyukligi va uning nuroniy qiyofatini gavlandirib bergan shoirlarning ichki tabiiy fanlardan to'liq xabardor bo'lgan birdan-bir vakili bo'lib qolgan edi. Iqbolning she'rlari kuchli imoniy quvvat bilan yo'g'rilgan bo'lib, o'qirmanga imondan xabar berib, uni go'zal nafis she'riy tillar bilan o'qirmanning tafakkurini Allohning ne'matlariga ulashtiradi. U bir she'rda bunday deydi: "Qani zulmat shu tillarning do'stlari qani, mening ko'rganim bu hal qalbimdagi Allohning nuri. Muhabbat bilan maqmoqtimiz nurli yo'llarda, karvonimiz boshchimiz Allohning payg'ambari." Iqbol o'zining Şek ve Şikayet namlı kasidesinde köz yaşlarını aktargan halda İslam dünyasının bir Müslümanlarının öz dini, peygamberi ve büyük amanetlerden yanaklaşkanlıklarından Allah şikayet kılıdı. Hem de İslami alem ve Müslümanların dünyası qalbini süratden pakatla imanını qalblərdə haqiqi türde ulaştırgandıla andan qulluq keldiğanlıqını, insanların olsa pakatla iman arqılıqla ıslah bolduğanlıqını, dünyanın olsa pakatla ahiret bilan ıslah bolduğanlıqını, məscidlərinin olsa cemaatlər bilan, cemaatlərinin olsa məscid arqılıq ıslah bolduğanlıqını bayan qılıdı. O bir şeirdə kişilərə mundaq xitab qılıdı: "İman yo'qolsa tinchlik bo'lmas. Dinsiz insonning dunyosi bo'lmas. Dinsiz hayotga rozi bo'lsa kim, halokat yaqinla uni bo'sh qo'ymas. Yulduzlar yordamida jin turar zamin. Tartish kuchsiz yashayolmas hech kim. Irodalar birlashib topar tavhidni, chechilsaq shon-sharaf qani nadikin." U yana kafir nisbatlab bundoq deydi: "Kafir o misli bir bayavandır. Onunda bu alem hem xarabbandır. Mümin bo'lsa bir alem o'zi, butkul koinot uningda hayrondir." Muhammad Iqbalning Abul Hasan Nadaviy nasriy shaklda arabchaga tarjima qilgan "Sening shahringda ya Rasululloh" degan qasidasi odamning his-tuyg'ularini ajoyib qo'zg'atadi. "Ya Rasululloh, seni tushimda ko'rdim va sana hindilarning zulmlaridan, sening diningga qilganlaringdan sana deb to'kiman. Ya Rasululloh, ular sening diningni tiltumarlarga, tasbihlarga va raqqaslarning naqshlariga o'zgartirib o'tdi. Ya Rasululloh, sening shahringda tarqalib meni va men o'xshashlarni hayajonlantirsa, ular sana ovoz qo'shishdan bosh tortishdi. Ya Rasululloh, dining Madinadan chiqib Iroqqa, ondan turklarga, ondan keyin hindilarga yetdi. Undan keyin u Allohning izni bilan butkul olamni qoplaydi. Berdi nur bizlarga, jimi mavjudotlarga, mangulik ranglandiq ilohiy nurda, imonning hikmatlari Makka, Madina, Iroq tomon yetti turklarga ham undan hindilarga. Uning mashhur shaxslar va davlat arboblari bilan bo'lgan aloqasi. Kishilarning iymon etishi Muhammad Iqbal uchun eng muhim masala hisoblanadi. U shu zamonning donliq shaxslaridan bo'lg'achqa, uni shu chog'dagi donliq shaxslar va davlat arboblari taniydi. Albatta, u Lenin va boshqa g'arb parast kishilarga mutanish edi. U Leninga bir parcha maktub yo'llagan bo'lib, maktubida Lenin, Allohdan qo'rq, sen kapitalist tuzumni bekor qilib yaxshi qilding, endi iymon etqin deb uni islomga da'vat qilgan edi. Shaxslarning manfaati uchun kapitalist tuzumga qarshi turgan bu mal'un Allohga kafir bo'lib dunyoni vayron qilgan edi. Muhammad Iqbal yana shu chog'dagi Afg'onistonning podshohi Nodir Shohning biz taraflarga kelsangiz deb avatgan maktub bilan Kabulga keldi. U Kabulga kirganida uni butun Afg'oniston xalqi kuchining ikki tarafida turib qarshi olib kutib oladi. U shohning oldiga Qubulga kirganda bo'lsa, shohga Qur'ondan birini sunib bunday deydi: "Ey Nodir Shoh, Alloh bilan qasamki, sen bu kitobni ching tutmoqcha, Afg'on xalqini ustunlikka erishtirolmaysan.
Sana buni Allah'tan ekeldim. Onun Araplarını ve başka Müslümanlarını yaxşı görüşü. Muhammed Iqbal Araplarını yaxşı göretti. Bulupmu icazlıklarını emmedemek yaxşı göretti. Çünkü Peygamber aleyhisselam u yerden idi. Bu yer nur ve ebedilikten tarqalgan batıllar makanı. Tevhid ve şallık tarixinin böşküydü. Muhammed Iqbal'ның mening icazı kütügen namlı qasidesi var bulup, o qasidede köz yaşlarını tökkençe mundaqtaydı. Kaşki qayt doğulgan bolsamçu. Muhammed Iqbal'ның felsefe üniversitede okuşu ve Mutanabbining şiiri divanlarının şərh asanga toxtagan emas. O kişini gündüzgü olab qattiq tirishçilik göstergen ve nurg'ulgan leksiyalarini sözlegen idi. O hatta ömrünün en ahırkı paytlarıdımı künige neçə qatim leksiya sözlegen idi. O Müslümanlarının ahvalıga için attı. O Qurtuba'ga ziyaretki barganda Qurtuba mescidi aldıda turup bir Müslüman uçurtalmaydı. Bir Müslüman uçurtalmaydı ve mescidin etrafının arak keşlerinden tolğanlıqını, mescid mihraplarda bolsa yerim yamaç aylarının usul oynavatqanlıqını görüp, mescid işkir olturup qaladı ve köz yaşlarını tökkünüçe Qurtuba mescid haqqında Adem'nin yürükünü izlağın meşhur qasidesini okuydu. Men dedi tefekkür hiyalim mening, köydi iradem buqan musibette, nuru yok vaz nasihatini apargın neri, anlamakka yok kulak ushbu holatda. Hemmede felsefe fikir ziyade. Amma men Gazali'ni tapalmayman. Her taraftan yangraydı azan avazi. Bilal'ның sadasını anlayalmayman. Mescidning munarları bolsumu ayvet. Boş şundaq bir bende tapalmayman. Muhammed Iqbal Müslümanlar ammasıga iman ve ruhi meniyetlerden hali bulgan Yavru Amerika medeniyeti bilen Müslümanlardaki din bilen devlet birleşken medeniyetinin farkını en açık şekilde düşündürgen ve her kandak insan ve her zaman muhtaç bulgan ruhi tarafları bilen Kur'an tilik algan zemin güllep yaşanaydigan maddi taraflarının oturduğu bağlanışını düşündürüp kalmay, Müslümanlarga medeniyetinin mümininin imanıga, Müslümanlarının namızıga ve Rasullarının Rasulluğuna hem ularının samimiyetiga muhtaçlığını bildirgen idi. O bu doğrusunda bir qasidesinde Müslümanlarga mundaqtaydı. Bütün dünya bilmese meyli, lekin duru yaqut kanı dursan, avlatlar avazını anlayalmısımı, lekin sen ölçmez bir sada dursan. O yana mundaqtaydı. Bu alemde sallaq ustida sana bu varan sürünler, bu felsefe təşviqatları zəng yetkizilmeydi. Çünkü Los Angeles doğulgan, Stanford'da ders okuyan dünya perestler bolsa, Kur'an'ni, zemzemni ve su taharat elişini bilmeydi. Ularının aqliga yügen selingan bulup, ular dinni hurapatlık ve qadaqlıqda düşündüğanlardır. Muhammed Iqbal hayatının bütün kısmını İslam cemaati için sarf kılgan ve Müslümanların şan şerifi medeniyetini qaytırıp ekiliş için bütün kişini işq salgan idi. O yana aynı vaqtda Mustafa Kemal Atatürk'ün xilafetini özgergenlikке karşı Şərq mektupları divana kirgizgen meşhur qasidesi Mustafa Kemal Paşaga xitap arqılı radiya qaytırgan hamda özünün Türk cemiyetiga bolgan gam qaygısını ve Atatürk islahat deb atavalgan garipleş fikrini tanqidlab qalmasdan yana şu vaqtdagi Birleşken Devletler Teşkilatı'nı qattiq tanqidlagan edi. Çünkü mustamlika zaminida yaxshi kun mavjud emas edi. Ümmet sarxilleri. Müslümanlar için ayrım devlet kuruş teşebbüskarı Muhammed Iqbal. Davamı. Keyligeller adillikni payhan qilib, yazı nima adillikning bayanlarıga, tabir etdi şunda qiyinatlar bilen, kişen lazım hürlük üçün bu yanlarıga. Mesela bir quş sorab kelsa amanlık, körüs düştü oğuç öyüne makan qilib, dedi quşqa amanlık yok asmanlarda, qaçmak lazım naçılardan boz qırlarda. Şunun üçün Muhammed Iqbal rahimahullah İslam edebiyatının asasi qoida-qonuniyatlarının taraflanışıga alayda ehmet berdi ve tuncu bulup bunu endi yerim arlarda partlatıp İslam asli muddaasını ve İslamның mahiyetlik çaqırıqlarını tep çıkıp özünün edebi kitaplarında İslam edebiyatının asli menbasi ve muddaası muvafiqlaştırıp uslupda Kur'an'a okşaş güzel til, mezmunluk bayan fikirlerde bolsa Peygamber Aleyhisselam'ın pak sünnetleri, fikirleri ve huşbuy tarixlerini hem insaniyet musafisinin bayanı ve tecrübe kaniyetlerini menba kılıdı. Arap ediplerinin onun şiirleri köngül bölüşü. Arap ediplerinden Abdülvahhab Ezzam, Şeyh Savi Şa'lan, Muhammed Esen Azami qatarlıqlar Muhammed Iqbal'ın şiir uslubuğa köngül bölüp, onun eserlerini Arapçaga arxil janrda tercüm qılgan idi. Şeyh Savi Şa'lan
Arabcha she'riy shaklda tarjima qilingan "Bu dunyo bizning mulkimiz" nomli qasidasida islom ummatining sha'ni shavkatini go'zal uslubda bayon qilib bergan bo'lib, qasidaning har bir misrasi qalbga o'rnab ketgan. Islom ummati besib o'tgan azorat bosqichlarini samimiy uslubda ifodalagan edi. Asrlar dunyoning shoyi bo'lgan biz, Alloh yo'lida qon kechgan ajdodimiz, boqqan ani nur bilan tutilgan putuk, o'ssumu zamonlar biz unutolmaymiz. Ger qaynasa düşmanning zulm qazini, dum ko'mtirimiz ham shu an o'riyimiz, iymon va hidoyatga to'lgan qalbimiz, qilchilik zulmg'umi bo'yin egmaymiz. U o'zining she'rlarida yana islomiy birlik, kuch-quvvat, Alloh va Allohning payg'ambarlarining yo'liga mahkam eslashdan iborat islomiy ma'nolarga kengri o'rin bergan va o'z qasidalarida insonning atroflariga nazar solsak, Allohning ne'matlariga boqsa, Allohga texim yiqilishliqdek ma'nolarni aks ettirgan edi. Uning doktor Abdulvahab Azzam Ta'ammulat nomida tarjima qilgan tövəndəki qasidasida o'tmish bilan hozirni solishtirgan bo'lib, musulmonlarning o'tmishi hozirgi musulmonlarning tafakkurini qo'zg'aydigan narsalar bilan liq to'lgan edi. Lekin hozirgi musulmonlar bo'lsa o'zining yo'qotayotgan madaniyati to'g'risida savol so'rash bilan avar edi. Iqbal o'zining falsafaga to'yingan reytlarida islomga bo'lgan chunqur muhabbat tiltinishlarini ifodalagan bo'lib, buning bilan Iqbal o'zining keyin kelgan musulmon shoirlarning ulgusi bo'lib qoldi. Ma'ni istagan holda lafzlar ojiz keldi. Ham shundoq aql idrok chetda qoldi. Dedimki, lafzlar ma'nidan xijil, ma'nilar ham kalimalardan shikoyat oldi. O'ldi ma'na kalimalar iskanjisida. Uning o'ti ko'ydirib yurak oldi. Barliq ham yo'qlikning sirlari qalbdadir. Ham ul vaqtning o'tmiki uningdadir. Har qalbning shuncha maxfiy sirlari bor. Taqdir bo'lsa shu vaqtning qilichidir. Dinni tiksang poq qalb etiziga. Haqiqatlar bular namoyon, ayıplari qoidadir. Uning she'rlarining jamiyatga ko'rsatma berishdagi roli. Iqbolning qarashida adabiyot Alloh bergan cho'ng talant va buyuk bir kuchki adab shu orqali jamiyatda qo'zg'alon va fikriy inqiloblarni paydo qila oladi. Shirik tuzum, qoil qonunlarga zarar bera oladi. Shunaqla qalblardan nachar ishlarga qarata g'azab va nafrat o'tlarini yiqib, ko'ngillarni yomonlikdan seskinib, yaxshilikqa talpinadigan qila oladi. Adib shoirlarning qalami Musoning ostidagi ta'sir qo'zg'ishi va dunyodagi vazifani ado qilish kerak. Agar adiblar moddizmga dumchisa, boyliqqa berilib shahvatga o'zini ursa, undaqda u adibning talanti o'lgan bo'ladi. Maxluq uchun xizmat qiladigan bo'lib qoladi. U bir baytda mundaq deydi: "Men go'zalliklardan o'zilishni ayib sanamayman. Chunki bu tabiiy bir ish, lekin Musoning ostidan tosh va dengizga qilgan ta'sirchilik jamiyatga hech bir ta'sir bo'lmagan ilmning jamiyatga nima foydasi?" Muhammad Iqbal yana sharq adabiyotining moddizmidan boshqa yana ayollarni cho'rdab aylanayotganligini his qilgan edi. Uningda faqat ayollar to'g'risida gap bo'ladi. Shu ayol to'g'risida izlanish bo'ladi va shuning deb usul o'ynaydi. Faqat shu ayolni suratlaydi. Uning jamolini mangan turg'undan boshqasini ko'rmaydi. Mana bu vahdatul vujud babidagi adiblarning mavjudligi deb atalgan yangi aqidadir. Bu xuddi hozirgi zamon adiblar da'vatgan dunyoda faqat ayollarla mavjud nidosidir. Bu vaqtda Iqbal shahrimizdagi shoirlar, rassomlar va hikoyatchilarga afsusliman, bularning butun sevgisini ayollar egallagan degan edi. Biz bu islom shoiri Muhammad Iqbalning bu qisqagan taraflaridan uning butun tuyg'ularining islomdan yiroqlashib ketmaganligini izlaymiz, hamda uning islomning hech qanday bir chegarasidan olib ketmaganligini, uning atrofining islom bilan qo'rshilganligini, hech bir she'rning boshqa yoqqa qaytib ketmaganligini, islomning bo'lsa uning his tuyg'ularini amin topqizg'uchisi bo'lib qolganligini bilaymiz. Uning she'rlaridan Pok zaminda buyuk bir islom davlati barpo bo'lgan edi. U davlat bo'lsa Pokistondir. Iqbal o'zining islomiy she'rlari orqali butun islom ummatini yangi bir buyuk islomiy birlikka ega qilish uchun tirishgan edi. Bu islomiy da'vat bo'lsa, dunyoni din bilan isloh qilishga eng to'g'ri maqsadlarning biri bo'lib, buningda islomiy ma'nolar lozim tutilishi va keltirilgan dalillar Qur'on Karimdan kelgan haqiqatga uyg'un kelishi lozim bo'ladi. Agar qavmining Alloh yo'lida parsilanib ketganligini ko'rganda, ularga sening haq, sening botil demasdan, balki ularga ularning kitoblarini zikr qilib berishi, ularga haqni tushuntirib, azgaldan tartib chiqarishi hamda Alloh yo'liga chaqirish lozim bo'ladi. Biz hech kishining arabcha, farscha va turkcha she'rlarida Iqbolning o'z she'rlarida qilgandek Allohning kitobini o'ziga manzil qilganligini bilmasakmi, ammo Iqboldek fikr qilganligini yoki tushuntirganligini va uningdek almashtirganligini bo'lsa-mu ko'rolmaymiz.
Iqbal bo'lsa qapqarong'uda yo'ldan ozgan kishini qutuldiradigan qahramonlardek bir ishni qildi. U o'zining dengiz kabi she'rlarida bir maqsad uchun cheklanib qolmagan edi. Chiroq o'chib qolsa karvon yo'l topolmaydi. Karvon faqat mash'al ko'tarib olgan kishining orqasidan mong'uvchilardir. Naql bilan aqlni taroziga qo'ysak teng keladi. Sababi har ikkisi Qur'onga munosabatli bo'lganligidandir. Qur'ondan kelgan naql aqlni kuchlantirsa, aql Qur'on atrofida aylanib turaveradi. Aql uni egallay olmaydi, ham uningdan chiqib ketolmaydi. Vafoti. İslam şairi Muhammed Iqbal 1938 yılı 4 ayının 21 kuni Allah'ın dergahına qaytdı. Bu gün bütün Hindistan xalqiga ve ulardaki Müslümanlarga en ağır musibetli gün oldu. Bu günde hükümet işçi xizmetçileri iş taşlap, ticaretçiler dükkanlarını taqadı. Kişiler onun namazıga üylürdün top bulup çıkıp gelişti. Onun ölüm xabari üçün Hindi rehberler ve edipler, Hindi dindikiler ve Müslümanlar oxşaşlı qayg'urishdi. Meşhur Hindistan şairi Tagore u to'g'risida mundaq deydi. Muhammed Iqbalning vafoti bizning adabiyotimizdagi shunchalik zo'r bo'shliqni paydo qildiki, bu bo'shliq xuddi intayin uzun muddat davolamasa qaymaydigan ajallik jiroatga o'xshab qoldi. Chunki uningdek dunyoviy shoirning o'limini Hindistondek dunyodagi o'rni yuqori bo'lmagan bir davlat qandoqmi ko'tara olsin? Manbasi Islam Story To'g'ri. Tarjimada Xushfe'l. Ummat sarxillari. Qur'oncha yashagan erkak Hasan al-Banna. Hijriya 1324 yildan 1368 yilgacha. Avtori Zobret Jackson. İmam Hasan al-Bannaning shahid qilinganligining 64 yillik xotirasiga. Tarjimondan ilova. Nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Qur'oncha yashagan erkak deb nomlangan bu risola Misr yaqinqi zamon tarixidagi muhim shaxslardan biri bo'lgan yolg'iz Misr xalqining emas, balki o'z navbatida butun islom ummatining yetakchisi va ularning doisi bo'lish sharafiga munosib 20-asr islohotchilaridan shahid İmam Hasan al-Banna to'g'risida bo'lib, asarda İmam Hasan al-Bannaning da'vat nishoni, g'oyasi, ichki dunyosi, tortgan jafo mushaqqatlari va qo'lga keltirgan natijalari hamda uningdagi haqiqiy bir dohir bo'lish tegishli o'ziga xos alayliklar va o'zgachiliklar ixcham va chunqur ma'noga ega iboralar orqali bayon qilingan. Qur'oncha yashagan erkak nomli bu risola İmam Hasan al-Banna to'g'risida musulmon emas tadqiqotchilar tomonidan yozilgan ko'plagan asarlar ostida chilligi, amaliyotchiligi, bahsida odillik bilan ro'shan farqlarga ega bo'lib, risola faqat islom dunyosida emas, balki g'arb dunyosida har soha kishilarning diqqat qilishiga sazovor bo'lgan qimmatli asarlar jumlasidandir. Ushbu risola islom dunyosining g'ulluq ve meşhur şahslardan biri bo'lgan Misrlik büyük edip ve mutafakkir ustoz Anvar Jundining Robert Jackson ismli Amerikalik yozuvchi tarafidan ayni vaqtda İmam Hasan al-Banna shahid qilingandan keyin yozib qoldirgan o'zining Misrda o'tkazgan xotira aslimlari va Misr ziyoratida Hasan al-Banna bilan bo'lgan bir qator uchrashish, suhbat va ziyorat jarayonlari hamda u vaqtdagi jonliq ma'lumot qatorliqlardan olgan o'zining ichki ta'sirlari va samimiy baholarini o'z ichiga olgan. Shundaqla ayni chog'dagi o'zining bir qo'lliq izlanishlari asosida Sharq dunyosining siyosiy vaziyatiga qarata o'zining olgan shaxsiy yakunlari va İmam Hasan al-Bannaning hayoti va uning toki shahid qilinganiga qadar elib borgan da'vatining Misr xalqiga emas, balki bir butun Sharq dunyosiga ko'rsatgan ta'sirlari so'zlangan tadqiqot ilmiy maqolasining arabchaga ag'darilgan tarjimasi bo'lib, kamina yaqinqi davr islom tarixida ummat uchun o'chmas suhbatlarni, fidokorliklarni va buyuk xizmatlarni taqdim etgan hamda butun islom ummatini o'rlik erishtirish yo'lida hayotini fido qilgan bu muhim shaxsning garchi nomi Uyg'ur musulmonlari orasida zikr qilinib tursa-mu, ammo xalqimizning bu zot haqida yetarli tunishga ega emasligidan nazar tutib, asarning Uyg'ur tarjimasini keng o'qirmanlarga sunishni loyiq ko'rdim. Asarning Uyg'ur tarjimasi ayni vaqtda Sajiya To'g'ri nomidan İmam Hasan al-Banna shahid qilinganligining 64 yillik xotirasiga boshlangan edi. Alloh İmam Hasan al-Bannadan rozi bo'lsin. Uni rahmati va mag'firati ichida qilsin. Firdavs jannati bilan mukofotlasin. Doktor Abdulaziz rahmatulloh. Hasan al-Banna 1,5 million insonning doisi. Robert Jackson ushbu maqolasini mana so'zlar bilan boshlaydi. 1946 yili fevral oyida ziyorat uchun Qohiraga keldim. Ziyoratimda 1,5 million agashkuchisi bor bu kishi bilan cho'qim bir ko'rishni qaror qilgan edim. New York Chronicle'da aynan mundaq yozgan edim. Bu hafta shundoq bir mard o'g'lan bilan uchrashdim.
Balkim u hozirgi zamon tarixidagi eng ko'z ko'ringan shaxslardan biriga aylanishimi yoki voqealar uningdimi cho'ng bo'lib ketib qolsa nomi yo'qolib ketishi mumkin. U bo'lsa-mu musulmon qarindoshlar tashkiloti rahbari Shayx Hasan al-Bannadir. Amaliyotda musulmon qarindoshlar tashkiloti Misr siyosatida tutayotgan o'rni intayin muhim ahamiyatga ega tashkilotga aylanib bo'lgan bo'lsa-mu, bu to'g'rida ba'zilar musulmon qarindoshlar tashkiloti keyingi vaqtlarda Misrda yuz bergan cho'ng voqealarning avangardlari sanalgan ishchi xizmatchilar hamda o'quvchilar sinfining 80%ni egallab bo'ldi deyishmoqda edi. Ustoz Hasan al-Banna shunday aytadi: Qarindoshlar tashkilotining harakat yo'nalishi partiyalashishning qilgan harakatdir. Uning tutqan yo'li Qur'on yo'liga qaytish, nishoni bo'lsa yer yuzidagi barliq musulmonlarni birlikka keltirishdan iborat. Mana bular men 5 yil oldin yozganlarim bo'lib, yuz berayotgan hodisalar o'ylaganlarimning to'g'riligini isbotlamoqda edi. Chunki Sharqning chiqish yo'li ishg'olchilarga qarshi kurash qilish bo'layotgan bir paytda Qur'onchi yashagan bu erkak dunyodan boldirlik xo'shashib ketib qolgan edi. Sharqning haqiqatanmi saflarni birlashtirish, erkinlikni o'z qo'liga qaytarib akilib berguchi bir islohotchiga jiddiy ehtiyojli ekanligini bu shu tap yanam yaxshi tushunmoqdaman. Halbuki Sharqning bu arzusi ro'yobga chiqay degan, balki amalga oshay deb qilayotgan bir paytda Qur'oniy insonning hayoti odatga uyg'un bo'lmagan va kam ko'riladigan bir shaklda oyoqlashgan bo'lib, Sharq mana shunday o'zining qimmatli boyliklarini uzunga saqlay olmas holga kelib qolgan edi. Qahirada ziyoratda bo'layotganimda Misrning cho'ng-cho'ng rahbarlari va har qaysi partiyalarning raislari bilan ko'rishib o'tib, to'satdan nazarim uning jalbkor simasiga tikilib qolgan edi. U qarashqa mehri issiq, chet el tili bilmaslikka qaramay tili o'tkir kishi edi. Uning orasida tarjimonlik qilayotgan agashkishilari menga musulmon qarindoshlar tashkilotining da'vat nishonini tasvirlab bermoqchi bo'lishib, uzun bir gaplarni qilib ketishayotgan edi. U bo'lsa jimjit sukutda turgan bo'lib, arada u chiroyimki tang'arqashni sezgach ularga "Sizlar uningdan sen Muhammad to'g'riliq o'qib baqqanmi?" deb so'rab baqqanlar dedi. Men javoban shundoq o'qiganman dedim. U sen uning nimaga chaqiriq qilganligi va nimalarni barpo qilganligini bilamsan dedi. Men shundoq bilaman deganimda, u bizning qilmoqchi bo'lganlarimizmi dal ashu deb so'zini tamomlagan edi. Uning qilgan shu ozg'in so'zlar yaranlarining menga tushunishga urinayotgan nurg'un narsalardan beajoz qilgan bo'lib, shuningdan biri qarashqa taqdirga azoda, ko'rinishi odatdagi bo'lsa-mu, ammo o'ziga bo'lgan ishonchi cheksiz va iddiyasiga bo'lgan imoni hayron qolarlik bu insonga bo'lakchil diqqat nazarini tushishga boshladi. Ana shu vaqtlarda shundoq bir kunning kelganligini va bu kunda mana bu Qur'oniy insonning rahbarlik qilishi bilan yolg'iz Misrlar uning kontrolida bo'lmasdan, balki butun Sharq uning rahbarligi doirasiga o'tadiganligini ta'minlagan edim. Men Qur'oniy inson va uning ish izlari, g'oyasi hamda faoliyatlari to'g'risida mukammal dokladga ega bo'lganimdan keyin Misrdan ayrildim. Men o'zim egallagan barliq dokladlarni to'liq o'qib chiqdim va ustoz Hasan al-Banna bilan Shayx Jamoliddin Afg'oniy, Shayx Muhammad Abdu, Shayx Muhammad Ahmad al-Mahdi, Shayx Sayyid Sanusi va Shayx Muhammad ibn Abdul Vahhablar o'rtasidagi farqlarni o'zaro solishtirishga boshladim. Tadqiq qilish davomida ulashgan narsam shu bo'ldiki, Qur'oniy inson yuqorida ism atilgan barliq shaxslarning tajribalaridan unumli foydalangan va ularning har biridagi boshqalardan farqlanib turgan ortiqliklarni o'ziga qabul qilgan bo'lib, u mana shular orqali oldingilar desigan xatolarga o'zining hisob qo'yishni oldin olishga ulgurgan edi. Buning eng ko'rinarli namunalaridan biri uning o'zaro chiqishtirish qiyin bo'lgan ikki xil maslakni birlashtirishi bo'lib, bu ikki xil maslakning birida Jamoliddin Afg'oniy yurgan bo'lsa, yana birida Muhammad Abduh yurgan edi. Jamoliddin Afg'oniy islohot elib berishning yo'li hokimiyat orqali ishga oshidi deb qaragan bo'lsa, Muhammad Abduh ta'lim-tarbiya yo'li orqali ishga oshidi deb qaraydi. Hasan al-Banna bo'lsa, har ikki maslakni teng qo'llanish va har ikki xil maslakni teng olib berish iqtidorini hozirlagan bo'lib, go'yo u bu orqali farqli ma'arif tarbiyasi bilan tarbiya olgan o'xshamagan tabiqalarga mansub ziyolilar sepini bir yo'nalishga va bir nishonga jamlashdan iborat oldingi ikki aylanma besib osholmagan bir davondan oshgan edi. Amerikaga qaytib borganimdan keyin men izchil holda uning bosgan har bir qadamlariga qadar kuzatishga boshladim. Taki musibat to'zonlari uning atrofini qoplagan qadar mushu ishlar bilan band bo'ldim. Biroq kutilmaganda ish uning yaralarini tutqun qilish bilan oxirlashishga boshladi. Gerçi bu bosqichni uning agashkichlarining besib o'tishi cho'qim bo'lsa-mu, ammo u texi vazifasini tamomlamay turibla shehid qilingan edi.
İşning jarayoni ana shundaq turuqliq qoiradagi kishilardan uning haqida Falastin urushi bilan Suvays kanalida qilingan oxir qatimliq ozodlik urushidan boshqa, uning shu vaqtga kelguncha atrofiga zo'r bir turkum yoshlarni to'plashdan tashqari amaliy biror ish qilib boqmaganligidek o'sak so'zlarning tirog'ligini anglab turatdim. Halbuki biz uni o'qishi tepildi degandimi, faqat uni islomning dastlabki da'vat mezgillarida tepish mumkin bo'ladigan mislsiz qahramonlarni yetishtirganligini nihoyat ro'shan isbotlab bo'lgan edi. Mening bu o'rinda deyalaydiganim, uning ayol kishi, mol dunyo va yuz obro'y qatorliqlarning ilib kelgan xatarlaridan o'zini chetga ola olishidir. Chunki bu uch turlik aldog'uvchi narsalar ishg'olchilarning o'zlariga qarshi kurash qiluvchilarni tizginlaydigan ezitqullaridan edi. Ammo u o'zini eziqtirish yo'lida qilmagan bu urinishlarning hammasini mag'lub qildi. Bularni mag'lub qilishda asosliq uning rostchil so'piligi va tabiatiga aylangan zoitligi hamdam bo'lgan edi. U baldırlı o'ylangan, yo'qsul hayot kechirgan va izzat obro'yini atrofiga to'plangan kishilarning ishonchiga bag'ishlagan bo'lib, uning har bir tarafini saxt shuhrat maydonlari va arzimas bayoshat omillari o'rab turgan bo'lsa-mu, bu ularga hech parvo qilmasdan oddiy hayot kechirish yo'lini tanlagan edi. U bo'layotgan hodisalarni savrchanlik bilan kuzatib turib, tamkinlik bilan muomala qildi-da, ondan u hodisalarga salmoqlik bilan yuzlanadi va jur'at bilan ularga taqobil turadi. Taqdir uning tug'ilish vaqti bilan shehid qilinish vaqtini sharqdagi ikki buyuk hodisaga bog'lashni iroda qilgan bo'lsa kerak. Uning tug'ilgan yili 1906 yili, ya'ni mashhur Dan Shivay yili bo'lgan bo'lsa, shehid qilingan yili 1949 yil, ya'ni Isroil davlati qurilgan yil bo'lgan edi. Isroil davlati bo'lsa 1948 yilda shaklan qurilgan bo'lsa-mu, ammo rasmiy qurilgan vaqti 1949 yil edi. Uning raqiblariga va raqiblarining har qaysi tarafdorlariga qilgan barobar muomalasi kishini hayron qoldirgan darajada bo'lib, u raqiblarini qoyil qilish va ularni o'z sipiga tortishdan boshqa hech ish qila olmagan va o'rinsiz tutishmagan edi. Chunki u ikki to'p orasida kurash boshlansa, kutilgan natija asla ishga oshmaydi deb qaraydi. Gerçi u fikriy kurashning mavjudligiga ishonsimi, biroq u bularni shaxsiy jidalga aylantirib olmagan edi. U ana shunday turuqliq zamondoshlari va raqiblarining aziyatlaridan omon qolmagan bo'lib, boshqa partiyalarning hammasi shiddat bilan unga qarshi jang e'lon qilishgan edi. Biroq u Umar va Ali radhiyallohu anhularning izidan yurgan hamda Husayn radhiyallohu anhuning sharoitidagi muhitda kurash qilishdan bo'shashmagan bo'lsa-mu, nihoyat hayotidan ayrildi. Uning raqiblarining aytgan nurg'un so'zlarini angladim. Amaliyotda ularning har xil baholarni berishimi tabiiy ahvol edi. Balki seyirlik sözleri, güzel logikasi bilan bu kadar zor köpçülükün türlük partiyalar, cemaatler, sopular firqasi, qahvaxona va tomosha makonlarining qo'yinidan qaytirib kelib, atrofiga yig'ilgan birga nisbatan kishilar tarafidan har xil fikrlarning o'tirib chiqishi muqarrar edi. Shuning bilan birga yana uning bir qism odamlar tarafidan ularning o'chmanlik nishoniga aylanib qolishi muqarrar edi. Chunki uning kabi oddiy va yo'qsul yashagan birining shunchalik yoshlarning atrofiga yig'ilishi ularni cho'yishib qo'ygan edi. Uning diqqatini tortgan ishlardan yana biri, uning Umar radhiyallohu anhuning o'z jamoat kishilarini da'vat ustuqlaridan nera qilishdek eng go'zal xislatlardan birini o'ziga o'rnak qilganlik bo'lib, uning Abdurrahman, Muhammad va Abdulbasitga o'xshagan yaqinlari mansab tamasdan to'la meroq edi. U go'yo sahoba Umar o'z ahlidan hisob elib turgani va oilasining savallik o'tkazganlarini eslab jazolab turgani o'xshash, doim degidek o'zining ahli qatori sanoqlarni hisob elib turadi. Bir paytlar menga uning muhtaram otasi Shayx Ahmad Abdurrahman al-Banna bilan muloqotda bo'lish fursati nasib bo'lgan edi. Otasining aytishicha, u o'g'lining qurgan uyushmasidagi bir qism kishilarni ara qo'yish orqali mumkin bo'lsa o'g'lining islom xizmatini kitob yozish yo'li orqali ilib berishni umid qilganligini aytganida, ustoz Hasan al-Bannaning otasining so'ziga qarata o'zining islom xizmatini mard o'g'lonlarni yetishtirish yo'li orqali qilganligidan qalbi intayin rohat ekanligi bilan javob qaytargan ekan. Ümmet sarxillari. Qur'oncha yashagan erkak Hasan al-Banna. Davomi. Jafoliq boshlanish. Hasan al-Banna dastlabda Qohiraning murakkab ko'chalari sanalgan Rum ko'chasi, Suq Salah va Atqa Naqi ko'chalari va Shama Shirji ko'chasi qatorliq joylarda faoliyat olib berishga boshlagan bo'lib, bu arada u atrofiga oz turkumda kishilarni to'plashga boshlagan edi. Hasan al-Bannani o'zidan ilgari hech kim
qilib boqmagan, hatto Jamoliddin Afg'oniymi, Muhammad Abduhlarmi, hatto Birinchi Dunyo urushidan keyin namatqi jahonga mashhur bo'lgan har qaysi partiya va jamoalarmi qilib boqmagan, mukammal planga ega loyihani kishilarga sunalgan Sharqning tunji doisi deyishga bo'ladi. O'zimning keng ko'lamli olib borgan izlanishlarimga asosan Qur'oniy erkakning yashagan hayoti va faoliyatlarini uning o'zining chaqiriq qilgan prinsiplariga haqiqiy tatbiqlangan hayot deb aytishim mumkin. Islom dini uningga xuddi u tushungani va da'vat qilgani kabi nuroniy qiyofat va ko'ngillarga tez ta'sir qiladigan ruh ato qilgan ediki, bu xil holatni har qanday bir siyosiy yoki diniy arboblarda aldirab topqili bo'lmaydi. U xuddi siyosatchilardek o'z muvaffaqiyatlarini arzimas mol dunyo orqali qo'lga keltiradiganlardan va nishon uchun vositalab o'ltirmaydiganlardan bo'lmagan edi. Shu sabab uning yo'li tikanlarga to'lgan bir yo'lga aylangan bo'lib, uning shaqiratmalar va quramtoshlar do'linib ketgan bir yo'lda xizmat olib borganining o'zila uning mushaqqatli bir yo'l ekanligini ko'rsatib turadi. Hamda bu uning agashkuchilarini yuksaklikka qarab intilishga va davrning har xil qaymoq turishlaridan ustun kelib, nijotlik gemisining quruqlikdagi manzilga yetishini to'sish uchun uni cho'ktirmoqchi bo'lgan shahvatlar ustidan g'oliblashishga chaqiriq qilishga sabab bo'lgan edi. U yo'lning musofasi qancha uzun bo'lishidan qat'iy nazar, eng yaxshi bo'lgan chiqish yo'lini izlaydi. Shunga u turli so'zlashlarni rad qilgan bo'lib, hatto o'zining muvaffaqiyat programmasidan bir qator hal qilish yo'llarini bekor qilgan va o'zining erkinlik, vatanparvarlik va rahbarlikda muqaddas haq-huquqlarni dafsana qilishga qat'iy bo'lmaydi degan shiorda chong turib kelgan edi. Mana bu uning turli qiyinchilik va aziyatlarga yo'liqishidagi asosiy sabablar edi. Texi ba'zilar uning soyasida pay ko'rmoqchi bo'lishib, uning atrofiga uyushib boqqan bo'lishimi, natijada ular uchirgan turli burxonlarga taqobil turishda birlashib bo'lganliklari sababli yo'lning yarmida saptin tushib qolishgan edi. U reallikqa yuzini peshaytdi va shaylarni xam xayollardan xoli shaklda o'z ayni bo'yicha tushunatdi. U azaldan shundoq tamkin, qalbida bir narsa qaynayotgandek, yuragida lavildab turgan o't bordek ko'rinatdi. Uning islomiy vataniga bo'lgan intilishimi alohida bo'lganlik sababli har qatim u buyuk vatanining ma'lum tuprog'ining yomon ahvolda qolganligini yoki ma'lum tuprog'ining aziyatdan ingrayotganligini anglaganida ichidan o'rtansimi, ammo ba'zi bir kattavashlarda vaqara-chaqirishlar bilan ochiqini bostirgan yoki o'z-o'zining yo'qolgan xayollar bilan aslo band qilgan emas edi. Balki u baliq ichki energiyasini amaliy xizmatga, barpochilikqa va xalqning arzu-armonlarini haqiqatga aylantirib bo'ladigan shundoq bir kunga hozirlik ko'rishga qaratgan edi. U aql jihatdan farosatlik, tafakkur jihatdan erkin, ruhiyat jihatdan nurona, cho'nqurlik jihatdan kuchli va sof iymon egasi edi. U o'zining qadr-qimmatini to'nag'anlarga qarata shu qadar kamtarlik va shu qadar umidvorlik ichida tili va qalamini pokiz tutgan holda muomala qilar ediki, buning bilan u bir qism zar tilliq kishilar yurgan yo'lda yurib qilishdan o'zini pok tutgan edi. Axloq bilan siyosat orasida uning siyosat tutgan yo'li axloq elementi siyosatdan tortilib ketgan va axloq bilan siyosat menga birlasholmaydi deydigan holat avj olgan bir vaqtda axloq elementini siyosatning qat-qattiq sindirish bo'lgan edi. U bu jihatda Talibanning til faqat bizning haqiqiy qarashlarimizni yoshirish uchun xizmat qildirilgan quroldir degan so'zning yolg'onligini isbotlamoqchi bo'lgan edi. Shunga u siyosatchining o'z anglovchilarini yoki agashkuchilarini yoki xalqni qaymoqtirishiga intayin qarshi bo'lib, u kollektivni va avom xalqni siyosatning va har qaysi guruh odamlarining oldin qolisidan yiroq tutishga kuchigan edi. U go'yo bu orqali sharqqa nisbatan yuksak o'rnaklardan bo'lib sanalgan axloqni siyosatga singdirishga iborat yangicha bir ruhni o'ttirib olib chiqish ko'zlagan bo'lib, o'tmishga qaraydigan bo'lsaqmi, sharq zoy bo'lib ketayotgan shu ilmiy bo'lg'achqa dunyoni bo'ysungan va zaminning har qaysi qit'alarini fath qilgan edi. Uning nishoni dinsizlashtirish va qulluqqa mahkum qilishdan iborat dunyoga taklif bo'layotgan ikki ajalli xatarga qarshi tayyorlanmas bir kuchni maydonga olib chiqish edi. U islom dinidan ozg'in kommunizmni va oshqun kapitalizmni qo'llab chiqaradigan bir kuch barpo qilishni maqsad qilgan bo'lib, uning orzu-umidi islomning yuksalishi va uni demokratiya nomi bilan ishg'oliyatchi kishilarga yoki sotsializm nomi bilan kommunizmga xizmat qildirishdan ustun tutish bo'lgan edi. Chunki u islom dinini kommunizmdanmi, diktatorlikdanmi va kapitalizmdanmi ishg'ol har qanday izmdan ustun deb qaraydi.
çarşamba kuni alohida kun bo'lgan bo'lib, bu kunda oq yaktak va oq kepincha va chiroyliqqina o'rilgan salla kiygan sahna munbaridagi bu mard o'g'lonning nutqini anglash uchun necha yuzlagan kishilar qoiraning joy-joylaridan yig'ilgan bo'lib, taraf-tarafdan qiyoqas so'qollar yangrayotgan bir paytda Qur'oniy erkak bir pas tomoshabinlarga nazar solmoqda, ular tikilmoqda edi. Mana bir rahbar tunji qatim ko'zlarini haqiqat tarafga ochiradigan so'zlar bilan ko'pchilikka xitob qilmoqda. Da'vat chaqiriqlarini operatsiya ustiga qo'ymoqda. Shundaqla o'zining da'vat tashviqot va xususiy turmush haqida inchik savollarning so'ralishini qabul qilmoqda edi. Ishoningki, sizning uning nutqlariga bo'lgan hayronligingiz, uning shaxsiyati, turmushi va hayotiga munosabat bir qism savollarga bergan javoblarga bo'lgan hayronligingizdan hargiz kam bo'lmaydi. U hukumatdagi xizmatini tashlagani va cho'ng bir gazitxonning 100 junay miqdorida bermoqchi bo'lgan maoshini rad qilgandan keyin bir qatim undan siz qanday qilib jamba qilyapsiz deb so'raganida u oddiy qilib Muhammad alayhissalom Xadichaning iqtisodidan ishlatdi. Menmu Xadichaning aksining iqtisodini ishlatyapman deb javob bergan edi. Bu yerda Hasan al-Banna o'zining kuy o'g'lini nazarda tutgan. Jihad va sabr. Qur'oniy erkakning kishini eng hayron qoldirgan taraflarining biri uning Saidga mangan safaridagi savrchiliklar edi. Odatda bunday safarlar yoz vaqtlarida boshlangan bo'lib, bormoqchi bo'lgan yurtlarning to'lisi isyonga to'lgan edi. Qur'oniy erkak bo'lsa, ba'zida poyezdda, ba'zida mashinada, ba'zida uloqda, ba'zida qulvaqda, yana ba'zida piyoda degandek yurt-yurt aralaydi. Bu yerda siz uning g'oyat irodalik va pishg'irim istiqmo safar mashaqqatlarini safar ta'sir qila olmaydigan mo'tadil mijozli kishi yuradigan, atrofdagilarga so'zlaydigan ham ularninkimi quloq soladigan va ishning tafsilotlariga qadar istoydil muomala qiladigan bir kishi ekanligini ko'rasiz. Uning bu xil safarlari 15 yilga cho'zilgan bo'lib, bu jarayonda u 4 mingdan ortiq qishloq kentlarni aralab chiqdi va bir kentda bir qancha qatimdan ziyoratda bo'ldi. Uning bu xil ziyarati oilalarga, jamoatlarga, uy-uylarga va qadar berib, yaqin va yiroqda bo'lib o'tgan tarixning har turli cho'ng, kichik yuz bergan voqea-hodislarini va bu voqealarning mashhur bo'lgan va ko'milib qolgan taraflari hamda bu voqealarning turli siyosiy o'yinlarini va bularning Misrning sharq qishloqlariga ko'rsatgan ta'sirlarini, shundaqla kishilarning buningga qarata rozi yoki norozi ekanliklarini, shuningdek yurt-yurtlardagi kattavoshlar, partiyalar, hay'atlar va guruhlar aro yuz bergan ixtilof va sirkishlarni ularga anglish orqali o'zining bu vaqtdagi mo'l bilim va tushunchalarini ularga taqdim etish bo'lgan edi. U ba'zida ikki jamoat aro husumat avjiga chiqqan bir qism yurtlarga kelib qolgandek bo'lsa, har jamoat yana bir jamoatga qarshi o'zlariga bo'lishib berishni umid qilib ketishadi. Bundaq chog'larda u bir bo'lsa udul masjidga qarab yurib ketadi, bir bo'lsa safarni boshqa yo'nalishga o'zgartiradi. Shuningmi u odatda biror ishlamchining uyiga tushganini hisob qilmaganda, borgan joylarda uni kutib olganlarmi bo'lmaydi. Shunga siz odatda uning palonchi kishi Husayni, Adidi va yoki paloni Hamasani bo'ladi deb qolsangiz, u sizga bu ism aziyani 4 yoki 5 oyini ko'rsatadi. Biri Qoirada bo'lsa, ikkinchisi Damanhurda, uchinchisi Zaqazifda, to'rtinchisi Palonitda. Sen zot qaysi qayerdikini ko'rsatyapsan deydi. Demak, uning uzun yil üzmey arqmar qilgan bu xil ziyoratlarda kishilar nazarida uningga qarata ma'lum qarashni shakllantirgan edi. Misrda har qanday yurtning mayli yoshlari bo'lsin, yoki Misrning itilzodalari, yoki ministr rahbarlari, yoki har qaysi partiya guruhlarining yoki dindor yoki tasavvufchilarning arboblari bo'lsin, uni tonimaydiganlar asosan yo'q deyarlik edi. Uningmi ular orasida suhbatlashmaganlari, quloq solmaganlari yoki ularning umid orzu yoki qiziqishlari haqida bilmaydiganlari oz edi. Qur'oniy erkak mana bu mo'l va keng doiradagi suhbatlar jarayonida Misr xalqi orasiga shundoq bir sima bo'lib o'tirib chiqqan ediki, undan ilgari o'tgan biror rahbar yoki doilar ishidimi bundoq fursatga ega olganlar kamdan kam edi. Navoda siz bularga uning keng doiralik bilim quvvati, zo'r hajmdagi ilmiy ma'lumotlarini, Sharq va G'arb haqidagi arabcha yozilgan barliq asarlar hamda olimlarning va faylosuflarning har qaysi nazariyalaridan xabardor ekanligini qo'shadigan bo'lsangiz, Sharqning bugungi kunlikda yo'qitib qo'ygan bu qadar mo'l boyliqni o'zi jamlagan bundoq buyuk iqtidorning Qur'oniy erkak to'planganligini hayron qolmay tura olmaysiz.
hamda uning bu xil bo'shliqni qanday to'ldirganligi va bu xil nuqsonlikni qanday mukammallashtirganligini cho'chmay qilmaysiz albatta. Siz yana bu xil ziyorat jarayonida Qur'oniy erkakning ba'zi kafida uxlasa, ba'zi supida uxlagan, oldiga qanday tomoq sunilsa shuni yeydigan intayin oddiy sodda odatlarni uchratasiz. Bu faqat uning birla narsani, u bo'lsin kishilarning o'zini biror tariqatning shayxi bo'lish orzusida yoki biror manfaat temasida yurguchi deb tushunib qolmasligini ularga bildirguchi borligini uqtiratdi. Şübhəsizki, mana bu xil g'oyasiz tirishchiliklar uningga qarshi turg'uvchilar, qo'llovchilar, yoshlar, yashanganlar, ziyolilar va ziyoli emaslar bo'lib, 10 ming kishi bilan muloqotda bo'lish, ularga quloq solish, ular bilan suhbat bo'lish, shundaqla o'zining bilimi va safosini chiniqtirishga ko'p yordam bo'ladigan nurg'un tajriba savodlarni egallash qatorliq fursatlarni hozirlab bergan edi. Men shuni ishonch bilan ayta olamanki, Hasan al-Banna bu davrda o'xshi yo'q yegona o'g'landir. Ammo afsus bo'lsinki, o'g'limiz Misr tarixida takror yo'q o'tkinchi bulutning soyasi kabi o'tib ketdi. Ummat sarxillari. Qur'oncha yashagan erkak Hasan al-Banna. Davomi. Tarix yaratgan inson. Tarix yaratgan yo'l musofisi Umar, Ali va Husayn qatorliqlarga o'xshash shahid bo'lish qarab ulgurlaydigan bu xil mard insonning o'lishi muqarrar edi. Chunki u ana shu ulug'larning izini bosqichlar qatoridan edi. U fikir va san'at dunyosining gigant insonlarining navqiron yeshida va ularning o'lgan yilida shahid qilingan hamda parlayotgan va toza chaqnayotgan mezgilda dunyodan xo'shashgan edi. Turli tuman ezitqular uning suzuk ideyasini va sog'lom nishonini o'zining har xil hiyla-nayranglari orqali bo'yitishdan ojiz qolgandan keyin u hayotining har bir lahzasini o'zgalarning xushomadlari yoki tahdidlari oldida bosh egmasdan hamda orqaga chekinmasdan va tamtirmasdan dadil yashmoqda edi. Uning yana ba'zilarning ko'ziga muq bo'lib qoldirilgan vaqtlarim bo'lgan bo'lib, nurg'unlar u kontrol qilib turayotgan kuchdan foydalanishga uringanlarida Qur'oniy erkak ularga o'zining agashkichilarining birovlar qo'lidagi asa emasligini, balki hammasining yegani Allohga mansub kishilar ekanligini aytish bilan so'zini tamomlagan edi. Yana ba'zilar uni o'zlarining sipiq qo'shilishga yoki uni o'zining odam qilib olishga uringanida u bularga olinib qolmaslik va ularning to'siqlariga tushib ketmaslik uchun qaddini tik tutgan edi. U o'zining oddiy sodda bo'lishiga qaramay, suhbat qurganligi kishiga go'yo yiroqni ko'rar biri bo'lib tuyulatdi. Hatto shu darajada ediki, uning bilan muomala qilib qolgan yoki paranglashib qolganlarmi uning bilan o'rtoqlik hosil qilmay yoki u da'vat qilayotgan ideyaga ishonmay turolmaydi. U o'zining qilayotgan da'vatiga qarshi chiqqanlardan boshqalar bilan asla qarshilashmagan bo'lib, oshkora dushmanlik qilmaganlarni kengchilik qilib o'shiratdi. U hech qachon biror kelishimga navoda u kelishim qilayotgan da'vatining tabiiy taraqqiy qilishiga to'sqinlik bo'lmaganli bo'lsa, hujum qilmagan edi. Chunki u bor kuchini vatan uchun atagan bo'lib, o'zini va da'vatini ichki to'qinishlarning o'yin quroli bo'lib qilishidan ustun tutgan edi. Ba'zilar uning bu maydonini ojizlik va yavaşlık deb o'ylab qolgan bo'lsa-mu, amaliyotda ish unday emas edi. Chunki Qur'oniy erkakning tabiati urush sahnalarida tarafbozlarcha qilinayotgan nizolarni yoqtirmaydigan tabiat bo'lganligi uchun kuchining bu xil shaklda qurilishiga asla taqat yo'q edi. Balki u pishib yetilish va takomillanish yo'lida bir bosqichdan yana bir bosqichga, bir holatdan yana bir holatga o'tkilib va taraqqiy qilib turish kerakligiga ishongan bo'lib, bularning bari uning siyosatini shaxsiy tamalar va ichki g'arazlardan yiroq tutgan hamda ichki dunyosini shaxsiyatchilik omillaridan pok tutgan holda ustunlik qozonib ko'nmagan dushmanlarni bearam qo'yib kelgan edi. Qur'oniy erkak ishlarning oldini olishda ziyrak, hodisalar va krizlarga taqobil turishda mahir bo'lish bilan birga ochiqni kontrol qilishda kishini hayron qoldiradigan darajada qobiliyat egasi edi. Mana bularning hammasi qo'shilib, u yana shundoq bir o'ttiral inson ediki, o'zining agashuvchilari va atrofida kirmi o'zininkidan birasa, hatto bir nechasi yuqori kishilar tarafidan o'ziga taklif etilib turadigan shuncha mol dunyo tursa-mu, kirmi ma'lum maktabning oylik pulini bermaydigan ozg'ina maosh bilan turmush kechiradi. U oilada zohidlar misoli bo'lsa, kiyinishda oddiy sodda edi. Siz uni oilasida joynamoz qilingan va liq kitob qutilgan ustil joylashgan ashu odatlikcha hujrasidan topganingizda, siz uningda ko'zlarni qamashtiradigan ashu jin chirog'dan va uning kuchli nuridan hamda nurg'un kishilar yuzlam yashashga bardosh ko'rolmaydigan ashu muhitdan o'ziga odatdagi har qanday bir insondan farqlantiradigan hech bir tarafni uchrata olmaysiz.
Navada o söz qılğıdak bolsa, siz onundan sanoqliq bir qancha kelimlar orqali tom-tom jinsli kitoblar o'z ichiga olgan bayoni, uzun masalalarga qisqa va ro'shan shaklda javob bergan javoblarni anglaysiz. U mana bu g'oyat zo'r bilim saposi bilan birga o'zida har xil insonlarni tushunish iqtidorini hozirlagan bo'lg'achqa, har qanday qarshi fikr uni hayron qoldirmaydi hamda u sening tutgan yo'lingga xilof bo'lgan qarshiliklarni ko'rsatish orqali sening bilan tiklashma yurmaydi. Balki u toki so'zlari yurakingga borgan qadar sana chaqir qiladi-da, sen bilan birlasha oladigan taraflarda birlikni saqlab, birlasha olmaydigan taraflarda o'zaro yo'l qo'yib muomala qiladi. Uning mana bu yuqori darajadagi bilimdonligi uni shundoq bir keng dunyoga boshlagan ediki, buning turtkisida u fikr erkinligini shartga qo'ymaydigan va qarshi fikrlardan siqilmaydigan bo'lgan edi. U ko'pchilik bilan to'qnashib qolmasdan, balki ularga yangi fikrlarni yuklay edi. Halbuki u olib kelgan bu yangilik shundoq narsa ediki, navoda uni ishiga mahir bo'lmagan biri o'ttirib qo'yganida, xalq albatta uning qarshi turgan va uning qarshi jang e'lon qilgan bo'ladi. Qur'oni erkak ularni avlodma-avlod munasxor bo'lishga ko'nlikdan yangilik qilib chiqdi va ularning diniga bo'lgan tushunchasini yangladi. Ularning hayotga bo'lgan yo'nalishini o'zgartdi va ularga g'oya bag'ishladi hamda ularning yuraklarini erkinlik va kuch-quvvat bilan to'lib toshqizdi. Uningda rahbarga xos ovoz bor bo'lib, uning ovozi kuch-quvvat va ko'nishni gavlandiradi. Nutqlari bo'lsa xalq qalbidan o'rin olgan bo'lib, ziyolilarmi uningdan zo'q olalaydi. Ana shu iqtidor, ustulik va mahorat bo'lsa, uning so'z qilish va qoyil qilish kuchining yuqoriligidan kelgan edi. U mana bu sifatlarga nail bo'lg'achqa, qisqa vaqt ichida shunchalar zo'r qo'shinni o'zining yorillariga aylantira olgan hamda agash kuchlarning nazar yo'nalishini tubdan o'zgartgan, hech qanday qazosiz va to'qinishsiz holda hammasini kutgan yo'lga sola olgan edi. U ko'rinishi odatdagicha yenikkina soqol qo'yib olgan kishi bo'lib, siz uningda bir qism ulamolar uchratganidek sunniylik, takabburlik va go'llikni topolmaysiz. U ana shu qiyofati orqali hammaning o'rimtik sazovor bo'lgan edi. Darvaqa Hasan al-Banna kishilarga nisbatan o'zgacha bir shaxsga aylangan bo'lib, uning salohiyatini tonigan va uning bilan muomala qilganki har qanday kishi ta'ajjublanmay qolmaydi. Uningda siyosatchilarga xos sezgurlik, qo'mondonlarga xos shijoat, ulamolarga xos pokitchilik, zoitlarga xos iymon, tanarkachilarga xos qizg'inlik, faylasuflarga xos farosat, xotiblarga xos notiqlik va yozuvchilarga xos tamkinlik bor edi. Shundaqla u yuqorqi sifatlardan har birini o'zining munosib vaqtida go'yo uni o'zining xos tabiati kabi ko'rsatib o'tirishga oladigan bo'lib, sahobalar va tobilar hayoti saslangan kitoblarda siz o'qib kelayotgan bu sifatlarning hech qaysisiga tehi sharq dunyosida uzun umr ko'rish kutilmagan edi. Balki bu sifatlarning hammasi degidek jamiyatning xarakteriga nisbatan go'yo vaqti o'tgan yoki tehi vaqti kelmay aytilgan so'z kabi yot bo'lganligi uchun bu xil sifat egasining sharq dunyosida baldirib o'lib ketishi muqarrar edi. Halbuki islom kalimasini yangi shaklda ustunlikka ega qilgan ko'cha insonlarga ularning mavjudligini, haqiqatini va uning kelajagini tunutib, ularni Allohning so'zi ostiga jamlagan hamda o'zining da'vat tashviqotlari orqali g'arblashtirish, irqchilik va tor millatchilik xohishlarini payz qo'yib tushirgan, shundoqla yozarmanlarning yovot tillarini tuzab, qismanlarini bo'lsa-mu islomiy yo'lchilikda yurguvchilarga aylantirgan Hasan al-Banna kabi o'g'illar oldida g'arb dunyosimi ilojsiz qilgan edi. Atrofliq elib bergan da'vat. Mayli sharqda bo'lsin yoki g'arbda bo'lsin, qadimda bo'lsin yoki hozirda bo'lsin, dunyoga tunilgan har qanday bir da'vat yoki ideya va yoki o'qilib muzokara qilinmay yoki shu ideya ahlining qahramonliklari, muvaffaqiyat yoki mag'lubiyatlari tadqiq qilinmay yoki shu da'vat ahlining tajriba qilishiga va amaliy qo'llanib ko'rishga bo'lgan taraflari xotirlanmay qo'yilgan ish yuz berib boqqan emas. Qur'oni erkak mayli biror zarbaga yo'liqishidan yoki biror yomon ahvolga duchor bo'lishidan qat'iy nazar hech nimga parvo qilmasdan deyish tegishli bo'lganini cho'qim deydi. U boshqalarni tanqidlasa bermoqchi bo'lgan tanqidni ma'lum rivoyat yoki hikoya, masal tariqasida qiladi. Ish yuritganda bo'lsa asosiy planni o'zi tuzib chiqadi-da, tafsilotni agashchilarga qo'yib beradi. U boshqalarga so'z qilganida shularning tilida, shundoq soda, shularning uslubida va shularga yoqilgan doirada hamda shularga ta'sir qiladigan va shularni hayajonga soladigan tarzda so'z qilishga mohir edi.
u azariylarning, universitetchilarning, doktorlarning, injenerlarning, tasavvufchilarning va ahli sunnatchilarning til uslubini tushungan. Shaharliklar, qishloqliklar, Misrning ustun va o'rtaroq tabaqadagi kishilarning shevilari va ularning urf-odatlariga qadar tunishib chiqqan edi. Balki u qassoblarning va yoshlarning xos ishlatadigan shevilik so'zlariga qadar hamda qoiradagi ba'zi shahar ahllarining muayyan sifatga obraziga vakillik qiladigan ayrim so'zlariga qadar tunishib chiqqan bo'lib, yuqoriqilarning qaysi biriga so'z qilsa, shularning zo'qiga va tipiga mos keladigan qissalarni rivoyat qilib turib so'z aytdi. Texi u yanchiqchilarning, yo'l to'sar qaroqchilarning va qotillarning tilini bildigan bo'lib, bir qatim u maxsus shularga atab nutqmi so'zlagan edi. U har qanday yurt yoki shaharlarga qilgan sayohatlarida so'z temisini shu yerliklarning duch kelayotgan kirdislari, ularning amaliy turmush realliklari va ulardagi to'qnashlar haqida yuritadi-da, ustunlik bilan bularni o'zining elib berayotgan da'vati va bu da'vatning cho'ng-cho'ng aloyiqlariga bog'laydi. Shuning bilan uning so'zlari hayronlik qo'zg'aydi va hammaning aqlini alolaydi. Misol qiladigan bo'lsak, u bir qatim ma'lum yezki dehqonlarga mundaq hisob qilgan edi. Biz mundaq ikki xil ziroat taraymiz. Biri tarxamakda bek tez o'ssa, biri tarxamakdek bek tez o'ssa, yana biri kivazdek uzunda o'sadigan ziroat. U hech qachon nutqlarda vaqirash va kuchib so'zlash usul orqali kishilar orasida g'ulg'ula qo'zg'ashni yoki kishilar aro hayajon qo'zg'ashni maqsad qilmaydi. Balki u nutqlarda haqiqatni asos qilgan bo'lib, ko'ngillarni aqliy qanoat orqali utatdi. Ma'naviyatni bo'lsa shakl bilan emas, ma'ni bilan, ishchankorlik bilan emas, tamkinlik bilan, g'ulg'ula bilan emas, dalil paket bilan yashartatdi. Ba'zilarning qarashida so'zlash uning eng cho'ng aloyiligi sanalsa-mu, ammo uning bilan muomala qilib ko'rganlardan egilgan ma'lumotimga qaraganda, uningdagi aloyiliklar ishida uning yuqori aloyiligini oxir qatorga tutish mumkin. Uning eng voyaga yetgan aloyiligi bo'lsa, qarshi tarafni qoyil qilishga moyilligi va har bir kishini ayrim-ayrim o'z tarafga torta olishi, har bir qozon kishini uzilmas bir bog' bilan o'ziga bog'lay olishi bo'lib, u hamrohlaridan har bir kishini o'zining yaqin do'sti sifatida ko'radi. Shundaqla u o'zini taniydigan har bir shaxs o'rtasida yaqin va samimiy do'stlik o'rnatgan bo'lib, ba'zi vaqtlarda bu do'stlik taraqqiy qilib sirdoshga aylanib ketadi. Va o'zaro tanishlik tabiiyla xizmat, ish, oila va bola-chaqa masalalariga tadrijiy yetkazilib ketadi. Mana bu uning oliyjanoblikning eng yaqin ko'rinishi bo'lib, u agashishlarni bir-biridan o'z tarafga tortgan, ularning ruh manbalarini birma-bir nishonga olgan va buningda hech biriga xato tekkizmagan edi. Gerçi o cemaatlerinin hammasini bir bütün şekilde yoki kollektiv holatda qozonmagan bo'lsa-mu, o'zining qobiliyati, kuch-quvvati va oliyjanobligi bilan mayli siyosiy jihatda bo'lsin yoki diniy jihatda bo'lsin, hammani ularning aqidasi va fikridan o'zining tutgan yo'li va ideyasiga elib chiqargan edi. Natijada siz o'tmishingizni unutatdingizda, uni bir gunoh yoki xatolikda ko'rib, uning uchun Allohdan mag'firat tilaydingiz. Qur'onik erkekning eng obrazli ishlaridan biri uning vatanni suyishdan iborat bu xislatni ma'naviy ruhning bir parchasiga aylantirganlik edi. U vatanning qadr-qimmatini yuqori ko'targan va o'likni hammadan aziz bilgan edi. Shuningdek, u yana boy bilan kambag'al orasidagi munosabat xayr-xohlik ko'rsatish emas, haq-huquq munosabati. Xo'jayin bilan xizmatchi orasidagi munosabat xo'jayinlik qilish emas, sila rahim va o'zaro hamkorlik munosabati. Hakimiyet bilan xalq orasida munosabat bo'lsa, hukmronlik munosabati emas, balki ijtimoiy mas'uliyatchilik munosabati deb muayyanlashtirgan edi. Mana bular Qur'on Karimning ko'rsatmalari jumlasidan bo'lib, Qur'oniy erkak bularning hammasini ilgari ko'rilib boqmagan yangi bir shaklda jakarlagan edi. Bilishimcha, Qur'oniy erkak ig'vogarlikka bosh urilgan yoki biroqla yuqori o'rlashning mumkinligiga ishonagan odam bo'lmasa-mu, biroq u erkin, baquvvat va yaxshi bir jamiyat qurib chiqishni, shundaqla sharqning asli aloyidligini o'zi mujassam qilgan bir turkum ma'lumotlarni yetishtirib chiqishni niyat qilgan edi. Gerçi bu asrda Hindiston, Misr, Sudan va Shimoliy Afrika qatorliq ellarda bir qadar islohot harakatlari maydonga kelgan va yomon emas davrinishlarni paydo qilgan bo'lsa-mu, ammo aniq bo'lgan ijobiy ta'sirlarni barliqqa keltira olmagan edi. Amaliyotda bu xuddi ularning xalq bilan munosabat qurish va o'zlariga qarata ziyolilarda o'rtoq fikr barliqqa keltirish qatorliq jihatlarda o'rtoq sado yaratolmaslikdek ishlarga yomon ta'sir elib kelganiga o'xshash bir qism islohchilarning duch kelgan krizlarga qarata o'zlarining kontrol qilishda ojiz kelishi va qurilish bitmay turib palachaloq tushib qolish darajasiga berib qilishdan o'zlarini chetga ololmaslikdek ishlardan kelib chiqqan yomon oqibatning natijasi edi.
Allah ana shu da'vat harakatlariga yangi boshdan jon kirgizishni, uning barliq shart-sharoitlarini belgilarini bütünlashni va uni pishib yetilsinishi munosib bir paytda o'ttirg'i chiqarishni iroda qilgan qadar yuqorqi allardagi da'vat va harakatlar pasayib qolgan, balki tillarda doston kitoblar qo'yinda kelimalarga aylanib qolgan edi. Qur'oniy erkak o'zidan ilgari o'tganlarning, shundaqla islomning da'vat bayrog'ini ko'tarib mangan yetakchilar, mutafakkirlar va dahiylarning ish izlaridan foydalangan bo'lsa-mu, biroq u ulardek bo'lolmaganlikka qanoat qilmasdan, balki yana bir baldoq o'rlamoqchi bo'lgan edi. U Abu Bakr, Umar va Xolid qatorliqlardan o'rnak olmoqchi bo'ldi va Abu Bakrdan keng qursaqlikni, Umardan oddiy soddaliqni, Xoliddan tashkilotchilikdagi yuqori mahoratni qabul qilib oldi. Ummat sarxillari. Qur'oncha yashagan erkak Hasan al-Banna. Davomi. İğvalar ustidan g'olib kelish. Qur'oniy erkakning da'vatiga va uning hayotiga qarata chek qo'yish uchun tuzilgan shuncha nayranglarning ishga silinishiga qaramay, u amaliy ish qila olgan va zamonga yangi bir urug'ni, ya'ni dal daraxtni ko'nrab qolsa-mu asla o'lmaydigan Qur'on urug'idan iborat bir urug'ni yangi boshdan teriya olgan edi. Qur'oniy erkak ana shu tikkan urug'i daraxt bo'lib ko'kka ko'tarilgan va yiltizi mustahkam urug'i bir vaqtda ondan bu olam bilan xo'shlashgan edi. Hasan al-Banna Sharq, Islom va Qur'ondan iborat 3 so'zni masxara ob'ekt qilgan yangi ideya arboblar qarshisida Qur'onni egiz ko'targan va bu yo'lda tavranmagan edi. Uning bu tavranmas ro'yi go'yo ularga shundoq demakda edi. G'arb madaniyati o'z agashchilari nazarida ularning talabini to'liq o'rindolmagan ekan, demak Sharqning g'arb ideyalarini qabul qilishdan avval u haqda tekshirish olib boradigan vaqt keldi. U mundoq degan edi: biz g'arbning qimmat qarashlarini tarozlab chiqish emas, o'zimizda borning g'arbdagi narsadan to'g'ri o'rin emasligiga, faqat bo'lmagandimi o'zimizda borning sal qarashga bo'lmaydigan narsalar ekanligiga ishonishimiz lozim. Navbatda Sharqning dunyo g'arb madaniyatidan bekroq yaramliq bo'lgan hamda uning asos qurilmasi modda bilan ruhni birlashtirish va osmon bilan zamin orasini tashtirish roliga ega yangi bir madaniyatni barliqqa keltirish majburiyati bor. Uning yana g'arb madaniyatining mas'uli bo'lgan qandaqli narsaga yo'liqqanida oldi bilan uni islom madaniyatining asosiy manbalarining tarozisiga, ya'ni Qur'on va sunnat tarozisiga silish majburiyati bor. Qur'oniy erkak islom dinining Sharqning vujudida qad ko'tarib turuvchi yo'shirin kuch ekanligiga va bu kuchning zaminini barqarorlashtiruvchi hayotiy kuchga ega qila oladiganligiga hamda uning qoida-qonuniyatlarini radga solish, uning haq-huquqi va ozodligini amalga oshirish fursatiga ega qila oladiganligiga ishonadi. U haqiqatan Sharqning butunligiga ega bo'lganligiga, o'z o'rnidan dastur oladiganligiga va uning hamon takomillashganligiga ishonadi. Hasan al-Banna o'zining sergarlik so'zlari, urug'liq logikasi va ifodalashdagi mahorat orqali g'oyat cho'ng to'p orasini birlashtira olgan bo'lib, bu cho'ng toifa turli guruh jamoatlar va tasavvuf firqalari orasidan qaytib chiqib, uning bayroq ostiga jam bo'lgan, uningga umid bog'lagan va ishongan edi. Mana bu qisman kishilarning bir qism fikr ahlining hasad qilish va o'chmanlik qilish obyektiga aylanib qolgan bo'lib, amaliyotda mushundaq oddiy, yo'qsul bir odamning kishilarning o'zining xushxuy va go'zal so'zlik bo'lishidek to'limi oddiy va oson usuli bilan atrofiga to'play olganligi ularning o'ch ilishi va hasad qilishini keltirib chiqarmay qo'ymaydi. Uningga ba'zilarning inkor politsiyasi bo'lishimi va uning haqida bir qism ig'volarni tarqatishimi tabiiy ahvol edi. Chunki ularga mansub huquqni birining kelib ularning qo'lidan tortib elishi, yana kelib Qur'on nomi bilan kishilarning atrofiga yig'ish uchun xalqning o'z ishidan birining chiqishi ular uchun qattiq zarar bo'lganligi hamda ularga nisbatan ma'lum ta'sirlarni elib kelganligi yiroq sanalmaydigan bir ish bo'lib, u ashunday deb mundoq degan edi. Alloh taolo haqiqatni kishilar orasiga o'rtoq qilib taqsimlagan. Ular orasidagi ortiqchilikdan bo'lsa, amal va taqvolik asosida bo'lgan qilib bekitgandir. Qur'oniy erkakning hayoti mana shunday g'aroyib hodisalarga to'lgan va bu hodisalar atrofiga ana shunday ig'ir changtuzlar qo'shilganligini ko'rganimdan keyin tarix o'zining haq so'zini jikarlashdan avval insofli tarixchilar uning tarixini bayon qilishdan avval cho'qim uzun bir mezgilning besib o'tilishi kerak bo'lganligida deganlar xayolimdan kechgan edi. Biroq Misrda siyosiy muhit tezda o'zgarishga boshladi. Buning bilan musulmon qarindoshlar tashkilotining tashviqoti va munosib da'volarining ko'plarining naq ekanligi oshkorlanishga boshladi.
Bo'libmi Qur'oniy erkak to'g'risidagi da'volarda uning gunohsizligi aniqlangandan keyin uning texmi pok diyonatlik va oliyjanob kishi ekanligi namoyon bo'lishga boshlagan edi. Men 1946-yili Qur'oniy erkak bilan qoirada ko'rishganimdan keyin 1949-yili uningga suiqasd qilingandan keyin yana bir qatim qoira qaytib kelgan va uni yaqindan bildigan ba'zi ayollar bilan aloqa o'rnatishga ko'p kuchigan edim. Bu chog'dimi u haqida o'zimning dastlabki qarashimni tasdiqlaydigan nurg'un ishlarni anglagan edim. Egallashimcha, u keyingi vaqtlarda o'limning yaqinlayotganligini sezgan bo'lib, atrofdagi uni yaxshi ko'radigan nurg'un do'stlari uningga yurtini tashlab chiqib ketish yoki shahardan qochish va yoki ehtiyot yuzasidan yoshirincha g'oyib bo'lish takliflarini berish orqali nasihat qilganida u taklif beruvchilarga tabassum bilan mana she'rni o'qib bergan ekan. O'limdan hech kishi qutulgan emas. Qilchig'ida taqdirsiz tavrigan emas. Kelmasa bu ajal qochib na qilay. Gar kelsa bu yo'lda qochgan mard emas. Qur'oniy erkak yana o'zining yaralarini qutuldirish chiqish ishini hech esdan chiqarmagan bo'lib, bu ish uni butunlay asir qilib olganlikdan kechalari uyqusidan uyg'onib ketgan. Hatto bunday chog'larda qo'li bilan ikki quliqini etib turib shundoq degan ekan. Ota-onalari izdireksiz turumlarda g'oyib bo'lgan farzandlarining ahuzarlari quloq turimda janglashayotganligini anglamoqdaman. Qur'oniy erkakning kurash tarixi uzun bo'lsa-mu, ammo uning jihad ichida o'tkazgan jang kunlari ichida bir qadar ko'rinarli bo'lgan mezgil 1939-yili turmadan qo'yib berilgandan keyingi yillar bo'lgan edi. Urush o'ti dunyoning hamma yerini tashkilotlashishdan, siyosatdan, ish qilib hamma narsani mashg'ul qilayotgan bir vaqtda Qur'oniy erkak uxlab yotmadi. U hamma yerni aylandi, ko'rdi va har bir yezi qishloqqa, har bir aymoq va yayloqqa qadar berib yoshlarni tekshirdi. Qerilar bilan suhbatlashdi. Yurt cho'nglari va olim ulamolar bilan gezi kelganda ministerlarning gumashtillarimi qolmay hamma bilan munosabat o'rnatdi. Natijada ulardan bir bo'lagi uning lapildab turgan bayroq ostiga sap tortib turgan qo'shin ishiga qo'shilganligini e'lon qilishdi. Inglizlar uningga zo'r miqdorda mol-dunyo taqdim etishga uringan bo'lib, u buni ikkilanmay rad qilgan edi. Bütün tashkilotlar jimjit kutish ichida uyquga cho'mgan bo'lsa, paylari to'mir simonlashib ketgan bu erkak kuniga 20 soatdan ortiq qarmay tolmay xizmat qilardi. U o'zining iddiasini tarafdorsiz darajada suyatdi. Uning ko'nglida qilayotgan da'vati uni mashg'ul qilib qo'ygan hech narsa bo'lmagan bo'lib, u iddiasiga go'yo sohib jamolga oshiq bo'lgandek oshiq edi. Shuningdek, uningga kechalarni bezor o'tkazish, uzildirmay safarga otlanishlar ig'ir kelmay va charchib qo'ymagan edi. Uningga ishlarni qulay usulda bir taraf qila oladigan, krizlarga tez sur'atda taqobil qila oladigan, mushkulotlarni qulaylikcha hal qila oladigan va tugunlarni o'ng'aylikcha yechib oladigan shunday bir ajoyib qudratli aql ato qilingan edi. Uning bir ishni tushunish uchun tafsilotni bilishga hojat tushmaydi. Go'yo u ishning hamma taraflari haqida ma'lumot egrakla, gapning beshida deyilgan aman qarshi tarafning nima demoqchi ekanligini tushunib bo'ladi. Balki u ba'zida sizning demoqchi bo'lganlaringizni sizdan burun o'zingizga oshkorlab berib, orqadan sizga siz so'rmoqchi bo'lganini birma-bir tafsiloti bilan aytib beradi. U farosatda arvohlarning orqasiga yoshirinliqlarini ko'rib yetadigan darajada o'tkir bo'lib qolmay, yana uningda ilohiy sirning namunalarini tepiladi. U hamma narsani ichiga yutib olgan bo'lib, siz uningda ilm jihatda bo'lsin, fikr jihatda bo'lsin, mayli qonun haqida bo'lsin, yoki jamiyatshunoslik haqida bo'lsin, yoki siyosat haqida bo'lsin, yoki adabiyot haqida bo'lsin, ish qilib yangi nazariyali bo'lsa, uning o'qishli bo'lishdan va uning atrofli bilib chiqishidan chet qolmoqligini ko'rib olasizlar. Tarjima qiluvchi Dr. Abdulaziz rahmatulloh. Ümmet sarxillari. Qur'on Karim faylasufi Dr. Muhammad Abdullah Daraz. Hijriya 1312-yildan 1377-yilgacha. Dr. Allama Muhammad Abdullah Daraz 1894-yili Misrning Kafir shayx o'lkasida tug'ilgan. Taqvodorligi va ma'rifatchiligi bilan tanilgan oilada o'sib yetilgan. Dadasi Shayx Abdullah Daraz Azhar universitetining g'olliq o'qituvchilaridan biri bo'lib, Imom Shotibiyning Al-Muvaffaqat nomli kitobiga sharh yozgan. Doktor Allama Muhammad Abdullah Daraz Qur'on Karimni 10 yoshga to'shmay turib to'liq qadrlab bo'lgan. 1916-yilgacha boshlang'ich to'liqsiz va to'liq o'rta oliy maktab qatorliq o'qish bosqichlarini tamomlab, xalqaro o'qish bitirish guvohnomasiga erishgan. 1928-yili Azhar universitetining o'qituvchiligiga tayinlangan. 1936-yili haj safariga otlangan va shu yil yana Fransiyaning Sorbonne universitetining o'qish mukofotiga erishgan.
U Fransiyada o'qish va tadqiqot bilan shug'ullangan 12 yilning hammasini g'arb ilm ma'rifatlarini asl manbasini to'liq egallashga, erishgan ilmiy asoslarni Qur'oni Karimning axloq ilmiy prinsiplari bilan solishtirish va u vaqtda muloyiza yurgizishga sarf qilgan. U oxiri Sorbonne universitetining doktorlik unvoniga erishgan. Uning Qur'oni Karim Axloqul Qur'on nomli doktorlik dissertatsiyasi Le Massignon, Le Birof, Misal qatorliq o'z ichiga olgan fransiyalik sharqshunoslarni g'angtan qoldirgan. Dissertatsiya yaqinlashgani 1947 yili 12 ayning 15 kuni ochilgan. U Molosulluq ilm safaridan qaytib kelgandan keyin 1949 yili katta olimlar hay'atining a'zosi bo'lgan. Misrning har qaysi universitetlarida dinlar tarixi, tafsir, axloq falsafasi qatorliq fanlardan dars bergan. Doktor Muhammad Abdulla Daraz 1958 yili Pokistonning Lahor shahrida ochilgan Islom madaniyati qurultoyiga qatnashayotganda vafot bo'lgan. Uning vafotiga Misrni o'z ichiga olgan islom dunyosi ta'ziya bildirgan. Marokashga bo'lgan mehri. Doktor Muhammad Abdulla Daraz oilasining Marokashga o'zgacha mehri bor edi. Bu balkim bu oilaning maliki mazhabda bo'lganligidan bo'lsa kerak. Shayx Abdulla Daraz bizda aytgan Doktor Muhammad Darazning dadasi, ya'ni dada Daraz andaluslik faqih, islom qonunshunosi Abu Issoq Shotibining Al-Muvaffaqat nomli kitobini sharh yozgan. Bola Daraz, ya'ni Doktor Muhammad Daraz bu kitobni tahqiqlab nashrga tayyorlagan. Orqadan yana Imom Shotibining Al-I'tisam nomli kitobi haqida tadqiqot olib borgan. O'zining sunnat va bid'at orasidagi taroza Al-Mizan bayna sunna val bid'a nomli kitobida Qur'on va hadis yo'lida mustahkam turishning yangi tafakkur andisini borliqqa keltirib, rivojlantirishga kuchagan. Ammo to'lim afsus u mazkur kitob bitishga oz qolganda vafot bo'lib ketgan. Doktor Muhammad Daraz 20-asrning yarmida Fransiyadagi tadqiqotni davomlashtirayotgan mezgilda Aljeriyalik faylasuf Malik ibn Nabiy bilan cho'nqur munosabat bog'lagan. Ikkalarining fikr yo'linish qo'lga keltirgan natija Qur'on Karim tadqiqot uslubini yangilash qatorliq taraflarda ko'p o'xshashlik bor edi. Buni Doktor Muhammad Daraz Malik ibn Nabiyning Qur'oniy hadisa Az-Zahiratul Qur'oniyya degan kitobini yozib bergan taqrizida ochiq tilga olgan. Malik ibn Nabiyning mazkur kitobi bilan Doktor Muhammad Darazning buyuk bishorat An-Naba'ul Azim va Qur'on Karim haqidagi dastlabki savod Marhala ilal Qur'on Karim degan ikki kitobni solishtirib baqqan o'qirmanning ko'zi 20-asrda o'tgan musulmon aqllar qatoridagi mazkur ikki yagona shaxs orasidagi fikriy yaqinlikni bir qarorli bayqo'la oladi. Fikriy va aqliy yaqinlik munosabati o'zaro qarindoshlarcha himoya qilish, o'rtaq kurash qilish darajasiga yetgan bo'lib, Doktor Muhammad Daraz Marokashning Fransiyadan ayrilib mustaqil bo'lishini talab qiluvchilar bilan aktiv holda bir maydonda turgan. Shu sababli Fransiyada o'quvchi va muhojir bo'lib turayotganda har xil xatarlarga duch kelgan. Men bu qullarning bu esil oilaning Marokash xalqiga sungan ilmiy va amaliy tuhfatlarining kichikkin bir qismi bo'lsin javob qaytargan bo'lishini umid qilaman. Oliyjanobligi Doktor Muhammad Daraz oliyjanob ruh sohibi, nodir axloq egasi bo'lib, qatorliq Shayx Abdulla al-Ansari uning axloq sifatlarini tilga olib mundaq deydi. U zirak, chechan, salmoq, chidamchan, kamtar, chiqishqoq, vafodor, jur'atlik, qaysar, jasur, haqiqat tushuntiradigan, yumshoq so'zlik, yaqimliq va aqamsoylarga xayrxohlik qilgan kishi edi. U o'zining ustidagi Qur'oniy vazifaning qimmatini anqirgan, o'ltiris qopsa islom ummatining g'amini yeydigan kishi edi. O'quvchi Alloma Yusuf Qardaviy ustoz haqida mundaq qo'llarni yozgan. Biz davomli ustozimizning huzuriga kirsaklar, uning islomning, musulmonlarning g'am bilan mashg'ul bo'lganligini ko'rdik. Uning g'ururli shaxs ekanligining ifodalaridan biri uning Fransiyada turayotgan bo'lishiga qaramasdan, shu vaqtda Fransiyaning mustamlikasi asosida turayotgan Marokashning ozod harakatlarini oshkora qo'llashi edi. Misr inqilobining rahbarlari uningga Azar bosh shayxlik mansubini tanlaganda, u Azarning hukumatining chatga urishidan xoli mustaqil ilmiy organlar salohiyatidan bahramand bo'lishini shart qilgan. İnqilob rahbarlari bu shartni rad qilganda, u bu mansabni qabul qilmayotganligini aytgan va takror taklif qilinganligiga qaramay, rad qilish qarorida izchil turgan. Ko'p qurilmaliq tafakkuri. Doktor Muhammad Daraz Alloma Qardaviy sifatlagandek, ham Azarning ham Sorbonnening farzandi edi. Islom madaniyati bilan g'arb madaniyatining har birini o'z manbasini cho'nqur tadqiq qilish imkoniyati uning tezda qo'yizaklikdan shundoqla ko'milib qolgan mo'l manbalik madaniy meroslar bilan apilashganlarning ko'pinchisi girtir bo'lib qolayotgan aqliy azmi nacharlik kesilidan yiroq, yetuk tahliliy qurilmaliq tafakkurni yetilgan. Bu G'azali, Hakim Tirmiziy, Abu Talib Makki qatorliqlarning ilhom baxsh fikrlariga cho'nqur cho'kkandi. Descartes, Kant, Bergson qatorliqlarning falsafasini puxta biletdi. Doktor Daraz ko'p qurilmaliq bu xil tafakkur alohidaligi orqali nazar doirasi kengligi, tahlilning cho'nqurligi, dalillashning isbotliq, inchga qoyilqorlik va Qur'on Karimni mumda qilgan holda balog'atlik bo'lish bilan alohida ko'z ko'ringan.
Qur'on Karim bo'lgan ishtiyoqi. Doktor Muhammad Tarazning eng muhim xarakterining, shunaqla ilmiy va amaliy tüfürlerining hammasining manbasi uning Qur'on Karim bo'lgan mabtulliqidir. U haqiqiy Qur'onshunos edi. Qur'onga bo'lgan muhabbati uning butun vujudini qoplagan, asiyatini egilagan edi. Davomli Qur'on bilan mashg'ul edi. Ya o'qiydi, ya muloyiza yurgizadi, ya namoz o'qiydi. Bütün ilmiy tadqiqoti faqat Qur'onga markazlashgan va Qur'onni so'radigan edi. Doktor Muhammad Taraz Allohning kitobi bo'lgan ishtiyoqini, butkul asiyatning uningda bo'lib qolishini tizgilolmaydi. U Qur'on Karimning kalimalarini mabtulliq bilan muloyiza qilish va nurliq unchilar deb ta'riflaydi. Doktor Muhammad Taraz jafo his qilmasdan kuniga 6 par Qur'on o'qishni o'zi davomlashtirgan. U Qur'on Karimni haqiqatan cho'ng ko'radi. Tafsir darsi o'tayotganlarda tilovat sajdasi oyatiga to'g'ri kelib qolsa, darhol sajda qiladi. O'quvchilarning darsni boshlashdan burun tahorat qilib ko'rishni talab qiladi. Uning Lahordagi qurultoyga birga borgan safardoshi Shayx Muhammad Abu Zahra mundaq deydi. U bizga xufta namozlarda imom bo'ladi. Namozdan keyin hammadan uyqu tutish qilsa, u namozga Qur'onga tutish qiladi. Men uni davomli ya Qur'on o'qiyotgan, ya namoz o'qiyotgan vaqtda ko'rdim. O'ttiralliq metodi. Doktor Muhammad Taraz islomda o'ttiral yo'l tutmoqdan islom imomlaridan biri edi. Uning o'ttiralliq metodi islomning fikriy dunyosini gangirtib, qalamqilashtirib kelgan aql bilan naql, sunnat bilan bid'at, jabriylik, salbiy taqdirchilik bilan ixtiyorchilik, tinchlik bilan urush, ilm-fan bilan din, axloq bilan qonun qatorliq nurg'ulgan ikki tarafli cho'ng temalar haqidagi mulohazada namoyon bo'lgan. Mazkur Men doktor Tarazning bu ishga yaqinlikqa ega cho'ng temalar haqidagi mulohazalarini tadqiq qildim. Alloh xolisa Patiqonning nashridan chiqargan maxsus shu vaqtdagi tadqiqot kitobimda bu to'g'risida tafsiliy bayonlar bor. Bu joyda uning mulohazalarining hammasini tafsiliy bayon qilishga imkon yo'q. Shunga faqat uning aql bilan naqlning munosabati to'g'risidagi bayonidan bir parchani keltiraman. U mundaq deydi: Yaxshi bilan yomonni ayirish samoviy shariatga tabe bo'lishdan burun insonga o'rnatilgan ichki ilhomdir. İlahi qonun tug'ma axloqiy qonunlarni mukammallashtirdi. U haqiqat va yaxshilikning to'sqichi illatlar bilan yuqumlangan yoki gangirishqa, iztirob kuchaytirishga elib boruvchi zulmatlar kontroliga olg'ilayotgan insoniy tug'ma tabiatning zo'ri to'liqlig'idir. Vahiyning nuri bo'lmagan ahvolda insoniyat yaxshi bilan yomonni farqlanish to'g'risidagi oyga chiqmas yangi jiddiy chiqolmaydi. Hissiyotga hissiyot bilan tang turilgandek aqlg'imi aql bilan tang turiladi. İnsaniyat tarixi Buddizm nirvanachilarining takduniyachilikdan tortib, Yunan ravaqchilarining cheksiz erkinchiligiga qadar bu xil oyga chiqmas tushkunliklardan bizni xabardor qilgan. Mana bularning hammasi vahiy nuri bilan tug'ma tabiiy xarakter nurining beygida chang chepayotgan ikki chavandoz kabi bo'lishi kerakligini dalillab turibdi. Chunki bu tug'ma tabiiy xarakter qonunini yaratuvchi samoviy shariatni yo'l qo'yuvchi zotning irodasidir. Yetakchilik va islohot. Doktor Tarazning fikriy faoliyatining hammasi asosan degidek islohotchilik ro'yidagi o'tkir tanqidni o'ziga amro qilgan. Uning islohotchiligi midimlik Qur'on tadqiqoti angavlangan. Bu joyda biz pokitlik qoldi shuni deyalamizki, Doktor Taraz Qur'on Karimning axloqi haqidagi ilm bilan Qur'on Karimning asl manbasi haqidagi ilmdan iborat ikki ilmga asoslangan va birinchisi to'g'risida Qur'ondagi axloq dasturi, Dasturul Axloq fil Qur'on nomli kitobni, ikkinchisi to'g'risida Büyük Bisharat, An-Nabul Azim, Qur'on Karim haqidagi dastlabki savat, Madhal ila Qur'on Karim degan ikki kitobni yozgan. U o'zining hech kim minib boqmagan yo'lda minayotganligini, mushu ikki ilmga asos solish majburiyatining borligini aniq bilgan. Shu tufayli uning bu jarayondagi xizmati haqiqatan qimmatli. Bu uning tirishchiligining faqat va uning kitoblarini o'qib boqqan va u kitoblarning teki puxtaliqni, cho'nqurlikni, ro'shanlikni o'zi bevosita his qilgan kishilar bilib yetarligan jafo mushaqqatga bardoshlik beradiganligining natijasi xolos. Doktor Muhammad Tarazning Qur'on ilmlarida yaratgan yangi uslublar qo'llangan metodini namoyon bo'lib turadi. Islom olimlari Qur'on Karimning uslubining mukammalligiga har doim tilshunoslik va bayon uslubi nuqtasidan pok ko'rsatishga odatlanib ketgan. Ammo Doktor Taraz bo'lsa Qur'on Karimni mantiqli qiyosida tarixiy nuqtadan chiqish qilib, turib tahliliy tadqiqot olib borgan. Bu a'lolashtirilgan metod burunqi an'anaviy metodga tubdan o'xshamaydi. Buning natijasida Qur'on Karim tipik arab madaniyatidan dunyoviy tuslik o'rniga qo'yilgan. Allah Taala Qur'on Karim faylasi Doktor Muhammad Abdullah Tarazga rahmat qilgay. Manba Doktor Muhammad Muxtar Shinqitining Xiratul Uqul As-Salima fil Qur'anil 20 nomli kitobsi. Tarjimada bilimlar. Ümmet sarxillari. Yaponiya Fatihi Ali Jarjavi. Hijriya 1380-yilgacha.
Bu usul orqali yaponlarga islomni tushuntirdik. Ular islom ko'rsatmalarini maqtashgan holda islomga to'p-to'p bo'lib kirishga boshladi. Biz ularga islomni tunishtirgan sari musulmon bo'luvchilarning soni oshib, jamiyatimizning ovozi shaharga ajoyib tez tarqaldi. İslam'a ergashganlardan islomga bo'lgan madhiyalarni anglaytdik. Chunki islom ularga haq ilohni ko'rsatgan hamda ularni jaholat zulmidan hidoyat nuriga chiqargan edi. Shayx Jarjavining Yaponiya safari nomli kitobidan. Misr sahroliqlari naqadar ulug' kishilar. Men Misr sahroliqlarining bir qism axloqsiz riyosatchilari tomonidan masxara obyekti qilinganligidan intayin hayron qoldim. Bo'libmi Arab axborot vositalarining Misr sahroliqlari to'g'risidagi bayonlaridan texim hayronlikka tushmatdim. Mening bu hayronliqim Misr sahrosidan kelib chiqqan shonliq tarixni o'qib chiqqandan keyin andi yo'qoldi. Ular haqiqatanmi odatdagi odamlar emas edi. Nurg'un musulmonlarga notanish bo'lgani shuki, Misr sahrosi islom uchun nurg'unlagan buyuk shaxslarni yetishtirib bergan. Men shuning shaksiz ishonamanki, tarix o'ydiruvchilari va ularning qo'lshimoqchilarini bu buyuk musulmonlarni masxar qilishga uringan. Misr sahroliqlarining Napoleonning Misrga qilgan ahli salib yurishiga mag'rurlarcha qarshi turishi dal sharaflik misrliklarga yurgizilgan pastkash axborot hujumlarining sababidir. Bu yerda hammamiz bilishga tegishli muhim bir qoida bor. U bo'lsa-mu, bu ummatning buyuk shaxslari dal yovuz axborot vositalarining asosiy nishon obyektidir. Siz bu ummatdan biror tarixiy shaxsni salbiylashtirish yoki muayyan bir guruhga qarata xunuklaştirishni ko'rsangiz, shuni bilib qolingki, bu ishda dal tarix bosqinchilarining mayni qo'li bor. 1906 İslam ümmetining ulug' shaxslarining tarix poyezi Misr sahrosidan o'tishni rasmiy qaror qildi. Büyükler tarix poyezining bu qatımqi vokzali Misr sahrosi Jarja noyisining Ummul Qur'on yezisi bo'ldi. Bu yezida Ali Jarjavi ismli bir azar shayxi bor edi. U gazetdan bir xabarni o'qib intayin hayajonlanib ketdi. Xabardan shayxga ma'lum bo'ldiki, o'z vaqtidagi Yaponiya bosh vaziri Katsura xalqaro davlatlarga har bir davlatning o'z davlatiga olim, faylasuf, qonun tuzuvchi va din ahllarining Tokio shahrida o'tkazilgan xalqaro cho'ng qurultayga avatishni talab qilib, rasmiy bayonot e'lon qilgan bo'lib, u bayonotda qurultayga qatnashgan har bir din ahlining o'z dini to'g'risida so'zlab, dinini tafsiliy tunishtirganligi, Yaponiya hukumatining bu dinlardan o'ziga mos keladigan bir dinni tanlab rasmiy davlat dini qilib istiqolligini o'ttirib qo'ygan. Oxirida yana bu qurultayni etishning sababini tushuntirib mundoq deyilgan. Yaponlar 1905-yili Tsushima urushida ruslar ustidan zo'r g'alabaga erishgandan keyin asli e'tiqodi bo'lgan Ko'ngzi ta'limotining yangi taraqqiyot davriga ular erishgan yuksak aql-farosat, moddiy yuksalish va ilg'or ma'naviy qimmat qarash qatorliqlariga uyg'un kelmaydiganligini his qilgan. Shuning bilan Yaponiya hukumati kundan kunga yuksalayotgan tarixidagi bu ulug' taraqqiyot davriga mos keladigan yangi bir din tanlamoqchi bo'lgan. Bu sahrolik qahramon xabarni o'qib bo'libla azar shayxlarning yana chapdi. Ularga Muhammad alayhissalomning dinini dunyoning eng chet joylarigacha yetkazish uchun bu oltin fursatdan yaxshi foydalanishni aytib, tizdan harakat qilishga safarbarlik qildi. Agar utuqliq bo'lib qolsa, butun koinotni o'zgartiradigan bu muhim vazifaga ko'ngil bo'lishni eslatdi. Biroq kim bilsin, Shayx Jarjavi Alloh xohlasa bo'lib qolar, Rabbimiz oson qilar degan so'zlardan boshqa anglamadi. Ali Jarjavi orqali o'zining yo'lboshchi nomli maxsus gazetida Azhar olim ulamolarini qurultayning vaqti o'tishidan ilgari harakatlanishga aldirtib umumiy chaqiriq e'lon qildi. Yana hech qanday sada yo'q. Ishongan tog'da ketmabdi degan so'zning haqiqati yana bir vaqtda isbotlandi. Sizningcha Shayx Ali shuningdan keyin ishini Allohga topshirib, "Ey Alloh, men yetkazganni yetkazdim" debla bo'ldi qilganmi yoki qilishim kerak bo'lganini qildim deb boshqalarning bo'shanligiga o'rtoqlashganmidi? Bu sahrolik polvon butun ummatning yukini zimmasiga qat'iy bel bog'ladi. U o'zining barliq mol-bisoti bo'lgan 5 faddan yerini setish uchun kichik yezisiga yurib ketdi. Bir faddan 4200 kvadrat metr, taxminan 613 ming. U yerlardan kelgan pulni Yaponiyaga qilgan o'sha tavakkulchilik safarida xarajat qilmoqchi edi. Safar boshlandi. Shayx paraxodga chiqib Iskandariyadan Italiyaga, Italiyadan Adanga, Adandan Hindistonning Bombayga, Bombaydan Silan, hozirgi ismi Sri Lanka yarimorolidagi Kolombo shahriga keldi. Shayx u yerdan Angliya transport shirkatining paraxodga o'tirib Singapurga bordi. U yerdan Shanganga keldi. Bu sahrolik qahramon bir talay jafo mushaqqatlari bilan oxiri Yaponiyaning Yokohama portiga yetib berib, xatarlik dengiz safarini oxirlashtirdi. Yaponiyada ajoyib ish yuz bergan edi. Islom ummatining ulug'ligiga qarang. Shayx ko'rdiki, bu qurultayga qatnashish uchun boshqa islom millatlardan nurg'un ulamolar kelgan edi. Shayx yetib kelganda Geligta shayxlardan biri Hindi shayx, Tunis va Fayravan shayxlardan biri Amazig'i shayx, Sharqiy Turkistondan bir Uyg'ur shayx va Rossiya ulamolaridan bir shayx qatorliq ulamolar Tokioga kelib bo'lgan edi.
Ularning hammasi o'xshashla o'zlarining xos nafaqalariga tayinib kelgan edi. Osmanlılarning batiri Xalifa Abdulhamid II Alloh uni yaxshilik bilan mukofotlasin, turk ulamolardan tashkillangan cho'ng bir ummat o'tgan bo'lib, bu da'vatchilarning hammasi to'planib har xil qit'alardan kelgan musulmonlardan tarkib topgan zo'r islom umkin shakllantirgan edi. Ularning hammasi Muhammad alayhissalomning da'vatini zimmasiga olib, shaxsan Yaponiya imperatoriga yetkazish uchun kelgan edi. Bu nima degan isl ummatda qurultay boshlandi. Har bir dinliklar o'z dini to'g'risida so'zlab, navbat islom ummiga keldi. İslam ümki Yaponiyaliklarga haq dinning ko'rsatmalarini tushuntirib, ular tushuna oladigan shaklda oddiy ixcham so'z qildi. Uningdan keyin Yaponiya imperatori har bir ummatga tashakkur etib, Yaponiyada har qaysi dinning diniy erkinligi kafolat qilinganligini, Yaponiyaliklardan kim qaysini aytishni xohlasa cheklanib uchirmaydiganligini bildirdi. Jarjavi rahimahulloh tarjimonini elib, ummat bilan birga Tokio ko'chalariga chiqib, da'vat elib berdi. Ularning tirishchiligi bilan Yaponiyaliklardan minglagan kishi ularning qo'lida musulmon bo'ldi. Jarjavi kitobida ular Yaponiyada ilib borgan ishlarni tasvirlab bundoq deydi. Agar musulmonlar bundan burun Yaponiyaga elchi etib, biz qo'llangan usullarga da'vat ilib borgan bo'lsa, shaksizki Yaponiyalik musulmonlarning soni necha mingga emas, necha millionga yetgan bo'ladi. Bizning qo'limizda musulmon bo'lganlarning soni taxminan 12 mingga yetgan edi. Jarjavi Yaponiya imperatori Makedonning musulmon bo'lmasligining sababini uning imperatorlik taxtiga bo'lgan rasmanligi, shunaqla xalq ustiga hukmronlikni yo'qotib qo'yishdan qo'rqib, ularning diniga qarshi chiqolmasligini deb ko'rsatgan. Jarjavi qurultay o'tgandan keyin Misrga qaytdi. U Misrga yetib kelgandan keyin bu ajoyib safarni tasvirlab 20-asrda yozilgan safar xotiralari ichidagi eng go'zal kitoblardan biri bo'lgan Yaponiya safari nomli kitobni yozib chiqdi. Jarjavi bu kitobida Yaponiya da'vat safar jarayonida uchragan ajoyib voqealiklar va qiziqarli hikoyalarni bayon qilgan edi. Mana siz Misr sahrosidan chiqqan bir ummat qahramonining tarixini o'qib chiqdingiz. Bundan keyin yaningizga biror aqlsiz kelib, Misr sahroliqlarini masxir qilgan yumorlarni so'zlab bersa, yana qaqoqlab kulamsiz yoki dadillik bilan og'zingni yum. Ular bo'lsa haqiqiy islom o'g'lonlari demsiz. Manba Jihad Turbanining Mi'atun min uzma va ummatil islam G'ayru Majrid Tarix nomli kitobi. Tarjimada Javlon. Ummat sarxillari. Mag'rib qahramoni Amir Muhammad ibn Abdulkarim Xattabi. Hijriya 1300-yildan 1382-yilgacha. Ey Amir, men Qoiraga maxsus sendin ta'lim olish uchun keldim. Sotsializm inqilobchisi Che Guevara 1960-yili. Bu kishi o'z nomi bilan Osiyo, Afrika va Hindiston xalqlariga chaqiriq qilib, ularning maqsadiga erishmoqchi. Bu kishi islom nomi bilan urush qilib, islom xalifaligi va musulmonlarning hukmronligini qayta asliga keltirmoqchi. U inqilob Yevropa davlatlariga nisbatan zo'r xatardir. Angliya Avom palata a'zosi Sarkozy 1921-yili. Oldimdagi bir okopda turgan Abdulkarimning qishiga kirdim. Vaholanki Ispaniya va Fransiya aeroplanlari shu rayonni keng ko'lamlik bombardimon qilyotdi. Men uning maqrurani tabassum qilgan holda dushman aeroplanlariga top o'qlari bilan zarb berayotganligini ko'rib, bu yagona insoniy ko'rinishdan hayron qoldim. Amerika muxbiri Fansin Shon 1926-yil. Arab Elleri İttifaqının tunji baş katibi Abdurrahman Azzam Paşa 1947-yili Yemenlik, Palestinlik, Iroqlik va Yemenlik bir büyük mujahidlardan kelgan bir maxfiy telegramni o'qib, ko'zlariga ishonmay qoldi. Intayin maxfiy jiddiy telegramma. Bugun zanjir kishilik bir bo'yi asrni to'shigan bir paraxod Adnan portida to'xtadi. Qarmoqqa u yashangan kishi 20 yillardan beri izdirki bo'lmay kelgan aloqa qahramon Islom Bahadiriga o'xshaydi ekan. Paraxod hozir Fransiya taraf qarab yo'l oldi. Ata Misr Borsaid portida o'tdi. Shunga ogoh bo'lgaysizlar. Abdurrahman Azzam Pasha bu telegramni o'qib bo'libla darhol o'ziga yetib kelgan bu jiddiy telegramma to'g'risida maslahatlashish uchun Podshoh Faruq bilan jiddiy uchrashishni talab qildi. Abdurrahman Azzam Pasha bilan Podshoh Faruq Shoh saroyida o'zaro kengash olib berishdi. Ozg'in vaqt o'tmayla Podshoh Suez kanalidagi Misr soqchilariga aşı paraxodning yo'lini to'sishni va u kishining salohiyatini aniqlab ko'rish uchun Shoh saroyiga olib kelish to'g'risida qaror yo'lladi. Shundan keyin 24 soat ketmagan vaqt ichida Misr soqchilari Podshoh huzuriga soqollari oq oqargan bir mo'ysifat kishini olib kelishdi. Bu mo'ysifat kishi asti bo'lsa-mu sabit qadamlar bilan meng'otdi. Uning o'ltirishib ketgan yuzlari orasidan
Hech kishiga pinhon bo'lmagan ulug'liq va buyuklikning simoli ko'rinib turardi. Mo'ysib kishi oddiygina oq kiyim kiyib olgan edi. Uning yodong'urab ketgan qo'lputlaridan ko'zgushlarning iznalari xuddi terilarga o'rnab qo'yilib ketgandek namoyon bo'lib turardi. Mo'ysib kishi Podsho Faruqning huzuriga keltirilgan chog'da podsho uning salohiyatini so'radi. U beshini ko'tarib podshohga xuddi yaralangan va o burkutlaridek o'tkir ko'zlar bilan qaradi-da, andin to'liq ishonch va mag'rurona qiyofatda "Men Amir Muhammad ibn Abdulkarim Xattabiy bo'laman" dedi. Biz endi bir oz ilgirki tarixga qaytib, Qohiraning g'arbiga konkretroq qilib aytganimizda, Hijriya 1301-yili, milodiya 1883-yildagi Mag'rib yezi qishloqlaridan Ag'odir yezisiga o'tkazib boqayli. Shu yerdagi Amazon Berber qabilalaridan bo'lgan bir qabilaning oqsoqoli Sheyx Abdulkarim Xattabiy Allohning iltifoti bilan bir farzand ko'rish sharafiga nail bo'lib, Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning nom sharifini sig'inish va suyunch yuzidan farzandining ismini Muhammad qo'ydi va farzandini go'dak chog'laridan tortib yaxshi tarbiyalashni ko'zlab, kichkidilla arab tili o'rgatish, Qur'on yodga oldirish qatorliq bir qator dastlabki ta'lim tarbiyalarini olib bordi. Hadis va fiqh ilmlarini o'rgatish uchun Fos shahridagi Qaravayn universitetiga o'tdi. Ozg'in yillar o'ta-o'tmayla Muhammad Mag'ribning Malilla shahrining bosh qosi bo'lib qoldi. Shu kunlarda Mag'rib islom mamlakatining ahvoli odam xayoliga keltirish qiyin bo'lgan bir vaziyatga tushib qolgan edi. Mustamlikchi davlatlar Mag'rib islom yurtlarining tarix bo'yi qahramonlarini ishlab chiqarish zavodi deb qaralganligini, Andalusni fath qilgan Murabitullar davlati mujohidlarining mushirlardan chiqqanligini, muvahhidunlar davlat kuchlarining Yevropaga musulmonlarni ishgallab kirganligini, islom tarixidagi mashhur qo'mondan Tariq ibn Ziyodning mushir diyordan chiqqanligini obdan biladi. Shuningdek, ular izchil davomlashib kelayotgan bu xatarga xotim berish zarur deb qarab, 1906-yili Amerikani o'z ichiga olgan 12 davlat Yeshil Orol yig'inini uyushtirdi. Bu davlatlarning hammasi ko'z oldidagi bu qaror tushgan mangulik xotim berish uchun to'plandi. Bu qatimqi yig'inning oxirgi qarori Mag'rib islom yurtlarini parchalab tashlash bo'lgan edi. Bu davlatlar Mag'rib islom mamlakatini mundaqlab parchalab qolmasdan, balki jahon ahli ilgari ko'rib boqmagan hayron qolarlik razil usullar bilan butunlay parchalab tashladi. Fransiya Mag'rib islom mamlakatidan Mauretaniyani, Ispaniya shimoldan g'arbiy cho'llik atrofidagi joylarni oldi. Fransiya yana bir qatim cho'llikning shimolki hozirgi Mag'ribning markaziy rayonlarini, andin yana Ispaniya shimoliy sohil tarafidagi Mag'rib yez qishloqlarini, Angliya bilan Germaniya bo'lsa, shu joylar orasidagi bir qism shaharlarni besilishdi. Ular mushu mustamliklari orqali Mag'rib diyorlaridagi islomning mavjudligini manguga yo'qotib tashladik deb o'ylagan edi. Lekin Sheyx Abdulkarim Xattabiy va uning o'g'li Muhammad Alloh ularni ko'p yaxshilik bilan mukofotlagan. Uning boshqacha o'yi bor edi. Shuning bilan ota-bola ikkisi qumdek chechilib ketgan qabilalarni bir islom bayrog'i ostiga jo'llash hamda xilofat poytaxtidagi Osmoniylar xalifasi bilan o'zaro aloqa o'rnatish harakatini olib bordi. Shu paytda ispanlar Sheyx Mujohid Abdulkarimni o'ldirib etdi va o'g'li Sheyx Muhammadni qo'lga olib Mag'rib tog'laridagi bir tog' cho'qqisiga joylashgan turmaga qamashdi. Bahodir o'g'li bo'lmish bu Bahodir turma to'nligi orqali qutulib chiqish uchun sifatlash til ojizlik qilib usullar orqali yotgan ko'rpalarning paxtalaridan bir arqamcha yasadi. Lekin afsus arqamcha tog' cho'qqisidan tushishga yetmaydi. Shu paytda uning oldidagi faqat ikki xil tanlash bor edi: yo turma qaytish, yo igil cho'qidan qo'ram tashlari ustiga sakrab tushish. Sheyx Muhammad turma doiralari o'zini bayqab qilib turmaga qaytib qamashdan ilgari qo'ram tashlar ustidan sakrashni tanladi. Natijada uning putlari sunib tashlarga qattiq so'qolganlikdan as-hushini yo'qotgan edi. Shunday qilib Amir Muhammad ibn Abdulkarim Xattabiy bir mezgillik askarlikning boshini o'tkazib qutulgandan keyin Mag'rib yez qishloqlaridagi qabilalardan 3000 kishilik bir qo'shin tashkilladi. Ondan yangi bir jang san'atini ijod qildi. Yangi zamon tarixida u xil jang san'atini Amir Xattabiy Partizanlar urushi nomida qo'llangan tunji kishi hisoblandi. Kuchtumtut hujum qilib, chekinib turib qaytirib hujumga o'tish taktikasini asos qilgan bu jang san'atini keyincha dunyo inqilobchilari qo'llandi. Natijada bu jang san'ati dunyo jang nizomnomasiga o'rin olishi bilan birga Xattabiy ham islom ummatining nishoni bilan tunilib kelmoqda. Shundan keyin Amir Xattabiy qarshilik ko'rsatish ramkasida yana bir jang san'atini ijod qildi. Mazkur jang san'atini shundan necha yillar keyin Vyetnam daisi Wu Shaymin Amerikaga qarshi Vyetnam urushida Sheyx Xattabiyni o'rganib qolganligini e'tirof qilgan. Bu jang san'ati yer ostidan dushman turalarigacha so'zilgan akuf qo'llash edi. Islom qahramoni Sheyx Xattabiy ushbu jang san'ati orqali urush taktikalari jihatdan Ispan armiyasiga dars berib qo'ygandi. Ispanlarning musulmon yez qishloqlarida tortgan talofatlari uzluksiz eshib borgandan keyin
İspan padişahı Alfonso 10-chi do'sti general Silvestrning qo'mondonligida Madriddan zo'r qo'shin avatdi va ikki qo'shin unutilmas Anval urushida uchrashdi. İptidai miltiqlardan boshqa hech narsa bo'lmagan 3000 musulmon mujohidning qarshisida jang aeroplanlari va tanklari bilan qurollangan 60 ming kishilik Ispaniya armiyasi turibdi. Lekin ikki qo'shinning biri Allohning yo'lida, yana biri botil kiristlar yo'lida urush qiladi. Allohning mo'minlarga qilgan va'dasi haqiqatdirdiki, Bahadır qo'mondan Muhammad Xattabining rahbarligidagi 3000 mujohid 60 ming kishilik zo'r xristian qo'shini ustidan g'alaba qildi. Musulmonlar bu urushda 18 ming tajovuz ispanni o'ldirib, yana necha 10 mingni asir oldi. Bu qadimki halokat va asirlikdan faqat 600 ispan askari qutulib qolgan bo'lib, ular Ispaniyaga go'yo qo'rqinchoq ishlarda qochib ketishgan va mag'rib qishloqlarida ko'rgan mayimlarni og'iz-og'izga tegmay so'zlashgan edi. Ushbu urushni ispanlar ta bugungacha Anval fojiasi deb atashadi. Shuningdek keyin Amir Muhammad Xattabiy ishg'oliyatdan keyingi tunji islom mamlakatini Mag'ribning shimolida qurib chiqdi va 5 yil jarayonida xurofotliklardan xoli bo'lgan to'g'ri islom ta'lim tarbiyasi olib bordi. Hamda dunyodagi har qaysi davlatlarga ta'lim tarbiya o'rmakligini avatish va chechilib ketgan qabila sablarini Muhammad alayhissalom bayrog'i ostida birlashtirish qatorliq bir qator faoliyatlarni qildi. Har qanday bir islom uyg'onish harakatidan keyin yuz berganiga o'xshash Hristiyan devletleri yanılı barlıq kelgan İslam devlet mevcut bolsa, tarix sahifəsinin özgərib keçişindən ibarət xətərini his qılıb etgandan keyin yana bir qatim yig'ilishdi va ozg'in 20 ming kishilik islom qo'shiniga qarshi urush qilish uchun aeroplan, tanka va harbiy paraxotlar bilan qurollangan 1,5 million Yevropa ittifoqdosh armiyasini tashkilladi. Amir Muhammad ibn Abdulkarim Xattabiy dushman qo'shinining ko'pligi va qurollarining sarxilligiga qarab taslim bo'lganmidi? Aniqki Muhammad Xattabiy kichkida Qur'onda yozilgan Allohning bu so'zi bilan ishonch tepish cho'qim edi. Ey mo'minlar, sizlar Allohga, ya'ni Allohning diniga yordam bersanglar, Alloh sizlarga dushmanlarga qarshi yordam beradi. Qadamlarni urush maydonida barqaror qiladi. Shuning uchun Bahodir islom qo'mondonining jihatda 1,5 million xristianlar qo'shini oldida jinnat tikdi. Natijada urush vaziyati zo'r ushtum tutuq o'z berib, Mag'rib musulmonlar qo'shini bu qatimgi janglarda to'liq qalbiga erishdi va dushmanni orqa-marqa mag'lubiyatga duchor qildi. Yevropa ittifoqdosh qo'shini bu islom qahramonlarimizni asla bo'ysunib bo'lolmaydiganligini tanib bergandan keyin bir qism bid'atchi mutaassib so'pilarni setilishdi. Bu bid'atchi so'pilar o'zlarining sakrab usul o'ynash, darvishlik va mavlud o'tkazish qatorliq Alloh hech bir dalil pok tushirmagan har xil so'pizm bid'atlarga qarshi turadigan Amir Xattabiy xiyonat qilishdi va Xattabiy bilan bir safda turib urush qilishning haromliq to'g'risida fatvo berishdi. Shundan keyin Fransiya İspaniya aeroplanlari shaharlarga ximiyalik bombalarni tashlashdi va zaharli gaz qo'yib berishdi. Dal shu paytda ingliz dengiz armiyasi Mag'rib dengiz sahilini muasirga olgan edi. Shundaqdimi Xattabiy xristian va xoinlardan iborat bu jam millatlarga qarshi urush qilyotdi. Amir Mujohid Xattabiyning qo'mondonligidagi mujohidlardan faqat shahid bo'lishga Alloh ahd paymon qilgan 200 jangchidan boshqa hech kim tirik qolmadi. Bu azgın islom qo'shini taki xristianlar o'zlarining mag'lubiyati sababli umidlarini uzishganga qadar taslim bo'lmadi. Xristianlar bu qatim yana o'zlarining ko'ni bir usulni qo'llanib, Amir Muhammad Xattabiy bilan ittifoq kelishim tuzishni talab qildi va hamma musulmonlarga tinchlik kafolati berdiganligi va to'liq mustaqil yashash muhiti hozirlab berdigan bo'lishdi. O'zlarining ko'ni odatlaridek bu qatimgi kelishimni buzishdi va Bahodir qahramon Muhammad Xattabiyni tutqun qilishib, endi o'kandagi ma'lum bir orolga 1-2 yil palash uyaqtirsin, balki 20 yillik palashdi. Bu qahramon shuncha uzoq yillarning kishilik haq huquqni jarsilashda va barcha olamga Fransiya inqilobining erkinlik va barobarlik va do'stlik asosiga inqilob ekanligini shiorni ko'tarib chiqishga shu kishilarning zulmida askarlikda o'tkazdi. Hayhat, ay zalim musibatlar, yashinib qolgan ojiz bir kishini 20 yil qamab qo'yib, sizlar da'vo qilayotgan qaysi erkinlik u? Ayollar va kichik bolalarni zaharli gazlardan zaharlab o'ldirib, sizlar deb jar solayotgan qaysi barobarlik u? Ojizlarning qinini to'kish badaliga barpo bo'lgan madaniyatinglar orqali ba'zi nodonlarni o'zinglarga chaqar qilayotgan qaysi qarindoshlik u? Agarda ojiz insonlarni o'ldirish madaniyat bo'lgan bo'lsa, undaqda sizlar va sizlarning shu razil madaniyatinglar qurib tukka ilohim. Shunday qilib, Alloh u musibatlarni Amir Muhammaddan amin topqizmadi. Agar Amir Muhammad o'lib ketib qolsa, hech kim bilmaydigan shu noma'lum oroldan olamlarning Parvardigor Alloh o'zining qo'lidan kelgan hayron qolarlik tadbirlari bilan 20 yildan keyin uning ozodlikka chiqish sababini oson qilib berdi. 1947-yili Mag'rib podshohi Muhammad
5-ci mustaqillik e'lon qildi. Shuning bilan Fransiya podshohi Charles de Gaulle Muhammad 5-ga Xattobiyning o'z vaqtidagi fransuzlar bilan tuzgan tinchlik betnomasi bilan besim ishlatish qaroriga kelib, Fransiya podshohi Amir Xattobiyni Parisga olib kelish buyruq tushirdi. Fransuzlar hiyla-mekr qilishmoqchi bo'ldi-yu, tadbir ko'rguvchilarning eng yaxshisi bo'lgan Alloh ularning yo'llarini bitish qilgan edi. Fransiya poytaxti Suez kanalida misrliklarning Amir Xattobiyni qutqizib qo'yishidan ehtiyot qilib, shahar chiqarmay o'tib ketmoqchi bo'lishgandi. Lekin ulug' Alloh o'zining ilkidinla keladigan sirliq tadbirlar bilan u zolim mustabidlarga Amir Muhammadning ishida xursandchilik bermadi. Paraxod Suez kanaliga kelgandan keyin Amir Muhammad musulmon qarindoshlar tomonidan fransuz blanchilarining qo'lidan qutqizildi. Mana bu islom bayrog'ini ustun qo'yish uchun o'zining yoshlik bag'rini qurbonlik qilgan bir buyuk islom qo'mondonining zo'r islomiy kurashlaridan qisman ko'rinishlardir. Odamning ko'ngli parishon, yurkini g'ash qilgan yeri shuki, bizning ko'pincha yoshlarimiz dunyo manfaatlari va kommunizm prinsiplari uchunla urush qilgan atalmish qahramonlarning tarixiga oshiq beqaror bo'lsa-mu, bu islom qo'mondonlarimizning nom sharafini anglabmi boqqani yo'q. Agar yoshlarimiz kommunizm inqilobchisi Che Guevaraning rasmlarini esib olgan kishilardan uning islom qahramoni Muhammad Xattobiydan ta'lim olish uchun Qoiraga kelganligini bilib yetsaydi, yoshlarimizning unutib qolgan yoki boshqalarga unutildirilgan o'z tarixiga bo'lgan qarashlari o'zgarib qolar edi. Manba Jihad Turbanining Mi'atun min uzama ummatil Islam g'ayru majrid tarix nomli kitobi. Tarjimada Aqyo'l. Ummat sarxillari. Malcolm X. Hijriya 1343-yildan 1384-yilgacha. Suyimlikim Bati. Balkim siz mening bu xatni siz yozganlarimga ishonmasligingiz mumkin. Men hozir Makkada, oq tillik bir kishining yonida, qora tillik bir kishining keyinida namoz o'qiyapman. Ko'k ko'zlik odam tomoq yegan qachida tomoq yeyapman. Suzuk terilik arab shayxlari suv ichgan istikanda suv ichyapman. Men hozir bu muqaddas shaharning tuproqlarida turib shuni his qildim. Amerikaning butun irqchilik masalalarini buyuk islom ta'limotlari orqali hal qilg'ili bo'ladi ekan. Haji Malcolm X. Bizden qanchilgan kishi musulmon qarindoshimiz Malcolm X'ning tarixini biladi. Balki qanchilgan kishi uning asl ismini anglab baqqan. Palani sanatchining ayolining ajrashganligi, palani mahirning palani klubga o'tkazganligi va palani naqshining nima uchun o'ldirilganligi degandek taniyo xabarni izlash uchun vaqtlarimizni seriq gezish jurnallarni o'qish bilan o'tkazishimiz nima degan ayb-a? O'zining butun hayotini Muhammad alayhissalomning dini uchun qurban qilgan qarindoshlarimiz to'g'riliq azroq bir narsa o'qishga 5 minut vaqt chiqara olmaymiz. Yoshlarimiz zerikishdan va o'zlarini nobud qilayotgan bekor vaqtlardan shikoyat qiladi-yu, o'z ummatining buyuklarining tarixini o'qish u yoqda tursin, hatto Allohning kitobidan va payg'ambarimizning sahih hadislaridan biror narsani yodlaganligini ko'ra olmaymiz. Malcolm X amerikalik qora tillik bo'lib, u ma'lum bir chirkovda yo'q, pop bo'lib ishlaydigan dadasining tarbiyasida o'sib yetilgan. U kichik vaqtida bir voqea yuz bergan bo'lib, dadasi e'tiqod qiladigan dinga e'tiqod qiladigan oq tilliklar tarafidan uning dadasi qasdga uchragan edi. Ular uni o'ltirib bo'lib qilmasdan chachrab chiqayotgan qonlarning ko'rinishini tomosha qilish uchun dadasining beshini tez suratli poyezd chaqir ostida yonib o'tgan edi. Shuning bilan bu yigit o'xshash bir dinda bo'lsa-mu, o'zining irqdoshlariga qarata qabilalari o'chmanlik bilan to'lib ketgan ashu irqiy ayrimchilardan hayron qolgan edi. Malcolm X yaxshi odam bo'lish uchun maktabga kirganida maktabda razil irqiy ayrimchilikni bayqadi. Qora tilliklar oq tilliklarning ot eshigimi barobar bo'la olmaydi. Shundan keyin Malcolm X oq tillik bolalarga o'zining hech narsada ulardan to'g'ri emasligini isbotlash uchun tirishib o'qidi. Natijada u maktabdagi eng a'lochi o'quvchiga aylandi. Maktabi uni o'qishdan haydash bilan mukofotladi. Shundan keyin u Nyu-York ko'chalarida sargardon bo'ldi va qora tilliklarga yarasha oshxona kutuvchisi, poyezd xizmatchilikdan diskoxonalarda oyoq surtkichilikgacha har xil jafoli xizmatlarni qilib yurdi. Oxirida u barmoq bilan sanalg'udek darajada dangliq usulchiga aylandi. Shu chog'da kayf safa va nobudlik hayot uni o'ziga jalb qilib oldi. Shuning bilan u aroq ichishga, tomoq chekishga boshladi. Qimor o'ynashni o'zining asosiy fikr manbasi qildi. Hatto u zaharlik chekimlik chekish, balki uni setishga yetib berib, natijada u va uning hamrohlari soqchining qo'liga tushdi. Shuning bilan ular uning oq tillik sheriklarini 5 yillik, uni bo'lsa oshirib 10 yillik kesdi. Lekin Alloh taolo uning yaxshilikni iroda qildi. Natijada u turmada musulmon bo'ldi va Nyu-York turmusida bir da'vatchiga aylandi. Uning qo'lida yuzlarcha qora tillik mahbus musulmon bo'lib, hukumat sarosiga tushgandan keyin uni qo'yib berdi. U turmadan chiqqandan keyin ismini Malcolm Little'dan Malcolm X'ga o'zgartdi.
X arab tilida singa barobar. Matematikada bo'lsa noma'lum bir sondir. Chunki u oilasining haqiqiy ismining Little emasligini, balki usulning afrikalik ota-bobolarining xizmatiga silib qul qilgan aqtalli xo'jayinning ismi ekanligini bilardi. Har bir aqtalli xo'jayin o'zining qo'lida ishlaydigan minglarcha qora tanli qullarni xuddi ular o'zining ilkidagi hayvonlardek o'zining ismi bilan ataydi. Shuningdek, Malcolm X oq irqchilikka qora irqchilik bilan qarashtiradigan islom ummati tashkilotining rasmiy bayonotchisi bo'ldi. Lekin Malcolm X'ning insoniyatga bo'lgan tushunchasi hajga borgan chog'da o'zgardi. Saudiya ulamolari ularni Alloh barcha yaxshilik bilan mukofotlasin. Uningga haqiqiy islomni o'rgatdi. U Amerikaga qaytgandan keyin oq-qora butun amerikaliklar uchun birdan-bir chorning islom ta'limotlariga ching aslashga yo'rishganligini jakarladi. Ushbu islom palvonining bu jakarnamasiga bir necha kun o'tmaylar bu kunimizgacha sir petib qolgan holda bolalarining ko'z oldida qasd tushirdi. Manba Jihad Turbaniyning Mi'atun min uzma ummatil islam g'ayru majrid tarix nomli kitobi. Tarjimada Islom o'g'li. Ummat sarxillari. Shehid, adib va mutafakkur Sayyid Qutb. Hijriya 1324-yildan 1386-yilgacha. Tug'ilishi va o'sib yetilishi. Qur'on soyasida nomli kitobning sohibi Sayyid Qutb Ibrohim Hijriya 1324-yili, milodiya 1906-yili 10-oyning 9-kuni ustunki Misrning Asyut o'lkasiga tava Mushad yezida tug'ilgan. 1912-yili Yezidagi boshlang'ich maktabga o'qishga kirib, 1918-yili maktabni bitirgan. Ondan 1919-yildagi qo'zg'olon sababidan 2 yil o'qishdan to'xtab qolgan. 1920-yili o'qish uchun Qohiraga berib qolib, 1922-yili boshlang'ich pedagogik maktabiga o'qishga kirgan. Ondan 1925-yili Darul Ulum tayyorlik maktabida o'qigan. Shundan keyin 1929-yili Qohira universitetining Darul Ulum fakultetiga qabul qilinib, 1933-yili maktabni bitirgan va adabiyotda bakalavrilik diplomiga erishgan. Maktab bitirgandan keyin Ma'arif ministrlik tarafidan Davudiya maktabiga o'qituvchilikka tayinlangan. Keyin 1935-yili Dimyat maktabiga, ondan 1936-yili Alvonga o'tkazgan. 1940-yili Ma'arif institutiga o'tkazib, boshlang'ich ma'arifining mufattishlik xizmatini qilgan. 1945-yili ministrlikka tava madaniyat bosh idorasiga o'tkazgan. Shu yili u tunji islomchi kitobi bo'lgan Qur'ondagi san'atlik tasvirni yozib chiqqan va aqqad adabiyot yo'nalishidan yiroqlashgan. Hijriya 1368-yili, milodiya 1948-yili Ma'arif ministrligi tarafidan Amerikaning o'qitish programmalari va tuzumlarini egallab kelish uchun Amerikaga avatilgan. U yerda 2 yil turib, 1950-yili 8-oyning 20-kuni Hijriya 1370-yili Misrga qaytib kelgan. Ondan u toki 1952-yili 10-oyning 18-kuni xizmatidan istifa berguncha Ma'arif ministrligi ishxonasida ilm-fan tadqiqot ishlari muavin naziri bo'lib ishlagan. Uning islohotga chaqirishi. Sayyid Qutb yoshlik chog'laridan tortibla jurnalistchilikda xizmat qilgan bo'lib, bu jarayonda Misrning Ahrom, Risola, Madaniyat qatorliq gazet jurnallarida necha yuzlagan maqolalarni nashr qilgan va arab dunyosi yangicha ideya qatorliq 2 jurnal chiqargan. Ondan keyin Hijriya 1373-yili, milodiya 1953-yili Musulmon qarindoshlar haftalik gazetining raisligini qilgan. Shu yili u Musulmon qarindoshlar safiga rasmiy qatilgan bo'lib, undan burun ular bilan yaqin hamkorlashish bo'lgan edi. U maqolalarda Misrning ijtimoiy, siyosiy va iqtisodiy hayotidagi chiriklashish va qaymoqqush hodisalarga qarshi turib, bu chiriklashishning javobgarlarini qayta ayblagan va bu islom asosida islohotga chaqirgan. U mushu va uningdan boshqa ishlar bilan Misrning madaniy, ijtimoiy, siyosiy va islohot hayotidagi doimlik jamoat arbobiga aylangan edi. Sayyid Qutb inglizlarni hamda davlat raislari, almashtirayotgan hukumatlar, har qaysi partiya rahbarlari va cho'ng savdogarlardan iborat ingliz qolchilarini Misrning qaloq qilishidagi asosiy omil deb qaraydi. Sayyid Qutb adabiyot va obzorchilikda yuqori cho'qqiga yetgan bo'lib, adabiy obzorchilikda yangicha obzor tarbiyasiga da'vat qilgan edi. Uningga u surat va ko'langi nazariyasi deb at qo'ygan edi. Shundaqla yana san'at uslubi, tarix uslubi, til uslubi va psixik uslubi qatorliqlarni birlashtirish orqali adabiy obzorchilikdagi mukammal metodga chaqiriq qilgan edi.
Hijriye 1367 yili, miladiye 1947 yili Sayyid Qutb İslam'a tuluk yüzlenip, İslam islahatçı boldu. İslami islahatçı boldu. Andın hazırkı zaman İslam ideologiyasının en köz görüngen namayellerinden biri aylandı. O İslam tirilişige ve hayatlıkını İslam asası qaytını başlıq çağırattı. Muşunun üçün o Kur'an-ı Kerimni özünün Kur'an sayesinde namlıq kitabı arqılıq yeniçe şekilde tefsirledi. O bu arqılıq tefsir sayesinde yeniçe yöneliş aslı qılğan idi. O yöneliş bolsumu hareket ve terbiyeye ait fikir mənələr qoşulğan hareketlik tefsir yönelişidir. Sayyid Qutb kişilerge şer'i hüküm çıqaran emas. Kişilerini kafirə çıxırış doğrusunda birer nəs degan emas. Şu vəcini onun bu tarafını bunu söz bilen təkliyəlikini görürüz. Bizning vazifamiz insonlarga hukm chiqarish emas, balki vazifamiz ularga la ilaha illallahning haqqini tonishtirishdir. Chunki kishilar uning haqiqiy taqozosini bilmaydi. Uning taqozosi bo'lsa, Allohning shariatini hukm qilishdir. Sayyid Qutbning aqidasi salaf solihlarning aqidasidir. Uning ideyasi bulg'animlardan xoli salaflarcha ideya bo'lib, sap tavhid temisini cho'rdigan hamda la ilaha illallahning haqiqiy ma'nosini bayon qilish, Qur'on va sunnatda tikalgan imonning haqiqiy o'lchamini ochiqlashtirishga markazlashgan. Shundoq yana yozmalarda hokimiyat va sevgining yolg'iz Allohga xos bo'lish to'g'risida ko'p to'xtalgan. Sayyid Qutb yozgan kitoblarda hozirgi zamon jahiliyatiga qarshi turgan va uning mohiyatini ichib tashlab, uning yakka holatda emasligini, balki jamiyatlashgan bir holat ekanligini o'tirib qo'ygan. Shundoqla yer jahonni fitna fasod qoplab ketmaslik uchun musulmon jamiyatining bu jahiliyatga qarshi turishni talab qilgan. Sayyid Qutb jahiliyat jamiyatiga mundaq bir ta'rif bergan. Qulchilikni yolg'iz Allohga xos qilmaydigan har qanday jamiyat jahiliyat jamiyatidir. Bu qulchilik e'tiqod engida, diniy faoliyatlarda va qonuniy belgilamallarda gavdalanadi. Shehid Sayyid Qutb nurg'ulg'an asarlarni yozgan bo'lib, asarlarga uning ilmiy hayotining dastlabki obzorchilari, adabiyot, she'r va qissalardan iborat adabiy yo'nalish g'olib kelgan. Shuningdan keyin u butunlay islom ideologiyasiga oid nasihga yo'tkalgan. Bu o'zgarish uning izchil hayoti va muborak ish izlarida zo'r burilish hosil qilgan. U Sham diyarida o'tkazilgan Quddus islom qurultayga kelganda o'zining islomcha leksiyalari bilan ko'pchilik ommaning, bo'libmi universitet yoshlarining ko'ngillarida nihoyat cho'ng ta'sirlarni qoldirgan edi. Ular ushbu cho'ng adabiyotshunosiga bu islomiy yo'nalishga olqish yo'natgan edi. Ustoz Ahmad Hasan Sayyid Qutbning Da'vat fiqhi nomli kitobiga yozgan muqaddimasida mundoq deydi. Tarix sahifasiga shunday xotirlandiki, Sayyid Qutb da'vat tuproqini o'z qoni bilan sug'urib, o'z fikri bilan oziqlantirdi. Uningga vaqti, nervlari va rohatini sarf qildi. Sayyid Qutb o'ldi, lekin uning asarlari o'lmadi. U o'zining keyin tarix bo'yi o'chmay saqlangan kitob asarlarini qoldirdi. Chunki u ushbu kitoblarni 2 qatim yozib chiqdi. Bir qatim dunyoning siyosati bilan, yana bir qatim shiitligini bilan. U mush kitoblar orqali kishilarni Qur'onni tunch tushgan yep-yangi yumron holatda tatiya oladigan darajada quyuq Qur'on muhitiga qaytadan o'tkazishni ko'zlagan edi. U o'zining abjil usuli va so'z zarflarining orasidagi javlarni qizishchanligi orqali kishilarga echilmagan sir ma'nolarni ichib berdi hamda musulmonlarni Qur'onning xo'shidini purab canları rahat alalaydigan 20. asrdagi Qur'onning soyasida yashay oladigan holatga qaynoq Qur'oni kayfiyatga boshladi. U insonlarning uchragan hozirgi mushkulotlari va jiddiy masalalar to'g'risida to'xtaldi ham to'g'ri deb qaragan choralarni o'tirib qo'yadi. Kommunizm va kapitalizmning zararlariga qarshi turish uchun islomdagi ijtimoiy adolat, dunyo tinchligi va islom va kapitalizm urushi qatorliq kitoblarni madaniyat qaymoqishlari va xatoliklarga qarshi turish uchun İslam medeniyet müşkilatlari nomli kitobini ozg'in aqida tasavvur yo'llariga qarshi turish uchun islom tasavvurining alayliklari va qurilmalari bu din kelajak mansub qatorliq kitoblarni harakat nuqtasi va qadam bosqichlari haqida yo'l bu yerda nomli kitobini yozgan edi. Ummat sarxillari Odil podsho Nuriddin Zangi